Yaxşılar bahsi 436 bət 145 bab kesel üçün oquladigan dualar to'g'risida. 901 hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadi ki, biror kishi Rasulullohga o'zining kasal bo'lib qolganligini yoki jarohatlanganligini shikoyat qilib kelsa, Rasululloh mundaq deydi. deb rivoyat qiluvchi Sufyan ibn Uyayna Rasulullohning qanday qilganligini ko'rsatish uchun ko'rsatkich barmoqini yerga tekkizib, andin ko'tarib mundaq dedi. Alloh taolaning nomi bilan boshlaymanki, ziminimizning tuproqi ba'zimizning suf qilishi orqali Parvardigorimizning izni bilan kesilimizni shifo topadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Payg'ambar alayhissalom kasallarning shifo topishini umid qilatdi. Ularni suflab va pokil to'p orqali davolab, Alloh taolaning izni bilan saqaytatdi. Bu Payg'ambar alayhissalomga xos mo'jizalar hisoblanadi. İkinci, şifalık fakat Allah Teala tarafından buludu. Diyen etkat bilen her xil sebep kılıp davalap beqish ve tibabetten haberdar kişilerden kesil doğrusu da mesele soruşunun lazımlığı. 902. hadis. Aişe radıyallahu anhadan rivayet kılınadı ki, Peygamber aleyhisselam ayallarının birine kesilini yoklap barganda, onu on kolu bilen silap durup mundak deydi. İyi insanların perverdigarı, kesellikini kötürüp etkin, şifalık bergin, sen şifalık bergilsen. Fakat senin bergen şifayanla önümlük buludu. Şundak şifalık bergin ki kesellik kalmay. Bukhari ve Muslim rivayet kılgan. 903. hadis. Enes radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki, o sabitka Resulullah okup saldıgan demini sansep koyayım dedi. Sabit buludu, salgın dedi. O tövendeki duanı okudu. İyi insanların perverdigarı, okubetini ketkizgiçi, şifalık bergin ki, sallı şifalık beresen, senden başka şifalık bergisi yok. Şundak şifalık bergin ki, hiç kandak kesellik kalmagay. Bukhari rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktası. Her kandak keselge, ruqi, kesellerge okulduğun dua okusa bulduğallıqı. Alimler ruqi okuşunu tövendiklik şıxıl şart astıda caiz dep qaradı. Birinci, ruqi okuladığın dua. Çokum Allah Taala'nın kalami, yaki isim sübetlerden buluş gerek. İkinci, Arap tilida bo'lishi yoki ma'nisi aniq iboralar bilan bo'lishi. Uchinchi, ruqiyning o'zida ta'sir qila olmaydi. Faqat Alloh taolaning taqdiri bilan ta'sir qilib saqaydi deb qarashi, eng yaxshisi hadislarda kelgan iboralar bilan ruqiy qilishning yaxshi ekanligi. 904. hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilindi ki, Payg'ambar alayhissalom meni yo'qlab kelib, "Ey Allah, Saidga shifolik bergin. Ey Allah, Saidga shifolik bergin. Ey Allah, Saidga shifolik bergin" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, kasal yo'qlab borganda, kasalning ismini atab turib shifolik tilab duo qilib qo'yishning yaxshi ekanligi. 905. hadis. Abu Abdullah Osman ibn Abil As radhiyallohu anhu rivoyat qilindi ki, u Payg'ambar alayhissalomga badandagi og'riqdan shikoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom uningga qo'lingni badaningdagi og'riyotgan joyga qo'yib 3 qatim bismillah degin va 7 qatim Alloh taolaning ulug'ligi bilan va qudrati bilan o'zim sezib, oqibatidan qo'rqib turgan kasalning yomonligidan panoh tilayman degin dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, hadisdagi mazkur shakl va duo bilan o'ziga o'zi ruqiy o'qishning yaxshi ekanligi. 906. hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi ki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki ajli to'shmagan bir kasalni yo'qlagan chaqda, uning yanında o'ltirib 7 qatim ulug' arishning Parvardigori bo'lgan buyuk Alloh taoladan sana shifolik berishni so'rayman desa, Alloh taolo u kishini mush kasaldan xalos qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, kasal yanında duo qilishning fazilati va samimiylik, to'g'rilik bilan qilingan duoning kasalning shifo topishiga ta'sir bo'lganligi. 907. hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi ki, Payg'ambar alayhissalom bir arabini yo'qlab, uning yoniga kirdi. Payg'ambar alayhissalom birarsini yo'qlab kirsa, kerak yo'q. Alloh taolo xolisa bu kasallik gunohlardan poklig'idir deydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, kasal kishiga ajr bilan xushxabar bishorat berib, duo qilishning va uning xushal qiladigan, ko'ngil aram topqizgan so'zlarni qilishning yaxshi ekanligi. 908. hadis. Abu Said radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi ki, Jibril alayhissalom Rasulullohni yo'qlab kelib, "Og'rib qoldingmi ey Muhammad?" dedi. Rasululloh "Ha" dedi. Jibril alayhissalom sana aziyat yetkazadigan har narsadan, har jon egisining sharridan yoki hasadxo'rning Jibril alayhissalom
Sana aziyet yetkizdiğin her nersidin, her can ilgisinin şerridin, yaki hasadxorning yaman ko'zidan Allah Taalaning nomi bilan sana dem salaman. Allah Taala sana shifolik bergay. Allah Taalaning ismi bilan dem salaman dedi. Müslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, malollik bildirilgan holda o'zining og'rib qolganligini aytish. Ikkinchi, hadisda bayon qilingan iboralar bilan ruhiy o'qishning yaxshi ekanligi. Uchinchi, payg'ambar alayhissalomga inson bo'lish sifati bilan kasallik, aziyatlarning va hasadxorlarning ziyon zahmatining ta'sir qilganligi. Shundaqla uningmi Alloh taolaning aman isin qilishiga va shifolik berishiga muhtoj ekanligi. 909-hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu Abu Hurayra radhiyallohu anhulardan rivoyat qilinadiki, ular payg'ambar alayhissalomning yanına kelganda payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q, Alloh hammadan ulug'dir desa, Parvardigori uning so'zini tasdiqlab mundoq deydi: Mendan boshqa iloh yo'q, men eng ulug'man. Benda yolg'iz bir Allohdan boshqa iloh yo'qdir, uning sheriki yo'qdir desa, Alloh yolg'iz mendan boshqa iloh yo'qdir, mening hech sherikim yo'qdir deydi. Bende bir Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün saltanat Allah'a xasdır. Cimi emdu sanalar Allah'a xasdır dese, Allah menden başka ilah yoktur. Bütün saltanat ve cimi emdu sana bana xasdır deydi. Bende bir Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ın medeti bulunmasa hiçbir işin vücudu çıkarıl bulmaydı dese, Allah fakat menden başka ilah yoktur. Her kandak iş fakat benim medet kılışım bilallah vücudu çıkıdı deydi. Yine Peygamber aleyhisselam kimki kasalligida bu duani o'qib, andan vafot bo'lsa, do'zaxdan nijot topadi degan Tirmiziy rivoyat qilgan. Yani bu dua La ilaha illalloh vallohu akbar. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. La ilaha illalloh lahul mulku wa lahul hamd. La ilaha illalloh wa la quwwata wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, hadisdagi Alloh taologa iymon etish, bir deb e'tiqod qilish, ne'matlarga shukr qilish, har qanday ishda Alloh taologa yo'linish va uning tavakkul qilishni bildiradigan jumlalar bilan duo qilishning fazilati. Ikkinchi, bu duoni kasal kishining yanida navoda u vafot bo'lib ketib qolsa, Alloh taoloning tezda marhamati bilan musulmon holatda dunyodagi hayotini oxirlashtiradigan belgisi bo'lish uchun ko'p o'qib berishning yaxshi ekanligi. Yaxshilar bog'chisi 439-bab, 146-bab, kasalning ahvolini so'rashning yaxshiligi to'g'risida. 910-bab. Hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom vafot bo'lish oldidagi kasallik mezgilida Ali Rasulullohning yonidan chiqdi. Kishilar: "Ey Hasanning dadasi, Rasulullohning ahvoli qandayroq?" deb so'radi. Ali: "Alloh taologa shukr, yaxshi bo'lib qoldi" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, eğer kesel kişinin birer özür tüpeyli yoklayalmasa, başkalardan onun kesellik ahvalını sorap duruşunun yaxşı ekanligi. Çünkü kesel kişi bunu anlasa xushal buludu. İkinci, kesel kişinin ahvalı to'g'risida so'ralgan kişinin sorgan kişiga xushal qildigan ve xotirjam qildigan so'zlar bilan javob berishning yaxshi ekanligi. 147-bab. Hayotdan umid uzgan kishining nima deydiganligi to'g'risida. 911-hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Rasulullahning menga yo'linib turib mundaq deganligini anglagan edim. Ey Allah, gunohlarimni mag'firat qilgin, menga rahim qilgin, meni dargohingga ilib ketgin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Ölüm alametleri ko'rilganda Alloh taoladan rahmat va mag'firat umid qilib, qalbini dunyoga aloqador ishlardan uzish va haq tarafga esilish kerakligi. Peygamber aleyhisselamның bundaq dua qılanlığı hergizmi onun günah sadır qılanlığı tüpeyildən bulmasın, belki yaxşılıqlarını texim ziyade qılıb, mərtebesini yuqur götürüş, hem de ümmetlerine təlim beriş yüzüdün bulğan. Çünkü Peygamber aleyhisselam günahlardan pak sattır. 912. hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qılındı ki, men Resulullah'ның vafatıga yaqin onun yanında qo'yilgan bir qaç suğu qulunchilab, andın o su bilan yüzünü silab turib, Ey Allah, ölümnün dəhşəti və səkratda mədədkar bulğaysan deganligini anlagan edim. Hadisning muhim nuqtalari. Peyğəmbərlərimiz xuddi başqa kişilərə oxşashlar kesel bo'lib, ağırlıq tatadiganligi, Peyğəmbər alayhissalomga tekkan kesel yuqur qizitma bo'lib, u sovuq suvni yuziga surtish orqali qizitmani pasaytirdi. Ruhning tandan ayrilishining nihoyat qiynalish bilan bo'lganligi, shunga bu azobni yengillatish uchun duo qilishning yaxshi ekanligi. 148-bab.
Keselning oila tavobatlariga va keselga xizmat qilayotganlarga keselga yaxshi qarashni tavsiya qilish, kesel biqishdagi ig'irchiliklarga chidashning yaxshiligi va shuningdek shar'iy jazo bilan yoki qisos bilan o'ldirilishi yaqin bo'lgan kishiga yaxshilik qilishni tavsiya qilish to'g'risida. 913-hadis. İmran ibn Hüseyin radhiyallohu anhuma 913-hadis. İmran ibn Hüseyin radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Juhayna qabilasidan bir ayol Rasulullohning oldiga keldi. Albuki u zinodan ig'ir oyoq bo'lib qolgan edi. U Rasulullohga: "Ey Rasululloh, men jazoga loyiq bo'lib qoldim. Meni jazolig'in" dedi. Rasululloh uning egisini chaqirib, uningga yaxshi qarg'in. U yengib bo'lgandan keyin mening yanimga ilib kelgin dedi. U Rasulullohning buyrug'i bo'yicha Rasululloh u ayolni kiyimga yogib chalım-kesak qilishga buyurdi. U ayol chalım-kesak qilinib o'ldirildi. Ondan Rasululloh u ayolning namozini tushirdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ig'ir oyoq ayolga toki u yangivalg'uchilik had ijro qilinmaydiganligi, hadning gunohkorlarning gunohiga kafarat bo'ladiganligi va had ijrosi bilan o'ldirilgan kishiga mayit namozi o'qiladiganligi. 149-bab. Norozi bo'lmay, chidamsizlik qilmay turib, men og'riqman yoki qizib ketyapman, voy beshim degandek so'zlarni qilishning durustligi to'g'risida. 914-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning yoniga kirsam, uning ismisi bek o'rlab ketibdi. Men Rasulullohni tutib turib, qattiq qizib ketibsan-ku desam, Rasululloh: "Men sizlardek ikki odamning qizitmasida qizityapman" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: payg'ambarlarning og'rib qoldiganligi, buningdagi hikmat ularning Alloh taolo oldidagi martabasining texim yuqori ko'tarilishi uchundir. 915-hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men ig'ir kasal bo'lib qolganda Rasululloh meni yo'qlab keldi. Men Rasulullohga: "Mening kasal bo'lib qaysi alg'a tushib qolganini ko'rib turibsan, men maldor odamman, bir qizimdan boshqa mirosxo'rim yo'q" dedim, deb hadisning davomini bayon qildi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Kesel kishi keselim ig'irlashyotidi yoki bek og'rib ketyapman desa bo'ldiganligi. 2. Payg'ambar alayhissalomning sahobalarni yaxshi ko'rdiganligi va ularni yo'qlab turdiganligi hamda ularga ko'yinadiganligi. 3. Kesel kishining mol-mulkining 3/1-ni sadaqa qilishga vasiyat qilishning durust ekanligi. Shundaqla Payg'ambar alayhissalomning buni jiq ko'rib, azroq xayr ihson qilishga buyurganligi. 916-hadis. Qasim ibn Muhammaddan rivoyat qilinadiki, Oysha radhiyallohu anhadan: "Voy beshim, desam bo'ladi" dedi, deb hadisning oxirini bayon qildi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Oysha radhiyallohu anha va payg'ambar alayhisolamning bosh og'riqidan dastlanganligi. 150-bab. Jon uzish oldidagi kishiga la ilaha illallohni talqin qilish to'g'risida. 917-hadis. Muaz radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Rasululloh mundaq degan: Oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lgan odam jannatga kirdi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kalima shahodatni aytishning fazli. Jon uzish oldida oxirgi so'zi kalima shahodat bo'lgan kishining dastlabida jannatga kirdiganligi yoki gunohlarining jazosini tortib bo'lgandan keyin jannatga kirdiganligi, mangu do'zaxda qolmaydiganligi. 918-hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Rasululloh mundaq degan: jon uzish oldida turgan odamlarga la ilaha illalloh degan so'zni talqin qilib beringlar. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sakratga kishiga o'lim oldida shahodat aytilish uchun shahodat kalimasini talqin qilishning yaxshi ekanligi. Ko'p sonliq olimlar hadisning zohiriga qarab, kishi o'lgandan keyin va dafn qilinib bo'lgandan keyinmi ikki farishta savol qilgan vaqtda shahodat kalimasini talqin qilish yaxshi deb qarashdi. 151-bab. O'lgan kishining ko'zini yumdirgandan keyin o'qiladigan duolar to'g'risida. 919-hadis. Ummu Salama radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Rasululloh Abu Salamaning yoniga kirdi. Uning ko'zi ochilib qolgan edi. Rasulullohning uning ko'zini yumdirib, qabziroq bo'lgan chog'da ko'z ruhga aygishidi dedi. Meyit ahli un silib yig'ilishib ketdi. Rasululloh: o'zinglarga yaxshiliklarni tilanglar, chunki sizlar degan so'zga farishtalar amin deydi. Ondan keyin Rasululloh: ey Alloh, Abu Salamani mag'firat qilgin, darajasini hidoyat topganlar orasida yuqori qilgin, uningdan keyin qolganlarga panoh bo'lib bergin. Ey olamlarning Parvardigori, bizni va uni mag'firat qilgin, uning qabrisini keng va nurli qilgin dedi. Muslim rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtalari: 1. Ko'zi ochiq qolmaslik uchun o'lgandan keyinla meyitning ko'zini yumdirib qo'yish. 2. Ko'zning ruhga agishdiganligi. 3. Oila a'zolaridan birarsi vafot bo'lganda Allah tavba qilib o'ziga beddua qilmaslik. Chunki farishtalarning meyit egalarining duolariga amin deyish birdiganligi. 4. Fazl egasi bo'lganlar o'z qarindoshlarini kasal bo'lganda yo'qlab turishi va ular jon uzadigan chog'da hamma partidan keyinmi ular uchun duo qilib turish kerakligi. 5. Bu hadisda yana qabrda ne'matlar bo'lganligi va duoning meyitga foydasi bo'lganligiga ishorat bor. Yaxshilar bag'isi 443-bab, 152-bab meyitning yanida o'qiladigan va meyit egasining o'qiydigan duolari to'g'risida. 920-hadis. Ummu Salama radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Ummu Salama radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: Agar sizlar kasalning yanida yoki meyitning yanida bo'lsanglar, yaxshi so'z qilinglar. Chunki farishtalar sizlar degan so'zga amin deyishib berdi. Ummu Salama aytdi: Abu Salama, ya'ni erim vafot bo'lganda Rasulullohning oldiga berib, "Ey Rasululloh, Abu Salama qazo qildi" dedim. Rasululloh menga: "Ey Alloh, meni va uni mag'firat qilgin, menga uningdan yaxshi o'rin bosar bergin" degan dedi. Men shundoq dedim. Alloh taolo menga uningdan yaxshi bo'lgan Rasulullohni o'rin bosar qilib berdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Kesel kishining yanida kesel kishiga va boshqalarga duo qilib qo'yishning hamda uningga shahodat kalimasini talqin qilishning va suriyasini o'qishning yaxshi ekanligi. 2. Kesel kishi yanida yomon so'z qilishga va vafot bo'lganda Alloh tavba qilib o'ziga beddua qilish bo'lmaydiganligi. Chunki farishtalar meyit egalarining duolariga amin deyish birdiganligi. 3. Ey Alloh, bu musibatimda menga savob ato qilgin va uning o'rnini yaxshisi bilan to'ldirib bergin deb duo qilishning yaxshi ekanligi. 921-hadis. Ummu Salama radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim. Biror banda qandoqli bir musibat kelmasin, biz Alloh taolaning irodachiliqidamiz. Cho'qim Alloh taolaning dargohiga qaytamiz. Ey Alloh, musibatimda menga savob ato qilgin, uning o'rniga uningdan yaxshiroqni ato qilgin desa, Alloh taolo uning musibatida savob ato qilib, u yo'qotgan narsaning o'rniga uningdan yaxshiroqni ato qiladi. Ummu Salama mundoq deydi: Abu Salama qazo qilganda Rasulullohning buyrug'ini bo'yicha qilgan edim. Alloh menga Abu Salamadan yaxshiroq bo'lgan Rasulullohni Abu Salamaning o'rniga berdi. Muslim rivoyat qilgan. Musibat kuchirganda deydigan duo: Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Allohumma ajjirni fi musibati va akhlif li khayran minha. Hadisning muhim nuqtasi: yuqorqi hadisda aytilgandek, Alloh taolaning musibatning o'rnini dunyo va oxiratda yaxshisidan to'ldirib berdiganligi. 922-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Agar biror bandaning bolasi o'lsa, Alloh taolo farishtalarga bandamning bolasini qabzroq qildinglarmi deydi. Farishtalar ha deydi. Alloh taolo bandamning yurak parisini qabzroq qildinglarmi deydi. Farishtalar ha deydi. Alloh taolo bandam nima dedi deydi. Farishtalar sana hamda aytib, hammamiz Alloh taolaning dargohiga qaytamiz. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. degan hammamiz Alloh taolaning dargohiga qaytamiz degan oyatni o'qidi deydi. Alloh taolo undoq bo'lsa bandam uchun jannatda bir uy bino qilib, uni hamdu sana o'quvchilarning uyi deb atanglar deydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: musibat yetganda sabr qilishga, qazo qadarga rozi bo'lishga rag'batlantirish va sabr qilganlar hamda rozi bo'lganlar uchun jannatda katta savob va'da qilinganligi. 923-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh taolo aytadiki, mening mu'min bandamning dunyodagi yaqin odamini qabzroq qilsam, u mening savob berishimni ko'z tutib, buning sabr qilsa, uni jannat bilan mukofotlayman. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: musibat yetganda savobni umid qilib sabr qilishga tavsiya qilingan, jannat va'da qilinganligidan bishorat berilgan. 924-hadis. Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasulullohning qizlaridan biri bolasining jon berish olib turganligini xabar qilib, Rasulullohni chaqirishga odam aytibdi. Rasululloh elchiga qaytib berib uning aytganki, Allohning aytganini berganimi o'z mulkidir. Allohning huzurida hamma narsaning belgilangan muddati bo'ladi. Uningga deganki, sabr qilsin va ajrdan umidvor bo'lsin dedi.
deb hadisni oxirigacha davomlashtirdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi musibat yetganda sabrni tavsiya qilishning yaxshi emasligi to'g'risida. 153 bab meyitga unsiz va qo'shaq qo'shmay yig'lashning durustligi to'g'risida. 925 hadis İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet qilindi ki Rasulullah Abdurrahman ibn Avf, Sa'd ibn Abu Waqqas, Abdullah ibn Mas'udlar bilan birlikda Said ibn Ubadani yo'qlab kelib yig'ladi. Rasulullahning yig'laqligini ko'rib, ularni yig'lab soldi. Rasulullah quloq solinglar, Alloh ko'zi ish qilganlik dilda qayg'urganlik uchun azoblamaydi, lekin ma'buning sababi bilan azoblaydi yoki rahim qildi deb tilga ishorat qildi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi meyitqa dilida qayg'urib yosh to'ksa gunoh bo'lmaydiganligi. Gunohning faqat yuqori ovozda Alloh tavba qilib va qo'shaq qatib, shundoqla qazo qadarga norozilikni ifodalab yig'lashdan iborat shariat cheklagan ishlarni sodir qilib qo'yishda bo'lganligi. Qo'shaq qatib yig'lash deganlik meyitning yaxshi ishlarini sanab yuqori ovozda Alloh tavba ko'tarib yig'lash, unsilib yig'lash deganlik. Meyitning yaxshi ish izlarini sanab yig'lash. Agar kishi oilasilarga o'lishdan burunla o'zi o'lgandan keyin yuqori ovozda Alloh tavba ko'tarib yig'lashga vasiyat qilgan yoki oilasilarning o'ziga shunday qilganligidan burun bilib to'smagan ahvol ostida oilasilarning o'lgandan keyin yig'zor qilishi bilan azobga duchor bo'lganligi. 926 hadis Osama ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalomning o'g'il nevarasi jon talashayotganda Rasulullohga sunib berildi. Rasulullohning ish ko'zidan yosh qo'yildi. Said Rasulullohga "Bu nima ish, ey Rasululloh?" dedi. Rasululloh "Bu bo'lsa Alloh taolo bandalarining diliga solgan rahmatdir. Alloh taolo o'z bandalarining ichki rahimdillariga rahim qiladi" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi meyitqa Alloh tavba ko'tarmasdan va yuqori ovozda vaqirmasdan yig'lashga bo'lganligi. Chunki yig'lashning dilning o'zikligi va dildagi mehr shafqatning ifodasi ekanligi. 927 hadis Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh o'z o'g'li Ibrohimning yoniga kirdi. Ibrohim bu chaqda jon o'zishga oz qolgan ekan. Rasulullohning ko'zidan yosh qo'yilishga boshladi. Abdurrahman ibn Avf Rasulullohga "Ey Rasululloh, senmi yig'lamsan?" dedi. Rasululloh "Ey Abdurrahman, bu iç ağırtıp yolgan yığıdır" deb bulup u sözüge ulap, "Şübihsizki köz yaş dökmekte, dil g'amkin bo'lmoqda. Halbuki biz Rabbimiz razı bo'lgan so'zni qilamiz. Ey İbrahim, biz senden ayrılganımızga g'amnak turmiz" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi yuqorqi hadislarda bayon qilinganiga o'xshashla Alloh taoloning qazo qadariga rozi bo'lishning lozimligi. Bu babda kelgan hadislar Sahihul Buxoriyda ko'pdir va mashhurdir. Yaxshilar bag'isi 446 bab, 154 bab meyitni yuyayotganda bayqalgan yomon ahvolni so'zlamaslik to'g'risida. 928 hadis Abu Rafi radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki biror meyitni yuyib, meyitning badanidagi ayibni boshqalarga deb yurmasa, Alloh taolo uning 40 qatimliq gunohini mag'firat qiladi. Hakim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, meyitning yuzi qarayib qolganga va yoki jasadi o'zgarib ketganga o'xshash ishlar bo'lsa, meyitni yeb qo'yishning lozimligi. Ikkinchi, yuzining nurliqligiga o'xshash meyit kishining zilliklarini sezishga bo'lganligi. 155 bab meyitga jinoza namozi o'qish, jinozaga agishish va dafn qilishga qatnashishning yaxshiligi, ayollarning jinozaga agishishining yaxshi emasligi to'g'risida. 929 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki aza ustida hozir bo'lib, andin jinoza namoziga daxil bo'lsa, uningga bir qirat savob bo'ladi. Kimki jinoza namoziga daxil bo'lib, dafn qilishga qatnashgan bo'lsa, u odamga 2 qirat savob bo'ladi. 2 qirat degan qanchalik keladi deb so'ralganda, Rasululloh 2 cho'ng tog'dek keladi deb javob bergan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi jinozaga agishishga va meyitni dafn qilishga qatnashishga targ'ib qilish. Bu musulmonlarning bir-biri ustiga haqlaridan bo'lib, farz kifoya hisoblanganligi. 930 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki bir musulmonning jinozasiga Alloh taoloning va'dasiga ishongan va savobini umid qilgan holda agishib, namoz o'qilib, dafn qilingan qadar dilla bo'lsa, har biri Uhud tiqichilik bo'lgan 2 qirat savob bilan qaytadi. Kimki jinoza namoziga qatnashib, meyit dafn qilinishdan burun qaytib ketsa, 1 qirat savob bilan qaytadi. Buxoriy rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtasi jinozaga uydan boshlab toki dafn qilinib bo'lgan qadar agish berish rag'batlantirish. Chunki bunday qilish orqali katta savobga erishish bilan birga meyit egillarining ko'nglini yupitqili bo'ladi. 931 hadis. Ummu Atiyya radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, biz ayollar jinozaga ayg'ishdan ma'ni qilindik, lekin bu ma'ni qilinish harom darajasiga ko'tarilmadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: ayollarning jinozaga ayg'ishining yaxshi emasligi. Bu ko'pchilik olimlarning qarashi. Ikkinchi, ayollarning jinozaga aygishi shariatda cheklangan ishlarning sodir bo'lishiga sabab bo'lmagan ahvolda makruh hisoblanganligi. Agar harom ishlarning yuz berishi sababchi bo'lsa, harom hisoblanadi. 156-bab. Jinoza namozini o'quvchi odamlarning ko'p bo'lishining va safning 3 yoki 3 dan ko'p bo'lishining yaxshi ekanligi to'g'risida. 932 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Musulmonlar jamoasidan 100 odam biror meyitning namozini tushirsa, hammasi u meyit uchun shafaat tilasa, ularning shafaati qabul qilinadi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: jinoza namozida o'qilgan duo meyit uchun foydali bo'lg'achqa, jinozaga hozir bo'lgan jamoatning ko'p bo'lishining yaxshi ekanligi. 933 hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan. Biror musulmon odam vafot bo'lib, uning jinozasiga Alloh hech narsani sherik keltirmaydigan 40 kishi qatnashsa, Alloh taolo ularning shu meyit haqidagi shafaatini qabul qilmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: shafaat qiluvchilarning shafaati maqbul bo'lib, Alloh taolo shafaat qilingan kishilarning qabr azobi yoki oxirat azobidan xalos qilishi va yoki ikkala azobni yengillatishi mumkin. 934 hadis. Mersed radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Malik ibn Ubayda radhiyallohu anhu biror jinoza namozini o'qish to'g'ri kelganda, jamoatni oz ko'rib qolsa, ularni 3 safga bo'lib turg'izdi. Ondan Rasululloh mundaq degan deydi: qandoq bir kishiga 3 saf musulmon namoz tushirsa, uningga jannat tegishli bo'ladi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyit namozi o'quvchilarni qarindoshiga shafaat tilash va Alloh taologa izinishda oz bo'lsa-mu ko'p ko'rinish uchun 3 yoki 3 dan ortiq safga bo'linishning yaxshi ekanligi. Bismillah valhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin o'qib 935-hadisga kelgan. Davomlashtiramiz. Yaxshilar bog'chisi 449-bab, 157-bab jinoza namozida o'qiladigan duo to'g'risida. 935-hadis. Abu Abdurrahman Avf ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar Rasulullohning bir jinoza namozida o'qigan duosidan bularni yodlab olgan edim. Rasululloh: Ey Allah, onun mağfiret qilgin, onunğa rahim qilgin, onu aman esan qilgin, onu afu qilgin, ahiretdeki joyini cennet qilgin, qabrisini keng qilgin, onun gunohlarini suv, qor, mo'ldirlar bilan yuvgin, onun xatoliklardan oq kiyimni kirdim poklig'ini poklig'in, onunğa o'z uyidan yaxshi uy, o'z ahlidan yaxshi ahli, o'z ayolidan yaxshi ayol ato qilgin, uni jannatga daxil qilgin, uni qabra va do'zax azobidan saqlagin deb duo qildi. Men Kaşki aşı meyit men bo'lib qolsam-chi deb arzu qilib ketdim. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyit namozi o'qishning zarurligi va texmi cho'ng savobga erishish uchun butun yaxshilikni o'z ichiga olgan bu duo bilan duo qilishning yaxshiligi, duoning meyitga foydasi bo'lganligi va qabrdagi ne'mat va azobning haqligi. Cenazemizde okuduğun dua: Allahümme gfir lehu verhamhu ve afihi ve'fu anhu ve ekrim nuzulehu ve vesse' mudkhalehu ve gsilhu bil ma'i ve selci bil bered ve nakkihu min khatayahu kema nakkaytes sevbel abyez mined denes ve abdelhu daran khayran min darihi ve ahlen khayran min ahlihi ve zevcen khayran min zevcihi ve edkhilhul cenneh ve وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. 936 hadis. Abu Hurayra, Abu Qatada ve Abu İbrahim radıyallahu anhumlardan rivayet kılındı ki, Resulullah bir cenaze namazını okup tövendeki dualarını okudu. Ey Allah, bizning ölük ve tireklerimizni ve çoğun küçüklerimizni, er ayollarimizni, bizning hazır bolğanlarimizni ve hazır bolmağanlarımızı mağfiret kılgın.
Ey Allah, bizden meyli kimni tirik kaldırsan, onu İslam asıda tirik kaldırgın. Kimni vafat kıldırsan, İslam asıda vafat kıldırgın. Ey Allah, bizni bu musibetinin savabıdın mahrum kılmagın. Onundan keyin bizni fitnelerge giriptar kılmagın. Tirmizi rivayet kılgın. 937. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, men Peygamber aleyhisselamның mundaq diýeligini anlagan edim. Eger birer meýitki jinazamyz okusaňlar, onunğa çyn köňüňler bilen dua kılаңlar. Hadisning mühim noktasy. Meýitge dua kılışyň zörürlüki, duasyz meýit namazy okuşynyň durus emesligi. 938. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Resulullah bir jinazaga namaz çürgende bu duany okugan. Ey Allah, sen bu meýitniň perwerdigarydyrsın. Sen onu yaratdyň. Sen onu İslam dinine müşerref kıldyň. Onun jenne kabzyrok kıldyň. Onun ýoşurun we aşkaralygyny ýakşy bilesen. Seniň huzurunga onunğa şefaat dilep keldik. Onun günahyny magfiret kılgyn. Ebu Davud rivayet kılgan. 939. hadis. Vasile ibn Asqa radıyallahu anhu rivayet kılındı ki, Resulullah biz bilen bille bir musulman kişinin cenaze namazını düşürdü. Men Resulullah'ın mundaq dua kılalygyny anladım. Ey Allah, palançının oğlu palançı senin amallıkında ve senin panahyňdadyr. Onu kabire ve dozak azabından saklagyn. Sen vapalyksın. Hemde sana etqitlygyçy zatsan. Ey Allah, onunğa magfiret kılgın ve rahmet kılgın. Çünkü sen en magfiret kılgıçy ve mihriban zatdyrsın. Ebu Davud rivayet kılgan. 940. hadis. Abdullah ibn Ebu Avfa radıyallahu anhuma'dan rivayet kılındı ki, o kızının cenazamızını okuganda 4 tekbir eytip, 4-nji tekbirden keyin 2 tekbir oturusy turgandek turup, kızı üçün magfiret dilep dua kıldı. Anda Resulullah şundak kılatdy dedi. Yana bir rivayette mundaq diýilgen. Abdullah 4 tekbir eytip bolup, şunçilik uzun turdy ki, onu 5-nji tekbirini eýtse dep oýlap kaldym. Andan oň we sol tarapy salam berdi. O namazyny okup bolgandan keyin onundan bu neme kılgynyň dep sorasak, o men Resulullah'tan körgenimi kıldym ki, aşyr ötkenim ýok. Resulullah şundak kılatdy dedi. Hakim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktasy. Meýitge duany uzun kılıç ve 4-nji tekbirden keyin salam berişke aldyrap ketmesden, eksinçe 4-nji tekbirden keyin meýitge uzun dua kılışynyň ýakşy ekenligi. Ýakşylar bagçy 451-nji bät, 158-nji bab, jinazyny elip meňişge aldyraş togrusyda. 941-nji hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhissalam mundaq digen. Cenazyny götürgende tez meňiňler. Eger meýit ýakşy bendi bolsa, onu ýakşy emleniň netijesini görüşke tez elip mangan bolasılar. Eger o yaman bendi bolsa, möýreňlerden yaman adamny tezrek düşürip etken bolasılar. Buhari ve Müslim rivayet kılgan. Müslimniň ýene bir riwayetinde cenazyny bururrak ýetkizgenler ýakşydyr diýilgen. Hadisiniň mühim noktasy. Cenazyny keýnidin ägişip kilewatgan kişilerge muşakat ýetkizmegen halatda tez elip meňiş, meýitni tasqymaslyk, meýitniň ahyrky bardygan jaýynyň ýakşy ýa-ki ýaman boldyganlygydan ibaret takdirini bayan kılıç we bu işleriniň gaýyp işleriniň jümlesiga kirdiganlygy. 942. hadis. Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhissalam mundaq digen. Meýitni cenazaga selip, her kişiler möýreleri elip götürüp mangan çagda, meýit eger saadatmen bendi bolsa, meni tezrek elip bereňler diýdi. Eger o şaqy bendi bolsa, alamy gowy, meni näge elip barsylar dep doýlaýdy. Onun awazyny insanlardan başga jemi mewjudat aňlaýdy. Eger onu insanlar aňlaýdygan bolsa, jinidin juda bolatdy. Buhari rivayet kılgan. Hadisiniň mühim noktasy. Meýit kişide ölgenden keyinmi Allah'ta bir hıl tuygunyň boldyganlygy, hemde buny Allah Taalanyň emrinden bek bilgüç ekenligi. 159-njy bab. Meýitniň qarzyny tizdim beriş we onu kömüşke aldyraş. Eger meýit tuýuksuz ölgen bolsa, onun rastyn ölgenligi inak bolgyça meýitni kömüşni keçiktiriş, bunundan mustasna ekenligi togrusyda. 943-nji hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhissalam mundaq digen. Ölgen mü'minniň jini taki o qarzy ada kılınganга kadar ýokary oranga ýetişden esilip durdy. Tirmizi rivayet kılgan. Hadisiniň mühim noktalary. 1.
Meyitning qarzini uning qilib qolgan mollaridan ado qilishga aldirashning zarurligi. Qarzini ado qilish bo'lsa, kishi o'lgandan keyingi qilib qolgan mollariga aloqador barliq haqlarning muhim hisoblanganligi. Müminning ruhining toki uning qarzi ado qilinganiga qadar o'zining asl maqomiga yetkazilmay, yo nijotlikqa, yo halokatga hukm qilinmay to'xtalib turadiganligi. Ikkinchi, bir qism olimlar bu hadisni qarzga tangan yoki qarzini to'liq ado qilmagan kishiga qartilgan deyishdi. Bu hadis payg'ambar alayhissalomning vafot bo'lgan vaqtidagi soatning bir yahudiyning yanında yemeklik bedeliga göre qo'yilganligiga zid kelmaydi. Chunki go'riga qo'yilg'ichining yanidagi go'rimili haqning o'rnida turdi. Shunga bu holatda u kishining qarzi yo'q bo'lganga o'xshash bo'ladi. 944 hadis. Hüseyin radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Talha ibn Bera'a ağırıp kalganda Resulullah onu yoklap gelip mundaq dedi. Men Talha'nın ölüş aldığı turvatkallıqını görüp turuptumen. O qaza kılgan aman bana haber kılınlar ve onu defne kılış kaldıranlar. Musulmanның cəsinin öz əhli arasında turup qalışı doğru bulmaydı. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktası. Meyitning vafot bo'lganligi isbotlangandan keyinla uning oxiratlik ishlarini o'rlashtirishning zarurligi, sababsiz holda kechiktirishning yomon ekanligi. 160-bob qabristonda vaz aytish to'g'risida. 945-hadis. Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilib mundaq deydi. Biz Baqi G'arqad qabristonligida bir janoza ustida bo'lgan edik. Rasululloh kelib o'ltirdi. Bizmi uning cho'rasida o'ltirdik. Rasulullahning qo'lida bir tayoq turibdi. Rasululloh tayoqning uchini almashtirib tutdi-da, uning bilan yerni noqib turib, "Mayli sizlardan har qanday odamning jannatda va do'zaxda borar o'rni burun tutilgan bo'ldi" dedi. Payg'ambar alayhissalomga: "Ey Rasululloh, yaxshi amallarni qilmay bitilgan taqdirimizni kutib tursak bo'lmamdi" degan kishilarga Payg'ambar alayhissalom: "Amal qilinglar. Har qanday odamning qayerga berish bitilgan bo'lsa, uningga shu amal muyassar qilib beriladi. Ya'ni saodatman bandalarga saodatman bandalarning amali muyassar qilib beriladi. Shaqiy bandalarga shaqiylarning amali muyassar qilib beriladi" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Tuproq beshida vaz aytishning yaxshi ekanligi. Chunki meyitni ko'rish dillarni eritgachga vaz kishilarga bakrak ta'sir qiladi. Yana bu hadisda Alloh taolaning kishilarning saodat va shaqovatdan iborat oxirga yetib boradigan joyini bildiganligi. Alloh taolaning buni bilishi bandini amallarni qilishga majburlaganlik bo'lmaydiganligini, balki buning faloni odam o'z ixtiyorligi bilan yomon amallarni qildi-yu, oxiri u shaqiylardan bo'ladi degandek oldin ola bilish ekanligi. Alloh taolaning ilmiy g'aybga taalluq bo'lib, buni kishilarning bilmaydiganligi. Alloh taolaning ilmiga döngab qo'yibla amallarni qilmaslikning durust emasligi, balki insonning yaxshilikka erishish uchun sa'iy qilishi lozimligi. Shundala Alloh taolaning yaxshiligini u kishiga taqdir qilib, u kishini shu yaxshilikka undaydiganligi. Alloh taolaning bandining o'z ixtiyorligi bilan qilgan amalidan hisob oladiganligi. Yaxshilar bog'chisi 453-bet 161-bob meyitni dafn qilgandan keyin uning uchun duo qilish, istig'for aytish, Qur'on o'qish uchun qabri yonida bir oz vaqt o'ltirish to'g'risida. 946-hadis. Abu Amri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, meyit dafn qilinib bo'lganda Rasululloh qabri beshida bir oz to'xtaydi va mundaq deydi: "Qarindoshinglar uchun mag'firat talab qilinglar va uning savol-so'roq ustida mustahkam turishini tilanglar. Chunki u hozir savol-so'roq qilinayotdi" deydi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Meyit dafn qilinib bo'lgandan keyin tuproq beshida turish va Alloh taolo tarafidan meyitga 2 farishta avatilib savol-so'roq qilganda Alloh taolaning uni iymonida mustahkam qilishini tilash. Mümin kishiga u deydigan so'zni Alloh taolo ilhom qiladi-da, shuning bilan u odam "Rabbim Alloh, dinim Islom" deb javob beradi. Kuffarlar va munofiqlar hadis deyilgandek kekashlab bilmayman deydi. 2. Yana bir muhim nuqta shuki, 2 farishtaning meyitning qabrida savol so'raydiganligining haq ekanligi. 947-hadis. Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundaq degan: "Meni dafn qilgan chog'inglarda qabrim ustida bir tugi so'yilib, go'shi taqsim qilinib bo'lgandek vaqt turinglar. Men yolg'izsirab qolmagayman."
Parvardigarımның elçilerge qandaq cavab berishimni bilvalgayman, dedi. İmam Şafii rahmetullahi aleyh mundaq degan: Ölgüçnün qabri beşida az tulu Qur'an oqulğan yaxşı. Əgərdə Qur'an başdan axır oqulub dəfn qılınsa, texim yaxşı buludu. Hadisning mühim nuqtasi: meyitning qarindosh va ahli avlodlarining duosi bilan qabristda xotirjam mis qildiganligi. 162 bab meyit uchun sadiq qilish va uning uchun duo qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: Ulardan keyin kelganlar Parvardigorimiz bizga va bizdan ilgari iymon etgan qarindoshlarimizga mag'firat qilgin deydi. Qur'on Karim sura Ashir 10-oyatning bir qismi. 948-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan 948-hadis. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilindi ki bir odam Rasulullohga: "Onam tuyuqsiz o'lib ketdi. Meningcha agar u so'z deyilgan bo'lsa, biror sadiqa bergan bo'ladi. Uning uchun sadiq qilsam, uning savob bo'lamdi" deb so'radi. Rasululloh "Ha" deb javob berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: meyit nomidan sadiq qilishning shariatga uyg'un ekanligi va buning savobining meyitga yetadiganligi. Bunda qilishning Alloh taoloning inson ishlagan ishining natijasini ko'radi. Qur'on Karim sura Najm 39-oyat degan so'zga zid emasligi. Chunki bu oyat kuffarlar to'g'risida kelgan. İnsanlar so'zi umumiy bo'lib, buningdan xoslik maqsad qilingan. Yana bir tafsirda insonning sa'iy qilganga erishgani adolat yuzidan ekanligi. Lekin tazzi yuzidan aytganda Alloh taoloning marhamatining kattaligi, yomonliklarni afv qilib, yaxshiliklarni aslab beradiganligi. Müminge başka mümin qarindoshlarining duosi va ahli avlodlarining qilgan sadiqalarining savobining yetib turadiganligi. Bu xuddi ota-ona bolaning vujudga kelishiga sababchi bo'lib, bolaning yaxshi amallar uchun ota-onaga savob beriladiganligiga o'xshash ish. Payg'ambar alayhissalomning odam bolasi o'lgandan keyin uning amallari uziladi. Ya'ni savobmi yozilmaydi, gunohmi yozilmaydi. Faqat mushu 3 ishning savobi yozilib turadi. Davomlashib turadigan sadiqa, elgi foydali ilm va duo qilib turadigan yaxshi farzandlardan iborat degan hadismi bu qarashni ta'kidlaydi. 949-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Agar inson o'lsa, uning barliq amali to'xtaydi. Faqat tövendiki 3 xil amalning savobi to'xtamay nom-amaliga yozilib turadi. Birinchi, savobi uzilmay bo'lib turadigan sadiqa, masjid, madrasa solganga o'xshash. Ikkinchi, elga foydali ilm, ya'ni boshqalarga o'rgatilgan ilm va yozilgan asarlar. Uchinchi, orqasidan ota-onasi haqida duo qilib turadigan yaxshi farzand. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu 3 ishning savobining meyitga yetib turadiganligi. Chunki u kishi bu ishlarning vujudga chiqishining sababchisi bo'lib, u kishining bu ishlarni hozirma qilib turgandek hisoblanganligi, o'lgandan keyingi savobi davomli yetib turadiganligi, amallarni qilishga targ'ib qilish, ilmning va ilm tarqatish va o'qitishning fazilati. 163-bab meyitning yaxshi gapini qilish to'g'risida. 950-hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, kishilarning oldidan bir janoza o'tgan edi. Kishilar uning yaxshi gapini qildi. Payg'ambar alayhissalom tegishlik bo'ldi dedi. Ondan keyin yana bir janoza o'tdi. Kishilar uning yomon gapini qildi. Payg'ambar alayhissalom tegishlik bo'ldi dedi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu nima tegishlik bo'ldi deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom: birinchi jinozaning yaxshi gapini qilgan edinglar, uningga jannat tegishlik bo'ldi. Ikkinchi jinozaning yomon gapini qilgan edinglar, uningga do'zax tegishlik bo'ldi. Sizlar Alloh taoloning zimindagi guvohchilari dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ixlosmand mu'minlarning mu'min qilishini maqtashi uning zohirining va botinining yaxshiligiga guvohlik berganlikdir. Agar u kishi ular maqtagandek bo'lsa, jannat ahlidan bo'ladi. Shuningdek, zohiriy va botinining buzuqligiga guvohlik berish u kishining guvohlik berilgishining do'zax ahli ekanligini ko'rsatadi. Chunki mu'minlar rostchil bo'lib, nafs xoshiga ergashmaydi. Ular Alloh taoloning guvohchilari bo'lib, faqat haqni so'zlaydi. Alloh taolo to'g'ri so'zni ularning diliga soladi. Fosiq kishilarning yaxshi yomon degandek guvohliklari e'tibor qilinmaydi. Payg'ambar alayhissalomning sizlar o'lgan odamning yaxshi gapini qilinglar, yomon gapini qilmanglar degan hadisi mu'minlarga qaratilgan. Agar bir odam kuffarlardan bo'lsa yoki gunoh ma'siyatlarini oshkor qilgan bo'lsa, uning yomon ishlaridan ogohlantirish maqsadida so'zlisi bo'lganligi. 951-hadis.
Abu Asad radiyallahu anhu'dan rivoyat qilindiki, men Madinaga kelib Umar ibn Xattob radiyallahu anhuning yonida o'tirgan edim. Bir janoza qishimizdan o'tdi. Kishilar uning yaxshi gapini qilgan edi. U tegishli bo'ldi, dedi. Anda yana bir janoza o'tib kishilar uning yaxshi gapini qilgan edi. Hazrat Umar tegishli bo'ldi, dedi. Ondan uchinchi janoza o'tib kishilar uning yomon gapini qilgan edi. Hazrat Umar tegishli bo'ldi, dedi. Men nima tegishli bo'ldi, mo'minlarning xalifasi deb so'radim. Hazrat Umar men payg'ambar alayhissalom degan so'zni dedim. U mundoq degan: qaysi bir musulmonni 4 nafar musulmon kishi yaxshi deb guvohlik bersa, Alloh taolo uni jannatga daxil qildi, dedi. Biz 3 odam bo'lsa deb so'rasak, Rasululloh 3 odam bo'lsa-mu bo'ladi, dedi. Biz 2 odam bo'lsa deb so'radik, Rasululloh 2 odam bo'lsin bo'ladi deb javob berdi. Biz 1 odam bo'lsa deb so'ramadik. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: olimlar mundoq bayon qiladi. Yenidan jinoza o'tgan odamning jinozaga qilinishiga agar u shuning loyiq bo'lsa duo qilish va uni yaxshi so'zlar bilan maqtashlar yaxshi ish. Lekin maqtash emas uyg'un bo'lishi, maqtab ko'kka uchirishning to'g'ri emasligi. Yaxshilar bog'chisi 456-bab, 164-bab kichik bolalari o'lib ketgan odamning erishadigan fazilati to'g'risida. 952-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: biror musulmon odamning balog'atga yetmagan 3 sag'ira bolasi o'lib ketsa, Alloh taolo ularga rahmat qilish yusidan u odamni jannatga kirgizadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: narisida bolalari vafot bo'lganda savr qilib savobni ko'z tutgan kishining fazilati. U kishining bolalariga bo'lgan mehr shafqati cho'nqur bo'lganlikdan Alloh taolo uningga rahmat qilib, bolalariga qilgan rahmatining fazli bilan uni jannatga kirgizadi. 953-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: qaysi bir musulmonning 3 bolasi o'lib ketsa, u do'zaxga ko'ymaydi. Jahannamning ustiga solingan ko'rikdan o'tishi yusidan do'zaxga bir navbatga yiqilishini hisob qilmaganda, faqat Alloh taoloning sura Maryam 71-oyatda sizlarning ichinglardan do'zaxga bormaydigan biror kishi qolmaydi degan qismning muqarrarligi nuqtasida do'zaxdan o'tadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: 3 bolasi o'lib ketgan mo'min Allohning qazo qadariga rozi bo'lib, sabr qilib savobini ko'zlasa, u do'zaxga kirmaydi. Uningga sirat ko'rigidan o'tganda do'zaxning yo'qligini ziyorat ko'rmaydi. U saodat ahlidan bo'lsa, sirat ko'rigidan ko'zini yumib ochqichlik vaqt o'tib ketadi. 954-hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalomning oldiga bir ayol kelib: "Ey Rasululloh, sening so'zlaringni erlarlar anglayotdi. Bizga ixtiyoring bo'yicha bir kunni belgilab bersang, shu kunni yig'ilsak, bizga Alloh taolo sen bildirgan diniy ahkomlarni o'rgatsang", dedi. Payg'ambar alayhissalom ularga: "Faloni kunda falon joyga yig'ilinglar", dedi. Ular yig'ildi. Payg'ambar alayhissalom ularga diniy ahkomlarni ta'lim berdi. Ondan ularga: "Sizlardan biror ayolning o'zidan ilgari 3 bolasi o'lgan bo'lsa, u uningga do'zaxdan parda bo'ladi", dedi. To'plangan ayollardan biri: "Ey Rasululloh, oldin o'lgan bo'lsa 2 bo'lsa", deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "2 bo'lsin shundoq bo'ladi", dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Ayollarning ilm o'rganishda haqqi bo'lib, shariat ularni ilm o'rganishga buyurgan. Ayollarga dunyo va din ishlarini yaxshilash va jamiyatga foydali, yaramli a'zo bo'lish uchun ilm o'rganishning zarurligi. 2. Payg'ambar alayhissalomning kamtarligi, ayollarning ilm o'rganishga talpiga ovoz qo'shganligi va ayollarga ularga oid ishlar to'g'riliq ta'lim berishga erishganligi. 3. 2 yoki undan ortiq bolasi o'lib ketgan ayolga Alloh taoloning jannat bilan savob beradiganligidan bishorat berish. 4. Ayollarning fitnalardan yiroq qilda, erlar bilan xoli joyda bo'lmaslik sharti ostida manfaatli narsalarni o'rganishning shariatda yo'lliq ekanligi. 165-bab zolimlarning qirdillaridan va ular halok qilingan joylardan o'tganda yig'lamoq va qo'rqmoq, Alloh taologa hojatni izhor qilmoq va g'aflat qilishdan ogohlantirish to'g'risida. 955-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Rasululloh Samud diyoridan o'tganda sahobalariga: "Avu azob duchor bo'lgan kishilarning diyoriga yig'lab daxil bo'linglar, yig'lay olmasanglar u joyga daxil bo'lmanglar. Ularga kelgan azob sizlarga kelib qolmasin", degan edi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda bundoq deyilgan: Rasululloh Samud diyoridan o'tganda o'ziga zulm qilgan kishilarning makonlariga kirmanglar,
Ularga kelgan bala sizlargami kelib qolmasin. Agar kirmoqchi bo'lsanglar, yig'lab o'ssanglar bo'ladi, dedi. Ondan Rasululloh beshini o'rab, ulug'ini tez haydab jilg'ida o'tib ketdi. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, kishi Alloh taoloning azobi bilan halok bo'lgan kuffar qavmning yo'lida o'tganda tez o'tib ketish kerakligi. Ikkinchi, ularning qilmish etmishlarini o'ylash va ularga tushgan azobni o'ylash o'z holining ularning holiga o'xshash bo'lib qolishidan andisha qilib, yig'lashga turtki bo'lgan ishlarni ko'z oldiga keltirish kerakki, agar shu xaroba yurtdan o'tganda kishini yig'iltirgan ahvolni ko'rib turib, u ishlardan cho'nqur ibrat olmasak, qalbning qasovatlashib ketishida bizmi shu qavmga o'xshab qolgan bo'lamiz. Shunga biz Alloh taolo aytgandek zolimlar bilan hamsuhbat bo'lishdan, birga yashashdan nahy qilingan. 166 bab payshanba kuni safarga chiqishning va safarga atigan chiqishning yaxshi ekanligi to'g'risida. Yaxshilar bog'isi 458 bab 166 bab payshanba kuni safarga chiqishning va safarga atigan chiqishning yaxshi ekanligi to'g'risida. 956 hadis. Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh Tabuk g'azotida payshanba kuni chiqqan. Rasululloh safarga payshanba kuni chiqishni yaxshi ko'radi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda Rasululloh ko'pincha payshanba kuni safarga chiqadi deyilgan. Hadisning muhim nuqtasi payshanba kunlikda safar qilishning yaxshi ekanligi. 957 hadis. Sahr ibn Vadaa radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, mening ummatimning atiyanki vaqtlarga barakat bergin" deydi. Rasululloh biror yerga oz yoki ko'p kishilik qo'shinaversa, ularni adiyanlikka yo'l solatdi. Sahr savdogar bo'lib, boshqalarga so'zmalarni avatdi. Shuning uchun beyib moldor bo'lib ketgan edi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, safarga chiqqanda payshanba kuni bo'lsin yoki boshqa kunlarda bo'lsin, atigan tarafga chiqishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, sahar turishga rag'batlantirish, har qanday shirkat, savdo va boshqa foyda manfaatga erishishda atiganni qo'ldan bermaslik. Uchinchi, saharda kishi tetik bo'ladi, ish aviydi, foyda ko'paydi, barakatlik bo'ladi. 167 bab safarda hamroh izlash va hammasi gapini anglaydigan birini o'ziga boshliq saylashning yaxshi ekanligi to'g'risida. 958 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh mundoq degan: kishilar yolg'iz yo'l yurishning ziyinini men bilgandek bo'lsa edi, hech yo'lovchi kechasi yolg'iz yo'l yurmas edi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, hamrohsiz yolg'iz safarga chiqishning yaxshi emasligi va buningdan hikmat har bir aql egasining bo'libmi safarga chiqib boqqan kishilarning ko'ngliga ayon ekanligi. Ikkinchi, yolg'iz safarga chiqishda jamoat namozidan mahrum qilish, tanholik, xatarga duch kelish va do'st yaralardan ayrilib qolishga o'xshash ko'plagan diniy va dunyoviy ziyon zahmatlarning ko'rilganligi. 959 hadis. Amr ibn Shuayb radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: yolg'iz yo'lovchi bir shayton, ikki yo'lovchi ikki shayton, uch yo'lovchi karvon hisoblanadi. Abu Davud, Tirmiziy va Nasa'iy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi safardagi hamrohlarning 3 dan oz bo'lmasligining yaxshiligi, chunki safarda jamoat bo'lib minishning manfaati 3 odam bo'lganda ko'riladi. Chunki 2 odamning birisi biror sabab bilan safardan tushib qolsa, yana yolg'iz bir odam qoldiganligi. 960 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh mundoq degan: qachonki 3 odam bir safarga chiqsa, birisini o'zaro boshliq saylab olsin. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi kollektiv safar qiluvchilarning o'z ishidan biraylarni boshliq saylab, shu kishining buyrug'iga itoat qilishning yaxshi ekanligi. Eng yaxshisi boshliq pishiq masalalarni pishiq bo'ladigan, qat'iy irodalik, safar ahvollaridan xabardor odam bo'lishi Al-Mawrudi Al-Havi degan kitobda aytildi. Bu hadisdagi buyruq, ya'ni birsinglar boshliq saylovinglar degan gap zarurligini ifodalaydigan buyruq xarakterini olgan. 961 hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: hamrohning 4 bo'lgani yaxshidir, qo'shinning 400 bo'lgani, ko'p bo'lgani 4000 bo'lgani yaxshidir. 12 ming askar hargizmi ozliqdan yengilmaydi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, safarda 4 hamroh bo'lsa eng yaxshi bo'lganligi va buningdagi hikmat. Ba'zida ular biror ishga ehtiyoj bo'lsa, bir-biri bilan maslahatlashganligi, shu orqali xayriyat asosida hamkorlasha oladiganligi.
İkinci, Müslümanlar qoşununun sani 12 ming bo'lib, g'azotda mag'lub bo'lsa, buning ularning sonining ozligidan emas, balki boshqa sabablar tufaylidan ekanligi. 168 bab. Safarda yo'l yurish va qo'nalg'uga tushish adablari to'g'risida. 962 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Rasululloh mundaq degan: "Qachonki sizlar o't cho'p mo'l chaqlar safar qilsanglar, uloqni o'tiltib mininglar. Agar qurg'oqchilik safar qilsanglar, meni suyurtini sizitib, uloqning ilkini asrab qilishga oldiringlar. Ya'ni o't cho'p bar yerga yetib olinglar. Agar kichik qo'nalg'u qilib bir yerga tushsanglar, yo'ldan yiroqroq yerga tushinglar. Chunki yo'l usti hayvonning yo'li, ziyandash hayvonlarning kechish joylashadigan makonidir." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: o't cho'pni ko'rgan yoki yenidan o'tgan vaqtda hayvonlarga yayloqdagi nisibasini berish orqali kuyinish, hayvonlar obdan o'tlay olmaydigan joyda uzun turmaslik. Ikkinchi, safar jarayonida qo'rqinchli o'rinlardan va ishonchsiz qo'nalg'ulardan saqlanish kerakligi. 963 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhu anhudan rivoyat qilindiki, qachonki Rasululloh safarga chiqib, kechasi bir joyda qo'nsa, uning yenini besib yotadi, o'ng yenini besib yotadi. Agar tong etishdan burun manzilga tushsa, o'ng bilakini tiklab, beshini olqoniga qo'yib yotadi. Ulamolarning aytishicha, payg'ambar alayhisolamning o'ng bilakini tiklab, olqoniga beshini qo'yib yetib uxlab qilib, bomdod namozining vaqtining o'tib ketishi yoki avvalgi vaqtidan chiqib ketishidan ansirganligidan edi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, o'ng yeni ulug' bo'lg'achqa, o'ng yenini besib uxlashning yaxshi ekanligi. Namoz vaqti kirib bo'lgandan keyin namoz o'qimay uxlashdan ehtiyot qilish. Ikkinchi, namoz vaqti kirishdan burun uxlashga bo'ldiganligi. Namoz vaqti chiqib ketishdan burun uyg'ona olishiga ishonchi bo'lmasa, namoz vaqti kirib bo'lgandan keyin uxlashga bo'lmaydiganligi. Ammo uyqu g'olib kelsa, gunoh bo'lmaydiganligi. 964 hadis. Anas radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Rasululloh mundaq degan: "Kechasi safar qilinglar, chunki kechasi zamin qatlanib yo'l qisqaraydi." Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: safarda kechida bo'libmi kecha oxirida minishning yaxshi ekanligi. Bu vaqtning kishining jo'shqinligiga va yo'lning og'ishiga foydali ekanligi. 965 hadis. Abu Sa'laba Xoshani radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, safar ustida kishilar manzilga tushsa, ular o'ymonlarga va bog' yo'llariga tarqalib ketadi. Rasululloh: "Sizlarning bu tog' yo'llari va o'ymonliklarga tarqalib ketishinglar shayton tarafidan bo'lgan ishdir" dedi. Shundan keyin sahobalar birer manzilga tushsa, bir yerda jam bo'lib ketadi. Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: uyda yoki safarda yolg'iz qilishning yaxshi emasligi. O'zaro yordam va uns-ulfatga erishish uchun safarda boshqalar bilan hamroh bo'lib, safarga chiqishning yaxshi ekanligi. Chunki safar yolg'izlik va musofirlikning belgisi ekanligi. 966 hadis. Sahl ibn Amr, yana bir rivoyatda Sahl ibn Rabi ibn Amr deyilgan. U dastlabda Rizvon beytiga qatnashgan sahobalardan edi. Rasululloh radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Rasululloh ochliqdan qo'risqi chaplashib ketgan bir tugini ushirtib qilib, "Tilsiz bu hayvon haqida Alloh taolodan qo'rqinglar, uni samirtib mininglar va samirtib yenglar" dedi. Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: hayvonot va uloqlarga kuyinish lozimligi, ularga ig'ir yuk ortmaslik, chunki ular azoblandiyu so'zlayolmaydi. Ikkinchi, badxarjlik qilmay, mol-mulkini tejashlik bilan tutishning lozimligi. 967 hadis. Abu Ja'far radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kuni Rasululloh meni ulug'ining orqasiga mindirib olib, menga maxfiy so'z qildi. Men uni hech kimga so'zlayolmayman. Rasululloh ta'rat sundirganda biror do'ng yoki xurmliq bog'larning tomlari bilan daldallanishni eng yoqtiradi. Rasululloh ansariylardan birining xurmzorligiga kirib qolsa, bir tugi turgan ekan. Tuga Rasulullohni ko'rib bo'zlabdi. Uning ikki ko'zidan yosh quyilibdi. Rasululloh uning yoniga kelib, lo'kisi va xulqining kaynini silgan ekan, tuga jim bo'libdi. Rasululloh: "Bu tugining egasi kim? Bu tugi kimning?" debdi. Ansariylardan biri kelib, "Bu mening tugam, ey Rasululloh" debdi. Rasululloh: "Alloh taolo sana bergan bu tugi haqida Alloh taolodan qo'rqmansan? Bu u tuga sening o'zini ochib qo'ydiganliging va ko'p ishlatganliging to'g'risida menga shikoyat qilyotdi" dedi. Muslim va Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kishining agar ulug'i bardoshlik bera oladigan bo'lsa, keyniga odamini kechirsa bo'ldiganligi. Ikkinchi,
Şahar paylar Allah Taala'nın nimetlerinden bulup, ularga köyünüş ve koruskan beqiş arkalık Allah'a nimetini şükür kılış. 3. Şahar paylarının Peygamber Aleyhisselam'a datlananlığı ve Peygamber Aleyhisselam'ın ularının halini düşengenliki. 4. Kişilerini Allah Taala'nın mahlukatlarına yaxşılık kılışqa yetekleşinin yaxşı ekanligi. 968 hadis. Enes radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, safarda biz har qachon bir manzilga tushsak, oldi bilan yuk taqillarimizni tushirmaguncha nafl namoz o'qimaydik. Biz nafl namozga shuncha isman turibmi, tugilarga aram bermoqcha namoz turmaydik. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Uloqlarni dam oldirishning yaxshi ekanligi. Dam oldirganda ustki yuk taqlarni tushirib o'tmay qo'yishga bo'lmaydiganligi. 2. Safarda nafl ibodat qilishga bo'ladiganligi. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Aziz qardoshlar, o'qiyotgan kitobimiz Yaxshilar bog'chisi 169 bobga kelgan. Davomlashtiramiz. Yaxshilar bog'chisi 463-bet, 169 bob birodarlarga yordam berish to'g'risida. O'sha mazmunda nurg'un hadislar bo'lib, ular yuqorida o'tdi. Masalan, banda qarindoshiga yordam berdi ekan, Alloh taolami u bandaga yordam berdi. Her yaxshilik bir sadiqaning o'rnida bo'ladi degan hadislarga o'xshash. 969 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, biz safar qilib ketayotganimizda tugisiga mingan bir kishini uchratdik. U kishi u yanaga bu yana qarg'il turdi. Payg'ambar alayhissalom: kimning ortiq ulug'i bo'lsa, uni ulug'i yo'q odamga bersin. Kimning ortiq ozuqligi bo'lsa, uni ozuqligi yo'q odamga bersin deb shundoq chiqmalning turlarini tilga olib o'tdikki, hatto biz hech qaysimizning ortiq narsamizda haqqimiz yo'q o'xshaydi deb qoldik. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Musulmonlarni o'zaro yordam qilishga, bo'libmi qiyinchiliklarda yordam bo'lishga rag'batlantirish. 2. Musulmonlar orasidagi o'zaro hamkorlik ular qiyinchilikqa duch kelgan mezgilda texim kuchli ta'kidlanadi. Ve umumen Müslümanlarga bulupmu ularning orasidagi chamisi yetadigan farz kifoyaga aylandi. 3. Hamkorlashishga yemak ichmakda cheklanmaslik, balki hamkorlikning hayot zurriyatlarining hammasini o'z ichiga olganligi. 970 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh g'azotga chiqmoqchi bo'lib mundoq dedi: Ey muhojirlar va ansariylar jamoasi, sizlarning qarindoshlaringlar ichida shunday kishilar borki, ularning ne mal, ne yaqin urug' jamoati yo'q. Her biringlar ulardan o'ziga 2 yoki 3 qo'shib olsin dedi. Bizning hech qaysimizning o'z oldiga mindigan ulug'imiz yo'q bo'lib, faqat uloqqa navbatlish minatdik. Men o'zimga 2 yoki 3 odam qo'shib olgan edim. Tugamni ular bilan navbatlish minatdik. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. G'azot va uningdan boshqa yaxshi ishlarda o'zaro yordamda bo'lishga rag'batlantirish. 2. Sahabelarning Peygamber Aleyhisselam'a itaat qilishga oldiraydiganligi ve onun buyruqlarini o'z ixtiyorligi bilan bijandil o'rnaydiganligi. 971 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh safarda keynida qilib ojizlarni oldidan uzatdi ve ularga uloq mindirildi. Hem ular haqida duo qildi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Peygamber aleyhisselamның kemtar ekanligi, sahabelerge ko'ngil bildirganligi. 2. Boshliqning o'z fuqarolarini yo'qlab turishi, ular orasidagi ojizlarga ilhom berib, muhtojlarni yo'yilishi va har bir musulmonga shunday qilish lozimligi. 3. Ojiz yoki irodasi bo'sh kishilarning orzusi yetishishi uchun ularga barakat tilab, duo qilib qo'yishning yaxshi ekanligi. 170 bob uloq minganda o'qiydigan duolar. Alloh taolo bundoq degan: Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kiyme ve minishinglar uchun hayvon qidirliqlarni yaratdi. Ondan sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab, bizga buni bo'ysunib bergan zot baktor, biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytqushlarmiz degaysizlar. Qur'oni Karim sura Zuhruf 12-oyatdan 14-oyatgacha. 972 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Rasululloh safarga chiqib tugisiga minganda 3 qatim takbir aytdi. Ondan keyin bundoq deydi: Subhanallazi sakhkhara lana haza va ma kunna lahu muqrinin va inna ila rabbina lamunqalibun. Bizga buni bo'ysunib bergan zot baktor,
Biz onunğa minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytishlarimiz. Ey Alloh, sendan mushu safarimizni yaxshilik va taqvolik so'raymiz va sen rozi bo'lgan amallarni so'raymiz. Ey Alloh, bizning bu safarimizni oson qilg'aysan va uning yiroqligini yaqin qilg'aysan. Ey Alloh, bu safarimizning egisi va ahlimizning yo'llanchishi sendirsan. Ey Alloh, sen bilan safarning mushaqqatidan va safardan qaytganda mol, ahl, ayol, bolalarimizning yomon ko'rishidan, yomon holatidan panoh tilayman. Rasululloh safardan qaytib kelgan vaqtda yo'qlik duolarini o'qib bo'lib, orqali yana Aybuna taibuna abiduna li robbina hamidun. Biz qaytqushlarimiz, tavba qilg'ushlarimiz, ibodat qilg'ushlarimiz, Parvardigorimizga hamd aytqushlarimiz degan so'zni qo'shib qo'yadi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimligi safarga chiqqanda yoki safardan qaytganda yuqorqi duo bilan duo qilishning yaxshi ekanligi. Chunki safarda kishining ibodat va boshqa amallarini kamtik qilib qo'yish va Alloh taolodan panoh tilaydigan ishlarning ko'p bo'lish ehtimoli bor. Alloh taologa yuzlanish va undan osonlik, yaxshilik va muvaffaqiyat ilm qilish, shundaqla muvaffaq qilgan ne'matlarga shukr qilish. 973-hadis. Abdullah ibn Sarjis radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom safar qilsa, safarning mushaqqatidan, yomon oqibatidan, zulmga uchrashining badduosidan, to'g'ri yo'ldan burilib ketishdan, ahli va millining yomon ko'rinishidan panoh tilaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Mazkur ishlardan panoh tilash. Chunki safarda u ishlarning yuz berish ehtimoli ko'p. 2. Safarga chiqishdan burun zulm qilinuvchining haqqini o'ziga qaytarish. Chunki zulmga uchrag'uvchi zulm qiluvchi kishiga safardagi vaqtida duo qilsa, uning duosi ijobat bo'lib qolishi mumkin. Safardagi vaqtida zulmning oqibati eng og'ir bo'lib qaytib qoladi. 3. Boshqalarni safarda yordamsiz qo'yish yoki haqqini kam berishga o'xshash zulmlarni qilmaslik. 974-hadis. Ali ibn Rabi'a radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning minish uchun bir uloq keltirilganligini ko'rdim. U putini o'zingiga qo'yganda bismillah, Allohning ismi bilan boshlayman dedi. Ondan uloqning ustiga chaplish bo'ltirgandan keyin alhamdulillahillazi sakhkhara lana haza va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Bizlarga buni bo'ysunib bergan Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Biz onunğa minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizga qaytishlarimiz dedi. Ondan 3 qitim alhamdulillah. Hamdu sana Alloh taolo xostir dedi. Ondan 3 qitim subhanalloh. Alloh akbar dedi. Ondan Allohu akbar. Allohimdan ulug'dir dedi. Ondan men haqiqatan o'zimga zulm qildim. Gunohimni mag'firat qilgan. Gunohni faqat sen mag'firat qilsan deb bo'lib kuldi. Ey mu'minlarning xalifasi, nima uchun kulasan deb so'ralganda u mundaq dedi. Men Payg'ambar alayhissalomning men qilgandek ishni qilib kulganligini ko'rib, ey Allohning payg'ambari, nima uchun kulasan desam, u mundaq degan edi. Qachonki bir bandisi gunohlarimni mag'firat qilgan desa, Alloh uningdan xush bo'ladi. Alloh aytadiki, bandam mendan boshqa uning gunohlarini mag'firat qiluvchi zot yo'q ekanligini biladi. Abu Davud at-Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Safarga chiqish haqidagi hadislarning umumisiga asosan, uloqqa mingan chog'da Alloh taoloning ismi bilan boshlashning yaxshi ekanligi. 2. Alloh taoloning mo'l ne'matlaridan bahramand bo'lganda ko'p hamd sana o'qish, Alloh taoloni ulug'lash va Alloh taoloni pok deb nasab aytish, tasbih aytish. 3. Ko'p istig'for aytish, bo'libmi Alloh taoloning ne'matlarining shukronasini qila olmaganda. 4. Alloh taoloning rahmatining keng ekanligi ve Peygamber Aleyhisselam'ın Müslümanlarının niyetliğe erişmeliki, sahabelerinin Peygamber Aleyhisselam'a ne kadar erişidiğinliği. 171. bab seferge çıkışının dön qatılıqlarga çıksa tekbir etişi, uymalıqlar çıksa tesbih etişi ve tekbir tesbihlerini aytqan çağda avazını hadidin artıqlığı götürüp etmeslik doğrusuda. 975. hadis. Cabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, agar biz igizliklarga chiqsak, Allohu akbar, Allohimizni ulug' deydik. Tasbih subhanalloh, Alloh akbar deydik. Buxoriy rivoyat qilgan. 976. hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh va qo'shinlari igizliklarga chiqqan chaqda Allohu akbar, Allohimizni ulug'dir deydi. Tasbih subhanalloh, Alloh akbar deydi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi.
yuqori joylarga o'rlaganda ma'naviy yuqorilikni hissiy yuqorilik ustiga qo'yish yusidan takbir aytishning yaxshi ekanligi, tuvanga tushganda bo'lsa Alloh taoloni kamchilik va tuvanlikdan pok hisoblab tasbih aytishning yaxshi ekanligi. 977 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, Payg'ambar alayhissalom ajdin yoki umrdan qaytganda biror do'ng yoki egizlik chiqsa, 3 qatim Allohu akbar deb takbir aytadi. Ondan La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna ta'ibuna abiduna sajidun li rabbina hamidun. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Yolg'iz Allohdan boshqa iloh yo'q, Allohning sheriki yo'q. Butun saltanat Allohga xosdir. Baliq madhiya Allohga xosdir. Alloh har qanday ishga qodirdir. Biz qayqishlarimiz, tavba qilishlarimiz, ibodat qilishlarimiz, sajda qilishlarimiz, Rabbimizga hamda itiqishlarimiz Alloh o'z va'dasini rast chiqardi, bandasiga yordam berdi, o'zi yolg'iz dushmanlarni mag'lub qildi deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Yuqorqi hadisga muhim nuqtaga o'xshashlar, yuqorga o'rlaganda Alloh taoloni bir deb eslash, Alloh taoloning izzatligiga shukr qilish, uning fazlini to'nib yetishning, shundoqla toat, ibodat va tavba qilishga bel bog'lashning yaxshi ekanligi. 978 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kishi ey Rasululloh, men safarga chiqqan edim, mana nasihat qilib qo'ygan dedi. Rasululloh Allohga taqvodorlik qilgan, biror egizga chiqqanda Allohu akbar degan dedi. U odam orqaga burilib mangadi. Rasululloh, ey Alloh, u kishi uchun safardagi yiroq masofani yaqin qilib bergan, uning safarini osonlashtirib bergan dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, safarga chiqmoqchi bo'lgan kishining duo elishi va to'g'ri yo'l talab qilish uchun ilmlik va fazilatli kishilarning yoniga berishning yaxshiligi. Ikkinchi, musofirga Alloh taologa taqvodorlik qilmoqni tavsiya qilish va safar adablaridan ta'lim berish bilan birga safarining mashaqqati yiroq, foydali bo'lishiga duo qilib qo'yishning yaxshi ekanligi. 979 hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundoq deydi: Safar ustida Payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Ketib berib biror o'ymonga tushgan vaqtimizda vaqirab tahlil, la ilaha illalloh deyish va takbir aytdik. Payg'ambar alayhissalom, ey xaloyiq, ovozinglarni past qilib, sizlar gasni va g'oyibni chaqirayotganlar yo'q. Ey xaloyiq, ovozinglarni past qilinglar, sizlar gasni va g'oyibni chaqirayotganlar yo'q. Alloh taolo sizlar bilan birga. Alloh taolo haqiqatan anglab turg'usidir, sizlarga yaqindir dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Alloh taoloni to'yin ovoz yetishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, Payg'ambar alayhissalomning sahobalari ko'yindiganligi. Uchinchi, Alloh taoloning mo'minlarga yaqin ekanligi. To'rtinchi, sahobalarning Payg'ambar alayhissalomning ko'rsatmalariga ching asildiganligi va ularning Payg'ambar alayhissalom bilan suhbatda bo'lishga erishman ekanligi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin o'qib, ming bir hadis tugiga davomlashtiramiz. 476 bab, 481 bab, Qur'ondan yod olganni unutib qolmay o'qib turishga buyurish to'g'risida. 1002 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qur'onni o'qib turinglar. Muhammadning jini ilkida bo'lgan Alloh taolo bilan qasamki, Qur'on Karim bog'liqdagi tugidimi yomon qochqoqdir. Davomli o'qib turmasa, tez unutilib ketadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Qur'on Karim qayta ko'ngil bo'lib o'qigan kishining qalbida saqlanib qolganligi. Agar ko'ngil qo'yib yodlamasa, tugi qochgandimi tez qochib ketib, unutilib qolganligi. 1003 hadis. Ibn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qur'ondan tilovat qilib turadigan odamni bog'liqlik tugining egasiga tamsil qilsa bo'ladi. Agar u odam tugidan xabar olib turadigan bo'lsa, uni davomli tutib tura oladi. Agar uni qo'yib yotadigan bo'lsa, qochib ketadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Qur'on Karimni yodlagan kishini tugi bog'lagan kishiga o'xshatganligi. Agar
uni bog'lab muobbet qilsa, xabar olsa, qochib ketishning oldini ola oladiganligi, agar uni bo'sh qo'yib etsa, qochib ketadiganligi va uni izlab tepishning qiyin bo'ladiganligi. Qur'on Karimni yodlovchi bilan tugi bog'lovchi o'tirishga o'xshashlik shuki, tez qochib ketish va unutilib ketishda. 182 bob. Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qishning yaxshiligi va Qur'onni chiroyli o'qiydigan kishining o'qib berishini o'tinish va uning quloq solish to'g'risida. 1004-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u Rasulullohning mundaq deganligini anglagan. Alloh taolo hech bir narsaga chiroyli ovozli payg'ambarning Qur'onni chiroyli ullik o'qig'iniga mamnuniyat bilan quloq solganidek quloq solgan emas. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Alloh taolo Qur'on Karim o'quvchining Qur'on o'qigandagi chiroyli ovozi uchun azim ato qilganligi. Agar Qur'onni chiroyli ovozda o'qish Qur'onning harflarini kam ziyoda qilishga olib bormaslar, chiroyli ovoz bilan ahangga silib o'qishga bo'lganligi. 1005-hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Rasululloh uningga mundaq degan: Shubhasizki, sanamı Davud alayhissalomning chiroyli ovozidan bo'lgan bir ovoz berilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Qur'on Karimning tajvid qoidalariga uyg'un holda chiroyli ovoz bilan o'qishning yaxshi ekanligi. Chunki Qur'onning go'zalligi va qalblarga ta'sir qilishi chiroyli ovoz orqali texim eshib bordiganligi. Lekin chiroyli ovozda o'qishga kuchinib ketib, tajvid bilan o'lchamli o'qishni chetnab ketishning harom ekanligi. 1006-hadis. Bara ibn Azib radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, men payg'ambar alayhissalomning xutbanda Tin surasini o'qiganligini angladim. Men hech bir odamning payg'ambar alayhissalomning ovozidan chiroyli ovozini anglagan emasman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Payg'ambar alayhissalomning Qur'onni chiroyli tilovat qilganligi, buning Alloh taoloning payg'ambar alayhissalomni barliq fazilatlar bilan mukammal qilganligining dalili ekanligi. 1007-hadis. Abu Lubaba Bashir ibn Abdul Munzir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Qur'on Karimni chiroyli ohang bilan o'qimaydi ekan, u kishi bizning yo'limizda emas. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Qur'on Karimni chiroyli ovozda tilovat qilishning payg'ambar alayhissalomning ko'rsatmalaridan ekanligi. Chunki chiroyli ovozdan Qur'on Karimning go'zalligi va ta'sirchanligini texim oshirdiganligi. 1008-hadis. İbn Mesud radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, menga Rasululloh Qur'onni o'qib bergin dedi. Men: "Ey Rasululloh, Qur'on sana nozil bo'lgan tursa, sana o'qib berendim" dedim. Rasululloh: "Men Qur'onni o'zimdan boshqa odamning og'zidan anglashni yoqtiraman" dedi. Men Rasulullohga Sura Nisoni o'qib, biz her ümmetke bir guvohchilik keltirgan va ey Muhammad, seni bularga guvohchilik keltirgan chig'imizda ularning hol qanday bo'ladi degan oyat kelganda Rasululloh endi bo'ldi qilgan dedi. Men Rasulullohga qarasam, uning ikki ko'zidan yosh quyilib turibdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, boshqalardan Qur'on Karimni chiroyli qog'oz o'qib berishni talab qilish va uni o'ylanib tafakkur qilish qilib turish tangshash. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning ummatlarga nihoyat kuyimchan ekanligi, ahli ilm va fazilat egalarining oldida kamtar bo'lish va ularning o'rnini ko'tarishning yaxshi ekanligi. 183-bob. Ba'zi suralar va maxsus oyatlarni o'qishni targ'ib qilish to'g'risida. 1009-hadis. Abu Said Rafi ibn Mualla radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Rasululloh menga: "Men sana masjiddan chiqishdan burun Qur'ondagi eng ulug' bir surani o'qib qo'yaymi?" deb qo'limni tutdi. Biz chiqmoqchi bo'lganimizda men: "Ey Rasululloh, men sana Qur'ondagi eng ulug' surani o'qib qo'yaymi deganiding emasmi?" desam, Rasululloh: U sura bo'lsa Fatiha surasidir. Bu sura takror o'qilib turadigan 7 oyatdir va menga berilgan ulug' Qur'ondir dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Sura Fatihaning Qur'on Karimdagi eng ulug' sura ekanligi, chunki u Qur'on Karimning butun maqsadlarini va boshqa suralarda tafsili bayon qilingan mazmunlarning yig'indisini o'z ichiga olgan. Uning yana tavhid aqidasi, yaratuvchi Alloh taologa ibodat qilish, Alloh taoloning mu'minlarni jannat bilan mukofotlaydigan va'dasi, osiylarni qattiq jazolaydigan ogohlantirishi, shundaqla o'tmishdagi baxtli kishilar va azg'ullarning qissallarining xulosasi va bular haqidagi ibratlar mujassamlanganligi. Ikkinchi,
Ebu Davud bilen Tirmizi Peygamber aleyhisselamdan Sure Fatiha Kur'an'ın anısıdır diyen hadisini rivayet kılgan. 1010. hadis. Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam İhlas suresi hakkında mundak diyen. Yenim ilkil bolgan zat Allah bilen qasam ki Sure İhlas şübheksiz ki Kur'an'ın 3'ten 1'ge toğru keledi. Yeni bir rivayette qaysınlar bir kişide Kur'an'ın 3'ten 1'ini okup bulalaysılar dedi. Bu olarak kıyıntılıp, "Ey Resulullah, bizim qaysı birimiz onda qılış qadı bulalaydı" deyişti. Sonra Resulullah ularga "Kul huvallahu ahad" Kur'an'ın 3'ten 1'ge toğru keledi dedi. Bukhari rivayet kılgan. 1011. hadis. Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, ma'lum bir kişi yana bir kişinin "Kul huvallahu ahad" suresini tekrar okutkanlığını anlap, taң atqanda Resulullah'ın yanına kelip bu işni söylep berdi. Bu adam bu işni kiçik sanaytdı. Resulullah o kişiге "Jenim milkit bolgan zat bilen qasam ki, şübhesiz ki o sure Kur'an'ın 3'ten 1'ge toğru keledi" dedi. Bukhari rivayet kılgan. 1012. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam İhlas suresi hakkında mundak degen. Şübhesiz ki o sure Kur'an'ın 3'ten 1'ge toğru keledi. Müslim rivayet kılgan. 1013. hadis. Enes radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki bir kişi Resulullah'a "Ey Resulullah, ben sure İhlas'ını yaxşı görümen" dedi. Resulullah o kişiге "Senin o sureni yaxşı görüşün seni cennetke kelip baradi" dedi. Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning umum noqtasi İhlas suresinin faziletini bayan qilish ve onu bir qatam okuganlıqning Kur'an-ı Kerim'nin 3'ten 1'ini okuganning savabı bilan o'xshash bo'lganligini ta'kidlash. Bu surening Kur'an-ı Kerim'nin 3'ten 1'ge baravar bo'lishining sababi bütün Kur'an'ning tavhid, şeriat ve ahlakdan ibaret 3 ilimni o'z ichiga olganligi. İhlas suresi bir bütün tavhidning ilimlarini o'z ichiga olgan. 1014. hadis. Uqba ibn Amir radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundak degen. Bugün kecha tushirgan ayetlerini ko'rmadingmi? Ularning o'xshashi yetishilgan emas. Ular Sure Falaq va Sure Nas'dir. Muslim rivayet kılgan. 1015. hadis. Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Resulullah Sure Falaq ve Sure Nas tushganga qadar Alloh taologa sig'inib, jinlardan va kishilarning yomon ko'zlaridan panoh tilaydi. O ikki sure nazil bo'lgandan keyin boshqasini tark etib, bu ikki surani o'qiydigan bo'ldi. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning umum nuqtalari: Falaq va Nas surasining fazilati. Payg'ambar alayhisolamning panoh tilab duo qilishga bu ikki surani xos qilganligi. Buning sababi bu surlarning nimadan kim bilan panoh tilashni o'ziga olganligini bo'lgan. Ikkinchi, jin shaytonlarning azor berishidan, asadxo'r insonlarning ko'ziga ketishidan panoh tilash. Chunki bu ikkisining ziyni ig'irdir. Falaq surasi bilan Nas surasi yuqoriqlarning amalliqidan panoh tilashga eng munosibdir. 3. Ko'z tegish yaxdir. Shunga Payg'ambar alayhisalom Alloh taologa sig'inib ko'z tegishdan panoh tilagan. 1016. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundak degan. Kur'an'da 30 ayetlik bir sure bulup, onu okugan kişiye şefaat kılındı. Günahları mağfiret kılındı. O bolsumu Tebarek suresidir. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noqtasi. Mülk suresinin Sure Tebarek'nin fazileti. O surenin yadlash ve okutturishga rag'batlantirish. Chunki bu sureni okugan kishilarga qiyomat kuni toki u kishilarning gunohlari kechirilguncha shafaat qiladi. 1017. hadis. Ebu Mesud radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundak degan. Kişide Sure Baqara'nın ahirki 2 ayetini okugan kishiga şu 2 ayet yeterlikdir. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim nuqtalari. 1. Baqara suresinin ahirki 2 ayetini okugan kişinin dünya ahiretlik hammanishleri yo'qolganligi ve her qanday amallikdan saqlanib qolganligi. 2. Bu 2 ayet yaratquchiga o'zini topshirish mezmunini o'ziga olganligi uchun o'qigan kishining iymoni yangilanadi degan gapim bor. Yana ba'zilarning bu 2 ayet boshqa duolarni qilishdan kifoya qiladi. Chunki bular bilan duo qilish dunyo oxiratning yaxshiligiga erishishga kepildir degan so'zlarimi bor. 1018. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundak degan. Öyleringlarni Kur'an tilavet kılmay güristanlık kılmanglar. Şübhesiz ki şeytan Sure Baqara o'qilgan uydan qochib ketadi. Muslim rivayet kılgan. Hadisning mühim nuqtalari. 1.
Baqara surasining fazilati va uni tafakkur bilan o'qish va uningdan ko'rsatmalarga amal qilishni shaytondan yiroqlashtirib, ozg'in yo'llardan to'sadiganligi. Ikkinchi, Ibn Allon Baqara surasining fazilatining sababini bayon qilib mundaq aytadi. Qur'on Karimning boshqa surlarida ahkamlar va ajoyib g'aroyib voqealiklar Baqara surasida bayon qilingandek tafsiliy bayon qilingan emas. Baqara surasida Alloh taoloning xos avliyolari va tanlangan bandalari zikr qilinish bilan birga shayton rasvo qilinganligi va uning Alloh taoloning rahmatidan yiroq qilinganligi va shaytonning odam va odam avlodlarini ozdirganligi bayon qilingan. Şoň bäze bu surani ming buyruq, ming nahy, ming hukm, ming xabar bar sura deydi. 1019-njy hadis. Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhudan riwayat qılındı ki Rasulullah maňa: "Ey Munzirning atyse, sen yada algan Qur'an ayetlerinin içinde qaysi ayetning aň ulug ayeti kelkin bilemsen" dedi. Men Ayatul Kursi desem Rasulullah kökürküm urup koyup, "Ey Munzirning atyse, sana ilim mübarek bolsun" dedi. Muslim riwayat qılgan. Hadisning mühim noktaları: Birinci, Qur'an Kerim surelerining bäsinin pezelki keliki. İkinci, Ayatul Kursi Qur'an ayetlerinin en ulug maksatlarini ölçüge algan bolgaçka, o en ulug ayet hesaplanganlygy. Üçüncü, eger mag'rurlanıp ketmeslikke işenç kıla alsa, başkalarını yüz turan maktaşkı bulduğanlygy. 1020-nji hadis. Abu Hurayra radiyallahu anhu riwayat qılındı ki, Rasulullah maňa Ramazan üçün ada kılınýan sadiýa fitrini saklaşyp koydy. Şunun bilen birau kelip yemeklikden uçumdap alıp oturdy. Men onu tutup senin çoğum Rasulullah'ın yanına alıp barman dedim. O men bala çaqlyk ajatman adam edim. Men yemeklikke bek muhtaç dedi. Şunun bilen men onu koyup etdim. Taň atkanda Rasulullah maňa: "Ya Abu Hurayra, tünügün sen tutulan kişi nime kıldy?" dedi. Men: "Ey Rasulullah, o özüň ajatman we bala çaqlyk şerlikinden tatlydy. Şunun bilen onun içe koyup etdim" dedim. Rasulullah bilip koygan ki, o yalgan sözlepdi, o yana keledi dedi. Men Rasulullah'ın gip boyunca onun yana keldiğini bilip göz tuturdum. O qayt kelip yemeklikten uçumlap alıp oturdy. Men onu tutup elip, "Senin çoğum Rasulullah'ın yana gelip barman" dedim. O maňa meni koyup etken, men muhtaç we bala çaqlyk adamman, men qayt kelmeýmen dedi. Onunla içim agyryp koyup etdim. Şunun bilen taň atkanda Rasulullah maňa: "Abu Hurayra, senin tünügün tutulan eseriň nim kıldy" dedi. Men: "Ey Rasulullah, o özüň ajatman we bala çaqlyk kelkinden datlydy. Şunun bilen onun içe agyryp koyup etdim" dedim. Rasulullah bilip koyganki, o yalgan sözlepdi, o yana keledi dedi. Şunun bilen men üçüncü qatim nöwet gözetdim. O kelip yemeklikden alyp oturdy. Men onu tutup elip, "Seni Rasulullah'ın yanına alyp barman. Bu üçüncü qatim boldy. Sen maňa qayt gelmeýmen dep yana qayt geldiň" dedim. O maňa meni koyup etken, men sana bir näçe kelimden öýtüp goýaýki, Allah Taala ular bilen sana näp etkizge dedi. Men o qaysi sözler dedim. O: "Sen uhlaş üçin töşkünge bargynynda Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Qur'an Kerim Sure Baqara 255-nji ayetini başdan ahir okugan. Şunda kılsan aman Allah sana bir qowduş berişini muakkil kıldı. Taki taň atqyşlyk şeytan sana ýygyn kelmeýdi dedi. Şunun bilen men onu koyup etdim. Taň atkanda Rasulullah maňa: "Tünüňki eseriň nime kıldy?" dedi. Men: "Ey Rasulullah, o oksa maňa menfaat etkizgen bir näçe faýdaly kelimini öýtüp goýdy. Şoň men onu koyup etdim" dedim. Rasulullah: "O qaýsy sözler?" dedi. Men: "Sen uxlaşyň töşkünge barganynda Ayatul Kursiýni başdan ahir okugan. Şunda kılsan aman Allah sana bir qowduş berişini muakkil kıldy. Taki taň atqyşlyk şeytan sana ýygyn kelmeýdi" dedi dedim. Rasulullah: "O şunça ýalgan turuklyk sana rasy tutdy. Ey Abu Hurayra, 3 günden buyan kim bilen söhbet kılgyny bilemsen" dedi. Men: "Ýok" dedim. Rasulullah: "O şeytandyr" dedi. Buhari riwayat kılgan. Hadisning mühim noktalary: Birinci, Ayatul Kursi'ni okuşnyň fazileti we Ayatul Kursi keç tarapda birer öýde ihlas bilen okulsa, şu kişi şeytandan saklaýdyganlygy. İkinci, Ayatul Kursi'ni uhlaş aldyda okuşnyň ýaxşy ekenligi. 1021-nji hadis. Abu Darda radiyallahu anhu riwayat kılındy ki, Peygamber aleyhissalam mundaq degen: "Kimki Sure Kahf'nyň 5-den 10 ayet ýad alsa, Dejjalnyň fitnesinden saklandy." Ýene bir riwayatda Sure Kahf'nyň ahyrdan 10 ayetini ýad alsa diýilgen. Muslim riwayat kılgan. Hadisning mühim noktası: Sure Kahf'nyň awalky 10 ayetini we "Innellezine amanu we amilus salihati kanat lahum jannatul firdevsi nuzula." Şübhesiz ki, iman etgan we ýaxşy amellerini kılganlarynyň menzilgaýy Firdevs cennetleri boludy diýen ayetinden başlap surenyň ahyrgy ýadylap etgen akşamda dawamly okup bergen kişiniň Mesih Dejjalnyň fitnesinden aman kaldyganlygy. Bu ayetlerini okuşga
tanlashga hikmat bu oyatlarning baloyi afat va fitna fasodlar qancha ig'ir bo'lib ketsimi qalbga tavrinmas imonni elib keladiganligidan bo'lishi mumkin. 1022 hadis ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Jibril alayhissalom Rasulullohning yonida o'tirganida ustun tarafdan bir ovoz anglandi. Jibril alayhissalom uni anglab beshini ko'tarib, bu osmonning bir eshigi bo'lib, bugun ochildi. Bundan burun eshib boqmagan dedi. Bu shu ishdan bir farishta tushdi. Jibril alayhissalom bu farishta bundan burun zamonga tushib boqmagan, faqat bugunla tushdi dedi. Shuning bilan u farishta kelib Rasulullohga salom qilib, bu ikki nur sura Fatiha va Baqara surasining oxirgi oyatlaridan iborat. Senden ilgari hech qanday payg'ambarga bilib boqmagan ikki nur bilan sen xush xabar. Bu oyatlardan bir harfni o'qiydigan bo'lsang, Alloh taolo sana so'rag'aningni beradi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi sura Baqaraning oxirgi oyatlarining va sura Fatihaning fazilati. U ikkisini ixlos bilan o'qigan kishiga Alloh taoloning dunyo va oxirat hidoyat, mag'firat va baxt saodat ato qilganligi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, yaxshilar borsin o'qib 184-bobga davomlashtiramiz. Yig'ilib Qur'on tilovat qilishning yaxshiligi to'g'risida 1023-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Biror qavm masjidlardan biriga yig'ilib Qur'on tilovat qilishsa va Qur'on ustida to'xtalib uni o'zaro o'rgansa, Alloh taolo ularga xotirjamlik bag'ishlaydi. Ularni Alloh taoloning rahmati o'raydi. Farishtalar ularning atrofiga jam bo'ladi. Alloh taolo o'z huzuridagi farishtalarga ulardan mamnun bo'lganligini aytib berdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi masjidlarda yig'ilib Qur'on tilovat qilishning, Qur'on ilmlarini o'rganishning yaxshi ekanligi. Bunda qilishning xotirjamlik va Alloh taoloning rahmatining tushishiga, farishtalarning hozir bo'lishiga va yig'ilg'uvchilardan Alloh taoloning rozi bo'lishiga va ularning yaxshi ishlarining osmonda tilga ilinishiga sababchi bo'lganligi. Yaxshilar bog'chisi 284-bab, 185-bab tahoratning fazilati to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: Ey mu'minlar, namoz o'qimoqchi bo'lib turganinglarda yuzinglarni yuvinglar, qo'linglarni jaynikinglar bilan qo'shib yuvinglar, beshinglarga masih qilinglar, putinglarni o'shqinglar bilan qo'shib yuvinglar. Agar junub bo'lsanglar, poklaninglar, ya'ni g'usl qilinglar. Agar kasal bo'lsanglar, suv ziyon qiladigan bo'lsa, yoki safar ustida bo'lib suv topolmasanglar, yoki sizlarning birasinglar hojatxonadan kelgan bo'lsanglar, yoki ayollaringlar bilan yig'inchilik qilgandan keyin g'usl tahorat uchun suv topolmasanglar, pok tuproqda tayammum qilinglar. Uning bilan yuzinglarga, qo'linglarga masih qilinglar. Alloh taolo sizlarga mushaqqatni xohlamaydi, lekin Alloh taolo shukr qilsanglar uchun sizlarni pok qilishni, ne'matini sizlarga ta'minlashni xohlaydi. Qur'oni Karim sura Maida 6-oyat. 1024-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning mundoq deganligini anglagan. Mening ummatim qiyomat kuni tahoratning ta'siridan chiroylari, put-qo'llari nuroni bo'lgan holda chaqiriladi. Sizlardan kimki o'zidagi nuroniylikni kengaytirsa, kengaysin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, tahorat orqali yuz, qo'l va putdagi yuvish joylarni o'shqiraq yuvish orqali nuroniylikni kengaytirishning sunnati ekanligi. Ikkinchi, tahorat olganda tahoratning sunnatlarini to'liq bajo keltirishning yaxshi ekanligi. 1025-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u Rasulullohning mundoq deganligini anglagandim deydi. Mu'minning jannatga zubzinati tahorat olgan chog'dagi suv yetgan joygacha bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. 1026-hadis. Osman ibn Affan radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u Rasulullohning mundoq deganligini anglagan. Kimki tahoratni kam kuchsiz olsa, uning xatoliklari badanidan chiqib ketadi, hatto tirnoqlari orasidan chiqib ketadi. Muslim rivoyat qilgan. 1027-hadis. Osman radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Rasulullohning mening tahorat olganimdek tahorat olganligini ko'rdim. Keyin Rasululloh mundoq degan: Kimki mushundaq tahorat olsa, ilgariki gunohi mag'firat qilinadi. Uning o'qigan namoziga va masjidga borgan qadami uchun ko'p savob beriladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, tahoratning Alloh taoloning haqqiga aloqador kichik gunohlarning afv qilinishiga sabab bo'lganligi. Ikkinchi, masjidga piyoda berish va masjidda namoz o'qishning kishini nurg'un yaxshiliklarga erishtirganligi. 1028-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Bir mümin bende yoki bir musulmon bende tahorat elib, yuzini yuvganda ko'zi bilan qaragan gunohining hammasi suv bilan yoki suvning oxirgi tomchisi bilan yuvilib chiqib ketadi. Qo'lini yuvganda qo'li bilan tutib qilgan gunohlarning hammasi suv bilan yoki suvning oxirgi tomchisi bilan yuvilib chiqib ketadi. Putini yuvganda puti bilan menib qilgan gunohlarning hammasi suv bilan yoki suvning oxirgi tomchisi bilan birga yuvilib chiqib ketadi.
Şunun bilan odam barliq gunohi sag'irlardan poklanadi, gunohlari pak-pokiz yuyilib ketadi. Hadisning muhim nuqtasi tahoratning kishini kichik gunohlardan poklaydiganligi va badanni kir najosatdan tozalaydiganligi. 1029 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Rasululloh Baqi qabristonligiga kelib, Assalomu alaykum ey müminler diyarı. Bizmi çoxum Allah xalisa sizlarning arqonlardan barimiz. Men qarindoshlarimizni ko'rsam ekan deyman dedi. Sahabeler biz senin qarindoshlarың emasmi ey Allohning rasuli dedi. Rasululloh sizlar mening sahabalarim bo'lsalar, bizning qarindoshlarimiz bo'lsa, texi dunyoga kelmagan kishilardir dedi. Sahabeler texi dunyoga kelmagan kishilarni sen qanday taniysan deyishdi. Rasululloh aytib beqinglarchi, agar bir odamning oq ranglik otlari qora ranglik otlarga aralashib ketsa, o'zining otlarini taniy olmaydi dedi. Sahabeler şundaq tuniyalaydı ey Resulullah deyişdi. Resulullah şübhəsizki taharatni kamil alğıçılar kıyamet günü taharatning faziletinden nurani alat kilidi. Men ularni nuranlıqını tanıp alıman. Men ulardan avval Havzi Kevser bir kütüp durman dedi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim noktaları. Birinci, sahabeler zamanından keyin keladigan kishilarning Peygamber aleyhisselamning qarindoshlar ekanligi Allah Taala aytadi. Şübhəsizki müminler hakikaten dinde qarindoshlardir. Qur'on Karim Sura Hujurat 10-oyatning bir qismi. Amma sahabeler bolsa özlerinin Peygamber aleyhisselamning sohbetida bo'lganlik sharafatidan keyingilardan ustun turdiganligi. İkinci, qiyomat kuni Havzi Kevserga eng burun Peygamber aleyhisselamning bordiganligini ummatlarga bishorat berish, Havzi Kevserga erishib u yerda Peygamber aleyhisselam bilan birga bo'lganlari xush muborak. Üçüncü, qiyomat kuni asoratda Peygamber aleyhisselamga Havzi Kevser ato qilinib, Peygamber aleyhisselam Kevser suvi bilan hurmatlanganligi. Havzi Kevser bo'lsa asoratda bo'lib, arasatda bo'lib, uningda jannatdagi Kevserdan 2 turbi qo'yilib turdi. Kimki uningdan ichsa, hargiz tashna bo'lmaydi. 1030 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Men sizlarni Alloh taolo gunohinglarni o'chirib, darajanglarni yuqori ko'taradigan bir ishga boshlab qo'ymaymi?" deganda, kishilar shunda qilgan ey Allohning payg'ambari deyishdi. Peygamber aleyhisselam qiyin ahvolda tahoratni kamil edish va masjidga ko'p berish va bir namozdan keyin yana bir namozga taqozo bo'lish, mana bu amallar qalb chegarasini shaytondan saqlamoqdir. Muslim rivoyat qilgan. 1031 hadis. Abu Malik Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Pokizlik imonning yurmidir." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi tahoratning namozning durust bo'lishiga shart ekanligi. Hadisda yerimi degan so'zni ishlatish tahoratning sharofatini va ulug'ligini ifodalab berish uchun kelgan. 1032 hadis. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Sizlarning biringlar tahoratni to'liq ilib, ondan keyin guvohlik beramanki, sherik yo'q bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad alayhissalom Alloh taolaning bandasi va elchisidir" desa, uning uchun 8 jannatning eshiklari ochilib yopilib, u kishi xohlagan ishkidan kirdi. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi tahoratning vojib va mustahablarini to'liq o'rnatgan tahoratdan keyin yuqorqi duo bilan duo qilishning fazilati. Bismillah va alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin o'qib 186-bobga kelgan yangi bobni o'qishdan ilgari qadr ketish to'g'riliq bir qancha hadisni avval o'qiymiz. İnşallah qadr ketishi ulashganlardan qadr ketishining fazilatiga nail bo'lganlardan qilsin Alloh taolo har birimizni Rabbimiz o'zi yaxshi ko'rgan amallarga muvaffaq qilsin, o'zi yaxshi ko'rgan kishilar qatoridan qilsin, o'zi yaxshi ko'rgan joylarda taqtimizdan yetishicha Alloh taoloning rizqini qazangan amallarga muvaffaq qilsin. 214-bob Shabi qadr kechasida ibodat qilishning fazilati, qaysi kechalarning Shabi qadr kechasi bo'lishiga ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: "Biz Qur'onni haqiqatan Shabi qadrida nozil qildik. Shu kecha tong yorug'an qadar butunlay tinch amonliqdir." Qur'on Karim Sura Qadr. Alloh taolo mundaq degan: "Biz Qur'onni haqiqatan muborak kechada nozil qildik." Qur'on Karim Sura Duxon 3-oyat. 1189 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Kimki Shabi qadr kechasi Alloh taolaning beradigan savobiga ishonib, Alloh taolaga ixlosini bildirgan holda tarovih o'qisa, uning burunqi gunohlari mag'firat qilinadi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Qadr kechisining fazilati va bu kechini ibodat bilan o'tkazishga rag'batlantirilganligi. Ikkinchi, Qadr kechisida ibodat qilishning kichik gunohlarga kafforat bo'lganligi. Uchinchi, Qadr kechisini ibodat bilan o'tkazganlikning savobiga u kechisi xuftan namozini jamoat bilan o'qib, bomdod namozini jamoat bilan o'qishni iroda qilsa erishgan bo'lganligi. 1190-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, bir muncha sahobalar tushida Shabi Qadr kechisining Ramazonning oxirgi 7 kechisida bo'lganligini ko'rdi. Payg'ambar alayhissalom shunlarning haqiqatan Ramazonning oxirgi 7siga birlik kelganligini ko'rdim. Kimki Shabi Qadr kechisini topmoqchi bo'lsa, uni Ramazonning oxirgi 7sidan topsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom Ramazonning oxirgi 10ida itkofga kiritdi va Shabi Qadr kechisini Ramazonning oxirgi 10 kundan aqtiringlar deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1192-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Shabi Qadr kechisi Ramazonning oxirgi 10ning taq kechalaridan aqtiringlar. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Qadr kechisi Ramazonning oxirgi 10 kunlarining birida bo'lganligi, oxirgi 10 kunning taq kunlarida bo'lganligi hammadan kuchli qarash. Ba'zi ulamolar bu jihatdagi hadislarning mazmunini moslashtirish orqali Shabi Qadr kechisi Ramazonning oxirgi 10 kunlik kechalar orasida yutkilib turdi deb qaraydi. Buning ma'nosi bu Ramazonda Shabi Qadri muayyan bir kechasi o'tsa, ikkinchi yili Ramazonda yana shu 10 kun ichidagi boshqa bir muayyan kecha o'tadi. Ikkinchi, itkofda o'tirish Shabi Qadrini uchirtish uchun har bir Ramazon oyining oxirgi 10 kechasini ibodatdan o'tkazishga rag'batlantirish. Qadr kechasining iniqsiz qoldirilganligi hikmat mana shu. 1193-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom Ramazon kechalarining oxirgi 10 kirganda kechalarini ibodat bilan o'tkazatdi va ayollarini uyg'otdi. Odatdagidan ziyoda ibodat qiladi. Ibodatga belini chang bog'laydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1194-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom Ramazon oyida ibodat jihatda Ramazondan boshqa chog'larda ko'rilmagan tirikchiliklarni ko'rsatdi. Ramazonning oxirgi 10ida uningdan boshqa chog'larda ko'rilib boqmagan tirikchiliklarni ko'rsatdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Ramazon oyida bo'libmi oxirgi 10 kunida ko'plab toat, ibodat va yaxshi ishlarni qilishga rag'batlantirilganligi. Ikkinchi, oxirgi 10 kunlik kechini Shabi Qadrini uchirtish maqsadida ibodat va duo bilan o'tkazish kerakligi. Uchinchi, Ramazonning oxirgi 10 kunlariga o'xshash toat ibodatlar maqbul bo'lgan fasllarda Alloh taoloning rahmatiga noil bo'lish uchun uy ichi bola-chaqalarni yaxshi ishlarni qilishga rag'batlantirish kerakligi. To'rtinchi, Ramazon oyining boshqa oylardan ortiq ekanligi. Ramazon oyidagi oxirgi 10 kunning boshqa kunlardan ortiq ekanligi. 5. Ramazonning oxirgi 10 kunida itkofda o'tirishga rag'batlantirish va bunday qilishning ta'kidlangan sunnat ekanligi. 1195-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, men ey Rasululloh, men Shabi Qadr kechisining qaysi kecha ekanligini bilganimda, u kecha nima deydiganligimni deb bersang deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, sen afv qiluvchi, afv qilishni yaxshi ko'rsan, meni afv qilgin" degan dedi. Allohumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, musulmondan kutilgan eng muhim talab gunohlardan pok bo'lish va butunlay ado-judo bo'lish ekanligi. Ikkinchi, Alloh taologa chin aslib turib kechirim so'rashga rag'batlantirilganligi. Duolar maqbul bo'lgan vaqtlarda texim shundoq bo'lib, bu vaqtlarning eng azilining qadri kechishganligi. Uchinchi, olimlarning qadr kechisining alomatlarini musulmon bandaning qalb ozodligi va xotirjamlik bilan Alloh taolo bilan birga bo'lganda tuyg'u kelishi deb qaradi. Bundan boshqa bu kechining hech qanday qo'rqinchli ish yuz bermay tinch bo'lganligidek yaxshi boshqa alomatlari bor. Yaxshilar bog'chisi 487-bet, 186-bob azonning fazilati to'g'risida. 1033-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Agar kishilar azonning va avvalgi safda namoz o'qishning savobini bilsa edi, uningga erishish uchun chek tashlashga to'g'ri kelgandimi, uni qo'lga keltirish uchun chek tashlagan bo'ladi. Agar ular namozga aldirashning savobini bilsa edi, namozga cho'qim boldir keladi. Agar ular
xütdən bilən bomdod namazını cemaat bilan oqqanның savabını bilsəydi, ular ömürləb bolsun kelgan bulatdı. Buxari və Müslim rivayet qılğan. Hadisning mühim nöqtələri: azan aytishga rəğbətlendiriş. Çünki azan İslamның şuarı və İslamdakı sünnət. Muazzinning Alloh taolaning zikr mukofotining nihoyat katta ekanligi. İkinci, birinci septi namaz o'qishga rəğbətlendirish. Çünki birinci septi namaz o'qiganlar namazga dastlabki vaqtda kelganlardir. Shundaqla rahmat farishtalari imomga, ondan keyin birinchi septiklarga, undan keyin ikkinchi septiklarga duo qiladi. Üçüncü, cemaat namazının namazga burun kelishning fazilati. Dördüncü, xutdan va bomdod namazini masjidda cemaat bilan o'qishga rəğbətlendirish. Çünki u ikki namoz Alloh taologa bo'lgan sadoqatni boshqa namozlarga qaraganda eng yaxshi bo'lib beradigan va munofiq azg'ullarga eng og'ir keladigan namozdir. 1034 hadis. Muaviye radiyallahu anhu rivayet qilindiki, men payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini anglagan. Qiyomat kuni muazzillarning, ya'ni azan o'quvchilarning bo'yinlari eng uzun bo'ladi. Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: muazzinning sharafini va ularning qiyomatdagi martabalarining yuqorligini bayon qilish. Chunki muazzin kishilarni namozga chaqirib yaxshilikka yetaklaydi. Kimki yaxshilik yetaklasa, shu yaxshilikni qiluvchilarning savobi uningga yetib turadi. Ba'zilarning aytishicha, muazzinlarning bo'yni eng uzun bo'ladi degan so'z qiyomatda ularning o'rnining va martabasining yuqori bo'lganligini ko'rsatadi. 1035 hadis. Abdullah ibn Abdurrahman radiyallahu anhu rivayet qilindiki, Abu Said uningga, "Men bilaman, sen qirda pada biqishni yaxshi ko'rasan. Agar sen padada yoki qirda bo'lsang, namozga azan aytishga to'g'ri kelganda, yuqori ovoz bilan azan aytqin. Chunki azanni anglagan mayli inson, mayli jin yoki boshqa narsa bo'lsin, ularning hammasi muazzin uchun guvohlik beradi. Men buni Rasulullohdan anglagan edim" dedi. Buxoriy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taologa takbir aytib, uni bir deb e'tiqod qiladigan muazzinning fazilatini alohida tilga ilib o'tish. Muazzinning azanini anglagan har bir narsaning qiyomat kuni muazzin uchun guvohlik beradiganligi va bu guvohlikning foydasining qiyomat kuni muazzinning fazilati va martabasini oshkorlashdan iborat ekanligi. Ikkinchi, yolg'iz kishining ullik ovozda azan to'lab namoz o'qishining yaxshi ekanligi. 1036 hadis. Abu Hurayra radiyallahu anhu rivayet qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: qachonki namozga azan aytilgan chog'da shayton azanni anglamay deb o'sirgan peti keyniga qarab tikib o'tadi. Qachonki azan tikilganda yana keladi. Namozga takbir aytilgan chog'da yana tikib o'tadi. Takbir aytilib bo'lgandan keyin yana keladi. Namoz o'qigan insonning diliga uni buni ko'ngliga kechmagan narsalarni silib vasvasa qiladi. Shuning bilan u kishi namozni qancha rakat o'qiganligini bilmay qoladi. Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, azanning fazilati va azanning shaytonlarni qo'rqinchiga solib qochiradiganligi hamda ularning dinning asos arkonlarini jakarlayotgan, tavhid aqidasi izhor qilayotgan musulmonlarning ittifoqini ko'rib, hasrat bilan qaytib ketadiganligi. İkinci, namazını qattiq bilib, huzuri dil bilan o'qishga rag'batlantirilganligi. Namozda shaytonning vasvasasidan saqlanish kerakligi. 1037 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhu rivayet qilindiki, u Rasulullohning mundaq deganligini anglagan. Azanni anglagan chog'larda muazzin nima desa shuni danglar, ondan menga durut aytinglar. Kimki menga bir durut aytsa, uning bir durdi uchun Alloh taolo uningga 10 rahmat ato qiladi. Ondan Alloh taolodan menga vasila so'ranglar. Vasila degan jannatdagi bir yuqori o'rin bo'lib, u faqat Alloh taoloning bandalaridan birli bandik biladi. Shu bandining men bo'lib qolishimni umid qilaman. Kimki Alloh taolodan menga shu o'rinni tilasa, uningga mening shafaatim tegishli bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, azanning har bir kalimasi o'qilib bo'lgandan keyin muazzinga javob qaytarishning yaxshiligi. 2. Hayya alal salah, hayya alal falada, va la havla va la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ulug' va buyuk Allohning madadi bo'lmasa, hech qanday ishni vujudga chiqarib bo'lmaydi deb javob qaytarishning yaxshiligi. 2. Azan aytilib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilingan duo bilan duo qilishning yaxshi ekanligi. 3. Payg'ambar alayhissalomga durud aytishning ulug' ish ekanligi. Shundaqla bunday qilishning azan aytquchi va anglag'uchiga sunnat ekanligi.
4. Dua qılğıcı və qılınğıcı hər ikisiga fəzli və savab əcr berildiğanlığı. 1038. hadis. Abu Said Xudri radiyallahu anhu'dan rivayet qılındı ki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Qaçanki azanni anlagan çığınlarda muazzin nima desa şunu danglar. Buxoriy və Müslim rivayet qılğan. 1039. hadis. Cabir radiyallahu anhu'dan rivayet qılındı ki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Kimki azanni anlap bolgandan keyin ey kamil azanning va hozir o'qilmoqchi bo'lgan namozning Parvardigori Allah Muhammad alayhissalomga jannatdagi yuqori o'rinni va oliy martabani bergin. Muhammad alayhissalomni uningga va'da qilgan buyuk shafaat qilish maqomiga yetkazgin. Desa, u qiyomat kuni mening shafaatimga erishadi. Allohumma rabb hazihi at-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima آتي محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhimliklari: 1. Azan o'qilib bo'lgandan keyin duo qilishning fazilati. Duo qilishga bu vaqtni belgilashning hikmati shu vaqtning fazilatidandir. Abu Davud va Nasai rivoyat qilgan yana bir hadisda Payg'ambar alayhissalom azan bilan takbirlikda qilgan duo ijobatsiz qaytarilmaydi degan. 2. Her daim azan o'qilib bo'lgandan keyin duo qilish bo'lsa yaxshilik olib keladi va shafaatga erishtiradi. 3. Maqomi Mahmud, vasila va shafaatlar Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning qiyomat kunidagi aloyiliklaridan ekanligi. Maqomi Mahmud buyuk shafaat qilish maqomi, vasila jannatga bir oliy joy. 1040. hadis. Said ibn Abu Waqqas radiyallahu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki azan anlagan çağda guvohlik beramanki, şeriki yo'q, yolg'iz bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad alayhissalom bo'lsa Alloh taolaning bandasi va elchisidir. Alloh taolaning parvardigorim, Muhammad alayhissalomning payg'ambarim, islomning dinim bo'lganligiga chin dilimdan mamnun bo'ldim desa, uning gunohi mag'firat qilinadi. Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Raditu billahi rabba ve bi Muhammedin rasula ve bi İslami dina. Müslim rivayet kılgan. 1041. hadis. Anas radiyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Resulullah mundaq degan: Azan bilan takbir aralığında kılınan dua qabul bo'lmay qalmaydi. Abu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: Azan ve takbir aralığındaki vaqtning fazilati ve Allah Taala'nın şu vaqtdagi duoni ijobat qilganligini bayon qilish. Bismillah velhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin, o'qib 190-betga kelgan. 297-bet. Davomlashtiramiz. Namazın kütüp duruşunun fazileti doğrusunda 1061. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam undaq degan: Sizlerden biringlar namazını dep uyga qaytmay turgan bolsa, u aman namazga turgan vaqtda kerak savobga erishidi. Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: namazını kütüp duruşunun faziletli ekanligi. Kishi biror dunyoviy g'arazsiz namazını kütüp turadi ekan, uning kütüp turgan vaqtidami namazga turgandek savobga erishadiganligi. 1062. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam undaq degan: Birər sınlar namaz okuyduğun cahidili boldiken, taharet sunup ketmeseler, periştiler onun için rahmet dilep, ey Allah onun mağfiret kılgın, ey Allah onun rahmet kılgın deydi. Buxoriy rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: Periştilerinin duasına eriş için namaz okuyan joyda uzun oturuşunun yaxshi ekanligi. 1063. hadis. Anas radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Resulullah bir akşamı xutbani yerim kechilik kechiktirdi. Namazını okup bolgandan keyin bizga yuzlanib mundaq dedi: Ba'zi kishilar namozni yolg'iz o'qib to'libla uxlab qoldi. Sizlar bo'lsanglar kutib turgan chog'laringlardan hozirga qadar namozdan ishib turgan hisoblanasizlar. Buxoriy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Xutbani kecha yarimigacha kechiktirib o'qishning joiz bo'lganligi. Namozni jamoat bilan o'qish uchun kutib turgan odamning erishadigan savobi oldirab ketib namozni yolg'iz o'qib olgan odamning savobidan ortiq bo'lganligi. 2.
namozni oldirab avvalgi vaqtida o'qilishning kechiktirib o'qigandan ortiq bo'lganligi. Chunki payg'ambar alayhissalom ko'p hollarda namozni avvalgi vaqtida o'qigan. Bu namozni kutib o'tiruvchining savobi ortiq bo'ladi degan so'zga zid kelmaydi. Chunki jamoat bilan birga o'qish uchun namozni kutib turish alohida ibodat bo'lib, buningga namoz o'qiganning savobi beriladi. 191 bab. Jamoat bilan namoz o'qishning fazilati to'g'risida. 1064 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: jamoat bilan o'qilgan namozning savobi yolg'iz o'qilgan namozning savobidan 27 hassa ortiq turadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: jamoat bilan o'qilgan namozning fazilati. Bundoq o'qigan namozning savobining yolg'iz o'qigan namozning savobidan 27 hassa ortiq turadiganligi. Bu rivoyat bilan 25 hassa ortiq bo'ladi degan rivoyatni moslashtirish jihatda ulamolar tuvandagidek tushuntirishlarni berdi. Birinchi, 25 hassa degan 27 hassa degan so'zni inkor qilgan bo'lmaydi. Chunki 25 hassa 27 hassa deganning ichida. Ikkinchi, dastlabida 25 hassa bo'lganligi payg'ambar alayhisalomga Alloh taolo tarafidan bildirilgan. Keyin 27 hassa bo'lganligi bildirilganlik ehtimolligi bor. Uchinchi, 25 hassa yoki 27 hassa bo'lishi namoz o'quvchining namozni butun arkonlarini to'liq o'rlaganligiga va ixlos bilan o'qiganligiga qarab belgilanadi. 1065 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: bir kishining jamoat bilan o'qigan namozi uning uyidagi yoki bozordagi o'qigan namozidan 25 hassa ortiq turadi. Sababi u shuning uchunki tahoratni komil ilib, andin masjidga faqat namoz uchun kelsa, u odam masjidga kelguncha uning bosgan har bir qadami uchun bir daraja yuqori ko'tariladi va bosgan har bir qadami uchun bir xatolik o'chiriladi. Namoz o'qib bo'lib tahorat sunmasdan masjidda o'ltirsalar, farishtalar uningga Allohdan rahmat tilab, "Ey Alloh, uningga rahmatingni nozil qilgin, uningga rahmat qilgin" deydi. U odam modomiki namozni kutib turadi ekan, namoz ishida bo'lgandek bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, jamoat namozining fazilati. Olimlar jamoat namozining fazilatiga erishish, namozni mayli qayerda bo'lmasin, jamoat bilan birga o'qish orqali bo'lamdi yoki yolg'iz masjidda jamoat bilan birga o'qish orqali bo'lamdi degan masalada birdaklik kelilmagan. Ikkinchi, tahoratni komillashning fazilati. Uchinchi, namozni xos Alloh taologa o'qish uchun niyati durust, samimiy bo'lish kerakligi. 1066 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Rasulullohning yoniga bir aman kishi kelib, "Ey Rasululloh, meni masjidga yetlab elib keladigan odam yo'q" deb Rasulullohdan namozni uyda o'qishga ruxsat so'radi. Rasululloh u kishiga ruxsat qildi. U kishi keyinga burilib manganda Rasululloh chaqirib uningga "Azan ovozini anglamsan" dedi. U kishi "Ha" dedi. Rasululloh "Undoq bo'lsa namozga kelgin" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: azan ovoz anglagan kishiga jamoat bilan birga namoz o'qishni ta'kidlash va jamoat bilan birga namoz o'qishga jafolarga chidashga rag'batlantirish. 1067 hadis. Abdullah ibn Maktum radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u "Ey Rasululloh, Madina degan odamga ziyon yetkazgan hasharotlar va yirtqichlar ko'p joy" dedi. Rasululloh "Namozga najotlik kelinglar" degan ovozni anglasanglar namozga kelgin" dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: jamoat bilan birga namoz o'qishni ta'kidlash va jamoat bilan birga namoz o'qiganda bo'lgan jafolarni ko'tarishga rag'batlantirish. Ikkinchi, jamoat namozga chiqmaslikdagi o'zarlar qattiq sovuq, yomg'ir, qattiq qorong'ulik, dushman yoki yirtqich hayvondan ansirash, kasal bo'lib qolish yoki qarg'uchisi yo'q kasalga qarash. 1068 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Jinim ilkida bo'lgan Alloh bilan qasamki, o'tinga buyursam o'tin ilib kelinsa, andin namoz o'qishga buyursam azan aytilsa, andin bir kishini buyursam imom bo'lsa, andin namoz o'qiyotganlarni qoldirib, namozga kelmaganlarnikiga berib, ularning uylarini ko'ydirib tashlasam" deyman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, jamoat namozini o'zsiz tark etgan kishini qattiq ogohlantirish. Ulamolar xulos namozini boshqa jamoat namozining hukmi to'g'riliq har xil qarashda bo'ldi. Bir qismlari jamoat namozi o'zrisi yo'q, muqim azot erlarga farz deb qarab, yuqorqi hadisni va Abdullah Maktumga jamoat namozini tark qilishga ruxsat qilmaganlik to'g'risidagi hadisni dalil keltirsa, yana ba'zilar jamoat namozi bir qism kishilarning birga o'qishi orqali maydonga kelgan ibodat deb qaraydi. Yana bir qism olimlar
Jamoat namozi sunnat bo'lib, jamoat namozi to'g'risidagi hadislar faqat namozni jamoat bo'lib o'qish taraf qo'yish uchun kelgan deydi. Agar jamoat namozi farz bo'lgan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom jamoatni tark etganlarni jazolagan bo'ladi. Mana buningdan biz jamoat namozining sunnat ekanligini bila olamiz deb qarashadi. Ikkinchi, jazodan ilgari gunohlardan ogohlantirish kerakligi. 1069-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundaq degan: "Qandoq bir kishi qiyomat kunida musulmon piti Alloh taologa muloqot bo'lishdan xushallanadigan bo'lsa, azon aytilgan chog'da 5 vaqt namozni jamoat bilan o'qishni davomlashtirsin. Chunki Alloh sizlarning payg'ambarlarga hidoyatning yo'llarini bekitib berdi. 5 vaqt namozmi hidoyatning yo'llarindandir. Agar ma'u namozning jamoatdan ayrilib uyda o'qishlarga o'xshash sizlarmi namozni uyda o'qisanglar, cho'qim payg'ambarlarning sunnatini tark etgan bo'lasizlar. Agar payg'ambarlarning sunnatini tark etsanglar, albatta ezib ketasizlar. Haqiqatan men bizning davrimizda namozga faqat munofiqligi oshkor bo'lganlarning kelmaydiganligini ko'rdim. Hatto ba'zi ojiz kishilar kishi tarafidan yo'lib ekilinib, saf turg'izib qo'yiladi. Yana bir rivoyatda Rasululloh bizga hidoyat yo'llarini o'rgatdi. Azon aytib turgan masjidda namoz o'qishmi hidoyat yo'llaridandir deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. 1070-hadis. Abu Darda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Rasulullohning mundaq deganligini olgan: "Mayli ovat joy bo'lsin yoki aholi so'yon joy bo'lsin, 3 nafar musulmon bo'lib, ular jamoat bo'lmay namoz o'qiydi ekan, ularning ustidan shayton g'alaba qiladi. Jamoat bo'lishni lozim tutinglar, chunki padidan ayrilgan qayni bo'ri ketadi." Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Jamoat namoziga rag'batlantirish. Jamoat namozini tark qilganlik bo'lsa, shayton vasvasalarining g'olib kelganligining isboti ekanligi. 2. Jamoat bilan namoz o'qish musulmonlarning o'zaro uchrashib, bir-biri bilan bo'lgan aloqasini kuchaytirganligi. Jamoatni tark etish bo'lsa, ojizlik, ittifoqsizlik, ixtilof qilishga ilib boradiganligi. 192-bob bomdod va xutbanda jamoatga hozir bo'lishga rag'batlantirish to'g'risida. 1071-hadis. Osman radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Rasulullohning mundaq deganligini anglagan: "Kimki xutbani jamoat bilan o'qisa, go'yo kechining yarmini ibodat bilan o'tkazgandek bo'ladi. Kimki bomdodni jamoat bilan o'qisa, go'yo kechida namoz o'qigandek bo'ladi." Muslim rivoyat qilgan. Tirmiziyning yana bir rivoyatida Rasululloh mundaq degan deyiladi: "Kimki xutbani jamoat bilan o'qiydi ekan, uningga yarim kecha ibodat qilganlikning savobi berildi. Kimki xutban bilan bomdodni jamoat bilan o'qiydi ekan, uningga butun kecha ibodat qilganlikning savobi berildi." Hadisning muhim nuqtasi: xutban va bomdod namozini jamoat bilan birga o'qishning fazilati va buning ajrining butun bir kecha tahajjud namozi o'qiganlikka barobar bo'lganligi. 1072-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Agar kishilar xutban bilan bomdod namozini jamoat bilan o'qiganning savobini biladigan bo'lsa edi, o'mlab bo'lsa-mu u ikki namozni jamoat bilan o'qishga kelgan bo'ladi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: xutban bilan bomdodni jamoat bilan birga o'qishning fazilati. Bu ikki namozning tilga ilinishi bomdod vaqtining shirin uyqudagi vaqt va xutban vaqtining kishining uyqu besib, mugdab qolgan vaqt bo'lganligi uchundir. 1073-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Namoz ichida bomdod va xutban namozi munofiqlarga eng og'ir tuyuladi. Agar bu ikki namozning savobini bilsa, ular bu namozlarni jamoat bo'lib o'qishga o'milib bo'lsin kelgan bo'ladi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Bismillah va alhamdulillah va salatu vassalam ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qarindoshlar, yaxshilar borsin o'qib 502-bet 193-bobga kelgan. Davomlashtiramiz. O'qilgan hadislarni vaqtida o'qishinglarni tavsiya qilamiz. Tavfiq Allohdandir. Yaxshilar borisi 502-bet 193-bob 5 vaqt namozini davomli o'qishga buyurish va ularni tark etishdan qattiq ma'ni qilish va 5 vaqt namozini tark etsa qattiq azob qoldiganligi bilan ogohlantirish to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: "5 vaqt namozni bo'libmi namoz deganini davomlashtiringlar." Qur'on Karim Sura Baqara 238-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq degan: "Agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar.
Qur'on Karim Sura Baqara 238-oyatning bir qismi. 1074-hadis. İbn Mas'ud radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıdır men Resulullah'tan hammadan afzal amal qaysi deb so'radim. Rasulullah öz vaqtida o'qilgan namoz dedi. Men ondan qolishcho desam, Rasulullah ota-onaga yaxshilik qilish dedi. Men ondan qolishcho desam, Rasulullah Alloh taolo yo'lida jihad qilish dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1075-hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Resulullah mundaq degan: İslam dini 5 erkan üstüge kurulgan. Birincisi Allah Taala'dan başka hiç ilah yok. Muhammed aleyhisselam Allah Taala'nın elçisi deb guvohlik berish. İkincisi namaz o'qish. Üçüncüsü zakat berish. Dördüncüsü hac qilish. Beşincisi ro'za tutish. Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: İslam mushu 5 asosga ishonish orqali vujudga chiqadi. Kimki bulardan birini inkar qilsa, İslam dinini inkar qilgan bo'ladi. Kimki sal qarab ulardan birini tark etgan, fasiq bo'lgan bo'ladi. 1076-hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Men kishilar, ya'ni mushriklar bilan toki ular bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q, Muhammad alayhissalom Alloh taolaning elchisi deb guvohlik bergan, namoz o'qigan, zakot berganga qadar urush qilishga amr qilindim. Agar ular shunday qilsa, ularning qonlari, mollari mening oldimda daxlsiz bo'ladi. Faqat islomdagi had, qisos buningdan mustasnodir. Ulardan hisob berish Alloh taolaning ishi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. İslam dininin arkanlarini to'liq ado qilgan musulmonning jini va mili daxlsiz bo'lib, chiqilishga bo'lmaydiganligi. Kimki uning chiqiladigan shariatning hukm bo'yicha qisos yoki rejim yoki o'g'rining qo'lini kessak jazo beriladiganligi. 2. Ammo ularning dillariga tikilganlaridan hisob olish Alloh taolaning ishi ekanligi. 1077-hadis. Muaz radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam Muaz ibn Cebel'ni Yemen'e evetiş vaxtida mundaq degan: Sen ehli kitap, Yahudiler ve Hristiyanlarning yanıga ketiyotsan. Bargandan keyin ularni bir Allah Taoladan başqa ma'bud yo'q, Muhammed aleyhisselam Allah Taolaning elchisi deb kalim shahodat aytishga da'vat qilgan. Buni qabul qilsa, Allah Taolaning ularga bir kecha kunduzda 5 vaqt namozni farz qilganligini aytgan. Buni qabul qilsa, boylarning mollaridan zakat ilinib, kambag'allarga beriladiganligini aytgan. Buni qabul qilsa, zakatni ularning yaxshi mollaridan olmagan. Zulmga uchraguvchilarning badduosidan saqlanganki, mundaq duo bilan Alloh taolaning orasida parda hijab yo'q. Bundaq duo chapsan qabul bo'ldi degan ma'noda. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1078-hadis. Jabir radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, u Rasulullahning mundaq deganligini anglagan. Kishi bilan shirik va kufr orasidagi farq namozni tark etishdir. Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: İslam bilan yoki kufr bilan sifatlanishning o'rtasidagi farqning namozni ado qilish yoki tark etish ekanligi. Kimki namozni inkor qilib tark qiladi ekan, iymondan ajraydiganligi. Ko'p sonli olimlar bu hadisga kufrlikni namozni tark etishni halol sanagan kishiga qartilgan deb qaraydi. Ammo namozga sal qarab yoki o'rinli qilib tark etgan kishiga qarata bir qism olimlar had yurgiziladi, musulmon bo'lib qilaveradi deydi. 1079-hadis. Burayda radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Biz bilan munofiqlar o'rtasidagi ahda namozdir. Kimki namozni tark etgan, u kuffarlardan bo'lgan bo'ladi. Tirmiziy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: namozni o'rinli qilib tark etgan kishini iymondan ajraganlik va murtad deb qarash bir qism sahoba va olimlarning qarashi. Ammo ko'p sonli ulamolar namozni tark etishni haq sanagan va uning farzligini inkor qilgan kishini kuffarlardan bo'ladi deb qaraydi. Yana bir birlik olimlar bo'lsa, namozni tark etish kishini oxiri kufrga olib boradi deb qaraydi. Chunki gunohlar kufrning muqaddimasidir. Yana bir qism olimlar bu hadisni namozni tark etishdan qattiq ogohlantirib, to'sash uchun aytilgan deb qaraydi. 1080-hadis. Shaqiq radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, Rasulullahning sahobalari namozdan boshqa biror amalning tark etilishini kufrlik deb qaramaydi. Tirmiziy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: namoz masalasining bek cho'ng masala ekanligi va namozni har doim o'qishga rag'batlantirish, shundaqla namozni tark etishdan ogohlantirish. 1081-hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan:
Bendeden kıyamet günü tunji hesap edilen amel namazdır. Eğer namaz durust ada kılmagan bolsa, o adam nicatlık erişidi. Eğer namaz durust ravishda ada kılınmagan bolsa, o adam ziyankar boludu. Eğer o kişinin farz namazları noksan görülse, Allah Taala aytidi: "Qaranglar, bendemning qilgan nafil ibodatlari bormi? Nafil ibodatlari bolsa, farzdin kamnab qilgan joylari nafil ibodatlari bilan to'liqlansin. Ondan onun qolgan amallari ustidanmi shu bo'yicha hisob kitob qilinadi." Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Farzlarni puxta, kamil ado qilishga va farzlarni yaxshi ado qilish, kamkit qilib qo'ymaslikka rag'batlantirish. 2. Farz namozlarni ado qilishda har qanday odam xoli bo'la olmaydigan yetarliliklarni to'ldirish uchun nafl ibodatlarni ko'p qilishga rag'batlantirish. 194-bab. Aldınғы səpnin fəzileti və aldınғы səpni toş qılışqa, səpni tüz qılışqa, səpdə bir-biriga yaqin turishqa buyurish to'g'risida. 1082 hadis. Jabir ibn Samura radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, bir kuni Rasululloh masjidga chiqib bizga farishtalar Parvardigori oldida sap tartib turgandek turmamsizlar dedi. Biz: "Ey Rasululloh, farishtalar Parvardigori oldida qanday sap tartib turdi?" dedik. Rasululloh mundaq dedi: "Ular avvalgi sapni to'ldirdi, sapda rus turdi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: saplarni tuz qilish va birinchi sapdan boshlab saplarni to'shqizish, shundaqla sapda yana bir namoz o'quvchi patqodak bo'sh joy qoldirmaslikka rag'batlantirish, saplarni bo'sh qo'yishning jamoat savobini erishdan mahrum qilib qo'ydiganligi. 1083 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Agar kishilar azonning va avvalgi sapda namoz o'qishning savobini bilsa edi, uningga erishish uchun chek tashlashga to'g'ri kelgandimi, uni qo'lga keltirish uchun chek tashlagan bo'ladi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: birinchi sapning fazilatini bayon qilish, chunki birinchi sapda namoz o'quvchi imomga yaqin bo'lg'achqa imomning so'zlarini anglab, ahvolini ko'rish orqali to'g'ri yo'lni topa oladi-da, boshqalardan burun savobga erishadi. 1084 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Erlarning sepining eng yaxshisi oldingi sepdir, eng yomoni bo'lsa oxirgi sepdir. Ayollarning seplarining eng yaxshisi oxirgi sepdir, eng yomoni bo'lsa oldingi sepdir." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: er kishilar orqadagi sepdan oldidagi sep yaxshi. Chunki oldidagi sep imomga yaqin va ayollarning avratlarini ko'rib qolib, fitnaga tushib qolishdan yiroq. İkinci, ayol kishilarga orqadagi sap oldingi sapdan yaxshiroq, chunki orqadagi sap erlarda yiroq bo'lib, fitnaga tushib qolishdan saqlaydi. Hadisdagi saplarning yaxshisi va yomoni degandagi yaxshi-yomon so'zi gunohga qartilgan emas, savobning oz-ko'pligiga qartilgan. 1085 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom sahobalarining sapni o'zidan yiroqroq qilib tuzganligini ko'rib, ularga: "Oldiga o'tinglar, menga ergashinglar. Sizlarning keyninglardagi kishilar ergashsin. Biror qavm fazilatlarini qo'lga keltirishdan keyinga chekinadigan, Allohmi ularni savobidan qo'lga keltirishdan chekindirib o'tadi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Axloq va yaxshi ishlarda o'zaro bosishning yaxshi ekanligini ta'kidlaganligi, ko'ngil tortgan ishlarga berilib, yaxshi ishlarni tark etishdan ogohlantirilganligi. 2. Imom bilan birinchi sap va boshqa saplarning oraliqlari 3 gaz atrofida bo'lishi, bundoq bo'lganda birinchi sapdagi imomni ko'rib, uningdan keyingi sapdagilar oldingi sapni ko'rib, imomga tang birdek ergashalaydi. 1086 hadis. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom namozda bizning mo'rillarimizni tutib, sapni tuzaydi va mundoq deydi: "Sapras turinglar, neri bir turmanglar. Agar undoq qilsanglar, qalbinglar boshqa-boshqa bo'lib ketadi. Menga sizlardan balog'at ketgan va oxirroq bo'lganlaringlar yaqin tursin. Ondan ularga yaqin bo'lgan kishilar, ondan ularga yaqin bo'lgan kishilar yaqin tursin." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Imomning namoz o'quvchilarning saplarini to'g'rilashiga buyurishi, agar namoz o'quvchilar o'zligidan sap tuz turmasa, imom ularning saplarini bevosita tuzish lozimligi. 2. Imomning keyingi sapda ilm, aql va yoshi cho'ngroq kishilarning, uningdan keyingi saplarda odatli kishilar, uningdan keyingisida kichik bolalar, ularning keyinda ayollarning turishining yaxshi ekanligi. 1087 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Sapras turinglar, chunki sapning tuz bo'lishi namozning to'liq o'qilganligidir." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sapda tuz turishga rag'batlantirish. Saplarning tuzligi namozning yaxshi bo'lishini, jamoatlarning namozi to'liq berilganligini, ko'rinishning go'zalligini va qalblarning birlikligini ko'rsatib turadi. 1088 hadis.
Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, namozga takbir aytganda payg'ambar alayhissalom bizga yuzlanib turib, aqimu sufufakum va tarasu fa inni arakum min wara'i zahri. Sapras bir-biringizga yaqin turinglar, men sizlarni keynimdan ko'rib turaman dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda bizning birimiz mo'risini Emroning mo'risiga, putini Emroning putiga tekkizib turadi deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, imom bo'lgan kishining namoz o'quvchilarining saflariga qarab safni tuz qilish buyurishi. Agar ehtiyojli bo'lsa, saflarni o'z bevosita tuzib qo'yishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning qayerda bo'lmasin, kishilarning ishlarini bilib ko'rib turishi Alloh taolaning uning ataqli mo'jizalarining biri ekanligi. 1089 hadis. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: namoz o'qiganda safda turishinglar kerak. Undaq bo'lmasa, Alloh taolo sizlarning oranglarga tafriq qilib qo'yadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida mundaq deyilgan: payg'ambar alayhissalom bizning saflarimizni xuddi o'qiyaning o'qlarini ruslagandek ruslaydi. Hatto biz payg'ambar alayhissalomning so'ngligidek safras turgan bo'lganimizga qadar shunday qildi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni chiqib takbir aytilgan chog'da bir kishining ko'kragining safdan chiqib turganligini ko'rib qoldi. U: ey Allohning bandalari, sizlar cho'qim safras turinglar. Undaq qilmasanglar, Alloh taolo sizlarning oranglarga tafriq qilib qo'yadi dedi. 1090-hadis. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mo'ra va maydalarimizni silab, safni tuzish uchun u boshdan bu boshga aralab, neri bir turmanglar, undaq qilsanglar qalbinglar chalangish bo'lib qoladi deydi. Va yana oldin saf turganlarga Alloh taolo rahmat qiladi, ularga farishtalar mag'firat tilab qiladi deydi. Abu Davud rivoyat qilgan. 1091-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: sapras turinglar, mo'ranglarni tekshir qilinglar, bo'sh qolgan yerni to'ldiringlar, saf tuziga chiqarishinglarga muloyim bo'linglar, shaytonga yuzuq qoldirmanglar. Kim oldin safga yetsa, Alloh taolo uni murodiga yetkazadi. Kimki oldin safni uzib qo'ysa, bo'shlik to'ldirilmasa, Alloh taolo uni uzib qo'yadi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, saflarni tuz qo'yishning va to'ldirishning zarurligi. Oldingi saf to'shqizmay turib, yangidan saf tuzishga bo'lmaydiganligi. Ikkinchi, bu hadisda saflarni bo'sh qo'yib qo'yishdan qattiq ogohlantirilgan. Oldingi saf to'shqizilmay yoki ozroq bo'sh o'rin bor turib, o'zi yana bir saf turish va saflarni tuz qilmaslik bo'lsa, shaytonning shunday qilishlarni ko'rsatganligi va vasvasa ekanligi. 1092-hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: saflarni tuz qilib turinglar, saflarning orliqini yaqin qilinglar, bo'yninglarni tekshir qilib turinglar. Jinim ilkir bo'lgan zot bilan qasamki, men shaytonlarning saflar orasidan xuddi qora poqlandek o'tayotganligini ko'rib turaman. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, saflarni tuz qilish va bir-biriga yaqin qilish, ikki safning orliqi taxminan 3 gazdan eshib ketmasligi, o'zirsiz ashurasining jamoat namozining savobini qurib qo'ydiganligi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning shaytonlarni ko'rganligi, ularning kishilarga vasvasa qilib saflarni tuztirishdan parvoslik qilib qo'yganligini ko'rishi haqiqiy ko'rish bo'lishi mumkin, yoki shaytonning namozga daxl qiladigan barliq ishlarga rozi ekanligidan iborat payg'ambar alayhissalom bildirilgan ilmga oid ko'rishi bo'lishi mumkin. 1093-hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: oldingi safni to'ldiringlar, ondan uning orqa safini to'ldiringlar, bo'sh qolgan saf oxirgi saf bo'lsin. Abu Davud rivoyat qilgan. 1094-hadis. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: safning o'ng tarafida turganlarga Alloh rahmat qilsin, farishtalarga mag'firat tilaydi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: imomning o'ng tarafida turishning yaxshi ekanligi. Olimlar aytadi, masjidga kirganda imomning keyin tarafida kishilar bo'lib, ikki yeni bekor bo'lsa, o'ng tarafga berib turish. Bu xil turish imomning keyin taraf uduldan safni boshlashga zid kelmaydi. Chunki o'ng tarafda turish o'ttirib turib bo'lgandan keyin boshlanadi. 1095-hadis. Bara radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, biz payg'ambar alayhissalomning keyinida namoz o'qiganda uning o'ng tarafida turishni yaxshi ko'rardik. Payg'ambar alayhissalom salom berganda biz taraf yuzinatdi. Men payg'ambar alayhissalomning: "Ey Rabbim, bandalaringni qaytarildirgan yoki mahsharga qo'yilgan kunda meni azobingdan saqlagin" deganligini anglagan edim. Muslim rivoyat qilgan. 1096-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: imomni o'ttirda turg'izinglar, safda bosh qilgan o'rnini to'ldiringlar. Abu Davud rivoyat qilgan. 195-bob farz namozlarga qo'shib o'qiladigan sunnat namozlarining fazilati va namozning son savobining oz ko'p bo'lishi va o'tiral bo'lishi to'g'risida.
1097 hadis. Ummu Abiba radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Rasulullohning mundaq deganligini anglagan. Qandaq bir musulmon banda Alloh taolaning deb kunda 17 rakat farzdan boshqa 12 rakat nafil namoz o'qisa, Alloh taolo u kishi uchun jannatda bir uy bino qiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi 12 rakat ixtiyoriy namozni o'qishga ko'ngil bo'lishning yaxshi ekanligi. Hadisda ko'rsatilgan ixtiyoriy namoz sunnat namozlarini va kashkaf namozlarini o'z ichiga oladi. 1098 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundaq deydi: "Men payg'ambar alayhissalom bilan peshindan ilgari 2 rakat, peshindan keyin 2 rakat, jumadan keyin 2 rakat, shomdan keyin 2 rakat, xuftandan keyin 2 rakat namoz o'qidim." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi yuqorqi nafil namozlarni o'qishning yaxshi ekanligi. Kundalik sunnat namozlar 12 rakat bo'lib, ular bomdoddan burungi 2 rakat, peshin namozidan burungi 2 rakat va keyingi 2 rakat, namoz shomdan keyingi 2 rakat va xufta namozidan keyingi 2 rakat. Ko'p sonli olimlar juma namozini peshin namoziga o'xshash deb qaraydi. Yuqorqi kundalik sunnat ibodatlarni uyda o'qigan eng yaxshi. 1099 hadis. Abdullah ibn Mughaffal radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom har ikki azonning o'rtasida namoz bor, har ikki azonning o'rtasida namoz bor deb tushunsa, xohlagan kishi shundoq dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi 5 vaqt namozining hammasida azon bilan namozga turganki, iqomat orliqida 2 rakat namoz o'qishning yaxshi ekanligi. Bu 2 rakat namozning yuqori hadisda so'zlangan 12 rakat kunlik sunnat namozlarda ta'kidlanmaydiganligi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bog'chisi 510-bet 196-bobga kelgan. Davom ettiramiz. Bomdod namozining 2 rakat sunnatini o'qishni ta'kidlash to'g'risida 1100-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, u mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom peshindan ilgari 4 rakat va bomdoddan ilgari 2 rakat namozni tashlamaydi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1101-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom nafil namozlar ichida bomdodning 2 rakat sunnatini boshqa nafil namozlarga qaraganda hammadan muhim bilatdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1102-hadis. Aisha radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bomdodning 2 rakat sunnati dunyo va dunyodagi narsalarning hammasidan ortiqdir. Muslim rivoyat qilgan. 1103-hadis. Payg'ambar alayhissalomning muazzini Bilal ibn Rabah radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Payg'ambar alayhissalomning yoniga bomdod namozining vaqti kirganligini bildirib qo'yish uchun kelgan. Bu chaqda Aisha uningdan bir ishni so'rab, uni ayol qilib qo'yganlikdan tongda ko'rib ketgan. Bilal qopib Payg'ambar alayhissalomni chaqirib qo'yib namozga azon aytgan. Payg'ambar alayhissalom kechiktirib chiqib kishilarga namoz o'qib bergan. Bilal Payg'ambar alayhissalomga Aishaning bir ishni so'rab, o'zini ayol qilib qo'yib tongning o'rib ketganligini, Payg'ambar alayhissalomning mo kechib qolganligini aytgan. Payg'ambar alayhissalom: "Men bomdodning 2 rakat sunnatini o'tash bilan bo'lib ketibman" dedi. Bilal: "Ey Rasululloh, tongni bek yo'ritib o'tding" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Albatta, buningdan bek yo'ritib o'tsammi, u 2 rakat sunnatni shunday chiroyli va mukammal ado qilib, ondan masjidga chiqardim" dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Bomdod namozining 2 rakat sunnatini o'qish ta'kidlanadi. Payg'ambar alayhissalomning so'z harakati buning dalolat qiladi. Bu 2 rakat namozning ado qilinishining alohida ta'kidlanishi bilan billa ularni ixlos bilan o'qish dunyodagi hamma narsalardan yaxshi ekanligini ko'rsatadi. 2. Vaqt yetishsala bomdod namozining sunnatini sunnatga muvofiq ravishda butun arkanlari bilan texnik to'liq ado qilishning yaxshi ekanligi. 197-bob bomdodning 2 rakat sunnati to'g'risida 1104-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom bomdod namozining azon takbirining orasida 2 rakat sunnatni yengil o'qiydi. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom azonni anglagan chog'da 2 rakat sunnatni yengil o'qiydi. Hatto men uni 2 rakatda sura Fatiha o'qiganmidu deb qolatdim. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Bomdod namozining sunnatini farzga vaqt ajratish va qiroatni uzun qilish uchun azon bilan takbir orasida qiroat va arkanlarni yengil qilib o'qishga aldirash kerakligi. 2. Payg'ambar alayhissalomning bomdod namozining 2 rakat sunnatini qo'ldan bermaganligi va uni o'qishga aldirganligi bu 2 rakat namozni nihoyat ko'ngil bo'lganligi ko'rsatadi. 1105-hadis. Hafsa radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, u mundaq degan: Payg'ambar alayhissalom muazzin bomdodga azon aytganda, tongni suzilganda yengil 2 rakat namoz, ya'ni bomdodning sunnatini o'qiydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
Müslüm'nün yana bir rivayetinde Peygamber aleyhisselam taң atqanda 2 rekat bamdatning sunnatidan boshqa narsani namoz o'qimaydi deyilgan. Hadisning mühim noktaları: 1. Bamdat namazının birinci taң sübhi saati qatqanlıqı aniqlangandan keyin bo'lganligi. 2. Taң atqandan keyin bamdat namazının 2 rekat sunnatini perigli vaqt qoldirish uchun yengilroq o'qish kerakligi. 1106 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılınuyor ki Peygamber aleyhisselam kişisi teheccüd namazını 2 rekattan o'qib, ahirda 1 rekat vitrini o'qiydi. Bamdatdan ilgirki 2 rekat sunnatini xuddi takbir ovozi quloq tuyulib anglatgandek yengil tez o'qiydi. Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktaları: 1. Kechida o'qiladigan namozlarni 2 rekatdan o'qishning afzalligi. 2. Hadisda bayon qilingan vitrning aqllisi 1 rekat bo'lib, oldingi namozlardan salom orqali ayrilib, ayrim holda o'qishni ko'rsatdi. Bu Şafii, Maliki va Hanbalilarning qarshi bo'lib, Hanafilarning vitrning aqllisi 3 rekat degan qarshi bilan o'xshamaydi. 3. Bamdat namazının 2 rekat sunnatiga aldirash va uni ilgirroq o'qish. 1107 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam bamdatның sünnetinin aldığında raketiga Sure Baqara'nın "Qulu amanna billahi ve ma unzila ileyna" degan ayetini keyingi raketiga Sure Ali İmran'ның "Amanna billahi ve şhad bi anna muslimun" degan ayetini o'qiydi. Yana bir rivayette ahir raketga Sure Ali İmran'ның "Ta'alu ila kelimatin sawa'a baynana ve baynakum" degan ayetini o'qiydi deyilgan. Muslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktası: Peygamber aleyhisselamның bamdat namazının 2 rekat sünnetida Sure Fatihani ve Sure Baqara bilan Sure Ali İmran'dan qisqa oyatlarni o'qiydiganligi. 1108 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki Peygamber aleyhisselam bamdatның sünnetinin 1. rekatiga Kafirun suresini, 2. rekatiga İhlas suresini o'qiydi. Muslim rivayet qilgan. 1109 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki men Peygamber aleyhisselamga birer ayetçe sep saldım. Peygamber aleyhisselam bamdatның sünnetiga Kafirun suresi bilan İhlas suresini o'qidi. Hadisning mühim noktası: yuqorqi 3 hadisda kelgan bayonlarni birlashtirib, bamdat namozning sunnatidagi 1. rekatda Baqara surasining oyati bilan Kafirun suresini o'qish, 2. rekatda bo'lsa Baqara va Ali İmran surasining oyatlari bilan İhlas suresini o'qishning sunnati ekanligi. 2 rekat sunnatni bu xil ravishda o'qish bu namozni yengilroq o'qish degan tashabbus qilib emas. Chunki yengil o'qish degan nisbatan yengil o'qish deganlik bo'lib, bu xil yengil o'qish uzun o'qilgan namozlarga nisbatan yengilroq o'qishdir. 198 bab bamdatның sunnatini o'qib bo'lgandan keyin o'ng yonini besib ketishning yaxshi ekanligi, kechasi tahajjud o'qisin yoki o'qimasin shunday qilishning afzalligi to'g'risida. 1110 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam bamdatның sunnatini o'qib bo'lganda o'ng yonini besib yotadi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim noktasi: 1. Bamdat namazının 2 rekat sünneti bilan farzning arasini ayirish uchun yeni yetishning yaxshi ekanligi. 2. Yeni yatqanda o'ng yonini besib ketishning sababi o'ng tarafning sharafsiz bo'lganligidandir. 1111 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam xutdan namozidan farigh bo'lgandan keyin bamdatgacha 11 rekat tahajjud namozi o'qiydi. Her 2 rekatta bir salam berip 1 rekatni ayırım. Bu yerde Peygamber aleyhisselamның vitr namazını 1 rekat o'qiganligi chiqadi. Hanafi mazhabida vitr 3 rekat bo'lib, 1 rekat o'qishni to'g'ri topmaydi. Hanafi mazhabidagi ulamolarning bu vaqtda kishini qoyil qiladigan dalillari bor. Tarjimadan o'qiydi. Taң süzülüp muazzin bamdatның azini to'g'lab bo'lib kelgandan keyin o'rindan turib bamdatның 2 rekat sunnatini yengil o'qib, andin muazzin takbir etish uchun kelganga qadar o'ng yonini besib yotadi. Andin masjid chiqadi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning mühim noktası: vitr namozining vaqti xutdan namozidan keyin ta'kid taң atgan vaqti ekanligi. 1112 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındaki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Birer so'nglar bamdatның sunnatini o'qib bo'lganda o'ng yonini besib yetib olsin." Abu Davud va Tirmizi rivayet qilgan. Hadisning mühim noktası: bamdat namozining 2 rekatini o'qib bo'lgandan keyin yenishi yetishga rag'batlantirish. Ibn Hajar al-Fath degan kitobida aytadi. Bir qism salaf olimlari yeni yetishning masjidda emas, uyda yaxshi ekan to'g'ri deb qaradi. Chunki Peygamber aleyhisselamning masjidda yeni yetganligi to'g'riliq naql qilinmagan. Imom Ahmaddan bu to'g'risida so'raganda u, "Men bamdat namozining sunnatidan keyin yeni yetmadim. Kimki bamdat namozining sunnatidan keyin yeni yetsa yaxshi qilgan bo'ladi" degan. Imom Navoiy aytadi: "Abu Hurayraning bu hadisining zohiriga qarasak, bamdat namozining sunnatidan keyin yeni yetishning tashabbus qilinganligini ko'ra olamiz. Peygamber aleyhisselamning bir qism vaqtlarda bamdat namozining sunnatidan keyin yenichi yetishni tark etganligi, bamdat namozining sunnatidan keyin yenichi yetishning qilsimi bo'ladigan, qilmasimi bo'ladigan ish ekanligini uqtirdi. 199 bab peshinning sunnati to'g'risida.
1113 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, men Peygamber aleyhisselam bilen peşinden farzından burun 2 rekat, keyin 2 rekat sünnet namaz okudum. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. 1114 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam peşinden farzından ilgili 4 rekat sünnet namazını terk etmeydi. Bukhari rivayet kılgan. Hadisning mühim nuqtasi, Peygamber aleyhisselamның peşin namazının farzından ilgili 4 rekat namazını davamlı qo'ydiganligi bu namazning ta'kidlangan sunnat ekanligini ko'rsatadi. Lekin fiqh kitoblarida peşin namazının farzından ilgili ta'kidlangan sunnatning 2 rekat ekanligi mashhur. Chunki Peygamber aleyhisselam ba'zi 2 rekatni tark etdi. Bu yerda Ayşe radıyallahu anhaning rivoyat qilgani, Ayşening navbat kelgan kunda Peygamber aleyhisselamның o namazını 4 rekat o'qiganligi bo'lishi kerak. 1115 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam mening uyimda peşinden farzından ilgari 4 rekat sunnatni o'qiydi. Andan masjidga chiqib kishilarga farzdan o'qib berib qaytib kirgandan keyin uyda peşinden oxirgi sunnatini o'qiydi. Kishilarga shamni o'qib berib qaytib kirgandan keyin uyda shamning 2 rekat sunnatini o'qiydi. Kishilarga xutbani o'qib berib mening uyimga qaytib kelib xutbaning 2 rekat sunnatini o'qiydi. Muslim rivayet qilgan. 1116 hadis. Ummu Habiba radıyallahu anhadan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan, kimki peşinden farzdan burun 4 rekat sunnatni ve farzdan keyin 4 rekat sunnatni o'qishni almashtirsa, Alloh taolo u kishiga do'zax o'tini harom qiladi. Abu Dawud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, yuqorqi namozlarga ko'ngil bo'lgan holda vafot bo'lgan kishining iymon bilan ketadiganligi, bu mazkur kishining kuffarlarga o'xshash do'zaxda menga qolmaydiganligiga, gunohlarga Kuşluk azaplanıp bolgandan keyin jannatga kiradiganligiga bisharat. 1117 hadis. Abdullah ibn Saib radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam kun qayrilgandan keyin peşinden farzdan ilgili 4 rekat namaz o'qiydi. Bu vaqt osmonning ishiklari ochilgan vaqt. Men shu vaqtda biror yaxshi amallarning osmonga o'rlashini yoqtiraman deydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, kun egilgandan keyingi vaqtning fazilatini eslatib qo'yish va bu vaqtda namoz o'qishga rag'batlantirish. 1118 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam peşinden farzdan burun 4 rekat sünnetini okuyalmay kalsa, onu peşinden keyin okuyalatdı. Hadisning muhim nuqtasi, Peygamber aleyhisselamның peşin namazının farzdan ilgari 4 rekat namaz o'qishga nihoyat ko'ngil bildiganligi. İbn Allan aytadi. Ayşe radıyallahu anhaning so'zida peşin namazının ilgari sünnetga ko'ngil bilish va uni cho'qim farzdan ilgari o'qishga ishorat bor. Agar farzdan ilgari o'qilmagan bo'lsa, peşin vaqti chiqib ketguncha farzdan keyin o'qish. Agar vaqti chiqib ketganda bo'lsa, qazosini qilish. 200-bab asrning sunnati. 200-bab asrning sunnati to'g'risida. 1119 hadis. Ali ibn Abu Talib radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam asrning farzdan ilgari 4 rekat sünnet namaz o'qiydi. Alloh taologa yaqin farishtalarga va farishtalarga ergashgan mo'min musulmonlarga salom berishi bilan 4 rekat namozni 2 ga ayirdi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, asr namozining ilgari 4 rekat sunnatni Peygamber aleyhisselamning sunnatiga ergashish yusidan 2 rekat arasını salam bilan ayırıp o'qishning eng yaxshi ekanligi, 4 rekatning hammasini birga salam bilan o'qishim bo'lganligi, peşin namozining farzdan ilgari va keyingi 4 rekat sunnatini o'qishning o'xshash bo'lganligi. 1120 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan, asrning farzdan ilgari 4 rekat namoz o'qigan kishiga Alloh taolo rahmat qilsin. Abu Dawud va Tirmiziy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, asr namozining sunnatini o'qishga rag'batlantirish, bu sunnatning asr namozidan ilgari o'qilganligi, lekin bu namozning ta'kidlangan sunnat emasligi, Peygamber aleyhisselamning asr namozidan burun 4 rekat namozni o'qishga odatlanganligi kishiga Alloh taolodan mag'firat va inom tilab duo qilganligi. 1121 hadis. Ali radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam asrdan ilgari 2 rekat namoz o'qiydi. Abu Dawud rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, Peygamber aleyhisselamning asr namozidan ilgari 2 rekat namoz o'qiydiganligi. Ibn Allan aytadi. Bu hadis bilan yuqorqi hadis o'tirsa hech qanday zidlik emas. Chunki son tushunchasi muhim emas. Balki Peygamber aleyhisselam 2 rekatni davomli o'qiydi. Ondan keyin yana 2 rekatni keyinroq o'qiydi va balki muhim ishi o'zir sababdan 2 rekatli o'qiydi. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxshilar bo'lsin, o'qib 517 va 201 vaqt kelgan davomlashtiramiz. Shamning farzdan ilgari va keyin o'qiladigan sunnat namozlar to'g'risida. Oldingi bablarda Ibn Ömer va Ayşe radhiyallohu anhumalarning sahih hadislarida Peygamber aleyhisselamning Shamning farzdan keyin 2 rekat namoz o'qiydiganligi so'zlab o'tildi. 1122 hadis. Abdullah ibn Mughaffal radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam Şamның farzdan ilgari namoz o'qinglar dedi. 3-chi qatimda xoligan kishi o'qisin dedi. Buxoriy rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtasi: sham namozidan ilgari nafl namoz o'qishning payg'ambar alayhissalomning namoz o'qinglar degan so'ziga asosan tashabbus qilinganligi. Xohlagan kishi o'qisin degan ibora buning vojib emas, balki ixtiyorlik asosiga sunnat ekanligini bildiradi. 1123 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Shamga azan aytilgan chog'da sahobalarning cho'nglarining nafl namoz o'qish uchun to'riklarning o'diliga ketib borganligini ko'rdim. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: payg'ambar alayhissalomning sahobalarining sham namozidan keyin yengil ishkarakat namoz o'qiydiganligi. Bu namoz payg'ambar alayhissalomning har azan bilan takbirlikda namoz bor degan so'ziga qaraganda tashabbus qilingan namozdir. 1124 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u biz payg'ambar alayhissalomning zamonida kun o'ltirgandan keyin shamdan ilgari 2 rakat namoz o'qiydik dedi. Uningdan payg'ambar alayhissalom shu namozni o'qimdi deb so'raldi. Anas u 2 rakat namozni o'qiganimizni payg'ambar alayhissalom ko'rib turadi. Bizni o'qishga buyurmaydi yoki o'qishdan ma'ni qilmaydi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: payg'ambar alayhissalomning sahobalarining sham namozidan ilgari 2 rakat namoz o'qishini to'g'ri topganligi bu namozning tashabbus qilingan namoz ekanligining dalilidir. 1125 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Madinadagi vaqtimizda sham azan aytilganda kishilar turklarning o'diliga yugurib berib 2 rakat namoz o'qiydi. Hatto masjidga birer musofir kirib qolsa, sham o'qilib bo'lgan o'xshaydi deb o'ylab qoladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: payg'ambar alayhissalomning ko'p sonliq sahobalarining davomli sham namozidan ilgari 2 rakat namoz o'qiydiganligi. Shuning bilan birga sham namozidan keyingi 2 rakat ta'kidlangan sunnat bo'lib, ilgirgisi bo'lsa ta'kidlanmagan sunnat ekanligi. 202-bob xuftanning farzidan burunqi va keyingi sunnatlari to'g'risida. Yuqorida o'tgan Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan, men payg'ambar alayhissalom bilan xuftandan keyin 2 rakat namoz o'qidim degan so'z bilan boshlanadigan 1098 hadis va Abdullah ibn Mughaffaldan rivoyat qilingan, har 2 azanning o'rtasida namoz bor deb boshlanadigan 1099 hadis mushbah munosabat hadislardir. 203-bob juma namozining sunnati to'g'risida. Yuqorida Ibn Umardan rivoyat qilingan 1098 hadis Ibn Umarning jumadan keyin payg'ambar alayhissalom bilan birga 2 rakat namoz o'qiganligi rivoyat qilingan. 1126 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: sizlardan birsinglar jumaning farzini o'qib bo'lsa, jumadan keyin 4 rakat namoz o'qisin. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: juma namozidan keyin 4 rakat namoz o'qishga buyurish 5 vaqt farz namozdan ortiq farz namozning bo'lmaydiganligi to'g'risidagi ochiq hadislarga asosan vojiblikni bildiradigan buyruq emas. 1127 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom jumaning farzidan keyin boshqa namoz o'qimasdan uyiga qaytib, uyida 2 rakat namoz o'qiydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: payg'ambar alayhissalomning juma namozidan keyin 2 rakat yoki 4 rakat namozni uyida o'qiydiganligi mana bu sunnatdir. 204-bob mayli ta'kidlangan bo'lsin yoki ta'kidlanmagan bo'lsin, nafl namozning uyda o'qilishining yaxshiligi. Nafl o'qish uchun farz o'qigandan joyidan yetkilib, boshqa yerda nafl o'qish yoki farz bilan naflning asli so'z qilib o'tib, ondan nafl o'qishga buyurish to'g'risida. 1128 hadis. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: ey insonlar, sizlar uylaringlarda namoz o'qinglar. Farzdan qolsalar, kishining uyida o'qigan namozi eng afzal namozdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: nafl namozlarni uyda o'qishning yaxshi ekanligi, bunda qilishning riyodan yiroq bo'lganligi, shundaqla uy va uy ahliga barakat elib kelganligi. 1129 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: ba'zi namozlaringlarni uyinglarda o'qinglar, uyinglarni qabristonlikdek namozdan xoli qilib qo'ymanglar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: uyni namoz orqali qovat qilishga rag'batlantirish, uyni yaxshilik va yaxshi amallardan xolilikda qabriga o'xshash bo'lib qolishni saqlash. 1130 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: sizlarning birarsinlar masjiddagi namozini o'qib bo'lib, o'z namozidan uyigimi nasiya qildirsin, chunki Alloh taolo u kishining uyida o'qigan namoziga xayrlik ato qilguchidir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: nafl namozlar orqali uylarni ovat qilib turish, uylarning yaxshilik va barakatga to'lishiga sabab bo'lganligi. 1131 hadis. Amr ibn Ata radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Nafi ibn Jubayr Amrning hamshirasining o'g'li Saidning qishiga Muaviyaning Saidning o'qigan namozidan ko'rib qolgan bir ish to'g'riliq Saiddan so'rab kelishga avatdi. Said bunday dedi: shundaq,
Men Muaviye bilan masjidning ayrim xonasida juma o'qidim. İmam salam berganda o'rnidan turib farz o'qigan joyda sunnat o'qishga boshladim. Muaviye uyiga berib odam aytib, buningdan keyin bunday qilma. Agar jumani o'qib bo'lsang, biror so'z qilmoqchi yoki u joyni yirkilib ketmoqchi namoz o'qima. Chunki payg'ambar alayhissalom shunday qilishga buyurgan dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: farz namoz bilan sunnat namoz araliqini so'z yoki masjiddan uyga chiqish va yoki namoz o'qigan o'rnida yetkilish orqali ayirishning sunnat ekanligi. 205-bob Vitr namazı rag'batlantirish. Uning sunnati muakkada ekanligi va uning vaqti to'g'risida. 1132-hadis. Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, vitr namozi farz namozdek farz qilingan emas, lekin payg'ambar alayhissalom uni sunnat qilib bekitib mundaq degan: Alloh taolo taqdir, taqni yaxshi ko'radi. Ey Qur'on ahli, vitr o'qinglar. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Innalloha vitrun yuhibbul vitra fa'awtiru ya ahlul Qur'on. Hadisning muhim nuqtasi: vitr namozining vojib ekanligi, vitr namozini doim o'qishning nijot tepish va Alloh taoloning muhabbatiga erishishga sabab bo'lganligi. 1133-hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom vitr namozini har kechasi kechining avvalida yoki o'rtalarida va yoki oxirida o'qiydi. Payg'ambar alayhissalomning vitr namozi tong suzilishdan burun oxirlashib bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: vitr namozining vaqti xuftan namozining farzidan keyin toki tong yorug'chilik ekanligi. 1134-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kechasi o'qilgan oxirgi namozlar vitr namozi bo'lsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: tarovih namozi tahajjud va nafl namozlaridan iborat kechada o'qiladigan namozlardan keyin aqallisi 1 rakat yoki to'liqi 11 rakat vitr o'qishning sunnat ekanligi. Buningdagi hikmat vitr namozining kechada o'qiladigan barliq namozlardan yaxshi ekanligi va bir kunlik amallarni eng yaxshi amal bilan ayollashtirishni tashabbus qilish ekanligi. Payg'ambar alayhissalomning kechining bosh tarafida namoz o'qiganligi, bu vaqtda namoz o'qishga bo'lganligi ko'rsatib beriladi. 1135-hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: tong suzishdan ilgari vitr namozi o'qinglar. Muslim rivoyat qilgan. 1136-hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom kechilik namozini o'qiydi. Ayşe payg'ambar alayhissalomning oldida to'g'risiga yetib uxlaydi. Vitr namozi qolganda payg'ambar alayhissalom Ayşani uyg'otadi. Ayşe ham vitr namozini o'qiydi. Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda vitr namozi qolganda payg'ambar alayhissalom: "Ey Ayşe, turgin, vitr o'qigan" deydi deyilgan. 1137-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: tong suzilishdan ilgari vitr namozi o'qishga oldiranglar. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kechining oxirida uyg'onishiga ishonchi bor kishi vitr namozini tong suzilishining oldidagi vaqtga qadar kechiktirib o'qishning yaxshi ekanligi. Agar kecha oxirida uyg'onishiga ishonchi bo'lmasa, uxlashdan burun o'qishning yaxshi ekanligi. 1138-hadis. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kimki kechining oxirisida tura olmaslikdan ansirasa, kechining avvalida vitr namoz o'qib olsin. Kimki kechida uyg'onishga ishonchi bo'lsa, vitrni kechining oxirida o'qisin. Haqiqatan kechining oxiridagi namoz farishtalar hozir bo'lgan namozdir. Shunga bu vaqtdagi namoz afzaldir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: tong yorishdan burun uyg'onishga ishonchi bor odamning vitr namozini kechiktirib o'qishning afzalligi. Chunki bu vaqtda xotirjamlik va Alloh taoloning rahmati tushadiganligi. 206-bob Chashgoh namozining fazilati va uning oz ko'p va o'rtal bo'lishining bayoni va uni o'qib turishga rag'batlantirish to'g'risida. 1139-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, mening do'stim payg'ambar alayhissalom menga har oyda 3 kun ro'za tutishni, chashgoh namozi o'qishni, vitr namozini o'qib bo'lib, ondan uxlashni vasiyat qildi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: har oyda 3 kun ro'za tutish, chashgoh namozi o'qish va vitr namozi o'qishga ko'ngil bo'lishning fazilati. Ikkinchi, toat ibodat qilishga va yaxshi ishlar bilan shug'ullanishga tavsiya qilishning yaxshi ekanligi. 1140-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: har saharda sizlarning har bir uylaringlar uchun bir sadaqa berish lozim bo'ladi. Subhanalloh deyish bir sadaqadir. Alhamdulillah deyish bir sadaqadir. La ilaha illalloh deyish bir sadaqadir. Allohu akbar deyish bir sadaqadir. Yaxshilikqa rag'batlantirish bir sadaqadir. Yomonlikdan to'sish bir sadaqadir. Chashgoh vaqtida 2 rakat namoz o'qish bo'lsa, yuqoriqilarning hammasiga kifoya qiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, chashgoh namozining ulug'ligini va u namozning aqllisi 2 rakat
ekanligi bayon qilish, shundoqla chashka namozni o'qishga rag'batlantirish. Ikkinchi, sadiqa tushunchasining chetilish doirasining kengligi va barliq yaxshilik turlarini o'z ichiga olganligi. 1141 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Rasululloh chashka namozini 4 rakat o'qiydi, xolsa ziyod qiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, chashka namozini qancha rakat o'qisa bo'laverdiganligi. Lekin bu haqda kelgan hadislar Payg'ambar alayhisolamning chashka namozini 8 rakatdan ko'p o'qimaganligini va 12 rakatdan ko'p o'qishga rag'batlantirmaganligini ko'rsatib beradi. 1142 hadis. Ani radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Makka fath bo'lgan yili Payg'ambar alayhisolamni izlab borsam, u g'usl qilayotgan ekan. Payg'ambar alayhissalom g'usl qilib bo'lgandan keyin 8 rakat namoz o'qidi. Bu chashka namozi edi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, chashka namozining eng ko'pining 8 rakat ekanligi va Payg'ambar alayhissalomning o'qiganligiga asoslanganda 8 rakat o'qishning afzal ekanligi. 207-bob. Kun nayzi bo'yi ko'tarilgandan tortib, toki kun tiklanganga qadar chashka namozi o'qishning durustligi. Kun ko'tarilib qattiq qizganda chashka namozi o'qishning afzalligi to'g'risida. 1143 hadis. Zayd ibn Arqam radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u bir jamoaning chashka namoz o'qiyotganligini ko'rib, mundoq degan: bu jamoaga namozning bu vaqtdan boshqa vaqtda o'qilsa afzal bo'ladigan shaksiz ma'lumdir. Chunki Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: tavba qiluvchilarning namozi bo'taloqlar issiqdan putlarini yerib qo'ya olmagan chog'dagi namozdir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, chashka namozini kun ko'tarilgandan boshlab kun qayrilg'icha o'qishga bo'lganligi, lekin kun ko'tarilib olam qilishga boshlaganda o'qishning afzal ekanligi. Bu vaqtda o'qishdagi hikmat chashka namoz o'qigan vaqtning namoz o'qish cheklangan kun chiqish vaqtidan yiroq bo'lishi uchundir. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bog'chasini o'qib 524-bet 208-bobga kelgan. Davomlashtiramiz. Masjidga salom berish, tahiyyatul masjid namozini o'qishga rag'batlantirish, masjidga kirgan kishining tahiyyatul masjid namozining niyati bilan yoki farz yoki sunnat muakkada va yoki boshqa sunnat niyati bilan bo'lsin, 2 rakat namoz o'qishdan burun o'ltirib olishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1144 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: har qanday odam masjidga kirgan chog'da 2 rakat namoz o'qib, ondan o'ltirsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1145 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Payg'ambar alayhissalomning yoniga kelsam, masjidda o'tirgan ekan. Menga 2 rakat namoz o'qigan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, Payg'ambar alayhissalomning 2 rakat tahiyyatul masjid namozi o'qishga buyurganligi va buyruq mazkur namozning cho'qim o'qimasi bo'lmaydigan namoz ekanligini ko'rsatgan buyruq emas, balki bu namozga ko'ngil bo'lib o'qishga tashabbus qilgan buyruqdir. Masjidga kirgan yoki masjid oldi o'tib ketayotgan va yoki masjidda uxlab uyg'ongan kishining bu namozni o'qimasligi yaxshi emas. Farz namozga aran ulgurgan yoki o'qiy olmay qolgan namozni to'xlab o'qiyotgan kishilar tahiyyatul masjid namozini emas, o'zlarining shu namozni o'qishi kifoya. 209-bob. Tahorat olgandan keyin 2 rakat namoz o'qishning yaxshi ekanligi to'g'risida. 1146 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bomdod namozi vaqtida Bilalga: "Ey Bilal, sen musulmon bo'lgandan buyon qilgan amallaring ichida umidlik amalingni so'zlab bergan, chunki men kecha jannatda oldimda kashaning ovozini angladim" dedi. Bilal: "Men uchun buningdan umidlik bo'lgan amalni qilganim yo'qki, kecha yoki kunduzning qaysi vaqtlarida bo'lmasin, tahorat olsamlar shu tahorat bilan Alloh taolo menga muyassar qilgan namozlarni o'qiydim" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: tahoratdan yoki g'uslidan va yoki tayammumdan keyin 2 rakat yoki undan ko'proq namoz o'qishning fazilati va bunda qilishga odatlanishning savobga ko'p erishishiga sabab bo'lganligi. Ikkinchi, shariat belgilab bergan doira ichida ibodat qilish bilan cheklanib qolmay, ibodat durust bo'lgan vaqtlarda ko'proq ibodat qilishning to'g'ri bo'lganligi. 210-bob. Juma kunining fazilati, jumaning farzligi va juma kuni g'usl qilish va xushbo'y narsalarni ishiltish, jumaga boldir berish, juma kuni duo qilish, Payg'ambar alayhissalomga durud aytishning fazilati, juma kuni duo ijobat bo'lgan vaqtning bayoni va jumadan keyin Alloh taoloni ko'p yod etishning yaxshi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq degan: namoz o'qilib bo'lganda zaminga tarilib Allohning fazlini talab qilinglar.
Maqsadlarga erishish uchun Allohni ko'p yod etinglar. Qur'oni Karim Sura Juma 10-oyat. 1147 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kun chiqqanligi kunlarning eng yaxshisi juma kunidir. Shu kuni odam yaratildi, shu kuni jannatga kirgizildi va shu kuni jannatdan chiqarildi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: juma kuni boshqa kunlardan shu kunda yuz bergan cho'ng voqealar sababidan fazilatli ekanligi, u voqealar butun maxluqotlardan yuqori turadigan bir xil tur insonlar jamoasining aslisi bo'lgan Odam alayhissalom bu kunda yaratilgan. Odamning jannatga kirishi bilan ulug'langanligi juma kunida bo'lgan. Bu kunda odam Alloh taoloning jannatga kirishi bilan Alloh taoloning zimindagi xalifasi bo'lish uchun ziminga tushirilgan bo'lib, odamning ziminga tushishi payg'ambar va solih kishilardan iborat avlodlarning dunyoga kelishiga sabab bo'lgan. Ikkinchi, qiyomat kunining juma kunida bo'lganligi. Shuning uchun bu kunda Alloh taoloning rahmatiga erishib, azobidan saqlanishga tayyorlik ko'rishga va bu kuni yaxshi ishlarni qilishga rag'batlantirish. 1148 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki tahoratni kamil elib, jumaga kelib, jim o'ltirib, xutba anglasa, bu juma bilan yana bir juma oraliqdagi gunohi, yana 3 kunlik gunohi qo'shilib afv qilinadi. Masjidda xutba qilayotganda kimki qo'li bilan toshni ittirib etsimi, o'rinsiz ish qilgan bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Juma namozining fazilati va juma namozining kichik gunohlarga kafarat bo'lganligi. 2. Tahoratni uyda elib, ondan masjidga kelishning yaxshi ekanligi. 3. Vaz nasihatini diqqat bilan ko'ngil qo'yib anglashga va ibodatga chin qalbi bilan va tashqi a'zolar bilan birlashishga rag'batlantirish. 4. Vaz aytilayotganda odamning zehni chechadigan ishlardan cheklanish. 1149 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Agar banda cho'ng gunohlarni o'tkazmaganlar bo'lsa, 5 vaqt namoz, juma namozi, bir jumadan bir jumagacha, ro'za bu Ramazonning bir Ramazongacha bo'lgan oraliqdagi o'tkazgan gunohlarga kafarat bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. 1150 hadis. Abu Hurayra va Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, ular payg'ambar alayhissalomning munbirga yo'linib turib mundoq deganligini anglagan: Kishilar o'zlarining jumani o'qimay tashlatishdan qaytsin. Agar qaytmaydigan, Alloh taolo ularning qalblarini pechatlaydi-da, ular g'aflatda qolg'uchilardan bo'lib qoladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: juma namozini tark etgan kishini qattiq ogohlantirish. Juma namozini tark etishning munofiqlikning alomati va halokat ko'zlanishning sababi ekanligi. 1151 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Sizlardan biror sonlar jumaga kelmoqchi bo'layotgan, g'usl qilib kelsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1152 hadis. Abu Sa'id Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Juma kuni g'usl qilish har bir balog'at yetgan musulmonga zarurdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1153 hadis. Samura radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki juma kuni tahorat olsa, nimaga yaxshi? Kimki juma kuni g'usl qilgan, bu bo'lsa afzaldir. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. 1154 hadis. Abdullah Salman Farisi radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Juma kunida kishi yuyinib, imkoniyatining yetishicha tozalanib, o'zini maylab yoki o'zidagi xushbo'y puroqni chechib, ondan berib ikki odamning orasidan qistilmasdan belgilangan namozlarni o'qib bo'lib, imom xutba o'quvchi jim tursa, Alloh taolo uning bu juma bilan ikkinchi juma oraliqdagi gunohlarini afv qiladi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Juma namoziga qatnashish uchun kamil tahorat elib, tozaliqni yaxshi qilish bilan birga ko'p kishilarning bir joyga yig'ilganligidan paydo bo'lgan badbo'y puroqlarni yo'qotish uchun xushpuroq narsalarni ishlatishning yaxshi ekanligi va bundoq qilishning diniy islomning go'zal qoida-usullaridan ekanligi. 2. Juma namoziga boldirib berishga rag'batlantirish, hech bir odamni ranjitmaslik. 3. Juma namozi o'qilishidan burun masjid ichida nafl namoz o'qishga bo'lganligi. 4. Xutbani ko'ngil qo'yib tinglashga rag'batlantirish. 1155 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki juma kuni junublikdan g'usl qilganda g'usl qilib, jumaga dastlabki soatda borsa, u bir tugi sadiq qilgandek bo'ladi.
Kimki 2-nji saatda barsa, u 1 kala sadaq kılgandek boludu. Kimki 3-nji saatda barsa, u 1 müngüzlük qoçqar sadaq kılgandek boludu. Kimki 4-nji saatda barsa, u 1 mekyan sadaq kılgandek boludu. Kimki 5-nji saatda barsa, u 1 tuxum sadaq kılgandek boludu. İmam hutbege çıkkan çağda perişler hazır bolup hutba anlaydı. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. 1. Cuma namazıga boldur berişning fazilati ve şunda kılışqa ragbatlantirish. Cuma namazıga qancha boldur barsa, savab şuncha katta boldiganligi. Bu savabga erişishning xutba başlanğanga qadar boldiganligi. 2. Cuma namazida xotirjamlik ve rahmatga sebepçi bolgan periştelerning hazır bolishiga o'xshash büyük sirlar ve katta faydalarning borligi. 3. Cuma günüde gusl qilishning savobiga faqat Alloh taolaning savobini ko'zlab, butun bedanni yuvishdan iborat jinoyat gusliga o'xshash gusl qilganda erishgil bo'lganligi. Agar bir odam Cuma günü junublik holatdan gusl qilish bilan birga Jumaning guslisini niyat qilsa, savobga erishadi. Shunaqla sunnatni ijro qilgan bo'ladi. 1156 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom Cuma kuni ustida to'xtalib, Cuma kunida duo ijobat bo'lgan bir vaqt bor. Biror musulmon banda namoz o'qiyotgan chog'da shu vaqtni tepib Alloh taoladan biror narsa tilasa, Alloh taolo uning tilligini bermay qo'ymaydi degan va qo'li bilan u vaqtning qisqa ekanligini ko'rsatib o'tgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Alloh taolaning o'z bandalariga fazl marhamat qilib, Juma kunida duo ijobat bo'lgan qisqa bir vaqtni ato qilganligi. 2. Juma kunidagi duo ijobat bo'lgan vaqtni tepish uchun bu kunda Alloh taologa qattiq islib ko'p toat ibodat qilishga rag'batlantirish. 1157 hadis. Abu Burda radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, "Menga Umarning o'g'li Abdullah, sen atangdan Payg'ambar alayhissalomning Juma kunidagi vaqt to'g'riliq so'zlab berganini anglaganmi?" dedi. "Men anglagandim. Atam Payg'ambar alayhissalomning u vaqtning imom xutbaga o'tirgandan tortib namoz ado qilinib bo'lg'uchilik Allohdagi vaqt ekanligini aytganligini anglagan ekan" dedim. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Juma kuni duo ijobat bo'lgan vaqtning xutba qilayotgan yoki namozda turayotgan vaqt ekanligi eng to'g'ri so'z bo'lib, bu vaqtda farishtalar hozir bo'lgan chog' bo'lg'achqa Alloh taologa ixlos va huzur qalbda yuzlanish kerak. 1158 hadis. Aws ibn Aws radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Sizlarning kuninglarning eng afzali Juma kunidir. Juma kunida menga durtni ko'p aytinglar. Chizmanki sizlarning aytgan durtinglar menga to'g'rilanib turadi." Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Payg'ambar alayhissalomga durt yo'llashga rag'batlantirish. Ko'p ajr va fazilatga erishish uchun Juma kuni ko'p durt yo'llash. Chunki yaxshi amallar vaqti va o'rnining sharofi sababini taxmin sharafli bo'ladi. 2. Payg'ambar alayhissalomni va ummatini hurmatlash yuzidan Payg'ambar alayhissalomga musulmonlarning amallari to'g'rilanib turganligi, buning Alloh taoloning payg'ambari va ummatlarga marhamat qilgan marhamat ekanligi. Payg'ambarimizning biz ummatlarga rahmat mag'firat tilaydiganligi. 3. Payg'ambar alayhissalomga aytilgan durutning eng yaxshi shakli. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga buyurgan va ta'lim bergan namozda tashahhudda o'tirganda o'qilgan durut ekanligi. 211-bob ko'rinarli ne'matga erishganda yoki ochiq bir balo qazo dafi qilinganda shukr sajda qilishning yaxshiligi to'g'risida. 1159 hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, biz Payg'ambar alayhissalom bilan Makkadan Madinaga qarab yo'lga chiqdik. Azvara degan joyga yaqin borganda Payg'ambar alayhissalom tugisidan tushib qo'lini ko'tarib Alloh taologa xeyli uzun vaqt duo qildi. Ondan sajdaga berib uzoq turdi. Ondan turib qo'lini ko'tarib yana xeyli vaqt duo qildi. Ondan yana sajdaga bordi. Payg'ambar alayhissalom bu ishni 3 qitim takror qildi va dediki, Allohdan ummatimga shafaat qilishimni so'radim. Alloh menga ummatimning 3dan birini berdi. Shukr qilish yuzidan sajda qildim. Ondan beshimni ko'tarib Rabbimdan ummatimni so'radim. Rabbim menga ummatimning yana 3dan birini berdi. Shukr qilish uchun Rabbimga sajda qildim. Ondan beshimni ko'tarib ummatimdan so'radim. Rabbim menga ummatimning oxirgi 3dan birini berdi. Rabbimga shukr qilish uchun sajdaga bordim. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Shukr sajdasining shariatda yo'l qo'yilgan ish ekanligi. O'zi va boshqalar ne'matga erishganda yoki balo qazodan aman qilganda shukr sajdasini qilishning yaxshi ekanligi. Bu tilovat sajdasiga o'xshash bir sajdadan iborat bo'lib, uni uzunroq qilishning yaxshiligi. Bu sajdada Shafiylarning qarshidan niyat qilish, takbir tahrim qilish va salom berishdan iboratdir. Hanafiylarning qarshida bo'lsa, 2 takbir oraliqidagi
bir secde dep qaraydı. Şükür secdesini namaz sırtıt qilish. Agar namaz ichida qasdan şükür secdesi qilsa namaz buzuldi. Ikkinchi, nimet yanılgan ve yoki balo qazodan aman qilgan har qanday vaqtda şükür secdesi qilishning va secde qilib bo'lgandan keyin ikki qo'lini ko'tarib duo qilishning yaxshi ekanligi. Uchinchi, Peygamber aleyhisselamның öz ümmetleriga naqadar köyündiganligi ve Allah Taala'nın Peygamber aleyhisselamga ve bendilerge ziyade merhamet kıldıganligi. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxşılar bağıştaki hadislerini okup 530. ve 212. vaqtga kelgan davomlashtiramiz. Tahajjud namazı o'qish uchun kechida o'rnidan turishning fazilati to'g'risida. Allah Taala mundaq degan: "Sana nafli ibodat bo'lish uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga uyg'ongin. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Parvardigoringning seni madiyalanadigan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir." Qur'on Karim surasi 79-oyat. Allah Taala yana mundaq degan: "Ularning yo'llari o'rin ko'rpidan yiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechasi ibodat qilib oziqlaydi. Ular Parvardigorining azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib, uningga duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi." Qur'on Karim surasi 16-oyat. Allah Taala yana mundaq degan: "Ular kechasi oziqlaydi." Qur'on Karim surasi 17-oyat. 1160 hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam kechasi namoz o'qib putlari ishib ketdi. Ayşe mundaq deydi: "Ey Rasululloh, nimishqa mundaq qilasan? Vaholanki sening ilgirki va keyingi barliq gunohlaring mag'firat qilingan tursa, desem Peygamber aleyhisselam Allah Taolaga shukr qilg'ich banda bo'lamamdiman" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Peygamber aleyhisselamga ergish yusidan kecha ibadatiga odatlanishga va ko'p qilishga rag'batlantirish. Ikkinchi, qiyin tuyuladigan ishni ustiga elib, jismoniy rohatdan voz kechgachga kecha ibadati bandaning Alloh taologa shukr qilganligining eng yaxshi dalilidir. 1161 hadis. Ali radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam Ali bilan Fatimaning qishiga bir kecha kelib, qopib namoz o'qimamsizlar degan. Hadisning muhim nuqtasi: kecha ibodatida ko'p bezat bo'lg'achqa, boshqalarni kecha ibodat uchun o'yg'otib qo'yishning yaxshi ekanligi. 1162 hadis. Abdullah'ın oğlu Salim radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam Abdullah kechasi tahajjud namozi o'qigan bo'lsa, nimga yaxshi bu odam bo'ladi dedi. Salim mundaq degan: Abdullah shu so'zdan keyin kechasi nihoyat oz uxlaydigan bo'lgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kecha ibodatining ziyoda fazilatini bayon qilish va uningga rag'batlantirish. Kecha ibodatining kamolat martabalaridan ekanligi. İkinci, sahabelerinin takamüllük mertebelerine yetiş için aldıraydıqanlığı. Üçüncü, Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu'nun fazileti. Dördüncü, karşı tarafının mağrurlanıp ketmeydiğanlığı işenç kılalsa, onu yüzdiranı maqtaşının yaxşı ekanligi. 1163 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhu'dan rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Ey Abdullah, sen falanchilik bo'lmagan, u kechasi turib tahajjud namozi o'qiydi, keyin u tahajjud namozini tashlab qo'ydi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: kecha ibodatini o'ziga vazif qilishning yaxshi ekanligi, yaxshi ishlarni davomlashtirishga rag'batlantirish, odatlanib kelgan yaxshi ishlarni to'xtatib qo'yishni ogohlantirish. Ikkinchi, oz bo'lsa-mu davomlashib turgan amalning uzilib qolgan ko'p amaldan yaxshi ekanligi. Uchinchi, tirishchan kishilarga ergishish, o'rinlarni zo'rmaslik kerakligi. 1164 hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselamning oldida bir kishining kechasi tong otqicha uxlaydiganligi tilg'angan edi. Peygamber aleyhisselam u ikki qulqiga yoki bir qulqiga degan şeytan siyib qo'ygan odam ekan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kecha ibodatni tark etishning yaxshi emasligi va bunda qilishning shaytonning ishi ekanligi. Ikkinchi, Alloh taoloning haqlariga sal qarash, nafs xohishiga va shaytonning iborat dushmanlarga o'rin berganlikdan kelib chiqadi-da, bu dushmanlar insonni o'z majburiyatlarini ado qilishdan to'sib qo'ydi. 1165 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: kishi uxlagan chig'ida shayton uning gelgisiga 3 to'qonoq chigidi. Har to'qonoqni chekkanda uxlavergan kecha uzun deydi. Kishi uyg'onib Alloh taologa zikr etsa, bir to'qonoq eshiladi. Tahorat olsa yana bir to'qonoq eshiladi. Namoz o'qisa yana bir to'qonoq eshiladi. Shuning bilan u tetik ruhli bo'lib qoladi. Bundaq qilmasa, izilangi o'rin bo'lib qoladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: shaytonlarning mu'minlarni yaxshi ishlarni to'sib qo'ydiganligi, kechada ibodat qilolmaslik shaytonning chaqiriqqa ovoz qo'shganlik hamda shayton oldida mag'lub bo'lganligi.
Ikkinchi, kechida Alloh taoloni eslashga, duo qilishga, namoz o'qishga rag'batlantirilganligi. Uchinchi, Alloh taoloni eslash va uning ibodat qilish shaytonning vasvasalaridan yo'qotqachqa insonning ruhi ochiq, jo'shqin bo'lib, xomishlik o'rinliqlar tugitilib, ruhiy besim va g'amning yo'qolganligi. To'rtinchi, mo'min kishining Alloh taolaning uni taat ibodatga muvaffaq qilganligidan xushallanib, o'zining fazl martabalarida yetarsiz bo'lganligidan ko'ngli yerim bo'lganligi. 1166 hadis. Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u Rasulullohning mundoq deganligini anglagan. Ey insonlar, salomni umumlashtiringlar, kishilarga taom beringlar, kishilar uxlayotganda kechasi qolib namoz o'qinglar. Shunda qilsanglar jannatga salomat kiraysizlar. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, yuqorqi ishlarga ko'ngil bo'lgan va odatlangan kishilarga xushxabar berilganligi. Ikkinchi, tahajjud namozi o'qishda kishi Alloh taolaning roziligini izlab, o'z nafsini uyqu lazzatlaridan mahrum qilg'achqa, tahajjud namozi o'qish qiyomat kuni nijot qilishning narsalaridan ekanligi. 1167 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Ramazondan qolsa eng afzal roza Muharram oyining rozasidir. Farz namozdan qolsa eng afzal namoz tahajjud namozidir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: nafl namozlarning ichida eng afzal namoz tahajjud namozi ekanligi. Chunki kecha tinch vaqt bo'lib, bu vaqt qilgan amalning riyodan xolis bo'lganligi. Ikkinchi, Muharram oyidan nafl roza tutishga rag'batlantirilganligi. 1168 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: tahajjud namozi 2 rakatdan o'qiladi. Tong suzilib qilishdan ansirsang 1 rakat qilib o'qib olgin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1169 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom kechasi tahajjud namozini 2 rakatdan o'qib, oxirida qo'shib 1 rakat vitr o'qiydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kechada o'qiydigan namoz 2 rakatlik bo'lsa yaxshi bo'lganligi. Ikkinchi, 2 rakatdan o'qilib oxirida 1 rakat bilan tamomlangan vitr namozining Shafiy mazhabida eng to'g'ri deb qaralganligi. 1170 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom ba'zi oylarda hatto biz payg'ambar alayhissalom bo'yicha ro'za tutmamni nima deb qolg'ida ro'za tutmay yuratdi. Ba'zi oylarda bo'lsa shunday ro'za tutdiki, hatto biz payg'ambar alayhissalom bu oyda biror kun ro'za tutmay qolmaydi o'xshaydi deb o'ylab qoldik. Payg'ambar alayhissalomni kech namoz o'qiyotgan holda ko'ray desang, namoz o'qiyotgan holda, uxlayotgan holda ko'ray desang, uxlayotgan holda ko'rasan. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhimlari: birinchi, huquq va majburiyatlarga rioya qilib, normal ravishda nafl ro'za tutishga va tahajjud namozidan o'qishga rag'batlantirilganligi. Ikkinchi, ba'zi kecha va kunlarni maxsus namoz o'qish yoki ro'za tutishga xos qilolmaslik kerakligi. Bunday qilganda odat bo'lib qolib, nafsiga jafoliq tuyulmay qolganlik uchun javobning oz bo'lib qolganligi. 1171 hadis. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom kechasi 11 rakat namoz o'qiydi. Payg'ambar alayhissalom namozda shundoq uzun sajda qiladiki, payg'ambar alayhissalom sajdadan beshini ko'targuncha birovlar Qur'ondan 50 oyat o'qib bo'lgach vaqt o'tadi. Bomdodning oldida 2 rakat sunnatni o'qib bo'lib, muazzin azon aytib namozga chaqiruvchi o'ng yenini besib yotadi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, tahajjud o'qiganda sajdani uzun qo'yishning yaxshi ekanligi. Chunki banda sajdagi vaqtda Alloh taologa eng yaqin bo'ladi. Sajdaning o'zi kishining Alloh taoloning oldida nihoyat to'yinchilik bilan ko'ngli ergan holda turganligini ifodalaydi. Hamda bu vaqtda banda Alloh taologa butun vujud bilan yuzlanadi. Ikkinchi, qabrda yotganligini eslatish uchun banda namozning 2 rakat sunnatini sunnatini o'qib bo'lib, farzni o'qishdan burun yeni chelishning yaxshi ekanligi. Bunda qilishning namozda to'yinchilik izhor qilib turishga turtki bo'lganligi. Lekin bir qism kishilardek masjid naloyiq holda va namoz o'qishlarga azor bo'lgan holatda yetishdan saqlanish kerakligi, uyda yeni yetishning eng yaxshi ekanligi. 1172 hadis. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom Ramazonda va Ramazondan boshqa oylarda kechilik namozni 11 rakatdan ortiq o'qimaydi. Kechalari bo'lsa 4 rakat namoz o'qiydi. Uning shuncha mukammal va uzun bo'lganligini so'ramaydi qo'y. Ondan 3 rakat o'qiydi. Men, ey Rasululloh, sen vitr o'qishdan ilgari uxlansan desam, Rasululloh, ey Oysha, mening ko'zim uxlagan bilan qalbim uyg'oqdi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, tahajjud namozini ta'til arkamdan o'qishning, shundoqla uzun o'qishning yaxshi ekanligi. Hamda butun rakatlarni bir xil o'qish, birinchi rakatni tetik holda o'qib, keyingi rakatlarda sulush qolmaslik kerakligi. Ikkinchi, Shofiylarning mazhabida vitr namozi 11 rakatdan ortiq emas. Agar uxlab uyg'ongandan keyin vitr o'qsa, tahajjudning savobiga erishadi.
3. Bomdod namazından ilgili uyg'onishga ishonchi bor kishi vitr namozini uxlab uyg'ongandan keyin o'qisin bo'lganligi. Agar uyg'onishga ishonchisi bo'lmasa, vitr o'qimay uxlashga bo'lmaydiganligi. 1173 hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom kechining avvalida uxlaydi, oxirida namoz o'qiydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ruhni va badanni charchatib qo'ymaslik uchun kechining hammasi ibodat qilmay, bir qism vaqtida uxlab, yana bir qism vaqtida ibodat qilish, ibodatning eng tetik holda qilish uchun kechining oxirgi vaqtida turishning afzal ekanligi. 1174 hadis. İbn Mesud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u mundaq deydi: bir kechasi payg'ambar alayhissalom bilan namoz o'qib qoldim. Payg'ambar alayhissalom qiyomda shundoq uzun turdiki, hatto men bo'lmor xiyol kelib qoldim. Undan sen qanday xiyol kelib qolding deb so'ralganda, u men payg'ambar alayhissalomni o'rkit qo'yib, o'zim o'ltirilish xiyoli kelib qoldim degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: payg'ambar alayhissalomning kechki namozini uzun o'qiydiganligi. 2. Nafl namozlarni jamoat bo'lib o'qishga bo'ldiganligi. 3. Nafl namozda imom namozni bek uzun o'qib ketsa, iqtido qiluvchi undan ayrilib namozni o'zi yolg'iz tamomlasa bo'ldiganligi. 1175 hadis. Abu Abdullah Zayfa ibn Yamani radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kechasi men payg'ambar alayhissalom bilan namoz o'qib qoldim. Payg'ambar alayhissalom sura Fatihadan keyin sura Baqarani boshladi. Men 100-oyatda ruku qilgandan keyin payg'ambar alayhissalom o'qib berdi. Men Baqara surasining hammasini bir rakatda o'qigan o'yladim. Payg'ambar alayhissalom qiroatini almashtirib sura Nisoni boshladi. Uni o'qib bo'lgandan keyin sura Al Imronni boshladi. Bu oyatlarni asta-asta o'qiydi. Tasbih oyatlari esa tasbih o'qiydi. Duo oyatlari esa duo qiladi va panoh tilashga oid oyatlar esa panoh tilaydi. Ondan ruku qilib subhan robbil azim dedi. Ondan sajda qilib subhan robbil a'la dedi. Sajdadimi qiyomda turgan o'xshash uzun turdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Payg'ambar alayhissalomning kechidagi namozining eng uzun va mukammal ado qilinganligini bayon qilish. 2. rakatda 1. rakatda o'qigan suraning oldingi surani o'qisa durust bo'lganligi. Shundaqlar bir rakat bilan shundaq o'qisin bo'lganligi. Ba'zilar bunday o'qish bo'lmaydi deb qaraydi. Ular bu hadisni namozda suralarni tartib bo'yicha o'qish yo'liga qo'yishdan ilgari maydonga kelgan hadis deb tushuntirdi. 1176 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalomdan qaysi namozning afzallik to'g'riliq so'ralganda, payg'ambar alayhissalom qiyomi uzun bo'lgan namoz deb so'radi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: namozda ruku sajdani uzun qilgandan qiyomni uzun qilishning afzalligi. Chunki qiyomda turganda eng afzal bo'lgan zikr Qur'on Karim o'qiladi. 1177 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: ahabba salata ilallohi salatu Davud va ahabba siyam ilallohi siyam Davud. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه ويصوم يوما ويفطر يوما. Allah Taala en yaxshi namaz Davud alayhissalomning o'qigan namozidir. Allah Taala en yaxshi ko'rgan ro'zimi Davud alayhissalomning ro'zidir. U zot kechining avval yarimida uxlaydi, 3dan birida ibodat qiladi, ondan kechining 6dan birida uxlaydi, bir kun ro'za tutadi, bir kun og'zi ochiq yuradi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Payg'ambar alayhissalomning bütün bir ömür ro'za tutish yo'q degan so'zga asosan, ro'za tutish cheklangan 2 kundan boshqa hammali kunda ro'za tutishning va kecha namoz o'qishning yaxshi emasligi. 2. ro'za tutish va kecha namoz o'qishning yuqori zikr qilingandek bo'lsa yaxshi bo'lganligi. 3. amallarni riyodan xolis qilish uchun maxfiy ilib berishga rag'batlantirish. 1178 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u Rasulullohning munoffiqligini anglagan. Kechida duo ijobat bo'lgan bir vaqt bor. Birer Müslüman bendining Alloh taoladan dunyo oxiratning yaxshiligini so'rashi va shu vaqt to'g'ri kelib qolsa, Alloh taolo u kishining so'rag'ini beradi. Bu muborak vaqt har ikkisi bor. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: kechining qaysi qismida bo'lmasin, namoz o'qishga rag'batlantirish. 2. Har kechida duo ijobat qilinadigan bir vaqtning borligi. Kechidagi bu vaqtning juma kunidagi duo ijobat bo'lgan vaqtning uzun ekanligi. 1179 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: birer sonlar kechasi tahajjud uchun tursa, oldi bilan yengil 2 rakat namoz o'qib olsin. Muslim rivoyat qilgan. 1180 hadis. Ayşe radhiyallohu anha rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom kechasi tahajjud namozi o'qish uchun tursa, oldi bilan yengil 2 rakat namoz o'qib oladi. Muslim rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtasi Payg'ambar alayhissalomga ergashish tahajjud namozini yengil 2 rakat namozdan boshlash kerakligi. Bunday qilishning uyqu va xomush alomatlarini yo'qotib, tetik, jushqun holatni elib keladiganligi. 1181 hadis Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom og'riq yoki boshqa sababdan kechasi tahajjud namozini o'qiy olmay qolsa, kunduzi uni 2 rakat o'qiyoladi. Muslim rivoyat qilgan. 1182 hadis Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: kimki o'zining nafl namoz yoki Qur'on o'qishga o'xshash kechilik vazifasining hammasini yoki ba'zini ado qila olmay qolsa, uni ertasi bunday bilan peshinning oldida ado qila olsa, buni u o'z vaqtida ado qilgandek bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi qo'ldan ketkizib qo'ygan yaxshi amallarning o'rnini to'ldirishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, odatlanib ketgan nafl ibodatlarni qila olmay qolsa, keyin qazosini qilishga rag'batlantirganligi. Uchinchi, biror o'zir sababidan o'z vaqtida qilingan ibodatlarni vaqti o'tib ketgandan keyin qilsa, xuddi bu ishni o'z vaqtida qilgandek ajr berilganligi. 1183 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Alloh taolo kechada qo'pib namoz o'qigan va ayolini uyg'otgan. Agar ayoli qo'pib qilinsa, uning yuziga suv chashgan, erga rahmat qilsin. Kechada qo'pib namoz o'qigan va erini uyg'otgan. Agar eri qo'pib qilinsa, uning yuziga suv chashgan, ayolga rahmat qilsin. Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari Taat ibodat va yaxshi amallarda o'zaro yordam bo'lishga rag'batlantirilganligi. Ikkinchi, xotin bir-birining kechilik ibodatlari uchun uyg'otib qo'yishning va bir-birining uyqusini qochirishga yordam qilishning yaxshi ekanligi. Uchinchi, hadisdan ayollarning Alloh taologa ibodat qilishda barobar ekanligini ko'rib bo'lganligi. 1184 hadis Abu Hurayra va Abu Said radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: agar bir kechasi ayolini uyg'otib, ikkisi namoz o'qisa yoki 2 rakat namoz o'qisa, u ikkisiga Alloh taoloning ko'p zikr qiluvchi ayollar va ayollar Alloh taoloning ko'p zikr qiluvchi ayollar qatorida savob beriladi. Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari birinchi, kishining oilasining nafl ibodatlarini qilishga erishlik qilishning fazilatli ish ekanligi. Ikkinchi, Allohning ko'p zikr qiluvchi erlar va Allohning ko'p zikr qiluvchi ayollarga Alloh mag'firat va katta savob tayyorladi. Qur'on Karim sura Ahzab 35-oyatning bir qismi. Bola chaqalari bilan kechada ibodat qilgan kishining fazilati va ularning Alloh taoloning mag'firat va katta inom tayyorlagan Allohning ko'p zikr qiluvchi er va Allohning ko'p zikr qiluvchi ayollar qatorida bo'lganligi. 1185 hadis Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: sizlar namoz o'qib mugrab qolsanglar, berib uyqunglar tukish uxlanglar. Chunki mugrab turib namoz o'qisanglar, istig'for aytdim deb o'zinglarga badduo qilib qo'yishinglar mumkin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1186 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: birarsinga tahajjud namozi o'qish uchun tursa, uyqu besib tilga Qur'on oyatlari o'chiqragan kelmay, nima da'vat qilishini bilolmasa, yetib orom olsin. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kechada tetik va huzur qalb holida namoz o'qishga rag'batlantirilganligi. Ikkinchi, tahajjud namozini mugrigan yoki xomush holatda o'qish bo'lmaydiganligi. Uchinchi, kechada namoz o'qib uyqusi kelgan kishi tetik bo'lish uchun biroz uxlab, undan namoz o'qish yaxshi bo'lganligi. To'rtinchi, huzuriy qalb bilan namoz o'qishga ta'sir yetkazadigan uyqu faqat namoz bilan emas, boshqa ibodatlarda ham bor. Shunga boshqa amallarni tetik holda qilish uchun uyquni qochirish kerakligi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, yaxshilab o'qish kitobimizni o'qishni davomlashtiramiz. Allohdan ma'lum sabablar tufayli bir qancha kun to'xtab qolgan bo'ldik. Alloh afv qilsin, nimalarimizni aqsitdik. Inshaalloh bundan keyin diqqat qilib üzüldürmeyi davamlaştırışqa tirishimiz. Her biringlarninki yaxshi duolaringlarni unutmasliklaringlarni umid qilamiz. 541 bet 215 betdan boshlab o'qishni davomlashtiramiz inshaalloh. Yaxshilar bog'chisi 541 bet 215 bob misvak ishlatishning fazilati tabiiy xislatlar to'g'risida. 1196 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: ummatimga yoki kishilarga, ya'ni ummatim yoki kishilar degan ikki so'zning qaysisining deyilganligi rivoyat qilishning esida aniq qilmagan.
Ig'irchilik tug'dirib qo'ymay desam, albatta ularni har bir namozda misvak ishlatishga buyurdim. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1997-hadis. Huzayfa radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom uyqudan uyg'onsila og'ziga misvak ishlatdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1198-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalomga misvak va tahorat oladigan suv tayyorlab berdik. Payg'ambar alayhissalom kechasi Alloh taolo xohlagan chog'da turib misvak ishlatdi, tahorat oldi, namoz o'qiydi. Muslim rivoyat qilgan. 1199-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Men sizlarga misvak ishlatish to'g'riliq ko'p tavsiya qildim." Buxoriy rivoyat qilgan. 1200-hadis. Shurayh radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Oishaga payg'ambar alayhissalom uyga kirsa hammadan ilgari nima ish qiladi desam, Oisha misvak qiladi dedi. Muslim rivoyat qilgan. 1201-hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalomning yoniga kirsam, misvakning bosh tarafi payg'ambar alayhissalomning og'zida ekan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: misvaklashning eng to'g'ri va yaxshi usuli misvakni ostinqi tishlarining o'ttiriga qo'yib, yon taraf sirtqi tarafdan o'ngga qarab ostigacha misvakning ostinqi tishning ust tarafiga chiqib, ust tarafidan dastlab boshlangan yarimgachilik misvaklash. Undan keyin ostinqi tishning qolgan yarmining tishlab, yon taraf sirtqi tarafdan boshlab oxirigacha misvaklab, ostinqi tishning ust tarafiga chiqib, ustidagi qolgan yarmini misvaklash. Ustidagi tishlarni yuqoriga o'xshash misvaklash. Shuning bilan birga tishning ichki tarafini va ustidagi tonglaylarni misvaklash kerak. 1202-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: misvak degan og'izni pokiz qiladi, Allohni rozi qiladi. Nasai rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: misvak ishlatishni yuzaki tushunsak, misvak og'izni tozalashning bir xil vositasi hamda u ijtimoiy sog'lomlik jihatdan foydali. Texim cho'nqilab tushunsak, misvak Alloh taoloning roziligiga erishishga yo'l bo'lib, banda misvak orqali Alloh taolo bilan eng yaxshi munojatlasha oladi. U munojat Alloh taoloning buyrug'ini ijro qilish va payg'ambar alayhissalomga itoat qilishga iborat mazmunlar bo'lgan namozdir. 1203-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: 5 turlik ish sunnat hisoblanadi. Bu ishlar xatna qilish, sunnat qilish, avratning tuklarini tozalash, burut qirqish, tirnoq elish va qo'ltiq ostidagi tuklarni yuvishdan iborat. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu 5 xislatning barliq payg'ambarlar tanlagan va burunqi shariatlar birlik kelgan qadimiy sunnatlar ekanligi. Shundaqla bu xislatlarning pokizlik va inson tabiati taqozo qilgan ishlar ekanligi. 1204-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: 10 ish bo'lib, bu tabiiy xislat hisoblanadi. Burutni qisqartish, soqol qo'yish, misvak ishlatish, burunga suv elish, tirnoq elish, barmoq oralarini yuyish, qo'ltiqni tozalash, avratni tozalash, istinjo qilish. Rivoyat qiluvchi 10-chisini unutib qoptiman, balki og'izga suv elish bo'lsa kerak dedi. Muslim rivoyat qilgan. 1205-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: burutni qisqartinglar, soqolni qo'yinglar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 216-bob zakotning farz ekanligi, uning fazilati va uningga aloqador masalalarning bayoni to'g'risida. Alloh taolo mundoq degan: namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. Qur'on Karim Sura Baqara 43-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundoq degan: ular faqat ibodatni Allohga xolis qilgan, haq dinga e'tiqod qilgan holda yolg'iz Allohga ibodat qilishga buyurildi. Namozni ado qilishga, zakotni berishga buyurildi. Ana shular to'g'ri dindir. Qur'on Karim Sura Bayyina 5-oyat. Alloh taolo yana mundoq degan: ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularning mollarining bir qismini sadiqa hisobida olganki, uning bilan ularni gunohlardan poklag'aysan.
ve yaxşılıklarını köpeytkeysen. Kur'an-ı Kerim Sure Tevbe 103. ayetinin bir kısmı. 1206. hadis. İbn Ömer radiyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen. İslam 5 asas üstü kurulgan. U bolsa Allah'tan başka ilah yok. Muhammed aleyhisselam Allah'ın berhak peygamberi, dep kelim şahadet etiş, farz namazlarını ada kılış, zakat beriş, hac kılış, Ramazan rozasını tutuşdan ibaret. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisda zakatning islomdagi 5 asosning biri ekanligi va zakat berish o'lchimga to'shqidek molga ega bo'lib, 1 yil o'tsa zakat farz bo'lganligi bayon qilingan. 1207 hadis. Talha ibn Ubaydullah radiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Necitlik çaşları çok bir kişi Peygamber aleyhisselamның huzuriga keldi. Biz onun avazını anladık yo, lekin nemi deganligini anglayolmadik. U Peygamber aleyhisselamga yaqin kelib, birdilla islom to'g'riliq so'rab qoldi. Peygamber aleyhisselam bir kecha kunduzda 5 vaqt namoz o'qish deb javob berdi. U aytdiki, u namozlardan boshqa yana namoz o'qimdiman deb so'radi. Peygamber aleyhisselam yo'q, o'qiyman desang nafl namoz o'qigan dedi. Peygamber aleyhisselam Ramazan ayının rozasını tutuş dedi. U, "Mana onundan başka rozum barmı?" deb so'radi. Peygamber aleyhisselam "Yo'q, tutmoqchi bo'lsang nafl roza tutqin" dedi. Peygamber aleyhisselam onunğa zakatını tushundirib bergan edi. U kishi, "Men berish tegishlik onundan boshqasi barmı?" deb so'radi. Peygamber aleyhisselam "Yo'q, bermoqchi bo'lsang sadiqa bergin" dedi. Ondan u kishi, "Allohning nomi bilan qasamki, men bundan oshirib etmayman, kemaytimiz qo'ymayman" degan peti orqasiga burilib ketib qoldi. Peygamber aleyhisselam "U rostla deganda qilsa nijot topadi" dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari. Peygamber aleyhisselamның kishilarni dinga hikmet bilan chaqirganligi, shunga qisqagina vaqtda kishilarni zulmatdan nurga olib chiqqanligi so'zlangan. Ikkinchi, yuqorqi arkanlarning islomdagi ta'siri, ularga sal qarashning islomdan chiqariladiganligi yoki iymonni ojizlashtiradiganligi. Uchinchi, islom aqida va amaldan iborat bo'lib, imonsiz amal foydasiz ekanligi, shundaqla amalsiz imonning mavjud bo'lib turmaydiganligi. 1208 hadis. İbn Abbas radiyallahu anhu'dan mundaq deb rivoyat qilindi. Peygamber aleyhisselam Muaz'ni Yemen'e evetkende onunğa "Sen ularni Allah'tan başka ilahının yokluğuna ve mening Allah'ның peygamber ekanligimga kelime şahadet aytishga da'vat qilgan. Ular onu qabul qilsa, ularga Allah Taala'ның bir kech kunduzda 5 vaqt namoz o'qishini farz qilganligini bildirgan. Ular onu qabul qilsa, Allah Taala'ның ularga boylaridan elib fiqirlarga beradigan zakatni farz qilganligini bildirgan dedi. Bukhari ve Müslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, kishilarga ig'ir tuyulmaslik uchun islomga tadrijiy holda da'vat qilish, islom arkanlaridan asta-asta xabardor qilish, tavhid dinining asosi bo'lganligi uchun oldi bilan tavhidga ahamiyat berish kerakligi. Chunki Alloh taolaning birligini tanishdan ilgari hech qanday amalning durust bo'lmaydiganligi. 1209 hadis. İbn Ömer radiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Men kishilar taki Allohdan boshqa hech iloh yo'q va Muhammad aleyhisselam haqiqatan Allohning paygamberi deb iqror qilganga, namoz o'qiganga va zakat berganga qadar ular bilan jang qilishga buyurildim. Ular bu ishlarni o'rilgan vaqtida ularning jonlariga va mollariga nohaq chiqilish bizga harom qilindi. Faqat islomdagi had, qisas buningdan mustasnodir. Ulardan hisob elish Alloh taolaning ishi." Bukhari va Müslim rivoyat qilgan. 1210 hadis. Abu Hurayra radiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Peygamber aleyhisselamның vafotidan keyin Abu Bakr radiyallahu anhu xalifa bo'lganda, arablarning ichidan ba'zilari kufrga yenib olgan, ya'ni zakat berishdan bosh tortgan. Hazreti Abu Bakr ular bilan urushmoqchi bo'lganda, Hazreti Umar Hazreti Abu Bakrga Peygamber aleyhisselamның "Men kishilar bilan ular taki Allah'tan başka hiç ilah yok deb kelime şahadet aytgan kadar urushga buyurildim. Kimki kelime şahadet aytsa, ularning miliga va jiniga nohaq chiqish bizga harom qilindi. Faqat islomdagi had, qisas buningdan mustasnodir.
Ulardan hesap elish Allohning ishi degan tursa, ularga qarshi qanday jang e'lon qilsan dedi Abu Bakr. Allohning nomi bilan qasamki, namoz bilan zakotning orasini ayirib qaragan kishiga cho'qim urush ochaman. Chunki zakot degan molning haqqidir. Allohning nomi bilan qasamki, agar ular payg'ambar alayhisalomga berib kelayotgan chulvur chog'liq narsani bermasa, shuni bermaganlik uchun ular bilan urush qilaman dedi. Ömer Allah'ın namıyla qasamki, Allah Abu Bakır'ın ko'ngliga jihodni sotdi deb qaradim. Ondan Abu Bakır'ın to'g'ri kelganini tushundim dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1211 hadis. Abu Ayyub radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kishi payg'ambar alayhissalomga mening jannatga kirishimga sababchi bo'ladigan biror amalni aytib bersang deganda, payg'ambar alayhissalom Allohga hech narsani sherik keltirmagaysan, namoz o'tigaysan, zakatni bergaysan, sila rahim qilgaysan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari. Birinchi, hadisdagi mazkur ishlarni obdan ado qilishning mo'min odamning jannatdagi martabasining yuqori bo'lishining yo'li ekanligi. Ikkinchi, sila rahim qilishga rag'batlantirish. 1212 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu din rivoyat qilindiki, bir Arabiy payg'ambar alayhisalomning yoniga kelib, mening jannatga kirishimga sabab bo'lgan biror amalni ko'rsatib bersang, men shuni qilsam deganda, payg'ambar alayhisalom Allohga hech narsani sherik qilmasdan ibodat qilgaysan, namoz o'qigaysan, farz qilingan zakotni bergaysan, Ramazon ro'zasini tutgaysan degan edi. U kishi jinim ilkili bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, men buningdan ziyod qilmayman dedi. Payg'ambar alayhisalom u kishi burilib manganda, kimni jannat ahliga qarash xushallandirsa, mush kishiga qarasin dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Payg'ambar alayhissalom yangi musulmon bo'lgan arabiylarga faqat farz amallarni qilishga buyurish bilan kifoyalanganligi. Tabrani aytdi. Yuqorqi va shuningga o'xshash hadis yangi musulmon bo'lgan arabiylarga qaratilgan bo'lib, ularga ig'ir kelib mala bo'lib qolmaslik uchun faqat farz amallarni qilishga buyurilgan. Agar ular islomni haqiqiy tushunib, nafl amallarning savobiga erishishga yetman bo'lsa, ondan ularga nafl amallardan ta'lim berishning zarur bo'lganligi. 1213 hadis. Jarir ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalomga namoz o'qish, zakot berish va har bir musulmonga nasihat qilish jihatlarida bay'at qildim. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Barliq kishilarga nasihat qilish kerakligi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning ad-dinu nasiha, din demak Alloh taologa va Allohning payg'ambariga va barliq mu'minlarga sodiq bo'lish demakdir degan hadisga asoslanganda dinning amalga qaratilganligi. Uchinchi, hadisda namoz bilan zakotning tilga ilinishi ularning islom ahkomlari ichida mashhur ekanligidandir. 1214 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Oltin kumushning zakotini bermagan kishi qiyomat kuni uzunligi 50 ming yilga barobar keladigan kunda Alloh taolo bandalarining orasida hukm chiqarib, u kishining jannatga yoki do'zaxga kiradiganligi aniq bo'lganga qadar oltin kumush patnusdek kang qilinib, jahannamning o'ti bilan qizitilib, uning bilan u kishining biqini, peshonasi va dumbisi dog'lanib turdi. Ular suvib qolgan aman qayta o'tda qizitilib turdi. Sahabeler, "Ey Rasulullah, tügünün hükmü qandaq boludu?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom, tügüsidagi haqqini ado qilmagan kishi jazolanadi. Uningdagi haqqining birisi uni sug'arg'ili akalgan kuni uni sig'ib sutni kishilarga berishdir. Qiyomat kuni uzunlik 50 ming yilga barobar keladigan kunda Alloh taolo bandalarining ustiga hukm chiqarib, u kishining jannati yoki do'zax ekanligi belgilangicha u kishi tüp-tüz dumyat quzilib, tügüga tashlab beriladi. Tüge nahayet küçlüktür bulup, küçtüngür bulup, barlıq botlaqlarını başlap gelip, öz igisini destep, çişlep ödüdü. Hemmimiz ötüp olgandan keyin, yana qaytidin igisini destep, çişlep ötüşke başlaydı. Dep cevap verdi. Sahabeler, "Ey Resulullah, kalı bilen koyunun hükmü qandaq boludu?" dep soradı. Peygamber aleyhisselam, Qo'y kalısının zakatını ayrılmagan kişi qiyomat günü uzunluğu 50 ming yılga barobar keladigan kunda Alloh taolo bandalarining ustida hukm chiqarib, u kishining jannati yoki do'zax bo'lganligi belgilanganga qadar mal egisi o'zining kalib qo'ylariga tashlab beradi.
Ular özlerinin mozay ve paxlanlarının hemmisini ergeştirip kilidi. Ularning ichida agri mingizlik yoki mingizsiz yoki sunuq mingizlik bo'lmaydi. Ular mal egisini bir-birlab usib dastlab o'tadi. Hammasi o'tib bo'lgandan keyin yana qaytadan shundoq o'tishga boshladi deb javob berdi. Sahabelar: "Ey Rasululloh, otning hukmi qanday bo'ladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ot 3 turlik bo'ladi. U ba'zilar uchun gunoh olib keladi, ba'zilar uchun do'zaxdan dalda bo'ladi, ba'zilar uchun savob olib keladi. Egisiga gunoh olib keladigan ot ko'z qilish, menmenchilik qilish va musulmonlarga dushmanlik qilish uchun biqilgan otdir. Egisiga do'zaxdan dalda bo'ladigan ot bo'lsa, Xudo yo'lida miniladi deb bog'lab qo'yilgan, u otni minishda bo'lsin, biqishda bo'lsin, egisi gadindagi Allohning haqqini unutilgan otdir. Egisiga savob olib keladigan ot ahli islom uchun Alloh taolaning yo'lida yayloqqa yoki bo'stonliqqa bog'lab qo'yilgan otdir. Uning yayloqda yoki bo'stonliqda yeganlari yoki tezaklagan tezaklari yoki siygan suydiklariga nurg'un savob beriladi. Arg'amchisiz turib u yoq bu yoqqa mangan vaqtida Alloh har bir qadamiga tezaklagan bir tal tezkiga Alloh taolo nurg'un savobni yozadi. Egisi bilan eriqdan o'tgan vaqtida egisi sug'ormasdan ot o'zi ichib olgan har yutum suv uchun Alloh taolo nurg'un savob yozadi deb javob berdi. Sahabelar: "Ey Rasululloh, eshak haqida nima hukm bor? Hukmi qanday bo'ladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Menga eshak to'g'risida bir narsa nozil bo'lmadi, va lekin bu yerda hammani o'z ichiga olgan bir oyat bor. U bo'lsa-mu, kimki zarrachilik yaxshi ish qiladi ekan, uning mukofotini ko'radi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladi ekan, uning jazosini tortadi" dedi. Qur'oni Karim surasi Zalzala 6-7 oyatlar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: zakat berishdan bosh tortganlar ogohlantirilgan. Bexil va zakat bermaganlarning qiyomat kuni zakatini ayirmagan pul mollari bilan azoblanadiganligi, shuning bilan ularning pul meli qiyomat kuni ularga hasrat elib keladiganligi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin. O'qib 559-bet 225-bobga kelgan. Davomlashtiramiz. Muharram, Sha'ban va urush haram qilingan oylarda, ya'ni Zulqa'da, Zulhajja, Muharram, Rajab oylarida ro'za tutishning fazilati to'g'risida 1246-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ramazondan qolsalar, ro'zaning eng afzali Muharram oyida tutilgan ro'zadir. Farz namozdan qolsalar, eng afzal namoz tahajjud namozidir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Muharram oyidagi ro'zaning fazilati. 1247-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom boshqa oylarda Sha'ban oyidagidek ko'p ro'za tutmaydi. Haqiqatan payg'ambar alayhissalom Sha'ban oyining ko'p kunlarida ro'za tutdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda Sha'ban oyining oz bir qismida ro'za tutmaydi deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Sha'ban oyida ro'za tutishning fazilati. Payg'ambar alayhissalomning bu oyda ko'p ro'za tutganligi, bunday qilishning Ramazon oyiga to'liq tayyorlik qilish ekanligi va bu oyda amallarning Alloh taologa ko'tariladiganligi. Osama radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda Osama aniq aytdi: "Men Rasulullohga, ey Rasululloh, sening boshqa oylarda Sha'ban ro'za tutganini ko'rmadim-ku" degan edim. Payg'ambar alayhissalom: Sha'ban oyi Rajab oyi bilan Ramazon oyi orasida keladigan oy bo'lib, kishilar bu oyda g'aflatda qoladi. Sha'ban oyida Allohning dargohiga amallar ko'tariladi. Men ro'zador holda Allohning dargohiga ko'tarilishni yoqtiraman degan. Ikkinchi, ro'za tutib odatlangan kishilarning Sha'ban oyining keyingi yarmida ro'za tutmasligining yaxshi ekanligi to'g'risida 1248-hadis. Mujiba Bahili radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, uning dadasi sahoba Abdullah ibn Haris radhiyallohu anhu yoki tog'asi payg'ambar alayhissalomning huzuriga keldi. Ondan qaytib ketib bir yildan keyin yana keldi. Bu chog'da uning burunqi turqi va rangi-ro'yi o'zgarib ketgan edi. U: Rasululloh, meni tanimadingmi dedi. Payg'ambar alayhissalom: sen kim dedi. U kishi: men o'tgan yili huzuriga kelgan Bahilliq bo'laman dedi. Payg'ambar alayhissalom: nima seni buncha o'zgartiryapti? Rangi-ro'ying chiroyli edi-ku dedi deb so'radi. U odam: men sendan ayrilgandan beri faqat kechasi tomoq yeyapman, ya'ni ro'zadorman dedi. Payg'ambar alayhissalom: jiningni qiynabsan,
Ramazan ayda bir ay ve Ramazandan başka ayda bir gün roza tut dedi. O adam beni köprek tutuşup buyurgan. Çünkü benim kuşkutum yetido dedi. Peygamber aleyhisselam ondak bolsa her ayda 2 gün roza tut dedi. O adam meni yanım köprek tutuşup buyurgan dedi. Peygamber aleyhisselam 3 gün tutqan dedi. O adam yanım köprek buyurgan dedi. Şunun bilen Peygamber aleyhisselam uruş haram kılınan aylarda 3 gün roza tutup andın terk et. Uruş haram kılınan aylarda 3 gün roza tutup andın terk et. Uruş haram kılınan aylarda 3 gün roza tutup andın terk et dedi ve 3 barımqan jiplep göstüp andın koyup etdi. Ebu Davud rivayet kılgan. 226 bab Zulhijje ayının avvalqı 10'da roza tutuş ve başka ibadetlerinin kılışının fazileti doğrusunda. 1249 hadis İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam Allah Taala Zulhijje ayının avvalqı 10 günüde kılgan yaxşı amellerini başka günde kılgan amellerge qaraganda en yaqtırdı dedi. Sahabeler ey Resulullah Allah yolu kılgan cihat mı bunu yetmemdi deyişti. Peygamber aleyhisselam Allah yoludaki cihat mı bunu yetmeydi. Fakat cini meyli bilen cihatga çıkıp salamet qaytıp gelmey şehit bolup ketken kişiler bunun müstesnadır dedi. Buxari rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları Zulhijje ayının avvalqı 10 günüde kılgan yaxşı amellerinin başkaları kılgan amellerden özellikliki. Çünkü bu mezgil hac faaliyet mezgili. Allah Taala Subih bilen Zulhijje'nin deslep 10 günü bilen dep qasam kılgan ulu günler ekenligi. 227 bab Arafat günü ve Muharrem ayının 9 ve 10 günü rozasının fazileti doğrusunda. 1250 hadis Abu Qatada radıyallahu anhu rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam'dan Arafat günü roza tutuştuğunu soragan idi. Peygamber aleyhisselam Arafat günü roza tutuş ötken yili ve kildigan yilideki günahlarga kefaret buludu dedi. Muslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası hech kılıvatmagan kişinin Arafat günü roza tutuşu yaxşı ekenligi. Hech kılıvatgan kişi Arafat günü roza tutsa talbiye aytish, zikir ve dualarda canlıq bolmaydiganlıq üçün bu günü roza tutuşun yaxşı emasligi. 1251 hadis İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam Aşura günü roza tuttu ve başkalarının roza tutuşga buyurdu. Muharrem'nin 10. günü. Buxari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası Aşura günü roza tutuşga buyuruş yaxşı işni kılışga ta'kidlash yüzüstün bolgan. 1252 hadis Ebu Qatada radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki sahabeler Peygamber aleyhisselam'dan Aşura günü yani Muharrem ayının 10. günü roza tutuştuğunu sorganda Peygamber aleyhisselam ötken yılki günahlarga kefaret buludu dedi. Müslim rivayet kılgan. 1253 hadis İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen Eğer men keler yılgışı amman bolsam çokum Muharrem'nin 9. günüdür roza tutaman. Müslim rivayet kılgan. Hadislerinin mühim noktası 1152-253 hadisinin mühim noktası. Bu hadiste Muharrem ayının 9. 10. günü roza öndelgen. 9. günü koşup roza hikmet, 10. günü la roza tutan Yahudilara oxşap kalması üçündür. 228 bab Şevval ayda 6 gün roza tutuşunun yaxşı ekenligi doğrusunda. 1254 hadis Abu Ayyub radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen kimki Ramazan rozasını tutup bulup arqasından Şevval ayda 6 gün roza tutsa ömür boyu roza tutqanga oxşaş boludu. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları 1. Kimki Ramazan ayıga ulapla Şevval aydan 6 gün roza tutsa xuddi bütün bir ömür roza tutqan bilan oxşaş bolganligi. Şevvaldaki 6 gün rozını eyittin keyli arqmarq tutuş evzeldir. 229 bab Düşenbe ve Peşembe günü roza tutuşunun yaxşı ekenligi doğrusunda. 1255 hadis Ebu Qatada radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam'dan Düşenbe günü roza tutuş doğrusu sorulganda Peygamber aleyhisselam men aşı günde doğuldum. Aşı günde peygamber bulup evetildim. Yaki bana aşı günde vahiy nazil kılındı dedi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası Düşenbe günü roza tutuşunun fazileti. Çünkü bu günde yani Rabiul Avval ayının düşenbe günlüki Peygamber aleyhisselam doğulgan ve Ramazan'ın 17. günü düşenbe Kur'an-ı Kerim nazil oluşup başlagan.
1256 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom amallar Alloh taologa dushanba, payshanba kuni to'g'rilandi. Mening amallarimning men ro'zador oldi to'g'rilanishini yoqtiraman dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: dushanba va payshanba kunlari ro'za tutishning yaxshi ekanligi, chunki bu kunda amallarning Xudoga to'g'rilanganligi. 1257 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom dushanba, payshanba kuni ro'za tutishga ahamiyat berdi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 230 bob. Her ayda 3 gün ro'za tutishning yaxshi ekanligi to'g'risida. Bu 3 gün ro'zani oydin kechlarda, ya'ni ayning 13, 14, 15 kunlari tutish afzaldir. Yana bir rivoyatda 12, 13, 14 kunlari deyilgan. To'g'ri mashhur rivoyat 5 da aytilganidir. 1258 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, mening do'stim Payg'ambar alayhissalom menga 3 narsani tavsiya qildi. Ular her ayda 3 gün ro'za tutish, 2 rakat chashka namozi o'qish va uxlashdan ilgari vitr namoz o'qishdan iborat. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: her ayda 3 gün ro'za tutishning bo'libmi oydin kunlarda osmondagi oyning 13, 14, 15 kunlari ro'za tutishning fazilati. 1259 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, do'stim Payg'ambar alayhissalom hayotli bo'ladigan menga 3 ishni tark qilmaslikni tavsiya qildi. Ular her ayda 3 gün ro'za tutishni, chashka namozi o'qish va vitr o'qimay turib uxlamaslikdan iborat. Muslim rivoyat qilgan. 1260 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: her ayda 3 gün ro'za tutish umr bo'yi ro'za tutishga barobar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muaz Adaviyya radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Aishadan Payg'ambar alayhissalom her ayda 3 gün ro'za tutamdi deb so'rasam, u ha shundoq dedi. Ondan men ayning qaysi kunlari ro'za tutdi deb so'radim. U ayning qaysi kunida tutishni tayin qilib olmaydi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi: her aydaki 3 günlük ro'zani faqat belgilik kunlarga xos qilib olmaslik, lekin 5-ki hadisda 13, 14, 15 kunlarda ro'za tutishning afzal ekanligi ko'rsatilgan. 1262 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom agar her ayda 3 gün ro'za tutaysan, 13, 14, 15 kunlarda ro'za tutgan dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1263 hadis. Qatada ibn Millahan radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bizni ayning kechalari, ya'ni 13, 14, 15 kunlarda ro'za tutishga buyurdi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi: oq kunlarda ro'za tutishga undirilgan. Bu kunlarda oy to'lib, oydin bo'lganligi uchun oq kun deb atalgan. 1264 hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mayli uyda bo'lsin, mayli safarda bo'lsin, oydin kechalari, ya'ni ayning 13, 14, 15 kunlari ro'za tutmay qolmaydi. Nasai rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Payg'ambar alayhissalom mayli safarda yoki uyda bo'lsin, hamisha oq kunlarda ro'za tutishni davom qilganligi uchun oq kunlarda ro'za tutishni sunnati muakkada hisoblandi. Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin o'qib 233 bab ajdan farzlikligi va uning fazilati to'g'risida degan davomlashtiramiz. Bismillah. Alloh taolo bundoq degan: qodir bo'la olgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Kimki buni inkor qiladigan, ya'ni ajni tark etadigan, ziyni o'ziga. Shubhasizki, Alloh ahli jahondan, ya'ni ularning ibodatidan beajatdir. Qur'on Karim sura Al-Imron 97-oyatning bir qismi. 1271 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu ma'dan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: İslam 5 narsa ustiga qurilgan. U bo'lsa Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad alayhissalom Alloh taoloning haq barhaq payg'ambari deb kalim shahodat aytishdan, farz namoz ado qilishdan, zakot berishdan, haj qilishdan va Ramazon ro'zasi tutishdan iborat. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtasi: Haj islomdagi 5 arkonning biri bo'lib, hajni inkor qiluvchining musulmon hisoblanmaydiganligi. 1272 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bizga tabliq qilib, ey insonlar, shubhasizki Alloh sizlarga hajni farz qildi. Haj qilinglar degan edi. Bir kishi, ey Rasululloh, har yil haj qilamizmi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom jim turdi. Hatto u kishi savolni 3 qitim takrorladi. Ondan payg'ambar alayhissalom: agar men ha debsam yilda haj qilish farzga aylanadi. Sizlar buning qodir bo'lmaydilar. Men biror narsa ustida atay to'xtalmasam, sizlar bu to'g'riliq so'ramay qo'yinglar. Sizlardan ilgari o'tgan payg'ambarlardan ko'p savol so'rganliklari, payg'ambarlarning ta'limotlariga xiloflik qilganliklari tufaylidan halok bo'lgan. Agar men sizlarni bir ishni buyursam, uni qudratinglarning yetishicha ado qilinglar. Men sizlarni biror ishdan cheklasam, uni qilmanglar dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. İslam dini asonlashtirish ustiga qurilg'achqa, insonga mushaqqat qiladigan ishlarga taklif qilmaydi. 2. Munosabatsiz savollarni va aniq javob berilsa, kishini bearam qilib qo'yadigan savollarni so'ramaslik. Alloh taolo mundaq degan: ey mu'minlar, agar sizlarga oshkora qilinsa, sizlarni bearam qilib qo'yadigan narsalar to'g'riliq payg'ambardan so'ramanglar. Qur'oni Karim Sura Maida 101-oyatning bir qismi. 3. Qodir bo'lgan kishiga umrida bir qatim haj qilmoqning farz ekanligi. 1273 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalomdan qaysi amal eng afzal deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirish dedi. Ondan qaysi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom Alloh yo'lida jihad qilish dedi. Ondan qaysi deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom qabul qilingan haj dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: hajning fazilati bayon qilingan va gunohdan yiroq holda ixlos bilan qilingan hajning eng ko'p savob berilgan amal ekanligi ko'rsatilgan. 1274 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq deganligini anglagandim deydi. Kimki xudolik uchun hajga berib, haj qilish jarayonida hajda cheklangan ishlarni va gunoh ishlarni qilmay, hajni tamomlab qaytsa, xuddi onasidan tug'ilgan kundagidek gunohlardan pok bo'lib qaytgan bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Hajning o'zidan burungi barliq gunohlarni yuvitadiganligi. Haj yuvitadigan gunohlarning Alloh taolaning haqqiga aloqador kichik gunohlar ekanligi ko'p sonli olimlarning birlikka kelgan qarshidir. 2. Hajning gunohlariga kaffarat bo'lishining sharti hajning qabul qilingan haj bo'lishi. Qabul qilingan haj degani gunoh aralashmagan, jidal majro tug'diradigan yoki shahvoniy nafsini qo'zg'aydigan ishlarni yiroq holda qilingan hajdir. 3. Cho'ng gunohlar tavba qilish orqali va haqlarni o'ziga berib qaytarish orqali yuyilganligi. 1275 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: bir umra ikkinchi umrga qadar sodir bo'lgan gunohlarga kaffarat bo'ladi. To'g'ri ravishda qilingan hajning mukofoti faqatla jannatdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: umra hajning fazilati bayon qilingan va uningga rag'batlantirilgan. Qabul bo'lgan hajning savobi faqat gunohlarning yuvilishi bo'lmasdan, balki jannatga kirishga sababchi bo'lganligi. 1276 hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, men ey Rasululloh, Alloh yo'lida jihad qilish hamma amallarning afzal deb qaraymiz. Biz ayollarimiz jihad qilmaylimi desam, payg'ambar alayhissalom sizlar uchun jihadning eng afzali to'g'ri ravishda qilingan hajdir dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: hajni jihad bilan ifodalash hajning nihoyat fazilatli va savobining kattaligini ko'rsatadi. Shundaqla ayollarni haj qilishga rag'batlantiradi. 1277 hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taolo bandalarni har qanday kunga qaraganda Arafat kunida do'zaxdan eng ko'p ozod qiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Arafat kunining fazilatini bayon qilish Alloh taolaning bu kunda boshqa kunlardagidan ko'p kishilarni do'zaxdan ozod qilganligi va bu kunda Allohning rahmati bandalarga tajalli bo'lib, farishtalarning ular bilan faxrlanganligi, shundaqla Alloh taolaning bandalarining gunohlarini mag'firat qilib, bandalarga rahim qilganligi.
1278 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet kılınuyor ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Ramazanda kılınan ömrünün savabı hecnin yaki men bilen birlik kılıngan hecnin savabıga beraber buludu. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim Ramazan ayida ömre kılışning fazileti ve Ramazan ro'zasini kabin ziyorat qilishga ve umid faoliyatlarini o'rlashtirishga zid emasligi. 1279 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet kılınuyor ki bir ayal: "Ey Resulullah, Allah'ın bendelerine buyurgan Perzi atamның yaşını kırıp kalgan, ulaq minelmeydiğe vaxtı tuğur kelip kaldı. Atam üçün men ec kılsam bulamdı diyen idi, Peygamber aleyhisselam buludu dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları: birinci, hecning ta'kidlanganligi; ikkinchi, hecni o'zi bevosita qilsa katta savob ajr bo'lganligi; uchinchi, ota-onaga yaxshilik qilish, ularga ko'ngil bo'lish va ularga foydali bo'lgan dunyo va diniy ishlarni qilib berish kerakligi; to'rtinchi, o'lib ketgan kishiga vakolatan naz qilib qo'ysa bo'lganligi. 1280 hadis. Laqit ibn Amir radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki u Peygamber aleyhisselamның oldiga kelib, atam qirib qoldi. Haj qilishqimi, umra qilishqa, safar qilishqimi qodir bo'lmaydi dedi. Peygamber aleyhisselam sen atang uchun haj va umra qilgan dedi. Abu Davud Tirmizi rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qiri va saqaymas kasal kishilarga vakolatan haj va umra qilib qo'ysa bo'lganligi. Ammo avval shu kishi o'zi ustidagi hajni ado qilib bo'lgan bo'lishi shart bo'lganligi. Köpçülük alimlerinin karşıda meyli ferz hec bolsun, meyli nafil hec bolsun, başkalarına vakalatan kılıngan hec durus boluverdi. 1281 hadis. Sahib İbn Yazid radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki u mundaq dedi: Haccetul Vida ile Peygamber aleyhisselam bilen hecge elip beriliptimen. Şu çağda mening 7 yaş vaqtim iken dedi. Bukhari rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: yetilayotgan o'smir bolaning haj qilishi durust bo'lib, bunda qilish uni ibodatga ko'ndirganlik bo'lganligi. 1282 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki Peygamber aleyhisselam Ravha degan joyda bir karvonga uchrab qolib, kim sizlar deb so'radi. Ular biz musulmonlar deb andin. O'zing kim bo'lasan dedi. Peygamber aleyhisselam Allah'ның elchisi dedi. Bir ayol bir kichik balani ko'tarib turib, bu balam haj qilsa bo'lamdi dedi. Peygamber aleyhisselam ha, sana savob bo'ladi dedi. Müslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kichik bola uchun haj farz emas. Agar haj qilgan bo'lsa, bu haj nafl hajga tabi bo'ladi. Ammo balog'atga yetib shart-sharoitlar hozirlangan chog'dagi haj farzi saqit bo'lmaydi. Ikkinchi, kichik bolaga u qilgan baliq yoshliqlarning savobi yoziladi, gunoh yozilmaydi. 1283 hadis. Anas radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki Peygamber aleyhisselam bir tügü bilen haj qilgan. U tüge hem Peygamber aleyhisselamның kitaplarını götürdiğin tügüydü. Bunundan Peygamber aleyhisselamның kemtirlikini körbalıqlı buludu. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. 1284 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki Okaz, Micenne ve Zulmecaz diye yerler cahiliyet devrinde bazar idi. Keyin kishilar u yerda haj mavsumida so'z qo'yishni gunoh deb qaradi. Bu oyat nozil bo'ldi. Parvardigoringlardan haj mavsumida tijorat va boshqa ovqat orqali rizq talab qilinglar. Bo'lsanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Qur'on Karim Sura Baqara 198-oyatning bir qismi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi: haj vaqtida tijorat qilishning hajning durustligiga ta'sir yetkazmaydiganligi. Lekin bu vaqtda tijorat qilmaslik afzal. Chunki tijorat Alloh taologa butun vujudi bilan yuzlanishga to'sqinlik qiladi. 1285 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki Peygamber aleyhisselam'dan amellerinin anazılı qaysi ameldir deb soruldu. Peygamber aleyhisselam o Allah'a ve onun peygamberiga iman etiş dedi. Ondan qalsıçı deb soruldu. Peygamber aleyhisselam iman etiş dedi. Ondan qalsıçı deb soruldu. Peygamber aleyhisselam Allah Teala yolu cihat qilishdir dedi. Yana ondan qalsıçı deb soruldu. Peygamber aleyhisselam to'g'ri ravishda qilgan hajdir dedi. Buxoriy va Müslim rivayet qilgan. 1286 hadis.
Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men ey Rasululloh, qaysi amal Alloh taologa eng suyimlidir dedim. Payg'ambar alayhissalom o'z vaqtida o'qilgan namozdir dedi. Ondan qaysi dedim. Payg'ambar alayhissalom ota-onaga yaxshilik qilishdir dedi. Men ondan qaysi dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo yo'lida jihad qilish dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1287-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men qaysi amal eng afzal deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Alloh iymon etish va Allohning yo'lida jihad qilish dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1288-hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Etgan tarafda yoki kech tarafda Alloh yo'lida kurash qilish dunyodan va dunyolik narsalardan yaxshidir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1290-hadis. Sahl ibn Said radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Allah yo'lda bir kun chigirni qo'g'dash dunyodan va dunyolik narsalardan ortiqdir. Biroqlarga jannatdan berilgan qamchichaqliq joy dunyodan va dunyoning lazzatlaridan ortiqdir. Biror bandining qamchichaqliq bir joy, biror bandining Alloh yo'lida biror ettigini yoki biror kechqurun kurash qilishi dunyodan va dunyolik narsalardan ortiqdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1291-hadis. Salman radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim. Bir kecha kunduz Alloh yo'lida chigirni qo'g'dash, bir oy kunduz ro'za tutib kechalari ibodat qilishdan afzaldir. Chigirni qo'g'dash yo'lida o'lib ketsa, uning yaxshilik amali uning nomi amaliga yozilib turadi va jannatdan rizqi berilib turadi. Qabr azobidan amin bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1292-hadis. Fazala ibn Ubayd radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bir banda o'lsa, uning ma'muli yepiladi. Ammo Alloh yo'lida chigirni qo'g'doshining ma'muli yepilmay, qiyomatgacha uning savob yozilib turadi va qabr azobidan amin bo'ladi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. 1293-hadis. Osman radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Allah Taala yo'lida chigirni bir kun qo'g'dashning savobi boshqa joylarni qo'g'dash yo'lidagi 1000 kunning savobidan ortiqdir. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1300-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Allah Taala jannatda uning yo'lida kurash qiluvchilarga 100 daraja tayyorladi. Bir daraja bilan yana bir darajaning oraliqi osmon zamindek keladi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1303-hadis. Abu Abisr Abdurrahman ibn Jubayr radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh yo'lida bir bandaning ikki qadami changto'zonga milansa, u do'zax azobidan amin bo'ladi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1304-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sig'ilgan sutning yiliniga qaytib kelishi yo'q gap bo'lganidek, Allohdan qo'rqib yosh to'kkan odamning do'zaxga kirishi yo'q gap. Alloh yo'lidagi bandining badaniga qo'ngan changto'zon bilan do'zax tutuni bir yerda jam bo'lmaydi. 1304-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sig'ilgan sutning yiliniga qaytib kelishi yo'q gap bo'lganidek, Allohdan qo'rqib yosh to'kkan odamning do'zaxga kirishi yo'q gap. Alloh yo'lidagi bandining badaniga qo'ngan changto'zon bilan do'zax tutuni bir yerda jam bo'lmaydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1305-hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, u Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim deydi. Do'zaxga duchor bo'lmaydigan ikki turli ko'z bo'lib, ular Allohdan qo'rqib yosh to'kkan ko'z va Alloh yo'lida chegara saqlagan ko'zdan iborat. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1311-hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Jannatga kirgan odam butkul fani dunyo uning ilkida bo'lgan taqdirdimi, dunyoga qaytishni yoqtirmaydi. Faqat shahidning jannatga darajasining kattaligidan fani dunyoga qaytib 10 qatim shahid bo'lishni orzu qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1312-hadis. Abdullah ibn Amr as radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taolo shahidning hamma gunohini mag'firat qiladi. Faqat uning ustida birovning haqqi bo'lsa, mushu gunohi mag'firat qilinmaydi. Muslim rivoyat qilgan.
1316 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundaq degan: "Birmuncha odamlar payg'ambar alayhissalomning huzuriga kelib, bizga bir necha odamlarni qo'shib bersang, bizga Qur'on Karim bilan hadis sharifni o'rgatsa" dedi. Ansorilardan qorilar deyilgan 70 nafar odamni ularga qo'shib qo'ydi. Ularning ichida tag'am harammi bor edi. U kishi Qur'on Karim o'qiydi. Qur'on Karimni mutolaa qiladi va o'rganadi. Gündüzleri masjidga suv to'shitdi. Ular o'tin kesib kelib setib, ahli sufra va kambag'allarga yemak-ichmak setib oladi. Mana shularni payg'ambar alayhissalom ularga qo'shib berdi. Ular ko'zilgan joyga yetib berishdan burun yo'lda mushriklar uchrab qolib, ularni qirib tashladi. Ular shu chaqda: "Ey Alloh, payg'ambarimizga bizni yetkazib qo'yganki, biz senga muloqot bo'ldik. Sendan biz mamnun bo'ldik. Sen bizdan rozi bo'lding" dedi. Müşriklerden birisi gelip Enes'nin tağısı Aram'ın arka tarafından neyiz sancıdı. Sancılgan neyze aldığını teşip çıktı. Aram, Kabe'nin perverdigarı bilen kasem ki, "Men muradımı yettim" dedi. Peygamber aleyhisselam sahabelerge mındak dedi: "Sizlerinin kırınışınlar hemimiz şehit buldu. Ular şehit buluş aldıda, ey Allah, peygamberimizge bizden yetkizgin ki, biz sana mulakat bulduk. Senden biz memnun bulduk. Sen mi bizden razı buldun" dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. 1317 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, mening tog'am Anas ibn Nazir radhiyallohu anhu Badr urushi qatnasholmagan edi. U payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning rasuli, men sen mushriklar bilan ilib borgan tunji urushga qatnasholmadim. Alloh taolo men mushriklar bilan urushni nasib qilsa, mening urushni qanday qilganligimni chuqur ko'radi" dedi. Uhud urushi kuni musulmonlar petrab ketdi. Anas ibn Nazir: "Ey Alloh, bularning amrohlarining bunda qilganligidan sen o'zira aytaman. Shuningdek bularning mushriklarning ishlaridan shigargohman" dedi. Ondan keyin oldiga minib Said ibn Muazga uchrashib qoldi. U: "Ey Said ibn Muaz, Nazirning parvardigoridan qasamki, Uhud tarafdan jannatning yo'lini ilib dedi. Said ibn Muaz: "Ey Rasululloh, men Anas ibn Nazirning qilgan ishlarini qilolmadim" dedi. Anas bunday dedi: Anas ibn Nazirni keyin jang maydonida shehid bo'lgan holda uchratdik. Uning qilich bilan chepilib, neyz bilan sanjilib, o'q bilan etilib 80 necha yerining yaralanganligini ko'rdik. Mushriklar uning a'zolarini, quloqlarini, burunlarini kesib tashlagan edi. Uni faqat hamshirisilar barmoqlaridan toniya oladi. Biz mushu oyatni Anas ibn Nazir va uning o'xshashlar haqida nozil bo'lgan deb o'yladik. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Müminlerning ichida Allohga bergan va'dasini ishga oshirgan nurg'un kishilar bor. Ularning ba'zisi ahdi vafo qilib shahid bo'ldi. Ba'zisi shahid bo'lishni kutmoqda. Ular Parvardigoriga bergan ahdisini hargiz o'zgartgan yo'q. Qur'on Karim sura Ahzob 23-oyat. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1318 hadis. Samura radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kecha men odam surati ikki farishtani ko'rdim. Ular ikkisi kelib meni daraxtga olib chiqdi. Ular meni nihoyat chiroyli, esli bir o'yliq boshlab kirdi. Men mundaq go'zal o'ylini ko'rib boqmagan edim. Ular ikkisi bu o'yli bo'lsa shahidlarning o'ylisidir" dedi. Ular Jibril bilan Mikoil edi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1319 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Baroning qizi Arisa ibn Suraqning onasi Rabi payg'ambar alayhissalomning huzuriga kelib: "Ey Rasululloh, Arisa to'g'riliq so'zlab bersangchi, Arisa Badr so'qishida shahid bo'lgan edi. Agar Arisa jannatda bo'lgan bo'lsa, men sabr qilaman. Agar unda bo'lmasa, texim yig'layman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Arisaning onasi, jannatning darajalari ko'p bo'ladi. Sening o'g'ling Firdavs jannatida bo'ladi" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1320 hadis. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, mening otamning jasadi payg'ambar alayhissalomning huzuriga olib kelindi. Mushriklar uning jasadini par-par qilib o'tgan edi. Uning yuzini ochmoqchi bo'lgan edim. Boshqalar meni buningdan to'sdi. Payg'ambar alayhissalom: "Farishtalar uning qanotlarini soyan qilib turibdi" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1321 hadis. Sa'id ibn Hunayf radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kimki Alloh taoladan chin dili bilan shahid bo'lishni talab qilsa, u odam tushkil o'lgan bo'lsa-mu, Alloh taolo uni shahidlar darajasiga yetkazadi." Muslim rivoyat qilgan. 1322 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kimki chin dili bilan shahidlikni talab qilsa, shahid bo'lmasa-mu, uningga shahidlikning savobi beriladi."
Muslim rivoyat qilgan. 1323-hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Shahid qilinayotgan kishi faqat chumuli chaqqanchilikka azoblanadi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1325-hadis Sa'd ibn Sa'id radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: ikki turli rad qilinmaydigan yoki kamdan kam qilinadigan duo bor. Ular azan aytganda qilinadigan duo va dushman bilan giralishib ketganda qilinadigan duodan iborat. Abu Davud rivoyat qilgan. 1327-hadis Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bir qavmdan xavfsizlikda bundoq deydi: Allohumma inna naj'aluka fi nuhurihim va na'udhu bika min shururihim va na'udhu bika min shururihim. Ey Allah, seni biz düşmanlarımızga qarshi chaqirib bermish deb bilamiz va sana sığınıp düşmanlarning yomonliklaridan panoh tilaymiz. Abu Davud rivoyat qilgan. 1329-hadis Urva Baraqiyya radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: jang etining manglay tuklariga yoki qiyomatgacha yaxshilik, ya'ni savob bilan g'animat tutilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1330-hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: kimki Allohga iymon etish va Allohning va'dasiga ishonish yo'lidan Allohning yo'lida biror otni beqib parvish qilsa, otning to'yg'ini, suv ichib qong'ini, tezakligini va sevgini savob ishlari qatorida qiyomat kuni shu odamning noma'lum tarosiga yetiladi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1331-hadis Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, bir odam payg'ambar alayhissalomning oldiga chulik silingan bir hingan tugini ilib kelib bundoq dedi: Ey Rasululloh, bu jonivor Alloh yo'lida parvarish qilingan. Payg'ambar alayhissalom bundoq dedi: buning badaliga qiyomat kuni sana chulik silingan 7 tugi beriladi. Muslim rivoyat qilgan. Abu Yahya Huraym ibn Fatih radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: kimki Alloh yo'lida pul mol sarf qilsa, uningga 700 savob beriladi. 1339-hadis Abu Sa'id radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: har qanday banda Alloh yo'lida bir kun ro'za tutgan, Alloh taolo shu kun uchun u odamning vujudini do'zaxda 70 yillik musofada kerak qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1340-hadis Abu Umama radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: kimki Alloh yo'lida bir kun ro'za tutgan, Alloh taolo u odam bilan do'zax o'rtasida bir xandaqni paydo qildi ekanki, u xandaqning kengligi osmon bilan zaminning orasidek keldi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1342-hadis Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, biz payg'ambar alayhissalom bilan bir jangda bo'lgan edik. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Madinada kisal bilan qilib qolgan nurg'un kishilar bor. Ular sizlar qayerga mangsanglar, qandoq tuyg'ularni kesib o'tsanglar, sizlar bilan birga bo'lgandek hisoblanadi. Yana bir rivoyatda ularni sizlarga o'xshash savob topadi deyilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1347-hadis Sa'ib ibn Yazid radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom Tabuk qal'asidan qaytib kelganda kishilar uning oldiga chiqib qarshi oldi. Men bu kichik bolalar bilan Saniyatul Vado degan joyda payg'ambar alayhissalom bilan ko'rishdim. Abu Davud rivoyat qilgan. Buxoriyning bir rivoyatida bundoq deyildi: payg'ambar alayhissalomni qarshi olishga biz kichik bolalar bilan Saniyatul Vado degan joyga bordik. 1350-hadis Abu Amr Nu'man ibn Muqarrin radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhissalomni ko'rdimki, u kunduzning dastlabida urush qilmasa, urushni kun qayrilgan, shamol chiqqan, g'albi yuzlangan kechiktiratdi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. 1353-hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Shahid 5 turlik bo'ladi. Vabo bilan o'lgan odam, qursoq og'riqi bilan o'lgan odam, suvda g'arq bo'lib o'lgan odam, qon besilib o'lgan odam, Alloh yo'lida jihad qilib o'lgan odam. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1354-hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bundoq degan: sizlar shahid deb kimlarga aytsizlar? Sahobalar: ey Rasululloh, kimki Alloh yo'lida o'ldirilgan bo'lsa, shu shahiddir dedi. Payg'ambar alayhissalom undoq bo'lsa, mening ummatimning shahidlari oz bo'lib qoldi-ku.
Sahabeler undaq bolsa kimler şehit buldu dedi. Peygamber aleyhisselam kimki Allah yolda öldürülse o şehittir. Kimki Allah yolda ölse o şehittir. Kimki vaba bilen ölse o şehittir. Kimki kurusqa ağırıp ölse o şehittir. Kimki suda garip bolup ölse o şehittir. Müslim rivayet kılgan. 1355. hadis. Abdullah ibn Amr İbn As radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: kimki özünün mal mülkünü qo'g'dash yo'lida öldürülse o şehittir. Buxoriy ve Müslim rivayet kılgan. 1357. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki bir adam Peygamber aleyhisselamның huzuruna kelip: "Ey Rasulullah, bir adam kelip mening mal mülkümni tartib almoqchi bo'lsa, qanday qilsam bo'ladi?" deb so'radi. Peygamber aleyhisselam onunğa mal mülkünü vermegen dedi. O adam, "Men melimni vermesem o men bilan urushchi" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Sen onunla uruşqın" dedi. O adam, "Eğer o meni öldürmeschi" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Undaq bolsa sen şehit bolgan bolsan" dedi. O adam, "Eğer men onu öldürmesem" dedi. Peygamber aleyhisselam, "O dozixi bolup ketdi" dedi. Müslim rivayet kılgan. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxşılar bağışsız gelişlerini anlap bir vatqan. Muhterem kırındaşlar. Tövende kitabımızın 236. babından başlap huzurunğa sunumuz. Kul azat kılışının pezilti doğrusuda. Allah Teala mundaq degen: "O davan aşmidi. Davan eşinin nemlikini qandaq bilettin? Davan eş degen kul azat kılmaktır." Kur'an-ı Kerim Sure Beled 11. 12. 13. ayetler. 1358. hadis. Ebu Hurayra radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Qandaq bir kişi bir Müslüman kulunu azat kılsa, Allah onun her bir azasının beraberige o kişinin azasını dozaqdan azat kılıdı. Hatta o kişinin avret azasını o kulunun avret azasının beraberige dozaqdan azat kılıdı." Buxoriy ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. 1. Burun ötken selef salihler kul azat kılışta bek aktif bulup, Abdurrahman ibn Avf'ның 30 ming kulunu, Abdullah ibn Ömer'ның 1000'den artık kulunu azat kılarkenliki nakıl kılıngan. 2. Kullarını kulluk kişiliğinden kutulduruş, kıyamette dozaqdan kutuldurup, cennetteki yukarı mertebe erişke sebep ekenligi. 1359. hadis. Ebu Zer radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki men: "Ey Resulullah, emellerinin qaysi en özel hesaplandı desem, Peygamber aleyhisselam Allah'a iman keltiriş ve Allah yolu cihat kılış dedi. Men qaysi kıldaki kulunu azat kılış en özel dedim. Peygamber aleyhisselam öz igisinin nazarda en esil ve bahası kımmet bulganını dedi." Buxoriy ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. 1. Allah Teala'ya iman keltiriş barliq yaxshi amallarning asosi. Allah Teala'nın kelimesinin ornunu yuqori qo'yish uchun kurash qilish bo'lsa, amallarning eng afzali ekanligi. 2. Qul azat qilishga rag'batlantirilgan. Xo'jayinga ko'p foyda elib keladigan a'zorlik qulni azat qilishning savobining ko'p bo'lganligi, shundaqla egisi eng yaxshi ko'radigan molni ihson sadiqa qilishmi, uning savobi ko'p bo'lganligi. 237. bab kullarga yaxshilik qilish to'g'risida. Allah Teala mundaq degan: "Allohga ibodat qilinglar, uningga hech narsani sherik keltirmanglar. Ota-onanglarga, xish-aqrabolaringlarga, yetimlarga, miskinlarga, yiroq yaqindagi qo'shnilarga, yondagi amrohga, musofirga, qo'l ostinglardagi qul cho'rilarga yaxshilik qilinglar." Qur'on Kerim Sure Nisa 36. oyatning bir qismi. 1360. hadis. Ma'rur ibn Suvayd radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki men Abu Zer'ni üstüge chiroyli to'n kiyib olgan aldı gördüm. Onun hizmetkarının uçsudumu şunun o'xshash to'n bar ekan. Men onundan bu ish to'g'riliq so'rasam, u menga o'zining Peygamber aleyhisselamning vaqtida bir kishini anasini tilga ilib tilganligini, shu chog'da Peygamber aleyhisselamning onunga "Sende cahiliyet vakit illetler var iken, ular bolsa sizlerinin kırnışınlardır ve hizmetkarınlardır. Allah Teala onlarını sizlerinin kul astınlarda kıldı.
Kimki onun kırınışı onun kolu asıda bolsa, özü nemi ise onun şunu giysün, özü nemini ise şunu giysün. Ularının gücü yetmeyden aşka ularını buyurmuşsun. Eğer buyursa ular yardımlaşsın digerlikken söz etlerdi. Buxari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktası. Kol astidagi kishilarga yaxshi muomala qilishga rag'batlantirilgan. Bola chaqalarga qandaq muomalada bo'lgan bo'lsa, ularga nima kiydirgan bo'lsa, qo'l ostidagilarga shundoq muomalada bo'lish va o'xshash kiyindirish yaxshi muomala qilganlik hisoblanganligi va bunday qilishning tashabbus qilingan yaxshi ish ekanligi. Qo'l ostidagi kishilarning yemak-ichmak, kiyim-kechakdan iborat ehtiyojlaridan loyiqada chiqishning xo'jayinlari ustidagi majburiyat ekanligi. İkinci, qo'l ostidagilarga kuyinish, ularning kuchi yetmaydigan ishlarga solmaslik va ularning ishlariga yordamlashishning yaxshi ekanligi. Uchinchi, guruhvozlik, jamoatvozlikqa o'xshash joyli axloqlari bilan axloqlanishdan ogohlantirish. To'rtinchi, islomdagi barobarlikni amaliylashtirish, barliq kishilarning qirnash ekanligi, kishilarning faqat taqvodorlik bilan bir-biridan ortiq bo'lganligi. 1361 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: biror kimning xizmatchisi tomoq olib kelsa, u uni o'ltirg'izib birga yesin. Xizmatchisi bilan birga yemagan taqdirda uning tomoqni asl eg'iz yetkazsin. Chunki u tomoq ichishning jafosini tortgan. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, tomoq tayyorlagan kishini dasturxonda o'ltirg'izib birga g'izalanish ularga ko'nganlik va kamtarlik bo'lganligi. Ikkinchi, tomoq tayyorlagan oshpaz xodimlarga eshib qolgan emas, shu tomoqdan berishning lozimligi. 238-bob. Allohning xo'jayinining haqqini ado qilgan qulning fazilati to'g'risida. 1362 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: biror qul xo'jayiniga sodiq bo'lsa va Alloh taoloning ibodatini yaxshi qilsa, uningga 2 hassa ajr bildi. Buxoriy va Müslim rivoyat qilgan. 1363 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom yaxshi qul qo'sh ajrga erishadi degan edi. Abu Hurayra mundoq dedi: Abu Hurayraning jini ilkil bo'lgan zot bilan qasamki, agar Alloh taolo yo'lida jihad qilish, haj qilish, onamga yaxshilik qilish qatorliq amallar bo'lmagan bo'lsa, albatta men qul bo'lgan holda o'lishni yaxshi ko'rardim. Buxoriy va Müslim rivoyat qilgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: o'z Rabbining ibodatini yaxshi qilgan, shundaqla o'z xo'jayinining o'z ustiga haqqini ado qilgan, samimiy, sodiq bo'lgan itoatchan qulga qo'sh savob beriladi. Buxoriy rivoyat qilgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: 3 turlik odamning ajri qo'shilib beriladi. Xristian yoki Yahudi bo'lib, Payg'ambari Isa alayhissalom yoki Musa alayhissalom iymon keltirgan, uning ustiga mu'min iymon keltirgan bo'lsa, uningga qo'sh ajr beriladi. Bir qul Allohning haqqini ado qilsa, xo'jayinning haqqini ado qilsa, uningga qo'sh ajr beriladi. Bir odamning bir dediki bo'lib, uni yaxshi tarbiyalab, yaxshi o'qitib, ondan uni ozod qilib nikohiga olgan bo'lsa, bu kishiga qo'sh ajr beriladi. Buxoriy va Müslim rivoyat qilgan. Bu vaqtdagi hadislarning muhim nuqtalari. Birinchi, Parvardigorning ibodatini va xo'jayinning ishlarini yaxshi qilgan solih qulning fazilati va savobining ko'p bo'lganligi. Ikkinchi, qul chakarlarga o'xshash ojiz kishilarga g'amxo'rlik qilish, ularning ko'nglini ayash va ularni sabrchanlikqa, Alloh taoloning savobini ko'zlashga rag'batlantirish. Uchinchi, musulmonlarni qo'l ostidagi kishilarga yordam berishga, ularning ta'lim-tarbiya ishlarini yaxshi qilishga va ularni o'ylash, ozod qilib o'tish va xotirjam qilishga, bo'libmi ayollarni o'ychoqlik qilib qo'yishga rag'batlantirish. To'rtinchi, jihad va hajning fazilati bayon qilingan. Ota-onaga, bo'libmi onaga yaxshilik qilishga rag'batlantirilgan. Beshinchi, ahli kitoblarni o'z payg'ambariga va Muhammad alayhissalomga iymon keltirib, qo'sh ajrga noil bo'lish uchun islomga kirishga rag'batlantirgan. Yaxshilar bog'chisi 581-bob, 239-bob fitna fasod zamonida ibodat qilishning fazilati to'g'risida.
1366 hadis. Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: fitna fasod zamonida qilingan ibodat mening tarafimga hijrat qilganga o'xshaydi. Mening tarafimga hijrat qilganga o'xshaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, fitnalar avjilib kishilar Alloh taolaning toatini g'ofil qolgan kunlarda Alloh taolaga toat ibodatlar bilan yuzlanishga rag'batlantirish. İkinci, hicretning ma'nosi ikki turlik bo'lib, biri zohiriy hijrat, buning lug'at ma'nosi bir shahardan yana bir shaharga yetkazishdan iborat. Shariatdagi ma'nosi bo'lsa, Alloh taolo harom qilgan narsani tark etib, buyurgan ishlarni qilishdan iborat. Shunga diniy fitnadan qo'g'dab, Alloh taologa ibodat bilan iltijo qilgan kishi Alloh taoloning payg'ambari tarafga hijrat qilgan hisoblanadi. Uchinchi, fitnaga uchirmaslik va buzuqchilikdan saqlanish uchun Alloh taoloning shariati payg'ambarning sunnatida ching turishga rag'batlantirilgan. 240-bob. So'ri setiqda ilm verimda kengchilik qilishning fazilati. Qarzini ado qilish va so'ylashda yaxshi muomala bo'lish, o'lcham va tarozi ig'ir berish, kam berishni ma'ni qilish va qo'l ilkari bor odamning qiyinchilik bor odamga qarz qaytarishning vaqtini orqaga surib berish yoki kechirim qilib o'tishning yaxshi fazilati to'g'risida. Alloh taolo mundoq degan: yaxshilikdan nimani qilmanglar, Alloh taolo uni bilib turadi. Qur'on Karim sura Baqara 215-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundoq degan: ey qavmim, sizlar o'lchamni kam bermanglar, to'g'ri o'lchanglar, tarozini to'g'ri tortinglar, kishilarga narsalarni kam bermanglar. Qur'on Karim sura Hud 85-oyat. Alloh taolo yana mundoq degan: o'lchamda va tarozida kam bergishlarga voy. Ular kishilardan o'lchab olgan chog'da to'liq oladi. Kishilarga o'lchab yoki tortib bergan chog'da kam beradi. Ular buyuk bir kunda tirildiqligiga ishonmamdi. U kunda insonlar olamlarning Parvardigorining huzurida tik turadi. Qur'on Karim sura Mutaffifin 1-6-oyatlar. 1367-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, bir odam payg'ambar alayhissalomning yana qarz so'ylab kelib, payg'ambar alayhissalomga qo'pol muomala qildi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari uning ustiga yopirilib keldi. Payg'ambar alayhissalom: bo'ldi qilinglar, haq egisining so'zlash haqqi bor. Uning tugisining beshidagi tugini beringlar dedi. Sahobalar: ey Rasululloh, biz uning tugisida yaxshiroq tugini topa oldik deyishdi. Payg'ambar alayhissalom: uni beringlar, chunki qarz qaytarishda yaxshi bo'lganinglar sizlarning yaxshilaringlardir dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, garchi haq egisi bo'lsa-mu, qarshi tarafga yaxshi muomala qilish va yumshoq siyliq so'zlashga rag'batlantirilgan. Haq egisi shariat doirasi ichida haqqini qo'pollik bilan talab qilsa jazoga tortilmaydi. Ikkinchi, qarzdor qarzini topshirganda aslidagidan ortiq bersin bo'lganligi, lekin haqdor ortiq berishni shart qilgan bo'lsa jazoni bo'lganligi. Uchinchi, qarz olishdan ogohlantirilgan, chunki qarz to'lashni va xorliqni ilib keladi. 1368-hadis. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: bir narsa sotganda, bir narsa olganda va qarz so'ylaganda mard bo'lgan odamga Alloh taolo rahim qilsin. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, so'z-setiq ishlarda kengchilik qilishga, haqqini talab qilganda yumshoq qo'lroq bo'lishga va haqdan ozroq kechishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, setib olg'uchi pulda e'tibor berishi, sotquvchi molda e'tibor berish kerak. Mana bu keng qo'rsoqlik hisoblanadi. 1369-hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Rasulullohning mundoq deganligini anglagan. Alloh taoloning qiyomatning ig'irchiliklaridan o'zini nijot topqusidan hisoblanay degan odam qiyinchiligi bor kishidagi qarzini olishning muhlatini uzartib bersin yoki qarzini uningdan ko'tarib bersin. Muslim rivoyat qilgan. 1370-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: kishilarga qarz beradigan bir savdogar bor edi. U qiyinchiliklar qarzlarni ko'rsa, xizmatchilarga uningga kengchilik qilinglar, Alloh taolo bizga kengchilik qilishi mumkin deydi. Shuning bilan Alloh taolo u savdogarga kengchilik qilgan edi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1371-hadis. Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan:
Sizlardan ilgari o'tganlardan bir kishidan hisob ilinibdi. Uningda hech qanday bir yaxshi amal topilmabdi. U kishilarga aralashar ekan, boy ekan. U o'zining xizmatchilarini qiyinchilik borlardan qarzlarini kechirishga buyurar ekan. Ulug' Alloh taolo bundoq kechirishga biz undan loyiq. Ey Rabbim, sen menga meningdan berding. Men kishilar bilan so'z qilshatdim. Muamlikkan qo'rsoq bo'lish mening mijozim edi. Men boylarga osonlik tug'dirib beratdim. Qiyinchiligi bor kishilarga qarzini qaytarish yo'lini so'rab beratdim dedi. Alloh taolo men bundoq qilishga seningdan maqulroq. Bu bandamni kechiringlar dedi. Uqba ibn Amir bilan Abu Mas'ud Ansari radhiyallohu anhuma ikkisi bizning payg'ambar alayhissalomning og'zidan mushundoq anglagan edik deyishdi. Muslim rivoyat qilgan. 1373 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki qiyinchiligi bor odamga qarz qaytarishning mehlatini uzatib bersa yoki uningdan qarzni ko'tarib etsa, Alloh taolo u kishini o'zining soyasidan boshqa hech qanday soya bo'lmagan kun qiyomat kunida arishning soyasi soyitidir. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari: Birinchi, qarz to'lash surkini uzatib berish yoki qarzning hammasi va yoki bir qismini ko'tarib o'tish orqali qarzdorga kengchilik qilishga va qarz egasiga ig'ir kelmasa qarzning bir qismini ko'tarishga rag'batlantirgan. Ikkinchi, kengchilik qilguvchi qarz egasining fazilati katta ajrga noil bo'lganligi, agar qarzni kechirim qilaversa Alloh taoloning u kishining gunohlaridan o'tib jannatga kirgizganligi. Uchinchi, mukofotning amalga qarab bo'lganligi. Agar qarz egasi qarzlarni dunyodagi jafo mushaqqat, qarz g'am qayg'ulardan qutqizsa, Alloh taoloning qarz egasining qiyomatning og'ir kunlaridan mahshardagi pishg'irin issiqdan saqlaydiganligi. To'rtinchi, muomalada hatto boylar bilan bo'lsa keng qo'lsoq bo'lish kerakligi. Beshinchi, agar ziyon yo'qolib foyda keladigan ish bo'lsa, kishilar bilan muomala qilish va ularga aralashishga rag'batlantirilgan. Oltinchi, kishilarga qulaylik yaratib berish va yordam qo'lini sunishning fazilati. 1374 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom Jabirdan bir to'ga ochliq xurumsa to'lib, uning pulini berishda kumush va oltinni vaznini ig'ir qilib orttirib berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1375 hadis. Abu Safvan radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Mahramatul Abdi ikkimizning ajar degan shahardan kiyim-kechak ilib keldik. Abu Safvan radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Mahramatul Abdi ikkimiz ajar degan shahardan kiyim-kechak ilib keldik. Payg'ambar alayhissalom bizning yanimizga kelib bir ishtanni sotib oldi. Mening yanimda kiyim sotuvchilarning oltin kumush va boshqa narsalarni o'lchaydigan taroziga mas'ul bir xizmatchi bor edi. Payg'ambar alayhissalom taroziga ig'irroq tortib ol dedi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari. Birinchi, sotib oluvchi mol egasiga keng qo'rsoqlik qilib, pishgan bahodan ziyodaroq berishning yaxshi ekanligi. Shundaqla sotuvchining pishgan bahodan biroz tushib berishi yoki moldan ko'proq berishning yaxshi ekanligi. Payg'ambar alayhissalomning keng qo'rsoqligi, muomalasining yaxshiligi va axloqining isilligidan iborat fazilatlari bayon qilingan. Yaxshilar bog'chisi 585-bet, 241 bab ilmning fazilati to'g'risida. Alloh taolo mundoq degan: Ey Parvardigorim, ilmimni ziyod qilgin degan. Qur'on Karim Sura Taho 114-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundoq degan: Aytqinki, biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'lamdi. Qur'on Karim Sura Zumar 9-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundoq degan: Alloh taolo sizlardan iymon etganlar va ilm berilganlarni bir qancha daraja yuqori ko'tardi. Qur'on Karim Sura Mujadala 11-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundoq degan: Alloh taoloning bandalari ichida Alloh taolodan faqat olimlarla qo'rqadi. Qur'on Karim Sura Fatir 28-oyatning bir qismi. 1376 hadis. Muaviya radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh taolo kimga yaxshilik qilishni iroda qilsa, uni diniy ilmlarga olim qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisda ilmning fazilati
ve ilimning yaxshilikning manbasi, shundaqla Alloh taolaning tavfiqi va roziga erishishning belgisi ekanligi bayon qilingan. 1377 hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib, payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini aldim deydi. Mushundaq ikki xislati bor odamlardek bo'lishni orzu qilsanglar bo'ladi. Ularning biri Alloh taolo ato qilgan pul milining hammasini tamoman urunliq sarf qilgan odam. Yana biri Alloh taolo uning foydali ilmlar ato qilgan, shu ilmlar bo'yicha hukm qilgan va ularni boshqalarga o'rgatgan odam. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ilm talab qilishga rag'batlantirilgan va ilmga amal qilishning, kishilarga o'rgatishning, shundaqla ilmni kishilar manfaatiga xizmat qilishning zarurligi bayon qilingan. Ikkinchi, yaxshi ishlarga sarf qilish uchun pul mol topishning yaxshi ekanligi va yaxshi ishlarni sarf qilishning orzu qilishga bo'ldiganligi. 1378 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Men Alloh taolo tarafidan elib kelgan hidoyat va shariat ilmi zaminga yoqqan mo'l yomg'irga o'xshaydi. Ba'zi yerlar mundat bo'lib, yomg'irni o'ziga so'ndirib, o'simliklarni va nurg'un o'rt-cho'plarni undirib berdi. Ba'zi yerlar giyoh unmas, suv singmas, tetir bo'lib, ustida suv aylab turdi. Alloh taolo uningdan kishilarni manfaatlantirdi. Shu suvdan kishilar ichidi. Uning bilan uloqlarni va ziroatlarni sug'urdi. Yana bir qism tuzlang, sho'r yerlar bo'lib, ustida suvmi turmaydi, giyohmi unmaydi. Ana shu yuqoridagilar Alloh taolaning dinini tushunib va Alloh taolo tarafidan keltirgan ta'limotdan foydalanib, uni o'rgangan va o'rgatgan kishining misolidir. Takabburlik qilib, u ta'limotga boqmagan va men Alloh taolo tarafidan elib kelgan hidoyatni qabul qilmagan odamning misolidir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, foydasining texmi umumiy va texmi keng bo'lishi uchun ilm talab qilishda va o'rgatishda tirishchilik ko'rsatishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, ilmga qarata kishilar uch turlik bo'ladi. Bir xili ilm o'rganib amal qilib, boshqalarga o'rgatib, o'zimi va boshqalarga foydalanganlar bo'lib, bu xildagilar eng afzal kishilar hisoblanadi. Yana bir xili ilm o'rganib va boshqalarga o'rgatadiganlar bo'lib, o'z amal qilmoqlik uchun bu xildagilar birinchi xildagilardan to'g'riroq turadi. Üçüncü xildagisi ilm o'rganish o'rgatishdan va ilmni anglab foydalanishdan yuz o'rgan kishilar bo'lib, bu xildagilar bo'lsa eng battar kishilardir. 1379 hadis. Sahl ibn Said radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom Ali radhiyallohu anhuga Alloh taolo bilan qasamki, Alloh taoloning sen orqali bir kishini hidoyat qilgani sen uchun qiziltugidimi yaxshiroqdir. Chunki qiziltuga arablarda eng asl mol hisoblanadi degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisda Alloh taoloning dinini chaqiriq da'vat qilishning fazilati bayon qilingan hamda kishilarni haq yo'lga boshlashga rag'batlantirilgan va buning faqat ilm bilan bo'lganligi bayon qilingan. 1380 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Mening so'zlarimni garchi bir oyat bo'lsa-mu boshqalarga yetkazinglar. Bani Isroil haqidagi so'zlarni naql qilinglar. Kimki men demagan so'zni yolg'ondan meni dedi desa, u odam joyini do'zax deb bilsin." Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Alloh taolaning shariatini boshqalarga yetkazadigan bo'lish uchun ilm talab qilishning zarurligi hamda bu zarur majburiyatning bir bo'lik kishilar ijro qilsa, boshqalardan soqit bo'ladigan, hech qaysi boshqalarga yetkazilsa, hammasi gunohkor bo'ladigan farz kifoya ekanligi. Ikkinchi, islom shariatiga uyg'un va rostlik isbotlangan so'zlar bo'lish shart ostida ibrat olish uchun Bani Isroillarda yuz bergan ishlar to'g'risida so'zlasa bo'ladiganligi. Uchinchi, Alloh taoloning dini to'g'risidagi yolg'onchilik qilishning va payg'ambar alayhissalomning nomiga yolg'onni to'qishning do'zaxga duchor qiladigan cho'ng gunohlar qatoridan ekanligi. To'rtinchi, so'z qilganda bo'libmi Alloh taoloning dini to'g'risida kishilarga so'z ochganda yolg'on bo'lib qolmaslik uchun so'zda ehtiyot qilish va rost bo'lishga ahamiyat berish kerakligi. Buning nihoyat inchga haq ilmga farz ekanligi. 1381 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan:
Kimki ilim elish yo'lida mangadi ekan, Alloh taolo uningga jannatning yo'lini oson qilib beradi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi ilm talab qilishning fazilati va uning jannatga kirgizgan yo'l ekanligi. Chunki ilm musulmonni ro'shan paketga ega qilib, yaxshi ishlarga boshlaydi. Hamda qalbiga haq bilan nahmaylaydigan nurni kirgizib, shu orqali to'g'ri ishlarni xatosidan ayriyalaydigan qobiliyatga ega qiladi. 1382 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Kimki biror kishini hidoyat yo'liga da'vat qilsa, uningga ergishib hidoyat topgan odamning savobidan hech nima kamaytilmasdan hidoyatga da'vat qiluvchiga o'xshash savob beriladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi diniy ilmning fazli va kishilarga beriladigan foydasi cho'ng bo'lganligi uchun diniy ilm o'rgangan, boshqalarga o'rgatgan va o'rganishga da'vat qilgan kishilarning hammasi asrab savobgarchilik bayon qilgan. 1383 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Agar odam bo'lsa o'lsa, uning 3 xil amalidan boshqa amalining savobi uzilib qoladi. Birinchisi, uzilib qolmasdan foydasi joriy bo'lib turgan sadaqa, ya'ni masjid, madrasalash, vaqf qatorliqlarga o'xshash xayriyat ishlari. Ikkinchisi, xalq foydalanib turgan ilm, boshqalarga ilm o'rgatish, kitob yozib qoldirishga o'xshash. Uchinchisi, o'zi uchun duo qilib turadigan yaxshi farzand tarbiyalab qo'yish. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ilm o'rganish va o'rgatishning fazilati bayon qilingan. Hamda o'lgandan keyin savobning o'shal davomlashini o'sib turish uchun ilmga rag'batlantirish. Ikkinchi, foydasi tegib yetib turadigan sadaqa jariyaning fazilati bayon qilingan. Hamda o'limdan keyin bolasining duo istighforlaridan foydalanish uchun ota bo'lg'uchining farzandi islomiy axloq uyg'un tarbiyalash kerakligi bayon qilingan. 1384 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Rasulullohning bundoq deganini anglagan. Agah bo'linglar, haqiqatan dunyoning qimmati yo'qdir. Dunyodagi narsalarning qimmati yo'qdir. Faqat Alloh taoloning zikriga yondashgan narsalar, olim va ilm o'rganishlar buning sirtida. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taologa yaqinlashib, rahmatiga noil bo'lish uchun ilm o'rganish va o'rgatishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, niyat xolis bo'lsa va bandalarning manfaati ko'zlansa, ilm talab qilish va ilmga aloqador ishlarning ayblanganligi dunyoning ishlariga yotmaydiganligi. 1385 hadis Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Kimki ilm izlash yo'lida safarga chiqsa, toki qaytib kelguncha Alloh taoloning yo'lida bo'lgan bo'ladi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: birinchi, ilm talab qilish Alloh taolo yo'lida kurash qilganlik hisoblanganligi. Mo'cha yaxshi ishlarga to'ymaydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: yaxshi amallardan davomli qilishga rag'batlantirilgan va eng sharafli amalning ilm o'rganish va o'rgatishga bayon qilingan. 1387 hadis Abu Umama radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: olimning obid ibodat qilishdan ortiqchiligi sizlarning oranglardagi eng to'g'ri odamdan mening ortiq bo'lganimdek farqi bor. Alloh taolo va Alloh taoloning farishtalari, osmon zamin ahli, hatto o'z o'ziga tushunmili biloqlarmi kishilarga ilm o'rgatuvchilarga xayrlik duo qiladi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, o'zi va o'zgaga foydali ishlarni qilishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, majburiyatlardan eshinib ilm talab qilishning nafl ibodatlardan afzal ekanligi. Chunki ibodat qilish orqali shu kishining o'zidan kelsa, ilm o'rganish orqali o'zi va o'zgagini deb kelishtira oladi. Uchinchi, ulamolarni va ilm talab qiluvchilarni hurmatlashga va ularga duo qilishga rag'batlantirilgan. 1388 hadis Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, u Rasulullohning bundoq deganini anglagan: Kimki ilm talab qilish yo'lida maqsa, Alloh taolo uningga jannat yo'lini oson qilib beradi. Farishtalar ilm o'rganishning ishidan mamnun bo'lib, uningga qanotlarini yeyib turdi. Alloh olim uchun osmondagi va zamindagi mahluqotlar, hatto suvdagi buloqlarmi albatta mag'firat talab qilib turdi. Olimning obidning ortiqligi osmondagi oyning bosh yulduzlardan ustun turganligiga o'xshashdir. Shubhasizki, olimlar payg'ambarlarning varislaridir. Haqiqatan payg'ambarlar
Pulla kumush miras qoldirmagan, faqat ilmni miras qoldirgan. Kimki ilm olsa, to'liq nasibaga erishgan bo'ladi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ilm talab qiluvchilarni hurmatlashga, ular oldida kamtar bo'lib, ishlaridan mamnun bo'lishga va ularga duo qilib turishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, ilmning fazilati, ilmning kishilarga yaxshilik va haqqoniyat yo'llarini nurlantirib beradiganligi. Uchinchi, ilm eng zo'r va sharafli boylik bo'lib, ilm o'rganganlarning hurmatlanishi va izzatlanishi kerakligi. To'rtinchi, mukammal ilmning axloq va yurish turishda payg'ambar alayhissalomga ergashish ve amal qilishga qo'l keltirganligi. Beshinchi, ulamolar payg'ambarlarning varisleri bo'lganligi uchun ulamolarni xorlash va ularga ajr yetkazishning fosiqlik va ozg'unlik bo'lganligi. 1389 hadis. İbn Mesud radıyallahu anh rivoyat qilindiki, u Rasulullohning bunday deganligini anglagan. Mening so'zimni anglab, esimni qoldirib, uni boshqalarga aynan yetkazgan odamni Alloh taolo shartlantirgan. Hadisni seviyesi öylep hadisni özdirden seviyesi hukuklara yetkiziş mümkün. Tirmizi rivayet kılan. Hadisning muhim noktaları. Birinci, ilimning fazilati bayon qilinib, ilim o'rganish va o'rgatishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, ilimni yetkazishda ishonchli bo'lish va ilm egillash tushunishli bo'lsin, ehtiyotchan bo'lish kerakligi. Uchinchi, bir qism tabiinlarning payg'ambar alayhissalomning hadislarini ba'zi sahobalardan yaxshi bilishi mumkin ekanligi. 1390 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'da rivayet konusu ki Peygamber aleyhisselam undaq degan: kimki birer ilim doğruluk sorarsa, onu bilip durup yoşursa, kıyamette onunla ottu yiyen sonudu. Abu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning muhim noktaları. İlim egillerinin ilmini yetkazişi, bulutma dini işlerde başkalarına uyuşunu özürlüğü. İkinci, İlimni yoshirish qattiq azob uqubatga qilgan cho'ng gunohlardan qatoridan bo'lganligi. 1391 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: kimki Alloh taolo rozilik uchun talab qilinadigan ilmning dunyolik biror g'araz uchun o'rgansa, qiyomat kuni jannatning o'zidan puri olmaydi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ilim talab qilishda xolis bo'lish, ixlos bilan o'rganish zarurligi va Alloh taolaning roziligiga erishish maqsadida o'rganish kerakligi. Ikkinchi, Alloh taolaning roziligi uchun ilm o'rganib, mol dunyoga erishsa va uni qabul qilsa durust bo'lganligi. 1392 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u Rasulullohning bunday deganligini anglagan. Şüphesizki Allah Teala ilmini kişilerden yürüp alganlık almaydı. Belki alimlerini kıldırık kılıç arkalık ilip getedi. Hatta Allah Teala birer alimden koymağında kişiler özlerge nadallarını başlık kılıp alırdı da ulardan soraltı bilmeye turup petva verirdi. Şunun bilen özümü azdı ve başkalarının azdırdı. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim noktaları. Birinci, ulamalarning kişilerini ziminde tinç amallık eleştirgiçler ve yaxşı fazilet bulup ekerligi. İkinci, Allah Teala'nın ulamalarga bergen nimetini tasvip edip ketmesden, ularga Allah Teala'nın fazl merhametini takamlaştırış bilen beşerit bergenligi. Üçüncü, ulamaların köpeyişi, kişilerinin dini işlerde ularını yetekleydiğen ehli ilimlerinin köpeyişi için ilim talep kılışga rag'batlantirilgan. Dördüncü, bilermenlik kılıp kişilerini karşı hata fatva berse, Allah Teala'ga yalganını çapılgan, Peygamber Aleyhisselam'ı töhmet kılgan bulup, öz-özünü ziyanға uçurtduğanlığı, hem de kişilerini ahsan qaymıqtırıp, kişilerini ziyanға uçurtduğanlığı. Yaxşılar bağçısı 592. bet 242. bab Allah Teala'ga hamdü sana ve şükür etişinin fazileti doğrusida. Allah Teala mundaq degen: Meni yat etinglar, men sizlarni yat etaman. Manga şükür qilinglar, naşükürlik qilmanglar. Qur'on Kerim Sura Baqara 152 oyatning bir qismi. Allah Teala yana mundaq degen: Ne'matimga shukr qilsanglar, uni texam ziyoda qilaman. Qur'on Kerim Sura Ibrohim 7 oyatning bir qismi. Allah Teala yana mundaq degen: Aytqinki, jami hamdu sana Allah Teala'ga xosdir. Qur'on Kerim Sura Isro 111 oyat. Allah Teala yana mundaq degen: Ularning duasının ahiri jimi hamdu sana alemlerinin perverdigari Allah Teala'ga xosdir. Qur'on Kerim Sura Yunus 10 oyatning bir qismi.
1393 hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılınuyor ki Mi'raj gecesi Peygamber aleyhisselam'a bir kadeh süt ve bir kadeh şarap keltirildi. Peygamber aleyhisselam ulara qarab sütni ixtiyar qildi. Jibril aleyhisselam seni tabiiy narsani ixtiyar qildirgan Allah Taalaga hamd sanolar bo'lsin ki, agar sharabni olgan bo'lsang, ummating ezib ketgan bo'ladi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning bu doktorlari. Islom dini sağlam tabiatlik, aqlli kishilar tushunadigan, kishining tabiiy xarakteriga uyg'un kelgan din ekanligi. Ikkinchi, Allah Taalaning muvaffaq qilgan yaxshiligi va fazl marhamatiga shukr qilish lozimligi. Yaxshi bisharatlar va xushallik alomatlaridan umidlanishning obdan ishganligi. 3. Aroq barliq asilliklarning manbasi bo'lib, bir millatning aroq sharobga berilganligi shu millatning nodonligi, ozg'unligining belgisi va halokatning signali ekanligi. 1394 hadis. Abu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Allah Taalaga hamd sana etiş bilen başlanmagan her qandaq iş bereket tapmaydı. Abu Davud rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Her qandaq söz hareketini Allah Taalaga hamd etiş bilen başlashning musulmonning adab axloqlari jumlasidan ekanligi. Eng yaxshisi bismillah bilan alhamdulillahni bildi deyish kerakligi. 2. Dinde yaxshilab sanalgan yoki qilishga undelgan yoki vojib qilingan va yoki mubah sanalgan so'z harakatlarni bismillah va alhamdulillah deb boshlashning yaxshi ekanligi. Makruh ishlarni qilgan vaqtda bismillah alhamdulillah deyishning makruh ekanligi. Harom ishlarni qilgan vaqtda bismillah alhamdulillah deyishning harom ekanligi. 1395 hadis. Abu Musa radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Eğer birer bendening balası ölse, Allah Taala ferishtalarga bendemning balasining jinni oldinglarmi deydi. Ferishtalar a deydi. Allah Taala bendemning yurak parasini elib oldinglarmi deydi. Ferishtalar a deydi. Allah Taala bendem nimalarni dedi deb so'raydi. Ferishtalar sana aytib, inna lillahi ve inna ilayhi raciun. Biz hammamiz Allah Taala'nın bendilerimiz, hammamiz Allah Taala'nın dargohiga qaytamiz degan oyatni o'qidi deydi. Allah Taala undaq bo'lsa, bendemga jannatdan bir uy bino qilib, uni hamdu sana aytishlar uyi deb atanglar deydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Musibat yetgan vaqtda Allah Taalaning qazosiga rozi bo'lib, sabr qilishning fazilati. Musibat qancha cho'ng bo'lib, sabr qilsa, ajr savobining shuncha katta bo'lganligi. 2. Müminlarning har doim Allah Taala tarafidan sinilib turganligi. Allah Taalaning qazosiga rozi bo'lib, Allah Taalaning dargohiga savobni ko'zlaydiganligi. 3. Har qanday ahvolda Allah Taalaga hamd sana aytish rag'batlantirilgan. 4. İslam dinining kishilar tabiatiga mos ekanligi va kishi tabiatini hurmat qiladigan din ekanligi. 1396 hadis. Anas radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Allah Taala bir loqma yemeklik yeb, uningga hamdusini aytgan va bir yutum suv ichib, uning hamdusini aytgan kishidan memnun bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Allah Taalaga hamdusini aytishning fazli va katta ajr berilganligi bayon qilingan. Ish kichik bo'lsin, cho'ng bo'lsin, hamdusini aytib turishga rag'batlantirilgan. 2. Allah Taalaning fazl marhamatining keng ekanligi. 243 hadis. Peygamber aleyhisselamga durud aytish to'g'risida. 243 bab Peygamber aleyhisselamga durud aytish to'g'risida. Allah Taala mundaq degan: Allah haqiqatan payg'ambarga rahmat yo'llaydi. Farishtalarmi haqiqatan mag'firat tilab qiladi. Ey mu'minlar, sizlarmi payg'ambarga durud aytinglar va amonlik tilanglar. Qur'on Karim sura Ahzob 56-oyatning bir qismi. 1397 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhumadan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselamның mundaq degelkin anlagan: Kimki man bir qatim durud aytgan, Allah Taala onunğa 10 qatim rahmat qiladi. Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Peygamber aleyhisselamga durud aytishning fazilati bayon qilingan va durud aytish qirobatidan 1398 hadis.
İbn Mesud radıyallahu anhu da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Maňa durtny en köp etken kişiler kıyamet günü maňa en yakın turduğan kişilerdir." Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: Peygamber aleyhisselamga köp turut etiş qırğbatlandyrilgan we köp turut etişçilerinin kıyametdeki mertebesinin yuqur bolganlygy bayan kılıngan. 1399 hadis. Aws radıyallahu anhu da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam sizlerinin küldürünlerinin en azlı cuma günüdür. Cuma günüde maňa durutny köp etdiňler. Çünki sizlerinin durutunlar maňa dogrulyp durdu dedi. Sahabeler: "Ey Resulullah, senin cesetin çürüp gitdigan tursa, durtunusan kandak dogrulandy" dedi. Peygamber aleyhisselam: "Çünki Allah Taala peygamberlerinin cesetlerini ziminden işitini haram kıldı" dedi. Yani zimin peygamberlerinin cesedini çiğnetilmeydi. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktaları: 1. Cuma gününün ve Peygamber aleyhisselam'a şu gün dört etişinin fazileti doğrusu bayan kılıngan. 2. Peygamber aleyhisselam'a dört etişten ibaret yakşamellerini köp kılışık rağbatlandırılgan. Çünkü eğitilen durut Peygamber aleyhisselam'a doğrulup durdu. Hem de Peygamber aleyhisselam bunun memnun buludu. Allah Taala'dan dört yolluğuşa razılık dileydi. 3. Peygamberlerinin cesetleri çirip ketmey kabzırı bulgan altı sakınmalıqı. Peygamber aleyhisselam'ın dürtüde doğulunağında onun ruhunun kaytırıldığalıqı. 1900. hadis. Ebu Hureyre radiyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Mening namym tılgylynğanda bu dürtü etmän kişi harzar buludu." Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim nuqtasi: Peygamber aleyhisselam yüzük kıyaket tilda zikir kılınğanda onun dört yılış göndergen. Bir bölük alimler dört ismi vacip töp qaraydı. 1901. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Kabremni eýtgah kılbolmaňlar. Sizler menin kabremni ziyaret kılınız dep eýit bulganda kabremni toplaşalmaňlar. Maňa durt eýtdiňler. Qaýerda bolmaňlar, durtdiňlar maňa eýtip durdy." Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları: Peygamber aleyhisselamның kabrisini ziyaret kılganda edep ahlakka zıt hareketlerini kılıştan çeklengenligi. Çünkü bundaq kılış ilgirki ümmetlerinin mutpereslik elip baragandek mutpereslik elip barady. Bir kısımdan musulman ammasi salih kişilerinin kabrisini ziyaret kılganda Allah'ı yasınıp tanınıp xuşallyk sadalarını ýaňratip şermaýagy kılap bolda varan sunyň usulu okşay gulmugul kırıklarını kılıdy. Mana bular dini bilmeslik ve dinige bitaplik bir edeplik kılış bulup tawhidga hali daxil yetkiziş bilen birge İslamның paklygyny, güzelligini, asli jawherini bulgaýdy. 2. Peygamber aleyhisselamның kabrisini ziyaret kılış ve kabris aldıda onun sünnet kirşatları hilapçyk kılmagan alda salam kılışyň ýaxşy ekenligi. 3. Her kandak orunda Peygamber aleyhisselam'a durt etiş gırbatlandyrylgan. Çünki durut peygamberimizge yetip durdu. 1402. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Kimki maňa salam kılsa, Allah Taala maňa ruhumny qaytyrdy. Men onun salamyga jogap qaytyrman." Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları: Peygamber aleyhisselam kabriste hayat bulup salam kılgan kişilerinin salamını kabul kıldı. Peygamber aleyhisselam'a eýtilen durut hiç kandak wagt özüp kalmaydı. 2. Peygamber aleyhisselamның kabredeki hayatlygynyň haqqyny, hakykatini Allah Taala obdan bilgisi bolup, o hayatlyk peygamberimiz özüniň hayatlygymyzdan peraklyk boludy. 3. En hürmetlik peygamberinin salam qaytyryş şerpige nail boluş üçin Peygamber aleyhisselam'a kelip durt ve salam ýollaşyga ragbatlandyrylgan. 1403. hadis. Ali radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Kimki mening namym onun aldatylganda dört etmese, o kişi behil hesaplandy." Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları: Peygamber aleyhisselamның mübarek namy tylganylan her kandak wagtda dört etişiň kerek. Çünkü Peygamber aleyhisselam musulman ümmetlerini dünya ahiretde baxt saadet eriştirişke sebep bolgan peygamberdir. 2. Peygamber aleyhisselam'a durt etişini terk etiş pıksıklıkның belgesi ve pes tebiyetlikning delili. Çünkü o kişi özü hiç kandak işlep kılmaydıgan, aksiçe özü kat fayda elip keledigan işini hem de Allah Taala'nın emrini icra kılışını terk etken buludu. 1404. hadis.
Fazala ibn Ubayd radıyallahu anhu rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam bir adamın namazda Allah Teala hamdü sana aytmay, Peygamber aleyhisselamı durt aytmay dua kılvatqılıqın anlap, o aldırap kaldı edip onu aldığa çakırdı. Peygamber aleyhisselam onunğa yoki onun başkalarına namaz okuyan çağda aldı bilen Allah Teala hamdü sana aytsun. Andın Peygamber aleyhisselamı durt aytsun, andın xalanca duasını kılsın dedi. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisinin mühim duanı deslep Allah Teala'ga hamdü sana Peygamber aleyhisselam durt yollap olandan keyin başlasının hemden duanı durt bilen ahırda hamd bilen ayaklaştırsın yaxşı kelike. 1405. hadis. Ebu Muhammed radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam bizden yanımıza sıkkan idi. Biz iyi Resulullah sana kandak salam verişini göndük. Hem de kandak durt eğitimiz de sorulganda Peygamber aleyhisselam Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayta ala İbrahim ve inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakta ala İbrahim ve inneke hamidun mecid. Ey Allah, Muhammed'e ve Muhammed'nin cemaatiga xuddi İbrahim ve İbrahim'nin cemaatiga rahmet kılgandak rahmet kılgan. Sen hakikaten mediyge layıksan, ulug'san. Ey Allah, Muhammed'e ve Muhammed'nin cemaatiga xuddi İbrahim ve İbrahim'nin cemaatiga baxt ata kılgandak baxt ata kılgan. Sen hakikaten mediyge layıksan, ulug'san danglar dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Peygamber aleyhisselamı durt yollaşına yaxşı kelliki. Durt yollaş arqılıq faziletki nail bulğul bulduğanlıqı. Peygamber aleyhisselamның buyruqlarına amel qilish agishning fazilati. Shundaqla Peygamber aleyhisselamның sünnetiga agishning bid'at ish fayda qilishning yaxshi ekanligi. Sunnatga agishning boshqa ishlarning ibodat qilganligi bayon qilingan. 1406. hadis. Abu Mas'ud radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki biz Said ibn Ubada'nın sorunda uyuduk. Peygamber aleyhisselam bizim yanımıza geldi. Beşir ibn Said radıyallahu Said Peygamber aleyhisselam'a ey Resulullah Allah Teala bizden sana durt ettik buyurdu. Sana biz kandak durt etimiz dedi. Peygamber aleyhisselam sükut küçümde. Biz Peygamber aleyhisselam'dan sorumsak boptiken def kaldık. Andın Peygamber aleyhisselam Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayta ala İbrahim ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim inneke hamidun mecid. Ey Allah, Muhammed'e ve Muhammed'nin cemaatiga xuddi İbrahim'e rahmet kılgandek rahmet kılgan. Ey Allah, Muhammed'e ve Muhammed'nin cemaatiga xuddi İbrahim'e baxtata kılgandek baxtata kılgan. Sen hakikaten mediyge layıksan, ulug'san danglar dedi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Yuqoridagi hadislardan Peygamber aleyhisselamı durt yollash bilan birga, yani İbrahim aleyhisselam ve onun ayetavotlarga qo'shib durt yollash kerakligini ko'rib olgan bo'ladi. Musulmon kishi bilolmagan diniy ahkomlarni ilm ahllaridan so'rash kerak. O'zi bilolmay yoki ahllaridan so'ramay betarishlarni paydo qilishga bo'lmaydi. 1407. hadis. Abu Umayd Saidi radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki sahabeler ey Resulullah sen kanak durt etimiz deganida Peygamber aleyhisselam Allahümme salli ala Muhammedin ve ala azvacihi ve zürriyatihi kema sallayta ala İbrahim ve barik ala Muhammed ve ala azvacihi ve zürriyatihi kema barakta ala İbrahim inneke hamidun mecid. Ey Allah, Muhammed'e ve Muhammed'nin ayali avlatlarga xuddi İbrahim'e rahmet kılgandek rahmet kılgan. Ey Allah, Muhammed'e ve onun ayalları ve avlatlarga xuddi İbrahim bereket taqılgandek bereket taqılgan danglar dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Peygamber aleyhisselam dört eşinin ve aile tavavatlarga bereketleşin yaxşı geldi ki aile tavavatlarga birge bereketleş çokum duruttan keyin buluşu herkesinin peygamberlerden başka aile tavavatlardan yalğız bir giren bereketleşip salamlaş bulmaydıganlığı. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin. 598-bet 244-bab kelgan davomlashtiramiz. Alloh taoloni zikr qilishning fazilati va uning qiziqtirish to'g'risida. Alloh taolo mundoq degan: Allohni yod etish hammadan ulug'dir. Qur'on Karim sura Ankabut 45-oyatning bir qismi.
Allah Taala yana mundaq degan: "Meni yat etinglar, men sizlarni yat etaman." Qur'on Karim Sura Baqara 152 oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq degan: "Parvardigoringni yelingan va uningdan qo'rqqan holda ishingda yat etgin. Atdeganda oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. G'ofillardan bo'lmagan." Qur'on Karim Sura Araf 205 oyat. Allah Taala yana mundaq degan: "Maqsadinglarga erishish uchun Allah Taolani ko'p yod etinglar." Qur'on Karim Sura Juma 10-oyat. Allah Taala yana mundaq degan: "Musulmon erlar va musulmon ayollarga Allah Taolani ko'p zikr qiluvchi erlar va Allah Taolani ko'p zikr qiluvchi ayollarga Allah Taala mag'firat va katta savob tayyorladi." Qur'on Karim Sura Ahzab 35-oyat. Allah Taala yana mundaq degan: "Ey mu'minlar, Allah Taolani ko'p yod etinglar. Uningga atdigan oqshomda tasbih etinglar." Qur'on Karim Sura Ahzab 41-42-oyatlar. Bu vaqtda kelgan oyatlar ko'p bo'lib, hammasi ma'lumdir. 1408-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Tilga yengil keladigan mizon qiyomat kuni kishilarning ma'lum tortadigan taroza da ig'ir keladigan Alloh taologa yoqadigan ikki so'z bor. U bo'lsa subhanallohil azim. Ulug' Allohni ta'riflayman. Subhanallohi va bihamdi. Allah Taolani pak deb itoat qilaman. Allah Taolani madihlayman" degan so'zlardan iborat. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1409-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh Allohu akbar." Allah Taolani pak deb itoat qilaman. Barliq hamd sana Allah Taolo xosdir. Bir Allah Taolodan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah Taolo eng ulug'dir deb aytishim men uchun jahondagi barliq narsalardan suyimlikdir. Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi: Allah Taolani pak deb itoat qilish, hamd sana aytish, ulug'lash va Allah Taolani bir deb qarash bilan birga Allah Taolani eslab turishga rag'batlantirish. Shubhasizki, yuqorqi zikrlar savobi menga uzilib qolmaydi. Davomlashib turgan oxirat tabi amallar bo'lib, dunyodagi amal eng yaxshi amallar hisoblanadi. Dunyo baqiy emas, oxir tugaydi. Allah Taolo mundaq degan: "Sizlarning yoninglardagi narsalar tugaydi. Allah Taoloning dargohidagi narsa tugamas, baqiydir." Qur'on Karim Sura Nahl 96-oyatning bir qismi. 1410-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kimki la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir." Ya'ni kim yolg'iz bir Allah Taolodan boshqa iloh yo'q, uning sheriki yo'q, butun saltanat va jami hamd sanolar Allah Taologa xosdir, u hamma narsa qodirdir degan kalimani bir kunda 100 qatim o'qisa, 10 qul ozodlarning barobarida bo'ladi va u kishiga 100 yaxshilik yozilib, uningdan 100 xatolik o'chiriladi. Bu duo shu kuni kechgacha u kishini shaytondan saqlaydi. U odam eng afzal bo'lib, faqat uningdan ortiq degan kishidan boshqa hech kim uningdan eshib keta olmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda Subhanallohi va bihamdihi. Kimki Allah Taolani pak deb e'tiqod qilaman, Allah Taolani madihlaymanni kunda 100 qatim desa, uning gunohlari dengizning ko'pkadek ko'p bo'lgandimi yo'q chiqariladi deyilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1411-hadis. Abu Ayyub Ansari radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kimiki la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir." Kimki bir Allah Taolodan boshqa hech iloh yo'q, uning sheriki yo'q, butun saltanat va jamiyaning sana Allah Taologa xos, Allah Taolo hammaga qodir deb 10 qatim desa, İsmoil avlodidan 4 odamni ozod qilganing savob bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom menga Allah Taologa eng yaqinlik bo'lgan so'zni sana aytib beraymi? Allah Taologa eng yaqinlik bo'lgan so'z Subhanallohi va bihamdihi. Allah Taolani pak deb itoat qilaman, Allah Taolani madihlayman degan so'zdir dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi:
Yuqorqi zikirler Allah Taala'nı muqaddas ve pak dep e'tiqod qilish va turli hamdu sanani o'z ichiga olganlikdan kishining martabasining yuqori ko'tarilishida, yomonliklarning, kichik gunohlarning eng afu qilinishida va shaytonning ozdirishidan saqlanishda ahamiyati cho'ngdir. Ba'zilar yuqorqi zikirlar faqat kichik gunohlarga kafarat bo'ladi, cho'ng gunohlarga ayrim tavba qilish lozim deb qaraydi. 1413 hadis Abu Malik Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Paklık imanның yermidir ve elhamdülillah cimi hamdü sana Allah kastır namemel terasını toşkuzdu. Subhanallah ve elhamdülillah Allah Taala'nın pak dep e'tiqod qilaman. Cimi hamdü sana Allah Taala kastır asman zeminning arasını toşkuzdu. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning mühim nuqtasi: birinci, hissi ve manevi fakta rivayetlendirilgan. İkinci, yuqorqi zikirlarning savobining nihoyat katta ekanligi, savobi shundoq katta ekanligi, yuqorqi zikr kalimlar surat kelib jismga aylangan bo'lsa, cho'nglikning osmon zaminning orasida to'shqizorlik ko'rsatilgan. 3. Alloh taolaning fazl marhamatining keng va buyukligi bayon qilingan. 1414 hadis Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, bir Arabiy payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, "Menga men o'qiydigan so'z yutib qo'ygan" dedi. Payg'ambar alayhissalom La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Allahu akbar kabira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi rabbil alamin ve la havle ve la kuvvete illa billahil azizil hakim. Yalnız bir Allah'tan başka hiç ilah yok, onun şirki yok. Allah Taala nihayet büyüktür. Allah Taala köpmediye olsun. Alemlerin perverdigarı bulgan Allah Taala'nın pak dep e'tiqod qilaman. Barliq kuch quvvat g'olib va hikmat bilan ish qiluvchi Allah Taala xosdir degan dedi. U kishi bu so'zlarni Rabbim uchun o'qiyman, o'zim uchun nima o'qiyman dedi. Payg'ambar alayhissalom Allohumma g'firli varhamni vahdini varzuqni. Ey Allah, meni mag'firat qilgan, menga rahmat qilgan, meni hidoyat qilgan, menga rizq bergin degan dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning mühim nuqtalari: bu zikirlarni ko'p o'qishning yaxshi ekanligi va ularning eng sop hamda Alloh taolo eng yaxshi ko'rgan so'zlar ekanligi. Chunki bu zikirlar Alloh taolaning sheriksiz yakkigani ekanligini va Alloh taolaning naloyiq sifatlaridan pok ekanligini ko'rsatadigan sanolardir. Ikkinchi, kishining o'ziga eng yaxshi din va dunyoviy yaxshiliklarni o'ziga olgan mushu duolar bilan duo qilishning yaxshi ekanligi. Eng muhim diniy ish Alloh taolaning roziligi ish elib bardigan hidoyat tepish, eng muhim dunyolik ish bo'lsa, boshqalardan tilashdan va xorliqdan saqlaydigan yetarlik rizqqa erishish. 1415 hadis Savban radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom namozni o'qib bo'lganda 3 qatim istig'for aytadi va Allohumma antas salam va minkes salam tabarakta ya zalzalal vel ikram. Ey Allah, sen nuqsonlardan poktursan, sen müminlarga salomatlik bag'ishlovchisan, ey azmatli karamlik zot, sen buyuktursan deydi. Hadis rivoyat qiluvchilarning biri Avzaiga istig'for qanday aytildi deyildi, u astag'firulloh desin dedi. Muslim rivoyat qilgan. 1416 hadis Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom har bir namozning orqasida La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huva ala kulli shay'in qadir. Allohumma la mani'a lima a'tayta va la mu'tiya lima mana'ta va la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Yalğuz bir Allah Taaladan başqa hiç ilah yo'q. Allah Taalaning şeriki yo'q. Barcha mahluqat Allah Taalaning ilkida, jami mediya Allah Taalaga mansub. Allah Taalaning hamma narsaga to'liq qudrati yetidi. Ey Allah, sen bergan narsaga hech kim to'sqinlik qila olmaydi, sen bermagan narsani hech kim bera olmaydi. Sening oldingda boylarning boyligi asqatmaydi deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1417 hadis Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u har namozdan keyin salom berganda, yolg'iz bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q, uning sheriki yo'q, butkul saltanat mediya Alloh taolo xosdir. Alloh taolo har narsaga qodirdir. Kuch-quvvat Alloh taolo xosdir. Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q. Faqat Alloh taologa ibodat qilamiz. Naz, ne'mat va fazilatlar va go'zal sanolar Alloh taologa xosdir. Gerçi kufrlar yoqtirmoqson dinimizga chin qalbimizdan berilgan holda bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q deymiz dedi. U payg'ambar alayhissalom har namozdan keyin bularni o'qiydi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari:
her farz namazdan keyin yuqorqi ilohiy kamolat sifatlarini o'ziga olgan zikrlarni davomlashtirishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, Alloh taolo qaytish va uning hukmiga qoyil bo'lishga targ'ib qilingan. 1418 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Muhacirlarning faqirlari Payg'ambar alayhisolamning qashiga kelib, puldorlar katta darajalarga va muqim ne'matlarga erishdi. Ular biz o'qigandek namoz o'qiydi, biz ro'za tutgandek ro'za tutadi. Qo'llaridagi ortiq mol mulki bilan ish qiladi, umr qiladi, jihad qiladi va sadiq qiladi deyishdi. Payg'ambar alayhisalom, men sizlarga shundoq bir so'zni aytib qo'yakanki, sizlar u so'z bilan ilgirkilarga yetisha olasizlar, keyingilardan eshib ketasizlar. Sizlar qilgan kishidan boshqa hech kishi sizlardan ortiq qila olmaydi dedi. Ular Rasululloh shunday qilgan edi. Payg'ambar alayhisalom her namazın arkasını 33 qatimdan Subhanallahi elhamdülillahi Allahu ekber danla dedi. Abu Salih Abu Hurayradan rivayet qildi ki, yuqorqi so'zlarni o'qish ravishidan so'ralganda 3 so'zning har biri 3 qatimdan o'qilsin dedi. Muslimning yana bir rivoyatida kambag'al muhojirlar Rasulullohning huzuriga kelib, bizning qilayotgan ishlarimizni anglab, puldorlarimiz shunday o'qidi dedi. Rasululloh ana shu Alloh taoloning fazlidirki, uni xohlagan kishiga ato qiladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1419 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki her namazdan keyin 33 qatim tasbih aytsa, 33 qatim hamd aytsa, 33 qatim takbir aytsa, 100. qatimda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, lahul mulku va lahul hamdu va huva ala kulli shay'in qadir. Yalnız bir Allah Teala'dan başka hiç ilah yok, onun şirki yok. Bütün saltanat ve cemiyet sanalar Allah Teala'ya hastır, o emin artık kadirdir dese, onun günahları denizden köp olsun mu mağfiret kılındı. Müslim rivayet kılgan. 1420 hadis. Ka'b ibn Ucre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Her farz namazın keyinden aytilgan tasbihlar bulup, ularni aytquchi nomi qolmaydi. U bo'lsa 30 qatim tasbih aytish, 30 qatim hamdusini aytish va 30 qatim takbir aytishdan iborat. Muslim rivoyat qilgan. 1421 hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom namozlarning keyinida bu so'zlarni o'qib panoh tilaydi. Allahumma inni a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umri wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa a'udhu bika min fitnatil qabr. Ey Allah, sana sığınıp korkunçlıktan, bexillikten panoh tilayman, faqirib ketishdan panoh tilayman. Sen bilen dünyanın fitnesinden panoh tilayman ve sen bilen gör azabından panoh tilayman. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari: Eğer namazdan keyin bu zikirlarni yuqorqi zikirlar bilan qo'shib o'qishni davomlashtirishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, bu so'zlarni namozning oxirida salom qo'yishdan ilgari aytadi. Yuqorida aytilgan tasbihni bo'lsa, salom berib bo'lib namozning oxirida aytadi degan qarashlarim bor. 1422 hadis. Muaz radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom uning qo'lidan tutib, ey Muaz, Alloh taolo bilan qasamki, seni men cho'qim yaxshi ko'raman. Uni sana tavsiya qilamanki, sen har namozning orqasida Allohumma inni ala zikrika va shukrik va husni ibadatik. Ey Allah, seni zikr qilishimga, sana shukr qilishimga va sana obdan qulchilik qilishimga yo'lakchi bo'lg'aysan degan duoni o'qishni tark etmagan dedi. Allahumma inni ala zikrika va shukrika va husni ibadatik. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning nuqtalari: Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuning fazilati va Payg'ambar alayhissalomning uni yaxshi ko'rganligi bayon qilingan. Ikkinchi, Alloh taoloni eslash mo'minni yaratuvchiga tashakkur bildirishga olib boradi. Tashakkur bo'lsa, Alloh taologa rasululloh bilan qulchilik qilishga olib boradi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sizlarning biringlar tashahhudda o'tirganda Alloh taolodan 4 narsadan panoh tilasin, ya'ni u kishi Allohumma inni a'udhu bika min azab jahannam va min azabil qabr va min fitnatil mahya wal mamat va min sharri fitnatil masihid dajjal. Ey Allah, sana sığınıp cehennemning azabından panoh tilayman, qabrning azobidan panoh tilayman, hayotlik va mamotlikning fitnasidan panoh tilayman
ve sana sığınıp kazıp Deccal'ın fitnesinin yamanlıqının panah tileymen desin. Müslim rivayet kılgan. Hadisinin münaqisi. Hadis söylengen işlerden Allah Ta'alaga sığınıp panah tileşinin yaxşı ikenligi ve kabir azabı ve kabirdeki sual sıraklar Deccal'ın meydana kelişi katarlık kıyametinin alametleri bayan kılıngan. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah, amma ba'd. Yaxşılar baxçısı 604. bet 1424. hadis. Ali radiyallahu anhu'dur rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam namazga oturganda teşehhüd bilen salamның oturысы deydigan ahirki söz bolsa, Allahumma gfirli ma qaddamtu ve ma akhartu ve ma asrartu ve ma a'lantu ve ma asraftu ve ma anta a'lamu bihi minni entel muqaddimu ve entel muakhir la ilahe illa ent. Ey Allah, ilgiri ve keyin kılgan günahlarımni, yoşurun ve aşkar kılgan günahlarımni mağfiret kılgın, haddidin aşır etken günahlarımni mağfiret kılgın. Sen xalıgan bendağına rahmetinge baldır eriştirirsen, xalıgan bendağına rahmetinge keyin eriştirirsen, senden başka hiç ilah yok. Müslim rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktaları. Birinci, Peygamber aleyhisselamның Allah Ta'alaga toluk boysunduğanlıqı ve özünün kolçuluk mecburiyetini ada kılganlıqı. İkinci, istiğfar eytişqa ve Perverdigarının ululuqqa baş egiş tuygusu buluşqa rağbatlandırılgan. 1425. hadis. Aişe radiyallahu anhadır rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam özünün ruku ve secdelerde bu duanı okuydu. Subhanak Allahumma Rabbena ve bihamdik Allahumma gfirli. Ey Perverdigarımız Allah, seni pak dep etkit kılıman ve sana hamdosuna aytiman. Ey Allah, meni mağfiret kılgan. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. 1426. hadis. Aişe radiyallahu anha'da rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam özünün ruku ve secdelerde Subbuhun kuddusun Rabbul melaiketi ve ruh. Ey Allah, sen noksallardan hali paktursen, bağlıq melaike ve Cibrail'nin perverdigarıdırsan deydi. Müslim rivayet kılgan. Hadislerinin mühim noktası. Namaz okuşunun Peygamber aleyhisselam'a erişi yüzüdün yokuruk sözlerini ruku secdeleri değiş gereklike. 1427. hadis. İbn Abbas radiyallahu anhu'dan rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam mındak degen. Rukuda bolsa Allah Ta'ala'nı uluglanlar. Yani Subhane Rabbiyal Azim danlar. Secdede bolsa tırışıp dua kılınlar. Secdede kılgan duayınlar icabet buluşqa layık. Müslim rivayet kılgan. 1428. hadis. Ebu Hureyre radiyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mındak degen. Bendinin perverdigarıga en yakın bolgan vakti secdede turgan vaktidir. Şuna secdede duanı köp kılınlar. Müslim rivayet kılgan. Hadislerinin mühim noktası. Rukuda tesbih etişten yaxşı kelliki. Tesbihning en avzili Subhane Rabbiyal Azim bulup, bir qatim dese sünnet ada tapıdı. 3 qatim dese toluk kılgan buludu. 11 qatim dese kamil ada kılgan buludu. Secdede insan beşini zimana koyup Allah Ta'alaga toluk baş ekkellikini ifadeleyen bulup, bu alette tesbih etiş bilen birge köpte dua kılış yaxşı. Şuna secdedeki alet kişinin Allah Ta'alaga en yakın turgan aleti hesaplanıdı. Bu manevi cihetki kıllık bulup, Allah Ta'ala'nın o bendedin memnun bulgallıkını ve onun tilgimini birdagallıkını gösterdi. 1429. hadis. Ebu Hureyre radiyallahu anhu'da rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam secdede Allahumma gfirli zembi kulleh dikkih ve cillih dikkahi ve cillehi ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrehu. Ey Allah, ey Allah, menin günahlarımның emmesini maqsad kılgan, kiçiklerini ve çoğunlarını, oldunqullarını ve kiyinkilerini, aşkarlarını ve yuşurlarını mağfiret kılgan. Deydi. Müslim rivayet kılgan. 1430. hadis. Aişe radiyallahu anha'da rivayet kılınadı ki men bir keçisi Peygamber aleyhisselam'ın tapalma izlep qarasam, Peygamber aleyhisselam ruku yaki secde bulup mundaq dayvatqan eken, Subhaneke ve bihamdik la ilahe illa ent. Ey Allah, seni pak dep itaat kılıman ve sana sana aytiman. Senden başka hiç ilah yok. Yani bir rivayette menin kulum Peygamber aleyhisselam'ın tapınaqta gidi. Peygamber aleyhisselam secde bulup iki puti tiklegilik iken o mundaq dayat etken. Allahümme inni a'udhu bi ridake min sakhatik ve bi muafatike min uqubetik. A'udhu bike minke la uhsi sana'an aleyke ente kema asneyte ala nefsik. Ey Allah,
Senin razıqın arqalı gazabından panah tilayman. Senin quduşun bilen senin azabından panah tilayman. Sen bilen senin dozuqundan panah tilayman. Sen özüň sana aytgandek mükemmel rewişde sana aytışdan acizdurman. Muslim rivayet kılgan. Hadislerinin mühim noktaları. Allah Taala'nın paklyk we uluglyk sübetlerini özüge algan bu zikirlerini sejdede okuşnyň ýaxşy geldi. İkinci, İnsan Allah Taala'ny uluglap nurgun sämdi zanalaryny eýtsimi, Allah Taala'nın azameti we büýükliginiň çekigi ýetelmeýdi. Allah Taala'nın Kur'an-ı Kerimde eýtgan näme sanalarynyň çekigi ýetelmeýdi. 1431-nji hadis. Said ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu riwayat kılındı ki, biz Peygamber aleyhisselam'ın huzurunda edik. Peygamber aleyhisselam, sizlerning biriňlar künige 1000 ýaxşylyk goşup gadyr bula alamdy dedi. Sorundaşlardan biri, bir adam qandaqmy bir günden 1000 ýaxşylyk kıla alasyn dep soragan idi. Peygamber aleyhisselam, kimki her günü 100 gatym tesbih eýtse, onunğa 1000 ýaxşylyk ýazyldy, ýa-ki onundan 1000 hatalyk ujuldy dedi. Muslim riwayat kılgan. Hadisning mühim noktası, bir yaxşılıqның sahibi 10 nesligeçilik köpeytip bir dağılıqı, sahibinin 10 nesli bir dağılıqı en qeylercisidir. Bir yaxşılıqның sahibi 700 nesligeçilik bir dağılıqı toğusta hadis var. Bu hadiski ev, yaki bolsa ve mənisi kelgen bulup, yani o kişinin 1000 yamanlık uçuldu demekçi. Tesbih arkalık mı sahiplar yazıldı ve uçuldu. 1432. hadis. Abu Zer radiyallahu anhu bir rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: her särde sizlerning her bir ögüldiriňler üçin bir sadiqa biriş lazım boludy. Her bir subhanallah diýiş sadiqadyr, elhamdülillah diýiş sadiqadyr, la ilahe illallah diýiş sadiqadyr, Allahu ekber diýiş sadiqadyr. Ve yaxşılıkı buyuruş bir sadiqadyr, yamanlykdan tutuş bir sadiqadyr. Çaşka wagtyda 2 rekat namaz okuş bolsa, ýokurkylarynyň ämmesige kipaýa kıldy. Muslim riwayat kılgan. Hadisning mühim noktası. Bu hadiste tenning keselliklerinden salamat bolganlygyga şükür bildiriş üçin okylýan çaşka namazynyň fazileti täkitlengen. 1433. hadis. Müminlerning anasy Juwayriye radiyallahu anhadan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam bir etdigini bomdatını okuş üçün onun ýeninden çykyp ketkende Juwayriye özü namaz okugan joyda idi. Peygamber aleyhisselam çaşka namazyny okup bolup gaýtyp kirse, o ýene şu joyda iken. Peygamber aleyhisselam, men çykyp ketkenden ta hazırça muşal olturdungmy diýdi. O ha dedi. Peygamber aleyhisselam, men senin ýanyňdan çykkandan keyin 4 kelime sözünü 3 qitim okudum. Ony senin bugün keçki okallaryň bilen ölçep garalsa, bu 4 kelime çykyp eger keledi. Ular subhanallahi ve bihamdihi adada halqihi ve rida nefsihi ve zinata arshihi ve midada kelimatihi. Subhanallahi ve bihamdihi adada halqihi ve rida nefsihi ve zinata arshihi ve midada kelimatihi. Subhanallahi ve bihamdihi adada halqihi ve rida nefsihi ve zinata arshihi ve midada kelimatihi. Allah Taala'ny pak dep etiqat kılyman. Allah Taala'ga öz yaratgan mahlukatlaryň sanydek köp emdeýtimen. Allah Taala razı bolgudek emdeýtimen. Allah Taala'nyň ersige doguz kelgidek emdeýtimen. Allah Taala'nyň kalamy ýazylgan siýahtek köp emdeýtimen. Muslim rivayet kılgan. Muslim'in ýani bir rivayetinde Subhanallahi adada halqihi, Subhanallahi rida nefsihi, Subhanallahi zinata arshihi, Subhanallahi midada kelimatihi. Allah Taala'ny o yaratgan mahlukatlaryň sanynda köp pak dep etiqat kılyman. Allah Taala'ny öz yaratgan, öz razı bolgudek pak dep etiqat kılyman. Allah Taala'ny ersige togry kelgidek köp pak dep etiqat kılyman. Allah Taala'ny onuň kalamy ýazylgan siýahtek köp pak etiqat kılyman diýilgen. Tirmizi'nin rivayetinde mundaq diýilgen. Peygamber aleyhisselam Juwayriyege ben sana sen okuyduğun bir qanç sözlerini öýtüp goýaýmy, goýmaýmy? Birinci, Subhanallahi ve bihamdihi adada halqihi. Allah Taala'ny öz yaratgan mahlukatlarynyň sanyna pak dep etiqat kılyman dep şykytym diýsen. İkinci, Subhanallahi ve rida nefsihi. Allah Taala öz razı bolgudek pak dep etiqat kılyman dep şykytym diýsen. Subhanallahi ve zinata arshihi. Allah Taala'nyň erşige togry kelgedek pak dep etiqat kılyman dep şykytym diýsen. Dördüncü, Subhanallahi ve kelimatihi. Allah Taala'nın kelamy ýazylgan siýahtek köp pak dep etiqat kılyman dep şykytym diýsen dedi.
Hadisning muhim nuqtasi bu hadislerde Allah Taala'nın az emelge köp sabırdalık gösterilgen ve mezkur şekildeki zikirlerinin şerifi bayan kılıngan. 1434 hadis. Ebu Musa radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Perverdigaraga zikir aytip turgan adam tirik adamga o'xshaydi, zikir aytip turmaydigan adam o'lik adamga o'xshaydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida Allah Taala'ni eslab turadigan uy bilan eslab turmaydigan uy o'lik bilan tirikning misoliga o'xshaydi deyilgan. Hadisning muhim nuqtasi: zikir aytmagan kishi o'likka o'xshaydi. Chunki zikirni tark etish kishini yaxshi ishlarni qilishdan yiroqlashtirib, g'aflatda qoldiradi. 1435 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Allah Taala mundaq degen: Benden mening qandoq bo'lishimni o'ylasa, men uningga shundoq bo'laman. U meni yat etse, men uni yat etaman. Agar u meni maxfiyat etse, men uni maxfiyat etaman. Agar u meni jamoa bar yat etse, men uni u jamoadim yaxshiroq bar yat etaman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Allah Taala qarta yaxshi o'yda bo'lish zarur. Allah Taala tövbeni qabul qildi, gunohlarni kechirdi, g'am qayg'ularni ketkizdi, beshik kunishganni o'z panohiga oladi, yomonliklarni ko'taradi. Shunlashqa Allah Taolaning rahmatidan umidni uzish kufrlik hisoblanadi. Allah Taala bandasi bilan birga bo'lib, bandasining zikr tasbihlarni anglab turadi, sirni bilib turadi, oyat-oyatlarni qabul qilib, uning savob beradi. Taat ibadetlerini qabul qilib, uningga savob beradi. Üçüncü, ülemalar mundaq deydi: Peygamberler işitki Allah'ı şahslar Cibril'e o'xshash alayet perişlerden evzel buludu. Perişlerinin Allah'ı adetki adamlardan evzel buludu. Adetki adamlarının işitki Allah Teala'ya itaat etmeleri perişlerinin adetkilerden evzel. Perişlerinin adetkileri insanların günahkarlarından evzel. 1436 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Muferridler ahirette emmidin ötüp gidiyor degenidir. Sahabeler: Ey Resulullah, muferridler kim dedi. Peygamber aleyhisselam: Ez-zakirunallaha kesiren ve-zakirat. Allah Taala'nın köp yat kılgıcı eller ve Allah Taala'nın köp yat kılgıcı ayollar dedi. Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: shahvat va lazzatlarga erishishdan zikr bilan mashg'ul bo'lish orqali o'zini tortishning yaxshi ekanligi, oxiratda faqat toat ibodatni ko'p qilgan hamda ixlos bilan qilgan kishilarla qutib chiqishlardir. 1437 hadis. Jabir radıyallahu anhu rivoyat qiladi ki, u Rasulullohning mundaq deganligini anglagan: Afdal zikr la ilaha illallah. Zikrning afzali la ilaha illallahdir. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning nuqtasi: tavhid kelimasi Allah Taala'nın yeganligini, şeriksiz ekanligini isbotlaydigan so'z bo'lib, tavhid kelimasi hammadan afzaldir. Shundaqla tavhid kelimasi payg'ambarlarning eng yaxshi so'zi bo'lib, payg'ambarlarning mushu so'zni umlashtirish uchun payg'ambar qilib o'rgatilgan. Bu so'z jannatga kirishning va do'zaxdan najot topishning ochiqchasidir. 1438 hadis. Abdullah ibn Busr radıyallahu anh rivayet kılındı ki bir kişi: Ey Resulullah, ben orunlaydigan İslam şeriatının ahkamları köp iken, men mahkam turadigan bir narsani aytib bersang dedi. Peygamber aleyhisselam: Tiling hamisha Allah Taala'nın zikri bilan bo'lsin dedi. Tirmizi rivayet kılgan. 1439 hadis. Jabir radıyallahu anh rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Kimki subhanallahi ve bihamdihi dese, Allah Taala'nın pak deb idat qilaman, Allah Taala'ni madihlayman desa, uning uchun jannatda bir tub xorum daraxt tikiladi. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Allah Taala'nın jannatining kengligi, tasbih aytgan bandaga jannatga xorum tikiladiganligi, bu Allah Taala'nın fazl marhamati ekanligi, bu so'z yoki majozi bo'lib, ajr savobning ziyodaligini va muqimligini ko'rsatadi. 1440 hadis. İbn Mas'ud radıyallahu anhu rivoyat qilindi ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Men osmonga ilib chiqilgan kechasi İbrahim alayhissalomga uchrashdim. U menga: Ey Muhammad, ummatingga mendan salom aytqin. Ularga xabar qilganki, jannat tuproq pok, sifat bepoyon keng joydir. Uning ko'chatlari subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber.
Allah Taala'nı paklap itaat kılımen. Barliq hamd sanalar Allah Taala'ga xasdır. Bir Allah Taala'dan başqa hiç ilah yoktur. Allah Taala en uludur degan so'zlardir dedi. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu lafzlar bilan Allah Taala'ni zikr qilish, jannatdagi nazimatlarni ziyorat qilganligi va gunohlarni ko'paytirganligi, shunga musulmon kishi zikr etishga amroq bo'lishi lozimligi, bular Allah Taala'ning bandalariga qilgan fazl marhamatidan ekanligi. 1441 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom: "Men sizlarga amallaringlarning yaxshiligi bo'lgan, Parvardigoringlarning nazarida pokroqi, darajalaringning ishidan yuqoriroq bo'lgan va sizlar uchun oltin kumush sadiq qilgandimmi? Dushmanlaringlarga uchrashib, sizlar ularning bo'ylariga, ular sizlarning bo'ylaringlarga urgandimmi? Yaxshiroq bo'lgan bir amaldan xabar beraymi?" dedi. Sahabelar shunda qilgan ey Rasululloh dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Zikrullohi Taala." U bo'lsa-mu Alloh taoloni ziyod etish dedi. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning o'yin nuqtasi. Oshkora va yashirin holda Alloh taologa zikr etib turish eng foydali va Alloh taologa eng yaqinlikdir. Chunki butun vaqt umrini zikr bilan o'tkazish kishilarning taqvodorlikqa undab, fitna fasod, nafs xohishi va yomonlikdan saqlab, Alloh taolo bilan bo'lgan aloqani doim ulab turgan jihatning bir turidir. 1442 hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men payg'ambar alayhissalom bilan birga oldiga tosh yoki urug'chi qo'yilib, tasbih aytayotgan bir ayolning yoniga kirdim. Payg'ambar alayhissalom: "Men sana uningdanmi asaroq yoki uningdanmi ortiq bir kalima deb beraymi?" deb mundoq dedi. Subhanallohi adada ma xalaqa fis sama va subhanallohi adada ma xalaqa fil ard. Subhanallohi adada ma bayna zalik va subhanallohi adada ma huwa al-khaliq. Wallahu akbar mislu zalik walhamdulillahi mislu zalik wa la ilaha illallah mislu zalik wa la hawla wa la quwwata illa billahi mislu zalik. Men Allah Taala asmanda yaratgan mahluqlar soni barabarida Allah Taolani paktep bilaman va zaminda yaratgan va asman zamin orasida yaratgan mahluqotlarning soni barabarida Allah Taolani paktep itoat qilaman va buningdan keyin yaratmoqchi bo'lgan narsalarning soni barabarida Allah Taolani paktep itoat qilaman va shu narsalar barabarida Allah Taolaga hamd aytaman va shu narsalarning barabarida bir Allah Taoladan boshqa hech iloh yo'q deb qarayman va shu narsalarning barabarida Qudrat faqat Alloh taologa xosdir deyman. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisdagi darslar bilan zikr etish, tosh va tasbih etishdan yaxshi. Chunki toshlarni va ruhlarni sanaganda uning soni cheklik bo'ladi. Uning soni Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydigan. Alloh taolo osmon va zaminni yaratgan mahluqotlarning soniga qaraganda ozdir. 1443 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom menga seni jannatning xazinalaridan biriga dalolat qilaymi dedi. Men bo'ladi qilgan ey Rasululloh dedim. Payg'ambar alayhissalom: "La havla va la quvvata illa billah." Allohning madadi bo'lmasa hech qanday ishni chiqarib bo'lmaydi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. La havla va la quvvata illa billah ko'p o'qishning yaxshi ekanligi. Chunki buni o'qish Allah Taolaga bo'ysunib, o'zini uning ilkiga topshirganligi hisoblanganligi, bandaning biror narsaga ega bo'lishi yoki yaxshilikka erishishi va yomonlikni daf qilishi faqat Alloh taolaning irodasi bilan bo'lganligi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin, o'qib 626-bet 1480 hadis kelgan. Duoning fazilati to'g'risida degan bobda ketib boramiz. Davomlashtiramiz. 1480 hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Ey Allah, sening amringga bo'ysundim, sana ishondim, sana tavakkul qildim, qalbim bilan sana yuzlandim. Sen bergan qurol bilan dushmanimni yengdim. İnkar qilganlarni sana qo'ydim. Ilgari keyin qilgan va yoshirin oshkora qilgan gunohlarimni mag'firat qilgan. Qiyomatning dastlabki vaqtida, dunyoning oxirgi vaqtida mening tirildirguchisan. Sen yolg'iz bir ilahdirsan. Sendan boshqa hech iloh yo'q." Ba'zi rivoyat qiluvchilar "Vela havla vela quvvata illa billah." Allohning madadi bo'lmasa hech qanday ishni vujudga chiqarib bo'lmaydi deganni qo'shdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Alloh taolo tarafga qaytish, har qanday ahvolda Alloh taologa tayinish va Alloh taoloning diniga mahkam o'sish kerakligi bayon qilingan.
1481 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılınıyor ki Peygamber aleyhisselam onun sözleri bilen dua kılattı. Ey Allah, sen bilen dozakның fitnesinden, dozakның azabından, baylık ve kembarlıkның yamanlıklardan panah tileymen. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. 1. Dozaktan korkuş ve dozak düşüp ketiş sebepçi bolğan günah mesiyetlerden yirak boluş kerekligi. 2. Baylık ve namratlıktan toğru faydalangan adamga her ikkisi de yaxşılık barlığı. 3. Baylık ve namratlık fitnesinde agahlandırılgan. 1482 hadis. Ziyad radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Ey Allah, sen bilen yaman ahlaklardan, yaman emellerden, yaman neveslerden panah tileymen. Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Yaman işlerden nazar eyleshga, esil ahlak ve yaxşı emellerde çiң turishga chaqirilgan. 1483 hadis. Şekel ibn Humayd radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki men Peygamber aleyhisselamga ey Allah, men Peygamber aleyhisselamga ey Resulullah bana dua etip koygan desem Peygamber aleyhisselam ey Allah, sen bilen kulkumның yamanlıqıdan, küzümның yamanlıqıdan, tilimның yamanlıqıdan, kalbimның yamanlıqıdan ve can yerimның yamanlıqıdan panah tileymen degen. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. 1. Köz, kulak, tel, kalp ve evretine Allah Taala razı bolgan işlerge işletiş arkaly bularni günahdan saklaşyga ragbatlandyrilgan. 2. Allah Taala munun sözüde insan kıyamet günü kulak, köz, dil yani sezgi azalarının kılmışları üstüde hakikaten sual sorak kılındı. Kur'an-ı Kerim Sıra 36. dep aytkanga okşaş bu hadiste insanın öz sezgi azaları üstüde mesuliyeti barlygy tilga alıngan. 1484 hadis. Enes radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Ey Allah, sen bilen ak keseldin, ruhi keseldin, mahal keseldin ve yaman ağırlıklardan panah tileymen. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. İnsan çıdaşlık verilmez sabır kılganlık, ecirge erişilmeydigan halaketlik, iğir kesellerden panah tileş gerekligi. 1485 hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Ey Allah, sen bilen açlıktan panah tileymen. Aç kılış nimirge yaman. Sen bilen hıyanetten panah tileymen. Hıyanet kılış nimirge yaman. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Qattiq açarçılıktan ve hıyanetke adatlanıp kılıştan agahlandırış ve ulardan Allah Taala sığınıp panah tileş gerekligi. 1486 hadis. Ali radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki onun aldığı bir kul kilip mening azat buluşum için belirlengen pulunu tepişten aciz geldim. Bana yardım kılgan dedi. Ali, men sana Peygamber aleyhisselam ötüp koygan bir neç kelimden ötüp koyayım. Tağdak qarzın bolsun mu Allah seni onundan halas kılıdı. Sen ey Allah bana halal rızıkni ata kılıp meni haramdan biajet kılgan, pez merhametin bilen meni özünden gayretin biajet kılgan degen dedi. Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Bu kelimeler bilen dua kılışның yaxşılığı, qarzning ada boluşida ve kişilerge biajet buluşda bu duanın bereketi namayan boludu. 1487 hadis. İmran ibn Hüseyin radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam İmran'ның atısı Hüseyin'e dua kılgan, mundaq iki sözünü uyutup koygan. Ey Allah, haq yolda çiң turuşumni mening ko'nglimga solgan, nafsimning yomonligidan meni saqlagan. Hadisning mühim noktası. Nefsinin şerrinden agahlandırılgan ve barliq işlarda hidayet, doğruluk, durustluk tileş gerekligi bayan kılıngan. 1488 hadis. Ebul Fazli Abbas ibn Abdülmuttalib radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki ey Resulullah, bana Allah Taala'dan tileygen birer nesne yutub koysan desem, Resulullah Allah Taala'dan amallıkni tilanglar dedi. Bir qancha gün ötkenden keyin men yana berip ey Resulullah, bana Allah Taala'dan tileygen birer nesne yutub koysan desem, u bana ey Abbas, ey Resulullah'ın tavsiye dünya ve ahirette Allah Taala'dan amallıkni tilanglar dedi. Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Allah Taala'dan dünya ve ahiretlik amallık tileşki rağbetlendirilgen. Çünkü bunda kılganda her xil kesel ve günahlardan aman bolğul boludu. 1489 hadis. Şer ibn Havşab radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki
Bu Seleme radhiyallohu anhadan ey müminlerin anısı senin qaşındaki çağda Resulullah'ın köprek kılgan duası nemeydi dep soraganda Seleme ey Allah'ın özgürtü tursa Allah kalbimni senin dilingda izchil qilgan degandan iborat edi deb javob bergan. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Payg'ambar alayhissalomning Alloh taologa kamtarlik bilan bosh egadigan va ummatlariga bu duoni ta'lim berganligi. Ikkinchi, haq yo'lda mustahkam turishning ahamiyati ko'rsatilgan. 1490-hadis. Abu Darda radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, men sendan sening muhabbatingni, son muhabbat bog'larining muhabbatini so'rayman va sening muhabbatingga erishtiradigan amalni so'rayman. Ey Alloh, sening muhabbatingni men o'zimdanmi, oila to'batimdanmi chanqab ketgan vaqtga muzdek suvdimi suyumlik qilgan" deb duo qildi. Ondan bundoq dedi: "Bu duo Davud alayhissalomning duolaridandir." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, yaxshi ishlarni qilish va Payg'ambar alayhissalomga ergashish orqali Alloh taoloning muhabbatiga erishish uchun tirishib rag'batlantirilgan. Alloh taolo aytadi: "Aytganki, agar sizlar Alloh taoloning do'sti bo'lsanglar, menga ergashinglarki, Alloh taolo sizlarning do'stingizdir." Qur'oni Karim sura Al-Imron 31-oyatning bir qismi. Ikkinchi, nafsi bilan kurash qilish. Alloh va Alloh taoloning payg'ambariga itoat qilishning jini, oilasi va nafs xohishlarini a'lo bilish kerak. 1491-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Duoyinglarni ya zul jalali val ikrom, ey azmatli va hurmatli Alloh degan so'z bilan boshlanglar." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ko'p duo qilishga va hadisdagi so'z Alloh taoloni to'liq anglashning va kamal sifatlaridan sifatlashni o'ziga olmoq uchun bu so'zlar bilan duo qilish quvvatlantirilgan. 1492-hadis. Abu Umama radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom nurg'un duo qildi. Uningdan hech narsani tutib olmay, "Ey Rasululloh, nurg'un duo qildim. Uningdan hech narsani tutib olmadik" dedik. Rasululloh bundoq dedi: "Duoning barliq mazmunini o'z ichiga olgan bir duoni sana aytib beray. Bundoq desam bo'ladi: Ey Alloh, sendan sening payg'ambaring Muhammad alayhissalom so'ragan narsalarning yaxshisini so'rayman. Sening payg'ambaring Muhammad alayhissalom sen bilan panoh tilgan narsalarning yomonidan panoh tilayman. Madad sendan so'raladi. Har qanday tadbir va kuch-quvvat Alloh taoloning xohishi bilan borliqqa keladi." Tirmiziy rivoyat qilgan. Allahumma inni as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallohu alayhi va sallam va a'udhu bika min sharri ma nasta'aza minhu nabiyyuka Muhammad. Yaxshilar bog'chisi 633-bet, 253-bab. Alloh taologa yaqin bo'lgan kishilarning karomatlari va ularning fazilati to'g'risida. Alloh taolo bundoq degan: "Rasululloh Allohning do'stlariga oxiratda Allohning azobidan qo'rqish, dunyoda qo'lidan ketkizib qo'ygan qo'yg'irishlikdir. Ular iymon etgan va taqvodorlik qilganlardir. Ularga dunyo va oxiratda xushxabar beriladi. Ya'ni dunyoda jon o'lish vaqtida Alloh taoloning roziligi va rahmatiga erishganligi bilan oxiratda nazimatli jannatga kirganligi bilan xushxabar beriladi. Alloh taolo va'dasiga xiloflik qilmaydi. Ana shu katta baxtdir." Qur'oni Karim sura Yunus 62-64-oyatlar. Alloh taolo yana bundoq degan: "Xo'rim darxini o'z tarafingga irg'itqin. Oldinga pishgan yangi xo'rimlar to'kiladi. Bu shirin xo'rimdan yegin, bu tatli suvdan ichgin va xursand bo'lgin." Qur'oni Karim sura Maryam 25-26-oyatlar. Alloh taolo yana bundoq degan: "Uni Parvardigori chiroyli qabul qildi. Uni obda o'stirdi. Uningga Zakariyani kifil qildi. Ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi. Zakariya har qatim uning ibodatgohiga uni ko'rgil kirsa, uning yanida biror yemeklik uchratdi. U: "Ey Maryam, bu sana qayerdan keldi?" deydi. Maryam: "Ey Alloh, bu Alloh taolo tarafidan keldi" deydi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizda hisobsiz rizq beradi. Qur'oni Karim sura Al-Imron 37-oyat. Alloh taolo yana bundoq degan: "Ey yigitlar, sizlar ulardan va ularning Allohdan boshqa ibodat qiladigan butlaridan ayrilgan ekansizlar, g'orni panohgoh qilinglar. Parvardigoringlar sizlarga keng rahmat qiladi. Alloh sizlarning ishlaringlarni osonlashtirib beradi. Kun chiqqan chaqda ularning g'orning o'ng tarafiga o'tib ketganligini, kun patgan chaqda ularning g'orning shimol tarafiga o'tib ketganligini ko'rasan. Ya'ni g'orning eshigi shimol tarafda bo'lganlikdan kunning nuri g'orning ikki tarafiga tushib turadi. Allah ularni hurmatlaganlikdan kun chiqqandimi, patqandimi, uning nuri ularning ustiga tushmaydi." Qur'oni Karim sura Kaf 16-17-oyatlar. 1503-hadis. Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki,
sofra egeleri yoksul adamlar idi. Peygamber aleyhisselam kimning uyida 2 kişilik yemeklik bolsa 3-nji bir adam çakırsın. 4 kişilik yemeklik bolsa 5-nji, 6-njy bir adam çakırsın dedi. Abu Bekir radıyallahu anhu 3 adamını elip ketdi. Peygamber aleyhisselam 10 adamını elip ketdi. Abu Bekir peygamberimizin kışıda keşkemak idi. Andın saklap durup huttanını okudu. Andın kayıttı. Xuda kalgan bir çağlar ötkende öýe kitip geldi. Abu Bekir'in ayalı onunğa mihmanlarını kütmey ayal kaldın dedi. Abu Bekir ularga tıkı keşkemak bermedin dedi. Ayalı ularga tamak keltirsem Abu Bekir kelmemiş yemeyimiz dep unumedi dedi. Abdurrahman yanımdaktaydı. Ben çıkıp bir yer götürüp aldım. Atam meni ayağın vakti nereden dep çakırıp kaydı. Ve mihmallarga bu taam sizlerge yesip olsun, ben bu taamni hergiz yemeymen dedi. Keyin mihmallar iyiydi. Abdurrahman yanımdaktaydı. Allah Taala bilan qasamki biz bir lokma tamak alsak, aslında neticesi bulup köpüp çıkattı. Mihmallar tuyuştu. Tamak ülgerkezimi köpüp kalgan idi. Bunu görüp Ebu Bekir ayalga, beni Firasının hemşirisi, bu kandak iş dedi. Ayali, bilmedim, tamak hazır burunkudan 3 yas köpüp kaldı dedi. Ebu Bekir qasimim şeytandan boptiken dep, bir lokmaya tamakını elip Peygamber Aleyhisselam'ın ozuğa ketdi. Tamak tanıtqıça Peygamber Aleyhisselam'ın qaşıp durdu. Şu günlerde biz bilen bir qalım otuzda ahbar bulup, del şu vaqtda ahdinin vaqt tuşup, ular kelip kaldı. Andan biz 12 kişiga bölündük. Her birimiz bilen bir munç kişi var idi. Her bir adam bir qancha adam bilan birlikkelikini Allah Taala özü biladi. Ularning hammasi şu taamni yeyishdi. Yana bir rivayette Abu Bekir o tamakni yemeslikka qasam ichdi. Ayolimi yemeslikka qasam ichdi. Mehmonlar yoki mehmonlarmi Abu Bekir yemegicha bizim yemeymiz deb qasam ichdi. Abu Bekir bu şeytanning ishi dedi-de, taamni akeltirib uningga yedi. Uningda yedi. Mehmonlar mıydı? Ular taamdan bir lokma alsa, aslında uningdan jiqraq alıp turdi. Abu Bekir ayoliga beni Firasning hemşirisi bu qandaq ish deb so'radi. Ayoli Közünün nuru bilen qasamki bu taam bizi yeyishdan burunqudan köpüyüp ketdi dedi. Ular taamni yeyishdi. Peygamber aleyhisselam'a evatib berdi. Peygamber aleyhisselam'ın taamni yedi deyilgen. Yana bir rivayette Ebu Bekir Abdurrahman'a sen mihmanlarını kütüp algan. Men Peygamber aleyhisselam'ın ozoruq baraman. Sen ularga men kiliştin burun taam berip bulgan dedi. Abdurrahman ularga tayyorlagan taamlarını ularning oldiga qo'yib taamni yanglar dedi. Mihmanlar öy egisi qayerda deyishdi. Abdurrahman ularni yana taamni yeyishga taklif qilsa, mihmanlar biz öy egisi kelmekçilik taam yemeymiz deyishdi. Abdurrahman yana ularga taamga biqinglar. Sizlar yemesanglar atam kelse bizge xafa boludu dedi. Ular unumidi. Abdurrahman mundaq dedi. Atam kelgende manga xafa bolduğunu bilip özümni chetga aldım. Atam öydikilerden mehmonlarni qanday qildinglar deb so'radi. Öydikiler ahvolni bayon qildi. Atam Abdurrahman deb meni chaqirdi. Men unumadim. Ondan yana ey Abdurrahman deb chaqirdi. Men yana unumadim. Ondan ey an vaqtda ovozimni anglatib chiqmaysan-ku deb to'ladi. Men chiqib uningga mehmonlardan so'ra dedim. Mehmonlar rost aytdi. U bizga taom elib kelgan edi. Biz yemedik deyishdi. Abu Bekir sizlarni kutkizib qo'yibdiman. Alloh taolo bilan qasamki bu kecha men bu taomni yemeyman dedi. Başkalarıma sen yemekçi bizim yemeğimiz dep qasam ichdi. Abu Bekir sizlarga voy, sizlarga tayyorlagan narsalarimizni nima ish qilmaysizlar deb taomni keltiringlar dedi. Taom keltirilib uning oldiga qo'yildi. U bismillah. Avval qasam shaytondan bo'libdi deb taomni yedi. Shuning bilan boshqalarni yeyishdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Abu Bekir radhiyallohu anhuning tamoqni ko'payish karamati. 2. Abu Bekir radhiyallohu anhu va oilasining mehmonlarni tamoqni yemeganlik sababli ko'ngillari yerim bo'lganligi. 3. Yaxshi ishni qilmaslik qasam ichgan kishi qasamni buzitib kafarat bersa bo'lganligi. Bu vaqtda ikki sahih kitobda Payg'ambar alayhisalomning men bir ishga qasam qilib, u ishdan yaxshiroq bir ishni ko'rib qolsam, qasamimga kafarat berib yaxshini qilgan bo'lardim degan hadisi bor. 1504 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Hakikaten sizlerden ilgirki ümmetlerinin içinde Allah Teala konuga seliş bilen sözeydiğen kişiler var idi. Eğer benim ümmetimin içinde birer adım şundak olsa, o şeksiz Ömer'dir. Bukhari rivayet kılan. Hadisinin mühim noktası. Bu hadiste Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu'nun fazileti bayan kılıngan. 1505. hadis. Cabir ibn Samura radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Kufa alısı Said ibn Ebu Vakkas doğrusunda Ömer ibn Hattab'a şikayet kılıştı. Ömer onu valilikten kaldırıp onun ornuğa Ammar'ını tayinledi. Ular qilgan shikoyatlarning ichida Said ibn Abu Waqqas namozini yaxshi o'qiy olmaydi degandek so'zlar bor edi. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qardoshlar, yaxshilar bo'lsin o'qib 253-bab tutgan. Hozir 254-bobda masalab davomlashtiramiz.
Yaxshilar bağçısı 641 bet 254 bab g'ayvatning haromligi va tilni saqlashga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: Bir-biringlarning g'ayvatini qilmanglar. Sizlarning biringlar o'lgan qarindoshning go'shtini yeyishni yoqtiramsizlar, uni yoqtirmaysizlar. Allohdan qo'rqinglar. Alloh tavbani bekon qabul qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Qur'on Karim sura Hujurat 12-oyat. Alloh taolo yana mundaq degan: Bilmaydigan narsanga agashma. Ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim dema. İnsan qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgi a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilindi. Qur'on Karim sura Isro 36-oyat. Alloh taolo yana mundaq degan: U qandoq bir so'zni qilmasin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib kuzib turdi. Qur'on Karim sura Qaf 18-oyat. Shuni bilganki, har qandoq bir musulmon foydasi bo'lmagan har qandoq gapni tildan saqlash kerak. Qilsimi bo'ladigan, qilmasimi bo'ladigan so'zlarni qilmaslik sunnat hisoblanadi. Ba'zida qilish durust bo'ladigan so'zlarmi harom yoki makruhga olib boradi. Bundaq ahvol odatda ko'p uchraydi. Yuqorqi ahvollardan saqlanish shundoq yaxshiki, hech narsa to'g'ri kelmaydi. 1511-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonadi ekan, yaxshi so'z qilsin yoki jim tursin dedi. Bu hadisda shu narsa oshkoriki, kishi yaxshi so'z qilish kerak. So'zlashning foydali ekanligi aniq bo'lganda mushundoq. So'zning foydali ekanligi gumonlanib qolsa, so'zlamaslik kerak. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi yaxshi so'zlarni qilishning va yoki foydasiz so'zlardan tilni yig'ishning imoni kamillik jumlasidan ekanligi. 1512-hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Rasululloh qandoq musulmon eng afzal bo'ldi dedim. Payg'ambar alayhissalom so'zi va harakati orqali musulmonlarga ziyon zahmat yetkazmagan kishi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Kishilarga azor berishdan cheklangan. 2. Kishiga aziyat yetkazmagan kishining eng yaxshi musulmon hisoblanganligi. 1513-hadis. Sa'd ibn Sa'd radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom jon yerini saqlashga kepillik qilsa, kimiki og'zini va jon yerini saqlashga kepillik qilsa, men uning jannatga kirishiga kepillik qilaman degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi tili va avratini haromdan saqlashning jannatga kirish va do'zaxdan najot tepish yo'li ekanligi. 1514-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bir banda parvosizlik bilan Alloh taoloni norozi qilgan biror so'zni qilib qo'ydi-da, bu so'z sababidan Alloh taolo uni do'zaxga tashlaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi musulmon kishi tilini yomon so'zlardan saqlash kerak. Ba'zida o'ylanmasdan parvosiz deb tashlagan shu so'z kishini do'zaxga olib berishi mumkin. Shunga so'zlashdan burun so'zning oqibatini o'ylash zarur. 1515-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Banda o'ylamayla Alloh taoloni mamnun qilgan biror so'zni qilib qo'ydi. Bu so'z sababidan uni Alloh taolo bir qancha daraja yuqori ko'tardi. Yana bir banda parvosizlik bilan Alloh taoloni norozi qilgan bir so'zni qilib qo'ydi. Bu so'z sababidan Alloh taolo uni do'zaxga tashlaydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi bu hadisda yaxshi so'zlarni qilg'uvchilarning jannatdagi martabasining yuqori bo'lganligiga va'da qilingan. Yomonlikni so'zlaguvchilarning do'zaxga tashlanishidan ogohlantirilgan. 1516-hadis. Abdurrahman Bilal ibn Aris radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bir odam Alloh taoloni mamnun qilgan bir so'zni qilib so'radi-da, u shu so'zning sababi bilan Alloh taoloning o'zi bilan uchrashadigan kungacha rozilikni tutadiganligi xiyoliga kelmaydi. Alloh taoloni norozi qilgan bir so'zni qilib so'radi-da, shu so'zning sababi bilan Alloh taoloning o'zidan qiyomatgacha norozi bo'ladiganligi uyqum kelmaydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1517-hadis. Sufyan ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, men Rasululloh, men mahkam esildigan bir so'zni deb bergin dedim. Payg'ambar alayhissalom Parvardigorim Alloh degan ondan to'g'ri bo'lgan dedi. Men Rasululloh, sening mendan ansiraydiganing nima dedim. Payg'ambar alayhissalom o'zining tilini tutib, mushu dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Oldi bilan iymon etish, iymonni mustahkamlash, orqadan yaxshi amallarni qilish. 2. Til asalla ezib ketganlik uchun uning yomonligidan ogohlantirilgan. 1518-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taoloni yod etishdan boshqa so'zlarni ko'p so'zlamanglar. Chunki Alloh taoloni yod etishdan boshqa so'zlarni to'liq qilish dilni qasovatlashtiradi. Kishilarning aslida Alloh taolodan eng yiroq kishi bo'lsa, dili qasovatlashib ketgan kishidir. Tirmiziy rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtasi: foydasiz gaplarni ko'p qilishning qalbning qasovatlashib ketishiga, Alloh taoloning rahmatidan yiroq bo'lishga sabab bo'lganligi. 1519 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: kimki Alloh taolo uni ig'zining yomonligidan va jonirining yomonligidan saqlasa, u kishi jannatga kiradi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu hadisda tilni Alloh taolo rozi bo'lmagan so'zlarni qilib so'zlashdan saqlash va avratni haromdan saqlash ta'kidlangan. 1520 hadis. Uqba ibn Amir radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, men ey Rasululloh, nijotlikqa qanday erishkil bo'ldi dedim. Payg'ambar alayhissalom tilingni ching tut, uyingni azodi bil, xatoliklarga yig'ilgin dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu hadisda tilni saqlashga va boshqalarga manfaat yetkazish uchun arz kelganda yoki kishilar bilan aralashsa, nafsi va diniga ziyon yetib qolishdan ansirganda o'z ishlari bilan bo'lishga rag'batlantirilgan. 1521 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: tong atgan chog'da odam bolasining barliq a'zolari tilga o'zlarining orzuligini ifodalab deydiki, ey til, biz to'g'riliq Alloh taolodan qo'rqib, haqiqatan biz sening sababing bilan jazoga tortilamiz. Agar sen durust bo'lsang, biz ham durust bo'lamiz. Agar sen agri bo'lsang, biz ham agri bo'lamiz. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: til dilning elchisi va tarjimoni bo'lganligi uchun tilning insonning sog' salomat bo'lishiga ahamiyati, insonning qimmati tili va dilidan iborat ikki kichik a'zo bilan bo'lganligi. Ikkinchi, biror a'zoning xatolik o'tkazishi yoki gunohga mubtalo bo'lishi boshqa a'zolarga ta'sir ko'rsatganligi. 1522 hadis. Muaz radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, men ey Rasululloh, menga meni jannatga kirgizgan va do'zaxdan yiroq qiladigan bir amalni deb bergin dedim. Payg'ambar alayhissalom: sen haqiqatan cho'ng bir ish to'g'riliq so'rading. U albatta Alloh taolo uni oson qiladigan bandiga osondir. Alloh taologa hech narsani sherik keltirmay ibodat qilgaysan, namozni ado qilgaysan, zakotni bergaysan, Ramazon ro'zasini tutgaysan. Agar qodir bo'la olsang, haj qilgaysan deb, ondan sana yaxshilikning darvozasini ko'rsataymi? Ro'za qalqandir. Sadiqa va er kishining yarim kechada o'qigan namozi xatolikni suv o'tini o'chirgandek o'chirutadi deb, tatajafa junubuhum anil madaja. Qur'on Karim surasida 16-17 oyatlarni o'qidi. Ondan men sana ishning beshi, uning turiki va uning cho'qqisini deb beraymi dedi. Men shunday qilgan ey Rasululloh dedim. Payg'ambar alayhissalom: ishning beshi islomdir, uning turiki namozdir, cho'qqisi jihoddir deb, ondan men sana ashularning hammasini ulun deb beraymi dedi. Men shunday qilgan ey Rasululloh dedim. Payg'ambar alayhissalom o'zining tilini tutib, bu tilini yiqqan dedi. Men ey Rasululloh, biz qilgan so'zlarimizga javobgarlik tortlandik dedim. Payg'ambar alayhissalom: isit sana kishilarning do'zax dum tashlashiga faqat ularning tillari sabab bo'ladi dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, islom arkanlaridan har bir ruknining ahamiyati bayon qilingan. Ikkinchi, tilning xatari va tilni yomonlikdan saqlamasa, uning kishining do'zaxga tushib ketishiga sabab bo'lganligi bayon qilingan. 1523 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom sahobalarga g'aybatning nimaligini bilamsizlar dedi. Ular Alloh taolo va Alloh taoloning rasuli eng yaxshi biladi dedi. Payg'ambar alayhissalom qarindishini yoqtirmaydigan narsani tilga olishing dedi. Mening deganlarim qarindishimda haqiqatan bu tepilishcho deyildi. Payg'ambar alayhissalom: bar narsani desang g'aybat qilgan bo'lasan, agar uning yo'q narsani desang bo'xton qilgan bo'lasan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: g'aybat va bo'xtonning ma'nosi muayyonlashtirilgan bo'lib, bu ikkisi tilning ofatlaridan ekanligi bayon qilingan. 1524 hadis. Abu Bakr radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom vidolash hajida Qurbon hayit kuni Minoda turib so'zlagan nutqida mundoq degan: bir-biringlarning jiniga, meliga, obro'yiga chiqilish xuddi mushu oyning, mushu kunning, mushu joyning hurmatini saqlamaslikka o'xshashlar haromdir. Agah bo'linglarki, sizlarga yetkazdim-mi? Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: musulmonning qiniga, meliga va obro'yiga shar'iy sababsiz chiqilishning, shundaqla musulmonga g'aybat orqali tajovuz qilishning harom ekanligi. 1525 hadis. Aisha radhiyallohu anha da rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhissalomga sizlarga Safiyaning mundoq tarifi, Aisha Safiyaning pakarligini ko'rsatgan. Kifoya qilmamdir dedim. Payg'ambar alayhissalom: sen shundoq bir so'zni qilding, agar u so'z dengiz suyiga aralashtirilsa, albatta u dengizga tetgan bo'ladi dedi. Aisha radhiyallohu anha aytdi: men payg'ambar alayhissalomga bir kishining harakatini so'rab berdim. Payg'ambar alayhissalom menga:
Men üçün şundaq faydalar bolsunmu, men bir kişinin qılıqını doğrashni yoqtirmayman dedi. Abu Davud va Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisda musulmon kishi g'aybat qilishdan qattiq ogohlantirilgan. 1526 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom men Mi'rajga olib chiqilgan kechida tirnoqlari tushdim bo'lib, uning bilan yuzlarini, maydillarini taslayotgan bir jamoani ko'rib, "Ey Jibril, ular kimlar?" deb so'radim. Jibril, ular kishilarning go'shtlarini yeydigan, g'aybat qiladigan, ularning obro'yini tikadigan kishilardir dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. G'aybatdan ogohlantirilgan va g'aybat qilishni odamga shuygiga o'xshatgan. 1527 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: bir musulmonning qini, obro'yini to'kish va milg'a chiqarish yana bir musulmon uchun haromdir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. İslam dinining insonlarning jonlari, inovat obro'ylari va milni saqlashga ko'ngil bo'lganligi bayon qilingan. 255-bob. G'aybatga quloq solishning haromligi. G'aybatni anglab qolgan kishini g'aybatni inkor qilishga va rad qilishga buyurish. Agar bunday qilishdan aziz kelsa yoki g'aybat qiluvchi uning so'zini qabul qilmasa, mumkin qadar u yerdan ketishning lozimligi to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: ular behuda so'zlarni anglaganda uningdan yuz o'riydi. Qur'on Karim sura Qasas 55-oyat. Alloh taolo yana bunday degan: ular behuda so'z, behuda ishdan yiroq bo'lg'uchilardir. Qur'on Karim sura Mu'min 3-oyat. Alloh taolo yana bunday degan: İnsan qiyomat kuni quloq, ko'z, dilning qilmishlari ustida haqiqatan so'roq qilinadi. Qur'on Karim sura Isro 36-oyat. Alloh taolo yana bunday degan: bizning oyatlarimiz to'g'risida ta'na va masxir qilib parang solishayotgan kishilarni ko'rganingda, ular bundan boshqa parangga tushmaguncha ular bilan birga o'ltirmagan. Ular bilan birga o'ltirmaslikni shayton san unutildirganda bo'lsa, esingga kelgandan keyin salim qavm bilan birga o'ltirmagan. Qur'on Karim sura An'am 68-oyat. 1528 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: kimki bir musulmon qarindoshining g'aybati qilingan yerda uning obro'yini saqlab qolsa, Alloh taolo uning qiyomat kuni do'zaxdan saqlab qoladi. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Dunyoda biror musulmonning obro'yini qo'g'dashning oxiratda do'zax azobidan qutulishining yo'li ekanligi bayon qilingan. 1529 hadis. İtban ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, u umidvorlik to'g'risidagi bobda o'tgan mashhur hadisda mundoq degan: Payg'ambar alayhissalom turib namoz o'qidi. U Do'xshimning o'g'li Malik ko'rinmaydi-ku dedi. Bir kishi u Alloh taoloni va Alloh taoloning payg'ambarini so'ymaydigan munofiq dedi. Payg'ambar alayhissalom undoq demagin, uning Alloh taoloning roziligini tilab bir Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q deganligini ko'rmadingmi? Alloh taoloning roziligini tilab bir Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q degan kishiga Alloh taolo do'zaxni harom qilgan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, g'aybatni cheklash uning harom bo'lganligi uchundir. G'aybatni cheklash g'aybat qilishni to'sish orqali va yoki aytgan so'zni rad qilish orqali bo'ladi. Ikkinchi, qilingan yaxshi amallarda Alloh taoloning roziligi, Alloh taolo qulchilik qilish va Alloh taologa yaqinlashish ko'z tutilsa, ondan foydasi bo'lganligi. 1530 hadis. Abdullah ibn Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, uning tavba to'g'risidagi uzun hadisida mundoq kelgan: Payg'ambar alayhissalom Tabukda kishilar orasida o'ltirib, Ka'b ibn Malikqa nima bo'ldi deb so'radi. Bani Salama jamoatidan bo'lgan bir kishi: "Ey Allohning payg'ambari, Ka'bni o'zining esil to'nini kiyib, ikki yoniga ig'anab mingishlari urushga kelgan qo'ymagandi" dedi. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu uningga: "Ajab yomon gap qilding. Alloh taoloning nomi bilan qasamki, ey Rasululloh, biz Ka'bni faqat yaxshi deb bilamiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom so'z qilmay jim turdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Muaz ibn Jabalning qarindoshi Ka'bni qo'dg'anligini Payg'ambar alayhissalomning tasdiqlaganligi bayon qilinishi orqali musulmonlarning g'aybatni qilishdan saqlanishga rag'batlantirilgan. Yaxshilar bog'chisi 649-bob, 256-bob yomon bo'lmaydigan g'aybatlar to'g'risida. G'aybatsiz yetkili bo'lmaydigan to'g'ri diniy maqsad uchun qilingan g'aybat durust bo'ladi. Buning durust bo'lishi uchun tövendeki olsuzlik ahvolining biri bo'lishi kerak. Birinchisi, yetgan zulmni shikoyat qilish. Sultonga, qoziga yoki ish ustidagilarning oldiga berib, zulm qiluvchining ustidan haqqini elib berish uchun shikoyat qilish. Ikkinchi, nashoyan ishlarni o'zgartirishga yordam talab qilish uchun, gunohlarni to'g'ri yo'lga solish uchun qo'ldan keladigan kishiga bundoq yomon ishlar bo'lyotidi, faloni bundoq gunoh o'tkazayotidi, buni to'sqin deb shikoyat qilish. Uchinchi,
Fatva so'rash uchun fatva berguchiga otam, qarinishim, erim yoki paloni zulm qiluvchi zulm qilyotidi yoki palonchi mundaq bo'jaq qilyotidi. U mushunaq qilsa bo'lamdi. Qandoq qilib bu zulmdan xalos topaman, o'zimning haqqiga erisha olayman deb chiqish yo'li so'rasa bo'ladi. Eng yaxshisi savol so'raganda aynan ismini atamay, paloni mundaq bo'lib ekan degan tuzuk. 4. Musulmonlarni yomonlik uchrab qolishdan ogohlantirish, nasihat qilish, ularga sodiq bo'lish yuzasidan g'aybat qilish to'g'ridir. Bir qism hadis rivoyat qiluvchilarni ishonchsiz deb qaraganlarini bildirib qo'yish, guvohchilarning ishonchsiz ekanligi, to'y qilmoqchi bo'lgan odam qarshi tarafni surishtirganda ahvolini to'liq bilguchining rost so'zlashi va uningdan boshqa ogohlantirish tegishli barliq ishlarni ogohlantirib qo'yish zarur. Bu musulmonlar birlikka kelgan ishdir. 5. Fasiq yoki bid'atchiligi bilan oshkora bo'lgan odamning yomon qilmishlarini tilga olish. 6. Tunishtirish. Agar bir odam to'ka, gacha, qarg'u, olg'ay degandek raqamlar bilan tunishlik bo'lsa, u odamni tunishtirish uchun raqamlari bilan atash, ammo u odamni kamsitish yuzasidan raqamdan atash haromdir. 1531 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, bir kishi payg'ambar alayhissalom bilan ko'rishishga ruxsat so'radi. Payg'ambar alayhissalom uning ruxsat beringlar, bu odam o'z jamoatining yomon odamidir dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Imom Navaviy ahli fitna fasodchilar va fosiqlarning sirtqi ko'rinishiga oldinib qo'yishni saqlanish uchun ular ustidan g'aybat qilishga bo'ladi deb qaragan. 1532 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Men palonchilardan dinimizdan bir narsa biladi deb qaramayman. Rivoyat qiluvchilarning biri bo'lsa Lays ibn Said. Bu ikkisi 1532 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Men palonchilarni dinimizdan bir narsa biladi deb qaramayman. Rivoyat qiluvchilarning biri bo'lgan Lays ibn Said bu ikkisi munofiqlarning ide deydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: munofiq kishilarning ishlarini bilmaydigan odamning ularning tashqi ko'rinishiga qarab oldidan ketmaslik uchun munofiqlarning g'aybatini qilishga bo'ldiganligi. 1533 hadis. Fatima bint Qays radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhissalomning qishga kelib, Abu Jahmi bilan Muaviya menga to'y qo'ydi dedim. Payg'ambar alayhissalom Muaviya bo'lsa namrat, pul yo'q odam, Abu Jahmi bo'lsa yelkasidan tushmaydigan odam, ko'p safar qilgan odam demoqchi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida Abu Jahmi ayollarni urg'oq odam dedi. Hadisning muhim nuqtasi: to'y qilmoqchi bo'lgan kishi qarshi tarafni surishtirganda oshirib o'tmay, rostchilik bilan uning kamchiliklarini deb berishning g'aybat hisoblanmaydiganligi. 1534 hadis. Zayd ibn Arqam radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, biz payg'ambar alayhissalom bilan birga safarga chiqqan edik. Kishilar safarda qiyinchilik duch keldi. Abdullah ibn Ubay Rasulullohning yanındagi kishilarga hech narsa bermanglar, ular tarab ketsin dedi. Va yana agar biz Madinaga qaytsak, eng aziz odam, eng xor odamni Madinadan chiqaradi dedi. Men payg'ambar alayhissalomning oldiga kelib bu ahvolni aytdim. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Ubayga odam avatdi. Abdullah ibn Ubay men undoq demadim deb qasam ichib turib oldi. Sahabeler Zayd payg'ambar alayhissalomga yolg'on aytibdi deyishdi. Ularning bu so'zi menga qattiq ig'ir keldi. Hatto Alloh taolo mening rostchiligim to'g'riliq, munofiqlar sening oldinga kelgan chaqda degan oyatlar nozil qildi. Payg'ambar alayhissalom munofiqlarni tavba qilishga chaqirdi. Ular tavba qilishdan bosh tortdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: munofiq va xoinlarning sirrini oshkorlashga bo'ldiganligi va bunday qilishning g'aybat hisoblanmaydiganligi. 1535 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Abu Sufyanning ayoli Hindi payg'ambar alayhissalomning huzuriga kelib, Abu Sufyan pixsiq odam, u menga va bolamga yetirib nafaq bermaydi. Faqat uningga bildirmay el olgan narsamni qo'shsam andi yetidi dedi. Payg'ambar alayhissalom o'zingga va bolamga kifoya qilarak olsang bo'ladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: er ayol shariatning hukmi bo'yicha fatvo so'ragan vaqtda bir-birining aybini aytsa bo'ldiganligi. Ikkinchi, eri ayoliga berishga tegishli nafaqani bermasa, ayoli erining ruxsatsiz moldan o'z haqqini olsa bo'ldiganligi. Bismillah va alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, yaxshi bo'lsin o'qib 651-bet 257-bobga kelgan davomlashtiramiz. Cheg'imchilikning haromligi to'g'risida. Alloh taolo bundoq degan:
G'ayvatxo'r suxanchiga itoat qilmag'in. Qur'oni Karim Sura Qalam 11-oyat. Alloh taolo yana mundaq degan: U qandoq bir so'zni qilmasin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib kuzatib turadi. Qur'oni Karim Sura Qaf 18-oyat. 1536-hadis. Huzayfa radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Suxanchi odam jannatga kirmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: chaqimchi chaqimchilikning haromligini bilib turib, chaqimchilikni halol sanasa, jannatga kirolmaydiganligi. Agar haromligini bilib turib, osiylarcha chaqimchilik qilib solsa, jannatga tunji qitim kirgishlar bilan birga kirolmaydiganligi. 1537-hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom ikki qabrining yonidan o'tib ketib mundaq dedi: Bu ikki qabrdagilar azob chekishibdi. Azob chekish cho'ng gunoh sababidan emas. Durust, balki u cho'ng gunohdir. U ikkisining biri chaqimchilik qiladi, yana biri bo'lsa suydik tishlab ketishdan saqlanmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, chaqimchilikning harom ekanligi va qabrda azoblanishga sababchi bo'lgan cho'ng gunohlarning qatorida ekanligi. Ikkinchi, kichik tahorat qilganda o'zini daldiga ilish va suydikdan tozalanish lozimligi. Uchinchi, qabr azobining isbotlanishi va suxanchilikning suydikdan saqlanmasligining shundaqla kichik tahorat qilganda kishilardan daldalanmasligining qabr azobiga sabab bo'lganligi. 1538-hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Men sizlarga bo'htonning nimaligini aytib bermaymi? U suxanchilikdan kishilarning o'ttirisida so'z chechak paydo qilishdan iboratdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: chaqimchilikda ogohlantirish, chaqimchilikning tafriqchilik va dushmanlashishga sabab bo'lganligi. 258-bob suxanchilikdan cheklash to'g'risida. Alloh taolo yana mundaq degan: Gunohga va zulmga yordamlashmanglar. Qur'oni Karim Sura Maida 2-oyat. 1539-hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Menga sahobilarimdan hech odam birov ustida so'g'anchilik qilmasin. Shubhasizki, men sizlarning oldinglarga dilim sog'lom chiqishni soqtiraman. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: boshqalarning aybini ifshqa va boshqalarning nuqsonlarini kechirishga rag'batlantirilgan. 259-bob 200-chilikni so'kish to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yushiradi. Alloh taolodan xijil bo'lib yushirmaydi. Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ularning qilmishlarini Alloh tomonidan bilguchidir. Qur'oni Karim Sura Nisa 8-oyat. 1540-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bayqaysizlarki, kishilar qonga o'xshaydi. Shariat ahkomlarini bilsalar, ularning jahiliyat davridagi yaxshilari islomiyat davridami yaxshi hisoblanadi. Kishilarning yaxshilari mansab tutishni eng yoqtirmaydi. Ularga bir yuzi bilan keladigan 200-chi odamlarning kishilarning eng yomon ekanligini bayqaysizlar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, jahiliyatda isil hisoblangan kishilarning musulmon bo'lgandan keyin shariat ahkomlarini o'rgangandan keyin texim isil bo'lib ketganligi. Ikkinchi, kishilar orasidagi mansabga loyiq kishi mansabga berilmaydigan kishi ekanligi. Chunki undaq kishining mansabga erishsa, Alloh taoloning belgilamlari bo'yicha ish olib berishga erishman kelganligi. Uchinchi, bir turkum kishilarning yoniga kelib, men sizlardan deb yana bir turkum kishilarning yoniga berib, men ular bilan birga emas, sizlar bilan birga deydigan 200-chi kishilar odamlar ichidagi eng eski kishilar hisoblanganligi. Ablashtirish uchun ikki tarafga boradigan kishining yaxshi kishi ekanligi. 1541-hadis. Muhammad ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, kishilar uning buvisi Abdullah ibn Umarga biz ishbeshlarimizning oldiga kirganda, ularning yaxshi gapini qilib, ularning yenidan chiqibla ularning yomon gapini qilamiz deganda, Abdullah biz buni payg'ambar alayhissalomning zamonida 200-chilik deb qaraydik dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, boshqalarning oldidami, keyindami rasul bo'lish sodiq mo'minlarning ishi, ammo boshqalarni aldab maqtab keyindan ayblaydigan ish qo'rqinchoq munofiqlarning ishi. Ikkinchi, musulmon kishi hukmdorlarga nasihat qiladi. Foyda manfaatga erishish uchun o'zini xor qilmaydi. 260-bob yolg'onchilikning haromligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan:
Bilmeydigan narsanga ergashma. Ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim dema. Qur'oni Karim sura Isro 36-oyat. Alloh taolo yana bunday degan: "U qandaq bir so'zni qilmasin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib kuzatib turadi." Qur'oni Karim sura Qaf 18-oyat. 1542 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: Rastçılık kişini yaxşılıqqa yeteklaydi. Yaxşılık kişini cennetke elib baradi. Kishi haqiqatan rost so'zlayversa, barbara rastçılık qatoriga o'tadi. Yolg'onchilik kishini gunohga yeteklaydi. Gunoh kishini do'zaxga elib baradi. Kishi haqiqatan yolg'on so'zlayversa, Alloh taoloning dargohida kazzob deb yoziladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, rastçıl bo'lishga va rastçılıkka ko'ngil bo'lishga rag'batlantirilgan. Chunki davomli rastçıl bo'lgan kishi rastçılık bilan taniladi. Ikkinchi, yolg'onchilik qilish va uning salqarashdan ogohlantirilgan. Yolg'onchilik eng ziyonli ish, ammo rostchilik bo'lsa eng foydali ish. Uchinchi, rostchilik kishini jafo-mushaqqatlar oldida qaysar bo'lishga undaydi. Yolg'onchilik bo'lsa shu kishining qiyinchilikdan qo'rqadiganligi va o'ziga ishonch yo'qligini ko'rsatadi. To'rtinchi, biror ishga odatlanib shuni bilganda bu ish shu kishining odatiga aylanib, shu xislat bilan kishilar orasida taniladiganligi. 1543-hadis. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Mundaq 4 xususiyat bor. Kimda mushu 4 xususiyat bo'ladi ekan, uni tark etmaguncha, uningda munofiqdan bir xususiyat bo'lgan bo'ladi. Bu 4 xususiyat yolg'on so'zlamak, va'da xiloflik qilmoq, qilgan to'xtamni buzmoq, jidallashganda ig'zini buzmoq. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: yuqorqi nachar xususiyatlardan yiroq bo'lish, chunki u xususiyatlar munofiqning alomati ekanligi. Ikkinchi, yuqorqi 4 xususiyatning hammasi biror kishi tang tepilsa, u kishining kamko'tsiz munofiq bo'lganligi. 1544-hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki ko'rmagan ishni yolg'ondan ko'rdim desa, u qiyomat kuni 2 tal arpini bir-biriga juplab chigishga majbur qilinadi. U uni hargizmi chigelmaydi. Kimki o'zining anglashini yoqtirmaydigan yoki o'zi qochadigan xalqning so'ziga quloq soladi ekan, qiyomat kuni uning qo'liga qo'shin qo'yiladi. Kimki jonliq narsalarning rasmisiz ekan, qiyomat kuni azob qoladi. Uningga jon kirgizishga zo'rlandi. Uningga jon kirgizilmaydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ko'rmagan ishni ko'rdim deb yolg'on so'zlagan kishilarga qattiq ogohlantirish berilgan. Chunki bunday qilish Alloh taologa va kishilarga yolg'on aytganlik bo'ladi. Ikkinchi, tinglash va boshqalarning so'zlarini o'g'irlashdan anglashdan ogohlantirilgan. Uchinchi, har odamning amaliga yarasha savob yoki jazo berilganligi. To'rtinchi, rassomlarga qattiq ogohlantirish berilgan. Chunki ular yaratquchi Alloh taoloning qudratini talashmoqchi bo'lgan. 1545-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ko'z ko'rmaganni ko'rdim deyish eng cho'ng yolg'onchilikdir. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu hadisda o'yvoqchiga to'g'riliq bo'lsin yoki tush to'g'riliq bo'lsin, yolg'onni to'qishda ogohlantirilgan. 1546-hadis. Samura ibn Jundub radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom sahobalariga sizlardan tush ko'rgan odam bormi deb ko'p aytadi. Shuning bilan Alloh taolo qolgan odamlar payg'ambar alayhissalomga tushlarini bayon qiladi. Payg'ambar alayhissalom aytganda bizga mundoq deb bergan: Kechisi 2 farishta kelib meni turg'izib, menga yur dedi. Men ular bilan yurdim. Biz o'ng'isida yotgan bir odamning yoniga keldik. Uning ustida bir odam toshni tutib turardi va tosh bilan uning ustiga tashlanib, kallasini yanjiydi. Tosh dumlab uning oldiga keldi. Urug'chi odam toshni ilib, urug'chining kallasini saqib, asli kelgisi kutib turardi. Uning kallasi asli kelgandan keyin yana avvalgidek uning ustiga tashlanib, kallasini yanjiydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Men farishtalarga subhanalloh, bu 2 odam nima odam desam, farishtalar menga yur dedi. Biz yurib o'ng'isida yotgan bir odamning yoniga keldik. Bir odam uning ustida turib, yuzining bir tarafiga kelib, kanari bilan uning javg'idan, burnidan va ko'zidan bo'yniga tilatdi. Abu Rajanining rivoyatida tilatdi degan so'zning o'rniga yaratdi degan so'z ishlatilganligi ma'lum. Ondan ikki yuzining ikkinchi tarafini shundoq qilatdi. Bu tarafini tilib bo'lguncha avval
tutulgan tarafi saqayıp eslik keletdi. Eslik kelgen tarafini yana avvalqidek tutatdi. Men subhanallah, bu ikki odam nima odam desem, farishtalar yur dedi. Biz yurib tunurga o'xshaydigan bir go'danga keldik. Samura Jundubning esida qolishicha, payg'ambar alayhisalom mundoq degan: "Go'dangdan qiyochi yangilanib turadi. Go'danga qarasak qip-yalang'och ayollar bor ekan. Ularning osti tarafidan o'tma yolqin kelib turibdi. Bu yolqin ularga yetib kelganda, ular vaqirishib ketadi. Men farishtalardan bular kim deb so'radim. Farishtalar menga yur dedi. Biz yurib bir o'stanga yetib keldik. Samura Jundub aytdiki, esimda qolishicha payg'ambar alayhisalom mundoq degan: "O'stan qandoq qizil edi. O'stangda bir odam o'zib yuradi. O'stangning qirqida bir odam bo'lib, u yana nurg'un tashig'ib olgan edi. Heliq o'stangda o'zib yurgan odam tashig'ib olgan odamning oldiga kelib og'zini ochadi. U uning og'ziga bir tosh silib qo'yadi. U berib o'stangda yana uzatdi. Ondan uning oldiga yana qaytib keladi. Har qaytib kelganda og'zini ochadi. U uning og'ziga tosh silib qo'yadi. Men farishtalardan bular kim deb so'radim. Ular menga yur dedi. Biz yurib nihoyat qabih suratli bir odamning yoniga keldik. Uning yanında bir o't bo'lib, u o'tni qo'chiydi va atrofda o'ynab yuradi. Farishtalardan bu odam kim, bu nima odam deb so'radim. Farishtalar menga yur dedi. Biz yurib o'simliklar egiz o'sgan, bahorning xilma-xil gulchichaklari bilan to'lgan bir bog'chaga keldik. Bog'chaning o'rtasida bo'yining egizligidan beshini ko'targili bo'lmaydigan egiz bir odam turibdi. Uning atrofida nurg'un bolalar turibdiki, bundoq ko'p bolalarni zodi ko'rmagandim. Farishtalardan bu kim, ular kimlar deb so'radim. Farishtalar menga yur dedi. Biz yurib shundoq cho'ng boqqa yetib keldikki, bundoq cho'ng va chiroyli bog'ni zodi ko'rmagan edim. Farishtalar meni boqqa kirgin dedi. Biz boqqa kirib, oltin kesak bilan kumush kesakdan silingan bir shaharga yetib bordik. Shaharning darvozasiga berib, yechib berishini talab qildik. Bizga shaharning darvozasi yechib berildi. Shaharga kirdik. Bu shaharda bizni badallarining yarmi eng chiroyli, yarmi eng qabih bo'lgan kishilar kutib oldi. Farishtalar ularga beringlar, ash o'stanga tushinglar dedi. Qarasak, to'g'risi qo'tgan bir o'stang turibdi. Oqliqda uning suvi go'yo sutdek edi. Ular o'stanga berib tushdi. Ondan bizning yanimizga qaytib keldi. Ularning badanidagi qabihlik yo'qolib, ular eng chiroyli shaklga kirgan edi. Farishtalar menga bu sening manzilgohing adni jannati bo'ladi dedi. Ko'zimni yuqoriga tikib qarasam, oq bulutdek bir saroy turibdi. Farishtalar menga mana bu sening o'rning dedi. Men farishtalarga sizlarga Alloh taolo baxт ato qilsinki, meni qo'yitinglar, uningga kiraman dedim. Farishtalar menga hozir kirish bo'lmaydi, uningga kelajakda kirasan dedi. Men farishtalarga kechidan buyon ajoyib ahvollarni ko'rdim. Ularni deb bersanglar dedim. Farishtalar menga ulardan seni xabardor qilib qo'yayli. Sen oldida ko'rgan kallasi tosh bilan yanjilayotgan odam Qur'onni o'rganib tashlayotgan va farz namozning vaqtida uxlaydigan odamdir. Sen ko'rgan chavg'ay burun va ko'zlardan tortib bo'ynigacha tilinayotgan odam atiganda uydan sirtqa yolg'on yovdoqlarni taqgan odamdir. Tunurga o'xshaydigan go'danga turgan ayollar bo'lsa poshvozlardir. Sen ko'rgan o'stangda uzayotgan, og'ziga tosh solinayotgan odam bo'lsa jazonxo'rdir. O'tning yanida turib, uni qo'chayotgan va atrofida o'ynab turgan odam do'zaxga mas'ul farishta malikdir. Bog'da turgan egiz bo'yliq odam Ibrohim alayhissalomdir. Uning cho'risidagi bolalar islom tabiati bilan tug'ilganlardir dedi. Samura mundoq deydi: Musulmonlardan biri: "Ey Rasululloh, mushriklarning bolalari shularning qatoriga kiramdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Mushriklarning bolalari shularning qatoriga kirdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom ondan mundoq dedi: "Farishtalar badallarining 20 chiroyli, 20 qabih kelgan kishilar yaxshi ishlarga yomon ishlarni aralashtirib qilganlardir. Alloh taolo ularni kechirsin" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Qur'onni yodlab bo'lib unutib qolishdan va uning amal qilolmaslikdan qattiq ogohlantirilgan. 2. Farz namozga o'rinliq qilish, yolg'onchilik qilish, zino fohish qilish va jazoni yeyishdan qattiq ogohlantirilgan. Shundaqla yuqori ishlarni qiluvchilarning ig'ir azob duchor bo'lganligi bayon qilingan. 3. Payg'ambar alayhissalomning o'rni, shahidlarning fazilati va ularning Alloh taoloning nazarida martabasi bayon qilingan. 4. Do'zaxdagi azobning va jannatdagi ne'matning shubhisizki haq ekanligi bayon qilingan. 5. Bu hadisda payg'ambar alayhissalomning oxiratning nurg'un ishlarini ko'rganligi bayon qilingan. Yaxshilar bog'chisi 659-bet, 261-bob. Yolg'on aytish durust bo'ladigan o'rinlarni bayon qilish to'g'risida. Yolg'on so'zlash aslida harom bo'lsa-mu, lekin ba'zi ahvollarda muayyan shartlar ostida yolg'on so'zlash durust bo'ladi. Buni men Zikrlar nomli kitobimda bayon qilgan edim. Uning xulosasi shuki, so'z inson maqsadini ifodalash ishlatilgan quroldir.
Her qandaq yaxşı maqsadni yalğan aytmay turib eriş mümkün bolgan bolsa, bununğa yalğan aralashtirиш haram sananadi. Eğer ununğa yalğan aralashtirmay eriş mümkün bolmasa, yalğan aralashtirиш durus boladi. Yalğan sözleşning zörürlüki şunun qarab boladiki, bir maqsadning asıl bulushi mubah boladigan bolsa, yalğan aytish mubah boladi. Eğer yalğan sözleşki tegishli boladigan ishda yalğan sözleş tegishli boladi. Birer musulman onu öldürüp etmekçi bolgan yoki mal-mulkini tatib almoqchi bolgan zalimdan yushinib olgan bolsa, bilgen kishilarning onu yushinganligini zalimlarga aytib bermay yalğan aytishi vojibdir. Shuningdek, bir kishiga boshqalar biror narsani amonat qo'ygan bolsa, zalimlar onu tatib almoqchi bo'lganda, u kishining amonatini saqlab qolish yuzasidan yalğan so'zlashi vojibdir. Bundaq ahvollarda butunlay yalğan aytmay, anglag'uchiga rost tuyulgan, amaliyotda yalğan bo'lgan ikki beslik so'zlarni po'ritib o'tib ketsa, bu butunlay yalğan aytgandan yaxshiroq bo'ladi. Bundaq ahvolda bu usulni qo'llanmay yalğan aytsimi harom bo'lmaydi. Ülemalar mundaq ahvolda yalğan so'zlashning durustligiga Ummu Kulsum radhiyallohu anha rivoyat qilgan hadisni naql keltirdi. Ummu Kulsum radhiyallohu anha rivoyat qildiki, men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan. Kishilar orasini tuzash uchun yalğan gap qilgan kishi yalğanchi hisoblanmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslimdan qilingan yana bir rivoyatda mundaq deb bayon qilingan. Ummu Kulsum, men payg'ambar alayhissalomning kishilarning 3 ishdan yalğan ishlarda 3 ishdan boshqa ishlarda yalğan aytishga ruxsat qilganligini anglamadim, dedi. Yalğan aytishga ruxsat qilgan 3 ishning birinchisi urushdir. Urushda yalğan aytsa va hiyla ishlatsa bo'ladi. İkincisi kishilarning orasini tuzash uchun yalğan aytsa bo'ladi. Uchinchisi er-xotinlar bir-birining ko'nglini ko'tarish uchun, xushal qilish uchun ba'zi gaplarni qilsa, va'dalarni bersa bo'ladi. 262-bab o'ylanib so'zlash to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: bilmaydigan narsanga ergashma, ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim dema. Qur'on Karim Sura Isro 36-oyat. Alloh taolo mundaq degan: u qandoq bir so'zni qilmasin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib kuzatib turdi. Qur'on Karim Sura Qaf 18-oyat. 1547-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kishining anglaganligi narsani so'zlab yurishning o'zi uning yolg'onchilik uchun yetarli dalildir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, xabarlarni aniqlash va anglagan so'zning hammasiga ishonavermaslik. Ikkinchi, Ibn Allon aytadi: hadisning ma'nosi kishini anglaganligi narsaning hammasini so'zlashdan ma'no qilgan. Chunki kishi rostni anglaydi, yolg'onni anglaydi. Shuning uchun kishi anglaganning hammasini so'zlasa, yolg'on aytgan bo'ladi. Chunki u anglaganning hammani aytish bilan bo'lmagan ishlarni bo'ldi deb xabar qilib soladi. 1548-hadis. Samura radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kimki yolg'onlikni bilib turib, biror so'zni meni dedi deb rivoyat qilsa, u yolg'onchilarning biridir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilingan so'zlarni, hadislarni aniqlash va uni rivoyat qilishdan burun uning to'g'riligini jazmlashtirish. Ikkinchi, yolg'onchi degan sifat yolg'on to'quvchi va yolg'onni kishilar orasida tarqatib yurgishlarga o'rtaq ishlatildi. 1549-hadis. Asma radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, u mundaq deydi: bir ayol payg'ambar alayhissalomga: ey Allohning payg'ambari, mening bir kundishim bor. Men uning oldida erim men bermagan narsalarni damlassam, men gunoh bo'lamdi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: berilmagan narsani berdi deb damlatgan kishi yolg'onchilikning 2 tonni kiygichiga o'xshaydi, dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: kishining yo'q ishlarni bor deb aytishi uning yolg'onchilardan qilib qo'ydiganligi. Ikkinchi, mumkin qadar ichi bilan teshining birdek bo'lishiga targ'ib qilingan. 263-bab yolg'on guvohlik berishning cho'ng gunohligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: yolg'on guvohlik berishdan saqlaninglar. Qur'on Karim Sura Haj 30-oyat. Alloh taolo mundaq degan: Parvardigoring bandalarni albatta kuzatib turg'uchidir. Qur'on Karim Sura Fajr 14-oyat. Alloh taolo mundaq degan: ular yolg'on guvohlik bermaydi. Qur'on Karim Sura Furqon 72-oyat. 1550-hadis. Abu Bakr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom: men sizlarga eng so'ng gunohi kabirni deb beraymi dedi. Biz bo'ludi ey Allohning elchisi dedik. Payg'ambar alayhissalom: Allohga sherik keltirish, ota-onani qo'g'ishish dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'linib o'tirgan edi. U rusunib o'tirib: "Agah bo'linglarki, yolg'on guvohlik berish
Agah bulunlar ki yılgan guvohlik berish deb bu so'zni tekrar aytib ketdi. Biz koshki payg'ambar alayhissalom to'xtab qolgan deyishib ketdik. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: yolg'on so'zdan va yolg'on guvohlik berishdan qattiq ogohlantirilgan. Payg'ambar alayhissalomning agah bulunlar ki yolg'on guvohlik berish degan so'zni takrar aytishi yolg'on so'z va yolg'on guvohlikning ummat uchun xatirining cho'ngligini, qiyomat kuni yolg'on guvohlik berishning qattiq azob qoldirligini ko'rsatadi. Ikkinchi, Allah eng g'azablangan gunohlar. Allohga sherik keltirish, uningdan qolsa ota-onani qag'ishtirish, uningdan qolsa yolg'on so'z va yolg'on guvohlik berish. Yolg'on so'z va yolg'on guvohlikning Allohga sherik keltirish bilan bir qatorda kelishi bu gunohning nihoyat qabih va yirginishligini va buning jamiyatga ig'ir buzg'unchilik va zo'r ziyonlarni keltiradigan ko'rsatadi. 264 bab inson yoki hayvonning nomini tilga olib la'nat aytishning haromligi to'g'risida. 1551 hadis. Abi Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: kimki islom dinidan boshqa dinni yolg'ondan ulug'lab qasddan shu din bilan qasam ichsa, u odam o'zining dinidek bo'ladi, iymondan ajraydi. Kimki o'zini tig' bilan o'ltirib olsa, u odam do'zaxda shu tig' bilan azoblanadi. Kimki qo'lida bo'lmagan narsaga Allohning oldida va'da qilsa, vafo qilmasa gunoh bo'lmaydi. Mo'minga la'nat aytish uni o'ldirganga o'xshash. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Alloh taolodan g'ayri bilan qasam qilishdan ogohlantirilgan, o'zini o'ldirishning harom ekanligi va o'zini o'ldirib olishning qiyomat kuni o'zini takror o'ldirishdan iborat o'z qilmishining o'qishi bilan azoblanganlik bayon qilingan. Ikkinchi, o'z igdorchiligida emas narsani nazar qilsa, o'ziga majburiyat qilsa, uni o'rnashning vojib bo'lmaydiganligi. Uchinchi, musulmonga la'nat qilish qarg'ashning odam o'ldirgan bilan o'xshash ig'ir jinoyat ekanligi. 1552 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: ko'p qarg'ash kamil musulmonning ishi emas. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bek ko'p qarg'ash Allohni tasdiqlash va iymonning kamilligiga zid ekanligi bayon qilingan. 1553 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: ko'p qarg'aydigan kishilar qiyomat kuni shafaat qilishga va guvohlik berishga yaramaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu hadisda dunyoda boshqalarni qarg'ashni odat qilib olgan kishining fosiq ekanligiga va uning guvohligini qabul qilmaydiganligi, qiyomatda shafaatga erishmaydiganligi so'zlangan. 1554 hadis. Samura radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh sana la'nat qilsin, Alloh sana g'azab qilsin, do'zaxiy bo'lib ketgaysan deb o'zaro qarg'ashmanglar. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu hadisda Xudoning la'nat qilishi yoki g'azabga qilish va yoki do'zaxiy bo'lib ketishni tilab duo qilishni cheklangan. 1555 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: mo'min odam kishilarga til tekkizmaydi, kishilarni qarg'amaydi, yomon so'z qilmaydi va so'ran qisolmaydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: yuqorqi sifatlar mo'minning iymonini ojizlashtiradiganligi, hatto uni iymondan chiqib ketish girdobiga ilib boradiganligi uchun ayblangan. 1556 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: qandoq bir banda biror narsani qag'isa, qarg'ishi osmonga o'rlaydi. Qag'ishining oldida osmonning darvozalari taqiladi. Ondan zaminga tushadi. Zaminning darvozalari uning oldida taqiladi. Ondan o'ng sol tarafga buriladi. Hech bir joy topolmaganda qarg'ish qilingan odamning tarafiga boradi. Agar shu qarg'ishga loyiq bo'lsa, uning oldida to'xtaydi. U odam uningga loyiq bo'lmasa, qarg'ish qiluvchining o'ziga qaytadi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, la'nat haqiqiy gunoh egasi qartilmasa, aytilgan la'natning la'nat aytquchining o'ziga inib qoldiganligi. Ikkinchi, to'liq qarg'ashning payg'ambar alayhissalomning sunnatiga, mo'minning axloqiga zid ekanligi. 1557 hadis. Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom safar ustidagi chig'ida ansariylardan tugi mingan bir ayol tugisining qaqshab uni qag'idi. Uni olgan payg'ambar alayhissalom tugining ustidagi yuk taqni elitib uni qo'yib beringlar. U boshqalar tarafdan qarg'aldi dedi. Imron aytdiki, men u tugining kishilar orasida yurganligini, hech kimning uning daxl tarz qilmaganligini ilm ko'rgandek bo'lyapman. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qarg'ashdan hatto hayvonlarni qarg'ashdimi ma'ni qilinganligi.
Ikkinchi, hayvonlarga qarta savrchan bo'lish, ularga yaxshi muomala qilish kerakligi. 1558 hadis. Abu Barza radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, safarda bo'yiga yetgan bir qiz kishilarning narsa keraklari ortilgan bir to'g'ga minib ketayotdi. Bir chog'da u qiz payg'ambar alayhissalomni ko'rib qolib, o'zini neritay desa, tog' yo'li tor kelib qoldi. Shuning bilan u qiz to'gisini devatgandan keyin, ey Alloh, bu to'g'ga la'nat qilgan dedi. Payg'ambar alayhissalom buni anglab, la'nat qilingan to'g'ga bizga amroh bo'lmasin dedi. Muslim rivoyat qilgan. Bu hadis ma'nosi tushunsizdek tuyuldi. Haqiqatda bu hadisning ma'nosida mujmallik yo'q. Bu hadis faqat bu tugining ularga amroh bo'lmasligi aytilgan. Bu so'zda tugini setish, uni so'yish va payg'ambar alayhissalom amroh bo'lmagan chog'da menish cheklanmaydi. Balki ularning hammasining durustligi chiqadi. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, la'nat qilishdan, qarg'ashdan ogohlantirish. Bid'atchi va fosiq kishilarga amroh bo'lishdan saqlanish lozimligi. Chunki ular la'nat qarg'ashning obyektlari bo'lib qolganligi. Ikkinchi, bu hadisda tugini o'z mayli qo'yib berishning ko'zdan dalili yo'q. Chunki islomda tugini mayli qo'yib beradigan odat yo'q. 265-bob gunohkorlarning ismini atamay la'nat o'qishning durustligi to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: Rastla Allohning la'nati zolimlarga bo'ladi. Qur'oni Karim Sura Hud 18-oyat. Alloh taolo bunday degan: bir jakarchi ularning orasida bunday deb jakarlaydi: zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Qur'oni Karim Sura Araf 44-oyat. Payg'ambar alayhissalomning sahih hadislarida Allah chaç ulug'chiga va ulatqichiga la'nat qilsin, jazonixo'rga la'nat qilsin, surat suzuvchiga la'nat qilsin, zaminning chegaralarini o'zgartirishlarga la'nat qilsin, tuxumchalik narsa bo'lsa-mu o'g'ilgan kishiga la'nat qilsin, ota-onasining qarg'ishiga sabab bo'lganlarga la'nat qilsin, Allohning nomidan boshqani tilga ilib mol bo'g'izganlarga la'nat qilsin. Madinada biror bid'atni paydo qilgan kishiga panohlik bergisiga Allohning farishlarining va barliq kishilarning la'nati bo'lsin. Ey Alloh, Ri'la, Zakvan, Usayya qabilalariga la'nat qilgin. Ular Alloh va Allohning rasuliga osiylik qildi. Alloh Yahudilarga la'nat qilsin. Ular payg'ambarlarning qabrlarini masjid qilib oldi. Erlardek bo'lib olgan ayollarga, ayollardek bo'lib olgan erlarga la'nat qilsin deyilgan. Bu so'zlarning ba'zi Sahih Buxoriyda, ba'zi Sahih Muslimda topiladi. Bu yerda faqat qisqacha to'xtaldim. Ularning to'lisini Xudo xolasa bu kitobning munosabatli boblarida bayon qilaman. 266-bob biror musulmon odamni naq qilishning haromligi to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: Müminler ve müminlerge kılmagan işlerini çaplap, ularını rençtirganlar şu bohtanını ve roşan günahını üstüge artı olgan buludu. Kur'an-ı Kerim Sure Ahzab 58. ayet. 1559. hadis. İbn Mesud radıyallahu anhu'da rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam Müslümanın tulaş fasıklıktır, onu öldürüş küfürlüktür degen. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktası: Müslümanға la'nat aytish va uni o'ltirish cheklangan. Chunki bunda qilish ne'matga tuzkurlik qilish va qirnashliqni ado qilmaslik bo'ladi. Imom Tabariy aytadi: La'nat o'qish bilan o'ltirish o'tirishga o'xshash shuki la'nat qilish Alloh taoloning rahmatidan yiroq qilinishdir. O'ltirish bo'lsa hayotdan yiroq qilinishdir. 1560 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'da rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini anglagan. Kimki yana bir adamni fasık ve kafir deb tillaydigan, tillangan adamda mazkur sifatlar bo'lmasa, bu tillangan adamning o'ziga yenib qoladi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Ibn Allon aytadi: Bu hadisda fasık emas kishilarni fasık degan kishining o'zining fasık bo'lib qolganligi. Ya'ni u kishi Allohning itoatidan chiqib ketgan bo'ladi. Agar bu qilmishda ching tursa, haqiqatan fasık bo'lib ketish ehtimolligi bor. Ikkinchi, mu'minni kafir deyishni Alloh sangan odamning degan gapi o'ziga yenib qolganligi. 1561 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'da rivayet kılınadı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Ikki odam tillashgan bo'lsa, gunoh boshtilgan odamga bo'ladi. Tillanğuchi haddidan oshirib etsa, gunoh uningga bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qisosni elishga bo'lganligi, lekin sabr qilish va afv qilishning afzalligi. Imom Navaviy mundaq deydi: Tillashgan ikki odamning gunohi tillanğuchi qarshi tarafni besib tushish uchun ablashmasala dastlab tilgan odamga bo'lganligi.
Allah Taala mundaq degan: kimki aziyatga sabr qilsa, Allohning roziligi uchun intiqom olmasa, bu albatta marg'ub ishlardandir. Qur'oni Karim Sura Shura 43-oyat. 1562 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalomning huzuriga aroq ichgan bir odam elib kelindi. Payg'ambar alayhissalom uni urunglar dedi. İçimizden ba'zilar qo'li bilan urdi, ba'zilar oyog'i bilan urdi, kiyimi bilan urdi. U odam qaytibdi, ba'zilar Alloh seni xor qilsin dedi. Payg'ambar alayhissalom undaq demanglar, uning qarshi shaytonga yordam bermanglar dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning nuqtalari. Mühim noktaları. Aroq ichkichining jazosini qamchidan boshqa qo'l, kiyim-kechak qatorliq narsalardan urib ijro qilsin bo'lganligi. Ikkinchi, asi bandalarga ularni Xudoning rahmatidan yiroqlashtirib, shaytonning damiga tushirgan so'zlardan beddua qilmaslik. Uchinchi, islomdagi jinoiy jazo azoblash emas, balki adablash ekanligi. 1563 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim. Qandaq bir kishi o'zining qulini zina qildi deb qaralsa, u odam degandek bo'lmasa, qiyomat kuni qaralgan odamga shariat hukmat chaplig'i bo'lgan jazo turg'izildi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Alloh taolaning mukammal adolatining kamolatini ko'rsatish uchun qiyomat kuni qul chakallarga zulm qiluvchiga hatto til haqorat bilan bo'lsa-mu Allohning azobi bo'lganligi. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, kitobimizni o'qib 267-vaqtga kelgan davomlashtiramiz. Yaxshilar bog'chisi 667-bet, 267-bob o'lganlarning nohaq va diniy zaruriyatsiz tillashning haramligi to'g'risida. Diniy zaruriyat deganlik o'lgichilarning qilgan yomon ishlari va paydo qilgan bid'atlari va shuningga o'xshashlar agishdan ogohlantirish deganlikdir. Bu haqdagi oyat va hadislar ilgari vaqt o'tdi. 1564-hadis. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: o'lgan kishilarni haqoratlamanglar, chunki ular ilgari qilgan amallarining natijasini ko'rdi. Buxoriy rivoyat qilgan. 268-bob boshqalarga azor berishdan cheklash to'g'risida. 1565-hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: so'zi va harakati bilan musulmonlarga ziyon zahmat yetkazmagan odam haqiqiy musulmon hisoblanadi. Cheklagan narsalarni tark etgan odam haqiqiy muhojir hisoblanadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, musulmonlarni ziyonga uchratadigan barliq ishlardan yiroq bo'lish. İkinci, kamil musulmonlikning ifodasi nafsini gunohdan poklash ekanligi. Haqiqiy hijrat bo'lsa, gunohlarni tark etib, toat ibodat bilan bo'lish kerak ekanligi. 1566-hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: do'zaxdan yiroqlashtirib, jannatga kirgizilishni yoqtiradigan odam cho'qim Allohga, oxirat kuniga ishonishi kerak. Yana kishilarning o'ziga qanday muomala qilishni yoqtirsa, o'zimi kishilarga shunday muomala qilsin. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, o'lib ketguncha iymonida mustahkam turish va yaxshi amallarni davomlashtirishga buyurilgan. Alloh taolo mundaq degan: faqat musulmon petinglarcha o'linglar. Qur'oni Karim Sura 132-oyat. Ikkinchi, musulmon odam boshqalarning o'ziga qanday muomala qilishni yoqtirsa, o'zining boshqalarga shunday muomala qilishni lozimligi. 269-bob. Düşmanlashish, munosabatni uzish va ta'sir qarshi yurishdan cheklash to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: Müminler hakikaten dinde qarindoshlar. Qur'oni Karim Sura Hujurat 10-oyat. Alloh taolo mundaq degan: Müminlerga kuyinilgan, kuffarlarga shafqatsiz. Qur'oni Karim Sura Maida 54-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq degan: Muhammad Allohning rasulidir. Uning bilan birga bo'lgan müminlar kuffarlarga qattiqdir, o'zaro kuyimchandir. Qur'oni Karim Sura Fath 29-oyat. 1567-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: dushmanlashmanglar, asar qilishmanglar, ta'til qarishib yurmanglar, munosabatni uzishmanglar, Allohning qarindosh bandalaridan bo'linglar. Bir musulmon uchun o'zining qarindoshining adovat yuzasidan gap qilmay 3 kundan ortiq tashlatishi halol bo'lmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ittifoqsizlik, tafriqchilik va ojizlik olib boradigan ishlarni cheklash. Ikkinchi, musulmon kishining qarindoshini 3 kundan ortiq salom qilmay tashlatishining harom ekanligi. 1568-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan:
Jannatning darvozalari dushanba, payshanba kun ochiladi. Allohga hech narsani sherik keltirmagan har bir bandaga mag'firat qilindi. Faqat bir kishining qarinishi bilan o'ttirisida adovati bo'lsa, uningdan mustasno. Bu ikkisi yarashib bo'lsa kichik turinglar. Bu ikkisi yarashib qolsa kichik turinglar deyiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: shariat ruxsat qilgan sabablardan boshqa sababsiz boshqalar bilan üzülüp ketishdan cheklangan va adovat saqlash va boshqalar bilan munosabatni uzib qo'yish oxiratda jannatga kirishga to'sqinlik bo'lganligi. 270 bab hasad qilishning haromligi to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: yoki ular Alloh o'z fazlidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhisolamga berilgan payg'ambarlik hasad qilshamda? Qur'on Karim surasi 54-oyat. 1569-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: hasad qilishdan saqlaninglar, chunki hasad yaxshiliklarni o'tunni yalmab kuydirib o'tgandek yo'q qiladi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi hasad qilishdan cheklanganligi va uning so'ng gunohlarining qatoridan sanalganligi. Chunki hasad o'tunni va shaxshimlarni yalmab ketgandek yaxshi amallarni tezla barpo qiladiganligi. 271 bab kishilarning ayıplarını izlashdan va boshqalarning anglab qolishini yoqtirmagan kishining so'zini o'g'irliqcha anglashdan cheklash. Alloh taolo bunday degan: "Mu'minlarning ayibini izlamanglar." Qur'on Karim sura Hujurat 12-oyat. Alloh taolo bunday degan: "Mu'minlar va mu'minlarga qilmagan ishlarni chaqlab, ularni ranjitadiganlar shu bo'xtonni va ro'shan gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi." Qur'on Karim sura Ahzob 59-oyat. 1570-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom gumonxo'rlikdan saqlaninglar, gumonxo'rlik so'zlarning eng yolg'on hisoblanadi. Kishilarning ayibini aqtirmanglar, tinglab yurmanglar, nafsaniyatchilik qilmanglar, hasad qilishmanglar, adovat qilishmanglar, maytatib yurmanglar. Allohning sizlarning buyurg'ini bo'yicha Allohning qarindosh bandalaridan bo'linglar. Musulmonning qarinishidir. Musulmon musulmonga zulm qilmaydi, uni xorlamaydi, kamsitmaydi. Taqvolik mana shu yerda, taqvolik mana shu yerda. Taqvolik mana shu yerda deb ko'kirkin ko'rsatdi. Ondan kishilarning musulmon qarinishini kamsitishi uning yomon odam ekanligiga yetarlikdir. Bir musulmonning yana bir musulmonning qiniga, obro'yiga va milliga chiqilishi haromdir. Alloh sizlarning tan qilishinglarga, suratlaringlarga, ish harakatlaringlarga qaramaydi, lekin sizlarning qalbinglarga qaraydi dedi. Yana bir rivoyatda hasad qilishmanglar, adovatlashmanglar, tinglab yurmanglar, bir-biringlarning ayibini izlashmanglar, mol bahosini qasddan o'stirib olmanglar va Allohning qarindosh bandalaridan bo'linglar degan. Yana bir rivoyatda bir-biringlarning savdosining ustiga savdlashmanglar, moy tatib yurmanglar, dushmanlashmanglar, hasad qilishmanglar, Allohning qarindosh bandalaridan bo'linglar degan. Yana bir rivoyatda birodarlaringlarning savdosini buzib tortib olmanglar degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Birinci, musulmonning o'z ara obro'yini va izzatini saqlashga, gumonxo'rlik qilmaslikka, ayibini aqtirmaslikka buyurilgan. Ikkinchi, boshqalarga zulm qilmaslik, boshqalarni yordamsiz qo'ymaslik, kamsitmaslik, haqoratlik qilmaslik, boshqalarning joniga, meliga va izzat nafsiga chiqilmaslik, qarindoshlikni saqlash kerakligi. Üçüncü, başqalarga ziyon selish maqsadida mol-bahosini o'stirilishning harom ekanligi. To'rtinchi, boshqalarning savdosini buzib, savdo qilishning harom ekanligi. Chunki bunday qilish o'zaro o'chmanlik va yiroqlashishga olib boradiganligi. 1571-hadis. Muaviya radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhisolamning bunday deyilganini anglagan. Shubhasizki sen musulmonlarning ayiblarini izlasang, ularni buzsan yoki buzishga tasqalasan. Abu Davud rivoyat qilgan. 1572-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, uning yoniga bir odam elib kelindi. Bu falon odam bo'lib, uning soqollaridan aroq temib turdi deyilganda, u biz kishilarning ayibini izlab yurishdan ma'ni qilgan, lekin biror ayib bizga oshkor bo'lib qolsa, uni tutamiz dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, sahobalarning islom dinining ana farmonlariga mahkam islashga erishgan ekanligi. Ikkinchi, gumonga tayanib jazo ijro qilmaslik, jazo ijro qilishdan burun jinoyat amallarini aniqlash kerakligi. 272 bab. Züruriyet bo'lmaganda musulmonlarga yomon o'yda bo'lishni cheklash to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: "Mu'minlarning aybini izlamanglar." Qur'on Karim sura Hujurat 12-oyat. 1573-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Gumonxo'rlikdan saqlaninglar, chunki gumonxo'rlik so'zlarning eng yolg'on hisoblanadi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kishilarga yomon o'yda bo'lishdan ogohlantirilgan. Ikkinchi, shariatdagi hukm va jazo gumon bilan emas, pok asosida yurgizilganligi. 273 bab musulmonlarni kamsitishning haromligi to'g'risida.
Allah Taala mundaq degan: "Ey müminler, bir qavm yana bir qavmni masxir qilmasin. Masxir qilgan qavm Allohning nazarida masxir qilg'ich qavmning yaxshiroq bo'lishi mumkin. Sizlarning oranglardagi ayollarmi o'zaro masxir qilishmasin. Masxir qilg'ich ayollar masxir qilg'ich ayollardan yaxshiroq bo'lishi mumkin. Bir-biringlarni ayblamanglar, bir-biringlarni yomon laqab bilan chaqirishmanglar. Imondan keyin fisq bilan atash, ya'ni mu'minni fosiq deb atash nima degan yomon? Mundaq nayi qilmagan ishlardan tavba qilmaganlar zolimlardir." Qur'on Karim Sura Hujurat 11-oyat. Allah Taala mundaq degan: "Kishilarni ayblag'ich suxanchiga voy." Qur'on Karim Sura Humada 1-oyat. 1574-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kishining musulmon qilinishini kamtishi uning yomon odam ekanligiga yetarlikdir." Muslim rivoyat qilgan. 1575-hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom qalbida zarrachilik takabburlik bir odam jannatga kirmaydi dedi. Bir odam haqiqatan kishi o'zining kiyimi va oyog'ining chiroyli bo'lishini yaxshi ko'rdi dedi. Payg'ambar alayhissalom shubhisizki Alloh go'zaldir, go'zallikni yoqtiradi. Takabburlik degan haqni inkor qilish va kishilarni kamsitishdir dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: yo'lsiz zakavullik cho'ng gunoh ekanligi, ozgina kibr shu kishini jannatga kirishdan mahrum qilib qo'ydiganligi. Kibrning alomati kishilarni ko'z ilmaslik va haqqa bo'ysunib bo'y egmaslik ekanligi. 1576-hadis. Jundub ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Bir odam Alloh bilan qasamki, palonni Alloh kechirmaydi" dedi. Ulug' Alloh palonni kechirmasligimga qasam qilgan kishi kimkan? Men uni mag'firat qildim. Sening amalingni bo'lsa bekor qildim dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Allah Taolaning bandalariga mag'firat va rahmatining keng ekanligi, boshqalarning kamsitidan ogohlantirilganligi. Yaxshilar bog'chisi 673-bet, 274-bob. Musulmonning beshiga kelgan kelishmaslikka xursand bo'lishni ma'ni qilish to'g'risida. Allah Taala mundaq degan: "Mu'minlar haqiqatan dinni qarindoshlardir." Qur'on Karim Sura Hujurat 10-oyat. Allah Taala mundaq degan: "Mu'minlar ustida yomon so'zlarning tarilishini yoqtiradigan odamlar shubhisizki dunyo va oxiratda qattiq azob qoladi." Qur'on Karim Sura Nur 19-oyat. 1577-hadis. Vasila ibn Asqar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Qarindishingning beshiga kelgan kelishmaslikdan xursand bo'lib ketmagin. Alloh taolo uning rahim qilib kelishmaslikdan qutuldirib, seni kelishmaslikka uchratib qo'ymasa yana." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: haqiqiy musulmon kishining qarindishining qayg'usiga qayg'uradigan, xushallikqa xushal bo'lgan bo'lishi lozimligi. 275-bob. Ko'rinishda shariatda usullashgan nasabga til tekkizishning haromligi to'g'risida. Ko'rinishda shariatda usullashgan nasabga til tekkizishning haromligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: "Mu'minlar va mu'minlarga qilmagan ishlarni chaplab, ularni ranjitadiganlar shu bo'xtonni va ro'shan gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi." Qur'on Karim Sura Ahzab 58-oyat. 1578-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kishilarda taralgan ikki turlik ish bor. U kimda bo'lar ekan, shu kishini kufrga olib boradi. Biri kishining nasabiga qarasiq tilakkish, yana biri meyitga unsilib yig'lash." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyitga yuqori ovoz bilan yig'lash va nasabga til tekkizishning ig'ir gunoh ekanligi, hatto bunday qilishning kufr bo'lganligi bayon qilingan. 276-bob. Aldamchilik va makkarlikni ma'ni qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: "Mu'minlar va mu'minlarga qilmagan ishlarni chaplab, ularni ranjitadiganlar shu bo'xtonni va ro'shan gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi." Sura Ahzab 58-oyat. 1579-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Kimki bizga qarshi qurol ko'taradi ekan, u bizga tava emas. Kimki bizga aldamchilik qiladi ekan, u bizga tava emas." Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda Rasululloh setish uchun qo'yilgan bir dava ochliqning yanida o'tib ketib, qo'lini ochliqning ichiga tiqqan edi, qo'li o'yinlik tegdi. Rasululloh: "Hey ochliq egisi, bu nima ish?" dedi. U kishi ochliq yomg'irda qolgan edi, "Ey Rasululloh" dedi. Rasululloh: "Undaq bo'lsa nemishqa o'l ochliqdan kishilarga kirgidek qilib ustiga chiqarib qo'ymading? Kimki hiyla ishlatgan, u bizga mansub emas" dedi. Hadisning muhim nuqtalari: 1. O'zaro qurol ko'tarishga va muomalada kishilarni aldashga bo'lmaydiganligi. Mol sotquchi agar molda ayib bo'lsa, xaridorga molning aybini oshkor etish kerakligi. 2. Hokim va shuning o'xshash qonun yuzbiruvchilarning bozorni nazorat qilib turishga va kishilarning mollarini naqay olgan aldamchilarni jazolashga mas'ul bo'lish kerakligi. 3. Ummatga ziyon selish uchun ularni qasddan aldash ummatga osiylik qilganlik va tanganlik bo'lganligi. 1580-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan:
Xaridarni qiziqtirish uchun yolg'ondan molni yuqori bahoda ele olmoqchi bo'lmanglar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: o'zaro pul biriktirib, xaridarni aldab, mol bahosini o'stira olmaslik kerakligi. Chunki bunday qilish aldamchilik bo'lganligi. 1581-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Rasululloh xaridarni qiziqtirish uchun molni yolg'ondan yuqori bahoda olmoqchi bo'lishdan qat'iy ma'ni qilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1582-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir odam Rasulullohga o'zining so'lchilikda aldanib qolganligini aytdi. Rasululloh kim bilan oldi-sotdi qilsang, uningga so'lchilikda yilishlik bo'lmaydi degan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sodada aldangan bo'lsa, mol qaytarish haqqi bo'lganligi. 1583-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kimki birovning ayolini yoki qulini aldab yo'ldan chiqarsa, u bizdan emas. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ayollarni yoki boshqalarning xizmatchilarini aldashning va yoki ular bilan erlar va xo'jayinlar o'rtasida so'qishlik qilishning harom ekanligi to'g'risida. Harom ekanligi. 277-bob va'daga vafo qilmaslikning haromligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: ey müminler, ahdilerge yani Allah bilen sizlerinin sizlerinin özara aranglardaki ahdilerge vefo kılınlar. Kur'an-ı Kerim Sure Maide 1. ayet. Allah Teala mundaq degan: ahdi vefo kılınlar. Ahdi üstüde elbette sual sorak kılınısılar. Kur'an-ı Kerim Sure Isra 34. ayet. 1584. hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhuma rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: mundaq to'sifat bor, kimni to'sifat bo'ladigan, ularni tark etmoqcha, u munofiq hisoblanadi. Kimni mush to'sifatdan bir tepilgan, uni tark etmoqcha, uning munofiqdan bir hisob bo'lgan bo'ladi. Birinchi, va'dasiga xiloflik qilmoq. Ikkinchi, yolg'on so'zlamak. Uchinchi, qilgan to'xtamni buzmoq. To'rtinchi, jidalashganda og'zini buzmoq. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, yuqorqi nachar sifatlar faqat munofiqlar bo'ladigan sifatlar bo'lib, mo'min kishi bu sifatlardan yiroq bo'lishi va o'zini pok tutishi lozimligi. Ikkinchi, isil axloq fazilat kuchlik imonga bog'langan bo'lib, u iymon mavjud bo'lsa mavjud bo'ladi. Agar iymon yo'q bo'lsa, isil axloqmi yo'q bo'ladi. Uchinchi, munofiqlik inson tabiatiga pasif bo'lib, jamiyatga ziyon keltiradiganligi. 1585-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagandim deydi. Va'dasiga vafo qilmagan har bir odam uchun qiyomat kuni vafosiz degan bayroq tiklandi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ahdini buzgan kishining qiyomat kuni texim rasvo bo'lishi va vafosizlikning butun xaloyiqlarda oshkorlanishi uchun uningga bir bayroq qarildiganligi. 1586-hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: va'dasi turmaydigan har bir kishining qiyomat kuni quyruqida bir bayroq bo'ladi. Uning va'dasiga vafo qilmaydiganligi qanchalik bo'lsa, u bayroq shuncha egilib yo'tiladi. Agah bo'linglarki, xalqqa boshliq bo'lgan odamning va'dasi turmasligidanmi cho'ngroq vafosizlik bo'lmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: xiyonatning bo'libmi xalifa yoki hukmronlarga xiyonatning ig'ir gunoh ekanligi bayon qilingan. Chunki u xalifa yoki hukmronlar xiyonat qilmaslikka, va'daga vafo qilishga qodir bo'lib, majburlangan emas. Ularning xiyonati butun jamiyatga ziyon keltirdi. 1587-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taolo aytdiki, 3 turlik odam qiyomat kuni mening dushmanim bo'ladi. Ularning birinchi xili men bilan qasam qilib va'da berib, va'daga vafo qilmagan odam. Ikkinchi xili bir odamni sotib pulini yegan odam. Uchinchi xili bir odamni yollab ishlatib ish haqqini bermagan odam. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, va'daga vafo qilish ozod bir odamni sotmaslikqa va ishlamchining haqqini berishga rag'batlantirgan. Ikkinchi, yuqorqi 3 xil ishni qilgan kishilarni qattiq azobda ogohlantirish. Birinchi xili Allohning bandalariga xiyonat qilib, Allohning muborak ism sifatining hurmatini buzish. Ikkinchi xili bu yerdagi maqsad savdo qilib pul undirish emas, balki mayli sotsin yoki pul undirsin, azod bir odamni egilib olish bo'lib, Alloh taolo azod odamni egilib olgan kishiga dushman. Uchinchi, kishining bir odamni badalsiz ish qilib kuchidan foydalanishi haqiqiy zulmdir. 278-bob bergan narsaga minnat qilishdan ma'ni qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: ey mu'minlar, bergan sadiqanglarni minnat qilish va aziyat yetkazish bilan bekor qilib o'tmanglar. Qur'on Karim Sura Baqara 264-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundaq degan: pul milini Alloh yo'lida sarf qilgan, orqasidan uning minnat qilmaydigan va xayr saxovatga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar. Qur'on Karim Sura Baqara 262-oyatning bir qismi. 1588-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: qiyomat kuni Alloh ularni xo'sh qiladigan gap qilmaydigan
rahmat ko'zi bilan qaramaydigan, gunohlarini poklamaydigan, ularga qattiq azob bo'ladigan 3 turlik odam bor. Abu Zar dediki, Rasululloh bu so'zni 3 qitim takrorlagandi. Abu Zar xora bo'lgan, ziyon tortadigan kishilar kim? Ey Rasululloh dedi. Rasululloh ishtinni so'rab mang'ichi, minnat qilg'ichi, yolg'on qasam bilan melning bozorini chiqarg'ichi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda ishtinni so'rab mang'ichi, ya'ni ko'z-ko'z qilib o'zining kiyimini va ishtinni o'shqini uzun qilib ko'rib olg'ichi dedi. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, minnat qilishning cheklanganligi, chunki minnat qilish saxovat qilgan kishiga azor berganlik va uni xo'rlaganlik bo'lganligi. Ikkinchi, akavorlik qilish niyatida kiyimini uzun kiyishning harom ekanligi. Agar akavorlik qilmay uzun kiysa makruh bo'lganligi. Uchinchi, sud uchun yolg'on qasam qilishning harom ekanligi. Chunki bunday qilish bu xuddi Buxoriy rivoyat qilgan bir hadis kelgandek yolg'on qasam molning bozorini chiqaradiganligi, ammo barkasini uchiritadiganligi. 279-bob maqtanchoqlikdan va boshqalarga chiqishdan ma'ni qilish to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: "Sizlar o'zinglarni pok hisoblamanglar. Alloh taqvodir bo'lgan odamni obdan biladi." Qur'on Karim sura Najm 32-oyat. Alloh taolo bunday degan: "Ayıplanganlar faqat kishilarga zulm qiladigan, ziminni nohaq ravishda fitna fasod taraydigan odamlardir. Ana shular qattiq azob duchor bo'ldi." Qur'on Karim sura Shura 42-oyat. 1589-hadis. İyaz radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Alloh taolo meni va sizlarni kamtar bo'lishga va birov-birovga chiqilmaslikqa, birov-birovga maqtanchoqlik qilmaslikqa amr qildi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisda ko'z-ko'z qilib faxrlanish va birovga chiqilish cheklangan. Shundaqla fani dunyoning mol dunyo va obro'ylariga berilib aldanib qo'yishda ogohlantirilgan. 1590-hadis. Bu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Qachonki bir odam faloni tugashdi desa, uning o'zi hammadan tugishidi. Vayron bo'lganlar desa va buni cho'ngchilik qilib kishilarni ko'z qilmay desa harom bo'ladi. Ularning dinining susqidan afsuslanib desa karohat yo'qdir." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu hadisda o'ziga tamanno qo'yishdan, boshqalarni kamsitishdan va Alloh taoloning jazosidan omon qolaman deyishdan ogohlantirilgan. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, yaxshilar bog'chisini tugtay deb qoldik. 296-vaqt kelgan edi qarbiringlarningki yo'llangan hadislarni vaqt-vaqtida to'liq anglab foydalanishinglarni tavsiya qilaman. Kitobimizni davomlashtiramiz. Yaxshilar bog'chisi 701-bet, 296-bob chach ulash, mang chekish va tish yasatishning, ya'ni saq tishni chiroyli qilish uchun ekaklatib, asl holatini o'zgartirishning haromligi to'g'risida. Alloh taolo bunday degan: "Ular, ya'ni mushriklar Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlari bilan atab olgan butlarga ibodat qildi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qildi. Alloh shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sonni egallayman. Shundaqla ularni cho'qim ozdiraman. Ularni hamxayol qildiraman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat, hisob ilish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ularni cho'qim cha'arpaylarning butlarga nazar qilib belgisi uchun quloqlarini yerishga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning maxluqotini o'zgartirib o'tishga, ya'ni qullarni oqti qilish, ularga man qo'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman." Qur'on Karim sura Nisa 117, 18, 19 oyatlar. 1642-hadis. Asma radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, bir ayol Rasulullohdan: "Ey Rasululloh, mening qizimga chechi tushib ketdi. Men uni yetlik qilmoqchi edim. Uningga tushgan chaslarning o'rniga chas silib bersam bo'lamdi?" degan edi. Rasululloh chas sotquchi va chas soldiruvchiga Alloh la'nat qilsin dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, kishilar orasida yomon ishlarning tarqalishi va ayrim kishilarning yomon ishlarni inkor qilmasligi halokatga va Allohdan bo'lgan hammaning beshiga tankilgan azob duchor bo'lishiga sababchi bo'lganligi. Ikkinchi, islom dini bo'libmi ayollarni gunoh ishlarni qilishdan, ortiqcha yasanchilik qilishdan qattiq ogohlantirgan. Uchinchi, chas setish yolg'on chach yasashga sabab bo'ladi. Uning ustiga yolg'on chachning ko'pinchisi o'liklarning chachida yasalgan bo'lg'achqa kasallik mikroblarning yuqish ehtimolligi yuqori.
1643 hadis. Umayd ibn Abdurrahman radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Muaviya radhiyallohu anhu hajga kelgan yili munbarga chiqib turib, muhofizatchining qo'lidagi bir tutam chashni qo'lga olib, "Ey Madina xalqi, sizlarning oliminglar qani? Men Rasulullohning mushundaq ishni ma'ni qilib, ayollar mushundaq ishni qilgachqa Bani Isroil halok bo'lib ketgan deganligini anglagan edim" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Imom Shafiy aytadi, "Men chekkan o'rin paskini bo'lib, bu ma'ni asl o'ringa hech qanday qiyin yetkazmay elitish kerak. Agar ma'ni elitishga hech qanday qiyin bo'lmagan sharoitda ma'ni yo'qotmay kechiktirib qo'yish gunoh hisoblanadi." 1644 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundoq degan: Rasululloh chash solg'uchi, soch soldirg'uchi, mang chekkichi, mang chektirguchiga la'nat qilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1645 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mang chekkichi, mang chektirguchi, qosh tardirguchi, chiroyli ko'rinish uchun tishlarini yasitib, Alloh yaratgan tabiiy holatni o'zgartirish ayollarga Alloh la'nat qilsin dedi. Bir ayol Ibn Mas'udga e'tiroz bildirdi. Ibn Mas'ud Rasululloh la'nat qilgan kishiga nimishqa la'nat qilmay, albuki mundoq la'nat qilish Allohning kitobida tursa, Alloh taolo payg'ambar sizlarga nimani olib kelsa, uni tutinglar. Sizlarni nimadan cheklasa, uningni yeninglar degan tursa dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: hadisda cheklangan mang chektirish bo'lsa, qoshni chektirish, qopoqni chektirish va lavni chektirishni o'z ichiga oladi. 297-bob soqolga va boshqa kirgan oqni yo'litishdan ma'ni qilish va yosh o'g'lonning tunji chiqqan soqolini teritishdan ma'ni qilish to'g'risida. 1646 hadis. Amr ibn Shuyayb otasi uning otasidan Alloh ulardan rozi bo'lsin rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Soqolning iqini yulmanglar, chunki u musulmonning qiyomat kunidagi nuridir." Abu Dawud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Chach arsiga ungan oq chachlarni yo'litishdan cheklagan, chunki oq chach umrning uzarganligi va yashanganlikning belgisi bo'lib, oxiratning yaqinlashganligini ogohlantirdi. Va yana islom dinida checha qaragan kishini Alloh taolo azoblashdan oya qildi degan gap bor. 1647 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Kimki bizning dinimizda yo'q biror ishni qilsa, u qabul qilinmaydi." Muslim rivoyat qilgan. 298-bob uzrsiz o'ng qo'l bilan istinjo qilmaslik, istinjo qilgan vaqtida o'ng qo'l bilan avratni tutmaslik to'g'risida. 1648 hadis. Abu Qatada radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Sizlarning biringlar kichik tarat qilganda avratini o'ng qo'li bilan tutmasin, o'ng qo'li bilan istinjo qilmasin va tomoq qachisiga tinmasin." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: o'ng qo'lda tomoq yeydiganligimiz uchun va o'ng qo'lni hurmatlash uchun o'ng qo'lda istinjo qilish, avratni tutish va har qanday najis narsalarni tutishdan saqlanish. 2. Suv ichib o'tib qochoqlanishning yaxshi emasligi. 3. Agar so'l qo'lida biror illat bo'lib, uzrsi bo'lgan chog'da paskin narsalarni tozalash uchun o'ng qo'lni ishlasa durust bo'ladi. 4. Islom dinining tozliqqa ahamiyat beradiganligi, paskin narsalardan yiroq turishga undaydiganligi, yeyish, ichish, yuz ko'rishga o'xshash esil yaxshi ishlarga o'ng qo'lning xos qilinganligi, pokiz bo'lmagan ishlarga so'l qo'lning xos qilinganligi. 299-bob sababsiz bir pay oyoq va bir pay o'tik va yoki maysi bilan minishning va o'rtirib oyoq o'tib maysi kiyishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1649 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Sizlar bir pay oyoq kiyib yo'l yurmanglar, ikkilisini kiyinglar yoki har ikkilisini kiymanglar" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1650 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning mundoq deganligini anglagan edim: "Biringlarning oyog'ining bir tasmasi uzilib ketsa, uni o'ngsholmoqcha bir pay oyoq bilan mangmasin." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: yakpay oldi minishning yaxshi emasligi, chunki bunday qilish kishining tamkinligiga ta'sir yetkazib qo'yadi hamda kishilarning masxarasi qilishi mumkin. Buning bilan qolmay, balki mudir cho'qir yaxshi ma'lumay qoladi. Agar o'zirsi bo'lib, yakpay oyoq bilan mangsa durust bo'lganligi. 1651 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom o'ri turib oyoq kiyishni ma'ni qilgan. Abu Dawud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1.
Öğrü turup ayak keçişning yaxshi emasligi, o'ltirib ayak keçishning qulaylik va yaxshi ekanligi. Chunki o'ltirganda oyoqni qo'li bilan kiyalaydi, hamda qo'lashmagan holatda ziminga engishdan saqlanalaydi. Ikkinchi, islom dinining musulmonlarning eng yaxshi ko'rinishda bo'lishiga ahamiyat berganligi uchun oyoq kiyishga chog'liq ishlarga adab axloq nuqtasidan ko'ngil bo'lganligi. 300-bab kechisi uydagi o't va chiroqlarni o'chirib berish to'g'risida. 1652 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dur rivayet kılındaki Peygamber aleyhisselam mundak degen. Sizler uxlaydigan çağınlarda öýüňlerdäki otny öçürütiňler. Buhari ve Müslim rivayet kılgan. 1653 hadis. Ebu Musa Eş'ari radıyallahu anhu'dur rivayet kılındaki Medine'de bir öy adamları bilen koşup kuyup gitti. Bu vaka Peygamber aleyhisselam etkende şübhesiz ki bu ot sizlerinin düşmanlardır. Uxlagan çağınlarda otny öçürüp getiňler degen. Buhari ve Müslim rivayet kılgan. 1654 hadis. Cabir radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundak degen. Qaçılarını yepinlar, tulumның ağzını çiğinlar, işini taqap qoyunlar, çırağını öçürünlar. Çünkü şeytan tulumni yişelmeydi, işini açalmaydı, qaçının ağzını açalmaydı. Sizlerinin birinlar qaçını yapqıdak narsa tapalmasa bismillah deb bir til yağaçını toğrusu qoyup qoysun. Çırağını öçürütmegende çaşqan öýdüklerini uxlap qalgan çağda öçürülmeyen çırağının pilkini tartıp öýünü köydürütüdü. Muslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, uxlagan çağda meyli ot bolsun, meyli çıraq bolsun, yoki şam bolsun, öçürülmey qalsa öýge ot ketişi mümkin. Aqotidan saqlamalı bolduğan şaratını öçürütüş evzel. İkinci, aşarat, paskın neslerinin çıkıp koyup bulğu etmesi üçün yemek içme qaçılarının eğilini etip koyuş lazımlıqı. Üçüncü, başqalarının, uğurlarının ve kütülmegen xatarlarının aldın ediş üçün uxlaşdan burun öýlerinin işini taqap koyuş lazımlıqı. Dördüncü, şeytan kişiler gaflatda qalganda kişilerinin ners gereklerge tegip koydu ve zemindeki başqalarlıqlarını kişilerge azar berişke küşkürtüdü. Şunun üçün insan her qanda xatarının aldın ediş yüzüdün ihtiyatlarını iş tutuş lazımlıqı. Beşinci, ners gereklerini işletkende yoki qo'yganda bismillah deyishning yaxshi ekanligi. 301 bab söz ve hareketlerde artıkça zo'riqishni cheklash to'g'risida. Alloh taolo mundaq degan: "Aytqinki, Alloh tarafidan kelgan vahiyni tabliq qilganligimga sizlardan axtilaf qilmayman. Men Qur'onni iftiro qilg'uvchilardan, ya'ni yolg'ondan to'qig'uvchilardan emasman." Qur'on Karim sura Sot 86-oyat. 1655 hadis. Ömer radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki biz artıkça tekellüp kılıştın mani kılıngan. Bukhari rivayet kılgan. 1656 hadis. Mesruk radıyallahu anhu'dur rivayet kılındı ki biz Abdullah ibn Mesud'un yanına girdik. O iyi kişiler bilgen adam bilgeni desin ve bilmeyen adam zoruqmay Allah bilidir desin. Undaq deyiş şu kişinin bilimlikinin ifadesidir. Allah Taala peygamberiga aytqinki Allah tarafından kelgan vahiyni tabliq qilganligimga sizlardan hech ixtilof qilmayman. Men Qur'onni iftiro qiluvchilardan, ya'ni yolg'ondan to'quvchilardan emasman degan. Dedi. Qur'on Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ilmiy masalalarda zo'riqib bilarmanlik qilmaslik. Chunki u o'zgimi aniq bo'lmagan bir masala to'g'riliq so'ralsa, uningga zo'r javob berib, haqiqatdan yiroq bo'lib qolishi mumkin. Ikkinchi, ilimde ve fatva berişte fakat etraflık puxta ilimge ega bolganlar söz etishga haqliqdir. Üçüncü, bir qism meselelerini bilmeydiganligini aşkarlaganlık bilan alimning qadri qimmat tövelip ketmeydiganligi. Dördüncü, meselelerge cevap berişte zo'riqmaslikda Peygamber aleyhisselamga ergishishga rag'batlantirilgan. Yaxşılar bağçısı 706 bet 302 bab. Ölgen adam üçün ünsilip yığlaş, yüzünü kaçatlaş, yaksını yırtış, çeçini yuluş ve çürütüş ve Allah doğu selip yığlaşının haramlığı doğrusida. Ölümalar meyitki kılıngan bu azap doğrusida ixtilaf kılışkan. Köpçülük ölümalar meyit hayat vaxtida ailesikilerge yığızarı kılış hakkında vesiyet kılgan. Ölgenden keyin ailesikiler şu boyunca Allah doğu kılgan bolsa meyit qabrida azap kalıdı dep qaraydı. Yana ba'zilar meyit hayatlıqda ölgenden keyin yığızarı kılmaslık vesiyet kılış gerek. Eğer onda kılmagan bolsa qabrida azap kılınıdı deydi. Yana ba'zilar meyitning qabridagi azobi uning o'ruq tuqqanlarning yig'izlarini anglab ich og'ritib azoblanishini ko'rsatadi deydi. 1657 hadis.
Ömer ibn Hattab radiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Meyitga unsilib yig'lash bilan meyitga qabrisda azob qilinadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyitga unsilib yig'lashdan nahiy qilingan. Meyitning ahlining meyit uchun yig'zari qilish sababli meyitning qabrida azoblanganligi. 1658 hadis. İbn Mas'ud radiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kaçtığı urup, yaqinlarini yirtib, jahiliyat qo'shoqlarini yani türküm edingo, ballaringni yetim qildingo, ayollaringni tul tashlab ketdingo degandek narsalarni to'qib yig'ilgan odam bizdan emas. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: yuqorida zikr qilingan ishlarning islomdan chiqarib o'tadigan cho'ng gunoh ekanligi bayon qilingan hamda u ishlardan nahiy qilingan. Chunki u ishlar cho'ng gunoh ekanligi bayon qilingan hamda u ishlardan nahiy qilingan. Chunki u ishlar Alloh taologa oshkor e'tiroz bildirishni va Allohning qazosiga norozi bo'lishni ifodalaydi. 1659 hadis. Abu Burda radiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, Abu Musa og'rib qolib boshidan ketdi. Uning beshi ayolining quchqidi edi. Ayoli unsilib yig'lashga boshladi. Abu Musa hushsiz bo'lgach uni yig'idan to'siy olmadi. O'shiga kelganda Rasululloh adojida bo'lgan kishidan mamnunchak ayrig'ayman. Rasululloh meyit uchun unsilib yig'lagan, chechini tushirayotgan va kiyimini yirtgan ayoldan adojida edi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Meyitni qo'shoqqa qatib ullik ovoz bilan yig'lash va meyitga qayg'usini bildirib chachlarini chuvitish yoki tushirish va yoki kiyimlarini yirtish qatorliq ishlardan qattiq ogohlantirilgan. 2. Payg'ambar alayhissalomning bu ishlardan chek ayirganligi, shundaqla bu ishlarning iymonning komilligiga va Alloh taoloning qazo qadriga rozi bo'lishga zid ekanligini ko'rsatib beradi. 1660 hadis. Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan: qandoq bir meyitga unsilib yig'lansa, qiyomat kuni u meyit shu yig'i sabab bilan azoblanadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyitning qiyomat kuni ahli avlodining uningga yig'ilganlik tufaylidan azoblanganligi, o'lgandan keyin o'ziga yig'lashga vasiyat qilgan kishiga qartilgan. 1661 hadis. Atiya radiyallahu anhadan rivoyat qilinadiki, biz Rasulullohga bayat qilganda Rasululloh bizdan meyitga unsilib yig'lamaslikka ahd olgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyitga unsilib yig'lash musulmon kishi yiroq bo'lishga tegishli shariatning odatlari ekanligi va payg'ambar alayhissalomning ayol sahobalardan meyitga unsilib yig'lamaslikka ahd olganligi. 1662 hadis. Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, Abdullah ibn Ravaha o'shidan ketganda uning hamshirasi "Voy beg'im, voy teg'im" deb ullik yig'lig'il turdi. U o'shiga kelganda: "Ey singlim, sen nima degan bo'lsang, menga farishtalar tarafdan sen shundaqmiding?" deyilib turdi dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: meyitga unsilib yig'lashning bo'libmi o'lguchining o'zi bo'lmagan sifatlarini tilga olib yig'lashning cheklanganligi. Bu meyit uchun yaxshi emas bo'lib, meyitga buning uchun malomat qilinganligi. 1663 hadis. Ibn Umar radiyallahu anhumadan rivoyat qilinadiki, Said ibn Ubada og'rib qolgan edi. Rasululloh Abdurrahman ibn Avf, Said ibn Abu Waqqas, Abdullah ibn Mas'udlar bilan Said ibn Ubadani yo'qlab keldi. Bu chaqda Said o'ssiz yotadi. Rasululloh: "Jon uzdimi?" dedi. Oyslar: "Yo'q, ey Rasululloh" dedi. Rasululloh ko'z yosh qildi. Buni ko'rib boshqalarim ko'z yosh qilishdi. Rasululloh: "Anglab qo'yinglar, Alloh ko'z yosh qilish bilan va dilning g'amkin bo'lishi bilan azoblamaydi, lekin buning sababi bilan azoblaydi va yoki rahim qiladi" deb tilga ishorat qilib ko'rsatdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Musibatda dilda qayg'urib, unsiz yig'lashning joiz ekanligi, buningga azobmi qilinmaydiganligi, savobmi berilmaydiganligi. 2. Kesel yo'qlashning, keselning holini so'rashning musulmonning musulmon ustiga haqqi bo'lganligi uchun buning yaxshi ish emasligi. Buning yaxshi ish ekanligi. 3. Payg'ambar alayhissalomning kamtalligi, sahobalari ko'yinganligi va ularni yo'qlab turganligi. 4.
Türlük münasebetlarda Peygamber aleyhisselamның sahabelerine şeriat ahkamlarından ta'lim berdiganligi, bulupmu ularga mücmel bulup kalgan işlerini roşanlaştırıp berdiganligi, Peygamber aleyhisselamның kişilerine ta'lim berishdiki ve anglashlarning diqqatini qo'zg'ashdiki güzel uslubi bayon qilingan. 1664 hadis. Ebu Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Ün selip yığılğıç ayal tövbe kılmay ölüp ketse, kıyamet günü köksmeydin işten çıkandan köynek giydirip, kiygizilip, turguzup koyuludu. Muslim rivayet kılgan. Erizдің mühim noktaları, meyitke ün selip yığılaştın mani kılış ve mundaqlıqtın tövbe kılışkı rıgbatlendiriş. Meyit ün selip yığılğıçlarga kıyamette qattiq azap bulduğallıqı, ün selip yığılap tökken yaşlarının kıyamet günü dozaq tuturuq bulduğallıqı, yığılap yırtqan kiyimlerinin özgü vaba bulduğallıqı. 1665 hadis. Tabi'illardan bulgan Usayd ibn Usayd Peygamber aleyhisselam'a beyat kılgıç ayallarının içindeki bir ayaldan mundaq rivayet kılgan. Peygamber aleyhisselam bizden yaxşı işlerden baş tartmaslıqı beyat alganda, musibette yüzlerimizin tatılmaslıqımızını, dat beriyat çekip yığılmaslıqımızını, yakıllarımızını yırtmaslıqımızını, çaşlarımızını yılmaslıqımızını buyurgan idi. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası, yuqorqi ishlar jahiliyat davrining qiliqlari bo'lib, har bir musulmonning ulardan saqlanishga tegishli ekanligi. 1666 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qaysi bir odam o'lib ketsa, uningga hozir bo'lg'ichi voy tig'imiz, voy xo'jimiz degandek so'zlarni qilib yig'lasa, meyitga ikki perish muvakkal qilinadiki, u perishlar uni sen shundoq miling deb meydisini mushlab ittiradi. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1667 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: İki türlük iş bulup bular kimni sadır bolsa onundan küfürlük sadır bolgan buludu. O iki iş kişinin nesabi til tekkizish, meyitki ünsilip yolaştan ibaret. Muslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları: birinci, halal nesep til tekkizish, meyitki ünsilip yolaş, kişini küfürlük qilib bardigan çoğ günahlardan bulup, kişinin dozuqi bulup ketişiga sebep bolganligi. İkinci, nurg'un musulmonlar beparvolik qilib o'tkazib qoladigan mundaq ikki yomon qiliqdan azar elashga ogohlantirganligi. 303 bab pol selishning va pol soldirishning ma'ni qilinganligi to'g'risida. 1668 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, kishilar Payg'ambar alayhissalomdan kahillar to'g'risida so'radi. Payg'ambar alayhissalom ular hech narsani uqmaydi dedi. Ular ey Rasulullah, ular bizga ba'zi chaqlarda biror ishni so'zlab beradi, u to'g'ri chiqib qoladi dedi. Rasulullah haq tarafidan bo'lgan ash so'zni jin o'g'irlab uning o'zining yaqinining qulqiga anglitdi. Ular uningga 100 yolg'onni qo'shib bildirlaydi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Buxoriyning yana bir rivoyatida Oysha radhiyallohu anha Rasulullohning mundaq deganligini aytdi. Periştler bulutqa tushib, osmonda hukm qilingan ishlar ustida so'zlashadi. Shayton o'g'irlik anglab, uningga 100 yolg'onni qo'shib kahillarga deb beradi. Hadisning nuqtalari: kahillarning so'zlari yolg'on va o'ydirma bo'lib, ularga chin tutishdan cheklash, ularning ayrim so'zlari rost chiqib qolgan taqdirdami, bu jinlarning o'g'irlik anglgan so'zlari ekanligi. Ikkinchi, Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lishdan burun jinlarning birinchi osmonda ba'zi xabarlarni anglaydiganligi. Peygamber aleyhisselam peygamber bulgandan keyin mundaq ishlarning yuz bermaydiganligi, osmon xabarlarini anglashga uringan jinlarning Qur'on Karimda aytilgandek aqidalari bilan qo'lini kuydirib tashlanganligi. 1669 hadis. Abu Ubaydining qizi Safiya Peygamber aleyhisselamning ba'zi ayollarida rivoyat qildiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Kimki Rambolning qashiga kelib, uningdan bir ishni so'rab, uningga ishonsa, uning 40 kunlik namozi qabul bo'lmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning mühim noktaları: birinci, biror ishga duch kelganda uning oqibatini bilmoqchi bo'lib, ram silishning va ramballarning oldiga berib ram soldirishning cheklanganligi. Ikkinchi, ramballarga ishonishning namozni o'z ichiga olgan yaxshi amallarni savobini yo'qotganligi. Uchinchi, ramballarning so'zda g'ayibni bildiganligi ifodalangan. Yolg'on yavdaqlarning to'qilmasi bo'lganligi uchun uning bir turlik Allohga sherik keltirish bo'lganligi. 1670 hadis. Qabisa radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning mundaq deganligini anglagan: yerga bir narsalarni jijab, g'ayibdan xabar berish, yomon pol elish va qushlarning uchidan yaxshi yomon pol elish butparastlikdir. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, bu 3 ish batil ishlardan bo'lib,
İslam dininden burunqi cahiliyet devri adamlar yapışıdığan kahillikning türlerinden idi. İslam dini meydana kelgenden keyin bu işlerning birer paydını qo'lga keltirish va birer ziyanni dafi qilishda hech qanday rol yo'q ekanligi bayon qilinib inkor qilingan. Ikkinchi, ular bilan shug'ullanish va ularga ishonishning bir xil gumrohlik va Allohga sherik keltirish ekanligi muqimlashtirilgan. Bu ishlar yolg'ondan tuhmat bilan qarsiq aytilgan apqashchi gaplar bo'lishdan tashqari yana g'aybni bilish da'vo qilingan bo'ladi. Uchinchi, kishilar rambollikqa ishonmasligi, pol soldirmasligi, g'aybni Allohdan boshqa kishining bilmaydiganligiga ishonishi, Qur'on Karim va payg'ambar alayhissalomning hadislari bo'yicha ish qilishning lozimligi. 1671 hadis İbn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki yulduzga qarab pol elishdan iborat munajjimlikdan bir narsa o'rgansa, sehrgarlikdan bir shaxs o'rgangan bo'ladi. Munajjimlikdan qancha o'rgansa, uning sehrgarligimi eshib boradi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, har xil polchilik ishlaridan va polchilik ishonishdan nahiy qilingan. Polchilikning sehrgarlikka kirdiganligi va Allohga sherik keltirish bilan teng turadigan cho'ng gunoh ekanligi. Ikkinchi, bu yerda ilmiy nujum degani astronomiya emas. Ibn Allah naql qilib aytdi: Yulduz planetlarning aylanishi, birlashish yoki aylanishidan shamol chiqadigan yoki yomg'ir yog'adigan vaqtlarni bila olamiz, hamda kelajakda bo'lgan hodisalarni bila olamiz. Planetlardagi o'zgarishlarning zaminda bo'lgan ishlarga ta'siri bor deb qarash cheklangan. Ammo ilmiy nujum kunning qayrilishi yoki qibla tarafni bilish degandek ko'z bilan ko'rib tajriba qilib biladigan ilmlardan nahiy qilinmaydi. Chunki bu xil ilmda ko'z bilan ko'rgan soya yoki yulduzlarga asoslanadi. 1672 hadis Muaviye ibn Hakam radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Allohning rasuli, yangi musulmon bo'lgan odamman. Alloh taolo islom dinini maydonga keltirdi. Bizning ichimizda kahillarga borganlar bor dedim. Payg'ambar alayhissalom sen ularga bormagan dedi. Men bizning ichimizda yomon pal oldiganlar bor desam, payg'ambar alayhissalom bu ularning ko'nglida paydo bo'lgan ishdir. Bu ularga bo'lgan ishni to'sib qola olmaydi dedi. Men bizning ichimizda yerga chijaydiganlar bor desam, payg'ambar alayhissalom ilgirki payg'ambarlardan bir payg'ambar yerga chijaydi. Kimki shu payg'ambarlik chijaydigan bo'lsa, uningda bak yo'q. Ular payg'ambardek chijalmaydiganlik uchun jimjimusun dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ko'nglim eg'otidu, ko'nglim uyg'otidu, ko'nglim tuyg'otidu degandek dinga o'xshash kishida tasodif paydo bo'lgan, ammo kishi shu bo'yicha amal qilmaydigan tuyg'ular uchun kishi jazoga tortilmaydiganligi. Ikkinchi, bu yerdagi o'lcham shuki, g'aybni bilishni da'vo qilmaslik sharti ostida shay'larning mohiyatiga, voqealarning o'zgarish qonuniyatiga, meydonga kelish sabablariga asosan ish hadislar ustida tafakkur yurgizib, muayyan tunish hosil qilish va bilishlarning bunga kirmaydiganligi. 1673 hadis Abu Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom iqtisoddan pulni, fahishdan kelgan pulni va polchilikdan kelgan pulni yeyishni ma'ni qildi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, it ayni jins hayvon bo'lganligi uchun it setish yoki setib olish harom qilinganligi. Ikkinchi, it setib topgan pul, fahishidan topgan pul va polchilik qilib topgan pul hammasi harom bo'lib, bundoq pulni ilishga, ishlatishga bo'lmaydi. Mayli pul bo'lsin yoki mol bo'lsin, buningdan kelgan tafovut hammasi harom. Uchinchi, it setib olishning yoki polchilikning haqqini berishning haromligi. 304-bob shumpal elishdan cheklash to'g'risida. 1674 hadis Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom islomda kasal kechidu deb e'tiqod qilish yo'q, qushlarning uchidan shumlanish yo'q. Men yaxshi polni yoqtiraman dedi. Sahobalar yaxshi pol degan nima dedi? Payg'ambar alayhissalom yaxshi pol degan yaxshi so'zdan iborat dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, sog' kishining kasal kishiga aralashishdan kasallik kelib chiqadi deb qarashdan nahiy qilingan. Chunki shay'lar Xudoning taqdirsiz bir-biriga ta'sir yetkazolmaydi. Ikkinchi, kishidagi mikrobning rasululloh sog' kishiga ikkinchi bir shaxsga yo'qadiganligi isbotlansa, sog' kishilarning kasallarga aralashishdan cheklanganligi. Uchinchi, shumpal elishdan nahiy qilgan. Hadisda aytilgan yaxshi pol hargizmo asli ma'nodagi polchiga berib, pol ochqizib, uningdan xushxabar anglashni ko'rsatmaydi. Balki bu yerda demoqchi bo'lgan maqsad bandaning Xudoga qarata yaxshi o'yda bo'lganlik uchun yaxshi ish hisoblanganligi. Shuningdek, payg'ambar alayhissalomning bundan shartlanganligi bayon qilingan.
4. Şadlıq və ümid bağışlaydigan sözlərni qilishning və shu sözlərni anglashqa rəğbətlendirishning yaxshi ekanligi. Aksicha, shum eg'izlik qilishning və bo'lmagan sözlərni qilishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1675 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhudan rivayet qılınıdiki, Peygamber aleyhisselam kesel küçüdü deb e'tiqod qilish yo'q, yaman pal elish yo'q. Agar biror narsada shumliq bor deyilsa, u yaman qo'shnilik uyda, diyonatsiz bad axloqli ayolda, xuy yaman otda bo'ladi degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1676 hadis. Burayda radıyallahu anhudan rivayet qılınıdiki, Peygamber aleyhisselam yaman pal almaydi. Ebu Davud rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, bu hadisda qushlarning pal elishdan cheklangan va hech qanday qushlarga qarab shum pal olmaslik hamda hamma narsa unutar bo'lsa Peygamber aleyhisselamga rag'batlantirilgan. 1677 hadis. Urvata ibn Amir radıyallahu anhudan rivayet qılınıdiki, Peygamber aleyhisselamning yanında shum pal elingan edi. Peygamber aleyhisselam yaxshi o'yda bo'lish palning yaxshi hisoblanadi. Yomon pal musulmonlik qilmoqchi bo'lgan ishni yaltay quzmusun. Eğer biringlar yoqtirmaydigan narsani ko'rsa, ey Alloh, yaxshiliklarni faqat senga berasan va yomonliklarni faqat senga deb qilasan. Sening kuch-quvvating va madadingsiz hech qanday ish amalga oshmaydi desin dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, yomonlik akiladigan narsalarning yomonligini deb qilish uchun Alloh taolodan yordam tilash va uningga iltijo qilish kerakligi. Ikkinchi, odatda kishilar yomon pal oladigan ishlar yuz berganda yoki ko'ngliga biror narsa kechganda mazkur duo bilan duo qilishning yaxshi ekanligi. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarındaşlar, yaxshilar bo'lsin, o'qib 714 va 305 bobga kelgan davomlashtiramiz. Yo'llangan hadislarni vaqtida anglashinglarni tavsiya qilaman. Yaxshilar bo'lsa 714 bob, 305 bob gilam, palas, adyal, tosh, kiyim-kechak, tilla, tanga, yostiq qatorliqlarga canlıqlarning suratini chizishning haromligi ve tamga, to'risqa, perdiga, bosh kiyimga, kiyim-kechak qatorliqlarga surat chizishning haromligi ve chizilgan suratlarni yo'qotishga buyurish to'g'risida. 1678 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhumadan rivayet qılınıdiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Haqiqatan mushu suratni chizuvchilar qiyomatda azobga qoladi. Ularga barliqqa keltirgan narsalaringlarni tirildiringlar deyiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, jonliq narsalarning rasmini chizish qattiq cheklangan hamda harom qilingan ish bo'lib, rasm chizishning qiyomatda azob duchor bo'lganligi hamda uningdan rasmga jon kirish talab qilinganligi, bu chog'da rasmga jon kirishga qanday uning qudrati yetsin. Ikkinchi, o'qitish ishlarida yoki kasallarga diagnoz qo'yishda rasm ishlashga bo'lganligi, lekin rasmni g'oya va nishon qila olmaslik shart ostida bo'lishi. Chunki zaruriyat bo'lganda cheklangan ishlar mubah qilindi. Zaruriyat o'z o'lchami bo'yicha o'lchinadi. Agar zaruriyat tug'ilmasdan o'zni ko'rsatish va ko'ngil xo'sh qilish uchun jonliq narsalarning rasmini chizsa harom bo'ladi. 1679 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet qılındıki, Peygamber aleyhisselam bir seferden qaytib keldi. Men supuğa suratlik nefis perde tartib qo'ygan edim. Peygamber aleyhisselam onu görüpla chiroyi o'zgarib ketdi. Ondan ey Ayşe, qiyomat kuni Allohning qattiq azobi qoldiganlar Allohning mahluqoti o'xshatib bir narsani barliq keltirgan kishi dedi. Ondan uni biz kesib bir yoki ikki yostiq qilib oldik. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, rasm chizishdan bo'libmi ramkalarga elib tamga esib qo'yish va parda qatorliq narsalar tushirib ulug'lashdan qattiq nahiy qilingan. Bo'libmi rasm suratlarni qabrga qo'yishdan ogohlantirish kerak. Chunki bu ishlar inkor qilish zo'r bo'lgan bidat qatoriga kiradi. 1680 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet qilindiki, men Rasulullahning mundaq deganligini anglagan. Her qanday jonlarning suratini chizuvchi do'zaxga kirdi. U chizgan har bir surat uchun jahannamda aydin azobga duchor bo'ladi. Ibn Abbas yana Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Agar bek chizg'in kelsa, dal-daraxt va boshqa jonsiz narsalarni chizgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1681 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhudan rivayet qilindiki, men Rasulullahning
Dunyoda jandarlarning rasmini sızgan odam qiyomat kuni Allohda o'zing sızgan rasmga jon kirgiz deb azoblaydi. Rasm sızgıcı uningga hargiz jon kirgizilmaydi deyilgan anglagan edim. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1682 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim deydi. Allohning dargohida qiyomat kuni eng qattiq azob qildiganlar jonliq narsalarning rasmini sızgıchlardir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1683 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, men Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan. Allah Taala men yaratgan narsaga o'xshab yaratmoqchi bo'lgan odamdanmi zolim odam bormi? Qani ular chumila yoki bug'doy yoki arpichoqlik narsa yaratib baqsinchi degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1684 hadis. Abu Talha radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Farishta, ya'ni rahmat farishtalari it va suratlar bar uyga kirmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1685 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu badan rivoyat qilindiki, Jibril alayhissalom Payg'ambar alayhissalomga va'da qilib vaqtida kelmay kechikib qoldi. Payg'ambar alayhissalomning ishchisi qilib sirtqa chiqdi. Jibril alayhissalomga uchrab qoldi. Jibril alayhissalomga Payg'ambar alayhissalom kechib kelganligi to'g'riliq og'irnadi. Jibril alayhissalom biz shubhisizki it va suratlar uyga kirmaymiz dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. 1686 hadis. Aisha radhiyallohu anha da rivoyat qilindiki, Jibril alayhissalom Rasulullohga palon vaqtga kelaman deb vaqtida kelmay qo'ysa, Allohning payg'ambari Alloh va Allohning farishtalari va'si qilmaydi degan alda qo'lidagi asini tashladi. Ondan qarasa karavotning ostida bir itning kuchuk turibdi. Payg'ambar alayhissalom bu it qachon kirib oldi dedi. Men Alloh bilan qasamki uqmayman dedim. Payg'ambar alayhissalom buyurib buni chiqarg'izayotgandan keyin Jibril alayhissalom kirib keldi. Payg'ambar alayhissalom va'da qilganidan qarab o'ltirsam kelmay qo'yding'u dedi. Jibril alayhissalom uyingda it bo'lg'ach kirmadim. Biz it va suratlar uyga kirmaymiz dedi. Muslim rivoyat qilgan. 1687 hadis. Abd Tayyah Hayyan ibn Husayn radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu menga men seni Payg'ambar alayhissalom burun meni avatgan ishqa avataymi? U bo'lsa qaysi bir yerda bir suratni ko'rsang uni yo'qotmay qo'ymagan, birer ig'iz qabrini ko'rsang, ig'iz qabrini ko'rsang uni tuzatmay qo'ymagan dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, rasmni va rasmsiz cheklashning zo'r bo'lgan ish ekanligi. Ikkinchi, qabr qatirish va qabrni yerdan egiz qilishdan cheklangan. 306 bab ovlash, mol-varon yoki dehqonchilik qaratishdan boshqa sabablar bilan it boqishning haromligi to'g'risida. 1688 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, men Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim. Kimki ovishdi yoki chorva qaraydigan itdan boshqa it boqsa, har kuni uning savobidan 2 qiyrat kemib boradi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Zot yaxshi amallarning savobiga yuqori o'lchamni ishlatishdan Alloh va Allohning rasuliga ma'lumlik ish bo'lib, uning biz yuqorida aytgan pul birlik emas, boshqa xil miqdordagi o'lcham bo'lish ehtimoliga yaqin. 1689 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki it boqitgan, uning har kunlik qilgan amalining savobidan bir parcha kemib turdi. Ammo dehqonchilik yoki chorvachilik ehtiyoji uchun it boqish uning kirmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, hech qanday zarur ehtiyoj bo'lmagan ahvol ostida it boqsa harom bo'lganligi. Agar chorva etveri uy joylarini qo'llash uchun itga ehtiyoj bo'lsa, it boqsa joiz bo'lganligi. Ikkinchi, hech bir ehtiyojsiz it boqish savobni kamaytiradi. Olimlar savobning kemish sababini itning nijosatidan saqlanolmay ibodat qilib qolsa, ibodat savobining kemishidan bo'ldi deb bayon qildi. Ba'zilar it mehmon qo'yadiganligi, soillarni qo'rqitganligi uchun savobni kamaytirdi deb qarashdi. 307 bab tuga va boshqa hayvonlarga qo'ng'iroq ilishning yaxshi emasligi va safarda it va qo'ng'iroq ilib yurishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1690 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Farishtalar it va qo'ng'iroqlar karvonga hamroh bo'lmaydi. Muslim rivoyat qilgan. 1691 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qo'ng'iroq shaytonning naylaridandir.
Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. It beqish va it amr qilishdan nahiy qilingan. 2. Farishtalarning barakatini qo'ldan berib qo'ymaslik uchun qo'ng'iroq yoki shuning o'xshash ovoz chiqargan narsalarni osmaslik, bo'libmi safardagi uloqlarga osmaslik, chunki musofir safar jarayonida farishtalarning saqlashiga bek ehtiyojli bo'ladi. Qo'ng'iroq esishning yaxshi emasligining sababi qo'ng'iroq ovozidan farishtalar urib ketadi. Shaytonlar bu ovoz bilan kishilarni osonla ozdiradi. 3. Musulmon kishi farishtalar suhbatiga erishgan bo'lishi, farishtalarning qochiradigan ishlardan yiroq bo'lishi kerak. 308-bob Gandi yeyishga odatlanib qolgan, betbo'y purab turgan tugilarga minishdan ma'ni qilinganligi. Agar ular pok narsalarni yeb, go'sht poklansa, ulardan foydalanishga bo'ladiganligi to'g'risida. 1692-hadis. Ibn Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom gandi yeydigan tugini minishdan ma'ni qilgan. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: İslam dinining pokizlik va tozaliqqa ahamiyat berdiganligi, ko'ngilni g'ash qiladigan nijosat, paskin narsalardan yiroq turadiganligi. 309-bob masjidga tukirishdan ma'ni qilish to'g'risida. 1693-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Masjidga tukirish gunohdir. Uning kafarati tukirkini ko'mitishdir. Muslim rivoyat qilgan. Zot masjid osti qum yoki to'pi bo'lsa, tukirikni ko'mitsa bo'ladi. Abu Mahasin Royani bu yerdagi ko'mishning ma'nosi uni masjiddan chiqarib o'tishdir. Masjid osti tosh yoki suv olgan bo'lsa, oyoq bilan surtish texim bo'lg'achdir. Bunda qilganlar uni kiyimi, qo'li va boshqa narsalar bilan eyitib tozalatish lozim deydi. 1694-hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom masjidning qibla temirida manqa yoki tukurik yoki balg'amni ko'rdi-da, uni tozalab o'tdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1695-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bu masjidlar suylik va napak narsalarning bo'lishiga munosib kelmaydi. Haqiqatda masjidlar Allohni zikr qilishga va Qur'on o'qishga xosdir. Muslim rivoyat qilgan. Bu bobdagi hadislarning muhim nuqtalari: 1690 Bu bobdagi hadislarning muhim nuqtalari: 1. Masjidga tukirikka o'xshash paskin narsalarni tashlashning harom ekanligi. Agar tashlagan paskin narsa nijosat bo'lsa, texim harom bo'lganligi. Masjidda paskin narsa tashlagan kishi shu narsa masjidni yo'qolsa gunohkor bo'lganligi. Masjidga paskin narsa tashlagan kishi Alloh taolodan mag'firat tilashi hamda tashlagan narsani darhol tozalatish kerak. 2. Musulmon kishi masjidda paskin narsa ko'rsa, darhol tozalatishi, agar ko'rgan narsa nijosat bo'lsa, uni yo'qotishni majburiyat bo'ladi. Agar ko'rgan nijosat bo'lmay, boshqalar paskin narsa bo'lsa, ilitishi yaxshi hisoblanadi. 3. Masjidning tozaligiga ahamiyat berish. Masjidda Allohni aslab ibodat qilishga, Qur'on Karim o'qishga, namozni ado qilishga, diniy va boshqa fazilatli bilimlarni o'rganishga ko'ngil bo'lmak. 310-bob masjidda jidal majro qilish, yuqori ovozda gap qilish, yetgan narsani izlash, sud sadiq qilish, ijara elish, boshqa muomalaga oid ishlarni qilishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1696-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Rasulullohning mundaq deganligini anglagan: Kimki birovning yetgan narsasini masjidda surishtirgan so'zlarini anglasa, Alloh yetgan narsani qaytarib bermasin desin. Chunki masjid bundaq ishlar uchun solingan emas. Muslim rivoyat qilgan. 1697-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bir kishining masjidda ilm berim qilayotganligini ko'rsanglar, Alloh savdoni foydali qilmasin, danglar va bir kishining yetgan narsasini masjidga kelib izlash bilan bo'layotganligini ko'rsanglar, Alloh u narsani qaytarib bermasin, danglar. Tirmiziy rivoyat qilgan. 1698-hadis. Burayda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, bir kishi yetgan tugining dirkini elib, qizil tugi topib olganlar bormi dedi. Rasululloh topolmag'aysan. Haqiqatan masjidlar namoz, zikr, ilm o'rganish qatorli ishlar uchun so'lingan dedi. Muslim rivoyat qilgan. 1699-hadis. Amr ibn Shuayb radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom masjidda oldi sotdi qilishdan, yetgan narsani izlashdan va she'r o'qishdan ma'ni qilgan. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Yuqorqi hadislarning muhim nuqtalari:
masjidda so'zsiriq qilishdan, yo'qolib ketgan narsani e'lon qilishdan, she'r o'qishdan va shuningdek dunyo ishlari to'g'riliq paranslashdan nahiy qilgan. Ikkinchi, masjidda dunyo paranlini qilish masjiddagi namoz o'qiyotgan yoki Qur'on tilovat qilayotgan va yoki ilm o'rganganlarga ta'sir yetkazilmagan taqdirdami masjidda paranslash makruh hisoblanadi. Agar ta'sir yetkazsa, masjidda paranslash harom bo'ladi. Uchinchi, masjidlar dunyo savdosi emas, oxirat savdosi qilingan bozor. Shunga masjidlarni oxiratga munosabatsiz ishlardan xoli qilish kerak. To'rtinchi, masjidda musulmonlarning diniy va ijtimoiy umumiy manfaatiga aloqador so'zlarni qilsa joiz bo'lganligi. 1700 hadis. Sahib ibn Yazid radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, men masjidda edim. Menga biri shig'il tash otdi. Qarasam Umar ibn Xattob ekan. U menga "Al ikki odam chaqirib kel" dedi. Men u ikkisini chaqirib keldim. Umar ularga "Sizlar qayerlik" dedi. Ular "Biz Toifdan" dedi. Umar "Agar sizlar Madinalik bo'lsanglar, cho'qim sizlarni adablab qo'yatdim. Rasulullohning masjidida yuqori ovoz gap qilansizlar" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, masjidda yuqori ovoz zikr tasbih etish va Qur'on tilovat qilishning yaxshi emasligi. Agar namoz o'quvchilarni namozdan ajratadigan darajada yuqori ovoz chiqarsa, cheklanganligi. Ikkinchi, masjidda boshqalarni bir ishdan ogohlantirmoqchi yoki bir ish buyurmoqchi bo'lsa, ovoz chiqarmay qo'yish shart qilishning yaxshi ekanligi. Uchinchi, masjidda yaxshilik buyurib, yomonlikni to'sishga rag'batlantirgan. Chunki yaxshilik buyurib, yomonlikni to'sish islomning buyuk maqsadlaridan bo'lib, masjid odatlariga rioya qilmagan kishiga pand-nasihat qilishmi shuning jumlasidandir. To'rtinchi, Alloh taolaning uylari, masjidlar faqat Allohga toat ibodat qilish uchun tayyorlangan bo'lib, buning rioya qilishimiz kerakligi. Alloh taolo bunday deydi: Allohning ulug'lanishi va ismining etilishi buyurilgan masjidlarda mo'minlar etdigan oqshomda tasbih etib turadi. Ular shunday qillarki, so'd-sitiq ularni Allohning zikr qilishdan, namoz o'qishdan, zakot berishdan g'aflat qoldirmaydi. Ular dillar va ko'zlar qalayim qilishgan kun qiyomat kunidan qo'rqadi. Qur'on Karim Sura Nur 36-37 oyatlar. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bo'lsin, o'qib 733-bet 324 bobga kelgan davomlashtiramiz. Xo'razni tillashning yaxshi emasligi to'g'risida 1730 hadis. Said ibn Halid radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Xo'razni tillamanglar, chunki u namoz o'qiyotdi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, xo'razni tillashga bo'lmaydiganligi, chunki xo'roz kishilarni uyqudan uyg'otib, namoz va kech ibodatlariga aldirashga undaydiganligi. Ikkinchi, xo'razning tillashidan zerikish his qilishning yaxshi emasligi. Uchinchi, Alloh taolaning toatiga yordamchi bo'ladigan va shuningga turtki bo'ladigan barliq ishlarga qiziqish musulmonning axloqi ekanligi. 325-bob Palani yulduz berkisidan bizlarga yomg'ir yog'di deyishning ma'ni qilinganligi to'g'risida 1731 hadis. Zayd ibn Halid radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom bizga Hudaybiyada yomg'ir yoqqan kechining attigini bomdod namozini o'qib berdi. Namozni o'qib bo'lib kishilarga qarab, Rabbinglarning nima deganligini bilamsizlar dedi. Sahabalar Alloh va Allohning rasuli buni obdan biladi dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh aytdi: "Mening bandalarimdan ba'zi mu'min olib taat qildi, ba'zi kafir olib taat qildi. Allohning fazli va marhamati bilan yomg'ir yog'di degan odamga kelsak, menga iymon etquchidir, yolsizni inkor qilguchidir. Palani yolsizning barkatidan bizga yomg'ir yog'di degan odam keldigan bo'lsak, u meni inkor qilguchidir, yolsizga iymon etquchidir" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, koinot hodislarining haqiqiy boshqaruvchisi Alloh taolo bo'lib, hadislarni Alloh taologa nisbat berish kerak. Ikkinchi, hadislar faqat sababchi omillardan paydo bo'lgan deb qarash kufrlik va xudoga sherik keltirganlik bo'lganligi. Uchinchi, hadislarning haqiqiy paydo qiluvchisi Alloh taolo deb qarash bilan bir vaqtda hadislarni sababchi omillarga nisbat bersa bo'lganligi. To'rtinchi, jahiliyat zamonidagi kishilar biror yulduz chiqqan yoki ko'chgan vaqtda yomg'ir yog'sa, yomg'irni shu yulduzga nisbat beradi. Sahobalarning jahiliyat kishilarda qarashda bo'luvdi. Payg'ambar alayhissalom bu xil qarashdan ularni qattiq cheklagan. Yaxshilar bog'chisi 734-bet 326-bob musulmonni kafir deyishning haromligi to'g'risida 1732 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Bir kishi o'zining birodarini "Ey kafir" deydi ekan, kufrlik ularning biriga tushadi. U odamning birodari degandek shundoq bo'lgan bo'lsa, bu gap deyilgichiga tushadi. Undoq bo'lmasa, shundoq degichining o'ziga yanadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1733 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, u payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan.
Kimki bir kishini kafir yoki Allohning dushmani deb chaqirsa va halanki chaqiruvchi undaq bo'lmasa, digichining so'zi uning o'ziga inib qoladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi: musulmon kishining kufrlik yoki kufrlik ma'nosi bor sifatlar bilan sifatlashning harom ekanligi va hech qanday dalil isbotsiz musulmon kishining kufrlik bilan sifatlab, kafir deb qaragan kishining o'zi iymonni kufrlik deb qaraganlik uchun kafir bo'lib ketganligi. 327 bab yomon so'zlarni qilish va og'zi bezaklikdan ma'ni qilish to'g'risida. 1734 hadis Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Mümin adam kishilarga til tekkizmaydi, kishilarni qarg'amaydi, yomon so'z qilmaydi va og'zini buzib tilmaydi dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, yomon axloqlardan yiroqlashib, yaxshi axloqlar bilan zinnatlanish iymoniy komillik hisoblanganligi. Ikkinchi, til ahonat, ta'na, malomat va qabih so'zlar bilan haqorat qilishdan yiroq bo'lishga rag'batlantirilgan hamda yuqorqi ishlarni qilishning iymonning kamtikligining dalili ekanligi bayon qilingan. 1735 hadis Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: behayolik kishini sat ko'rsatadi, nomuschanlik kishiga usun qo'shadi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, behayo so'z harakatlarini tark etishga rag'batlantirilgan hamda behayo so'z harakatlarning gunoh ishlarga ketib qolishning sababchisi ekanligi so'zlangan. Ikkinchi, hayolik bo'lish, chunki hayo malomatga qoldirgan ishlarni yiroq qiladi, ayib nuqsonlar bilan sifatlanib qolishdan yiroqlashtiradi. 735 bab 328 bab avam xalq bilan paranglashganda ustulik bilan fasohatlik so'zlayman deb zo'riqish, odatda ishlatmaydigan yova so'zlarni va tushuniksiz atalg'ularni ishlatishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1736 hadis Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom so'z harakatda cho'nqilishiman deb hadisni oshirgan kishilar halok bo'ladi deb 3 qatim takrorladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bu hadisda so'z harakatlarda chekatni oshirishdan ogohlantirilgan va ishlarni zo'riqmasdan oddiy ilib berishga targ'ib qilingan. 1737 hadis Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kala o'tni yalmoq degandek chaynab kep qilganlarni Alloh yomon ko'radi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. 1738 hadis Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qiyomat kuni menga eng suyumli va o'rin jihatda eng yaqin bo'lganinglar eng go'zal axloqli bo'lganinglardir. Qiyomat kuni men eng yomon ko'radigan va mendan eng yiroq bo'lganinglar to'la gap qiladigan, og'ziga kelganini bildirlaydigan, so'zmanligini ko'z-ko'z qilish uchun og'zini to'ldirib gap qiladiganlardir. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: hech qanday foydasi yo'qlar og'ziga kelgancha bildirlab yasalmalik bilan foydasiz so'zlarni qilishga bo'lmaydiganligi hamda bunday so'zlashning harom ekanligi, Alloh taoloning g'azab nafratiga uchrab qiyomatda payg'ambar alayhissalomning shafaatidan yiroqlashib ketish xorlik va mahrumlik bo'lib, qiyomat kunidagi xorlik faqat harom ishlarni qilganlarga xos bo'lganligi. Ikkinchi, musulmon kishi so'z qilganda yasalmalik qilmay, qiyin iboralarni ishlatmay, zo'r o'qmay, fasohat balog'atga va mantiqqa uyg'un holda so'z ishlatishi, o'z tabiatini saqlashi kerak. Uchinchi, kamtarlik bilan so'zlash musulmonning axloqiy kamolligining ifodasidir. 329 bab nafsim askilashib ketdi deyishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1739 hadis Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: biror singlar nafsim askilashib ketdi demasin, lekin nafsim qasovatlashib ketdi desin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Alloh taolo musulmonni hurmatli qilgachqa, musulmon o'zini nafsim askilashib ketdi deb so'zlashning yaxshi emasligi. Ikkinchi, so'zlaganda chiroyli iboralarni ishiltish, qabih so'zlarni qilmaslikqa rag'batlantirilgan. 330 bab o'zimni karim ulug' deb atashning yaxshi emasligi to'g'risida. 1740 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: o'zimni karim deb atamanglar, chunki karim degan nom musulmonga munosibdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda karim degan mu'minning qalbidir deyilgan. Yana bir rivoyatda ular o'zimni karim deb ataydi. Amaliyotda karim degan mu'minning qalbidir deyilgan. 1741 hadis Vail ibn Yujri radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: o'zimni karim deb atamanglar, lekin inab va abala danglar. Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtasi: o'zimga karim ulug' degan ma'noda degan so'zni ishlatishning yaxshi emasligi. O'zim lug'atda karim deb atalsa-mu, lekin bu atalg'i bilan atash pak musulmonning alohida bo'lgan madiya so'zi bilan boshqa narsani ataganlik bo'lib qoladi. Shunga biror narsani o'zi yo'q madiya sifatlari bilan atash cheklangan. Ibn Jawziy Jami'ul Musnadda aytadi: karim degan atalg'ini o'zimga ishlatishdan cheklashning sababi arablar uzum ariqini ichganlikdan uni ulug' hisoblashadi. Shunga o'zimni karim degan atalg'i bilan atagan bo'lgachqa, o'zimni madiya so'zi bilan atash cheklangan. Qalbi iymon nuri bilan to'lgan mu'min kelgan so'zga eng loyiq.
Yaxşılar bag'isi 737-bet, 331-bab. Uylanishga o'xshash biror shariatga doir sabab bo'lmasa, er kishiga bir ayolning go'zalliklarini so'zlab berishdan cheklash to'g'risida. 1742 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: ayol bilan ayol bir to'shakda yotmasin. Bir to'shakda yotsa, u ayol eriga ikkinchi ayolning sifatini go'yo eri uning qarab turayotgandek sifatlab berib qoladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi ayol kishining yot bir erga sifatlab berishning harom ekanligi. Chunki sifatlash, qarash va ko'rishning hukmida. Buningdagi hikmat sifatni anglovchi odam sifatlanguvchiga ko'ngli tushib qolib va qiziqib fitnaga duchor bo'lishi mumkin. 332-bab. Ey Allah, xohlasang mag'firat qilgin deb duo qilishning yaxshi emasligi, balki ishinib mag'firat tilash kerakligi to'g'risida. 1743 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: biror singlar hargizmi ey Allah, xohlasang meni mag'firat qilgin, ey Allah, xohlasang menga rahmat qilgin demasin, balki ishonch qilib tilasin, chunki Allohning zo'rlig'i yo'q. Allah hech qanday chekimga uchirmaydi. Shunga tilginimni berolmasa xijil bo'lib qolmasin degandek, insonlarga ishlatadigan agar xohlasangiz deganga o'xshash so'zlarni ishlatishning qat'iy hojati yo'q. Muslimning bir rivoyatida mundoq deyilgan: ishinib turib tilasin, tilgini qancha cho'ng bo'lsin tilaversin, lekin Allohning bandasiga bergini Allohning sifatdan cho'ng bilinmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1744 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: biror singlar duo qilsa ishinib turib qilsin, hargizmi ey Allah, xohlasang bergin demasin, chunki Allohni berishga zo'rlig'i yo'q. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 333-bab. Allah va paloni xohlasa deyishning to'g'ri emasligi to'g'risida. 1745 hadis. Uzayfa ibn Yamani radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Allah xohlasa va paloni xohlasa demanglar, lekin Allah xohlasa ondan paloni xohlasa denglar. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari: insonning xohishini Alloh taoloning xohishi bilan teng o'rin qo'yishning yaxshi emasligi. Bunda qilganda xohlagan chog'dagi o'rtoqlik inson bilan Alloh taoloda teng bir degan gumonga tushirib qo'ydiganligi. Amaliyotda ikki xohish o'rtasida zo'r farq mavjud ekanligi. Chunki Alloh taoloning xohishi azaliy bo'lib, bandaning bo'lsa yangidan paydo bo'lganligi. Ikkinchi, agar ikki xohish alliqini ondan keyin degan qo'shimchalar bilan ayirsa cheklanmaydiganligi. Chunki bunday deganlik Alloh taoloning xohishi bo'lganda ondan bandaning xohish qila oladi deb qaraganlik bo'lganligi. Yaxshilar bag'isi 739-bet, 334-bab. Xuftandan keyin paranglashning yaxshi emasligi to'g'risida. Bu yerda deyilayotgan yaxshi bo'lmagan parang xuftandan keyingi vaqtdan boshqa chog'larda qilinsa karoyati bo'lmaydi. Boshqa chog'larda qilinsa makruh yoki harom sanalgan paranglar bu chog'da taqim makruh va harom sanaladi. Ilmiy muzokara, yaxshi kishilarning hikoyalari, go'zal axloqqa oid paranglar, mehmon bilan so'zlashish, hojatmand bilan so'zlashish qatorliq paranglar, shundaqla biror o'zr bo'lib qolib qilgan paranglarda hech farq yo'qdir. Bu vaqtda kelgan sahih hadislar bu jihatdagi bayonimizni ta'kidlaydi. 1746 hadis. Abu Barza radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom xuftandan ilgari uxlashni, xuftandan keyin paranglashni yoqtirmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, xuftan namozi o'qimay uxlashning yaxshi emasligi. Chunki bunday qilganda tong otishdan burun uyg'onolmay xuftan namozi qazo bo'lib ketishi mumkin. Ikkinchi, xuftan namozidan keyin uxlash, bekor gap qilib o'ltirmaslik, xuftandan keyin uxlamay boshqa so'z harakatlar bilan mashg'ul bo'lish, kechish ibodatlariga vaqtida uyg'onmaslik yoki bomdodni vaqtida o'qiy olmaslik sababchi bo'lib qoladi. Shunga bir kunlik ish harakatni namoz bilan yaxshi tamomlash uchun xuftandan keyin uxlash afzal. Uchinchi, xuftandan keyin shariatga aloqasi yo'q quruq gap qilib o'ltirishning yaxshi emasligi hamda namozni vaqtida ado qilishga to'salg'i bo'lgan mashg'ulot yoki behuda so'z harakatlarning harom ekanligi. Chunki bunday qilish namozni qasddan o'z vaqtidan kechiktirganlik hukmida bo'ladi. 1747 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom oxirgi umrida bir oqshomda xuftanni jamoat bilan o'qib bo'lib mundoq dedi: bu kecha to'g'riliq deb biqinglarchi, men aytayki, mush kechadan boshlab 100 yil o'tgandan keyin yer yuziga bugungi hayot kishilardan hech kim qolmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1748 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, sahobalar bir oqshom xuftan namozi uchun payg'ambar alayhissalomni kutib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom yarim kechaga yaqin kelib, ularga xuftan namozi o'qib berdi. Ondan bizga nutq so'zlab mundoq dedi: kishilar namozni o'qib bo'ldi, ondan uxlashdi. Sizlar namozni kutib o'ltirgan ekansizlar, sizlarga aman namozdan ishib turgandek savob berildi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari: xuftan namozidan keyin ilm o'rganishga o'xshash shariatda foydali, yaxshi ishlar to'g'riliq so'zlasa hamda ayoliga kuyinish va mehribonlik yuzasidan chaqchaqlashsa bo'lganligi. Ikkinchi, 1747 hadisda payg'ambar alayhissalomning mo'jizasi bayon qilingan bo'lib, bu mo'jiza keyin payg'ambar alayhissalom qanday xabar qilgan bo'lsa, shunday ko'z bergan. Uchinchi, 1748 hadisda ko'proq ajr savobga noil bo'lish uchun masjidga burun berishga, namozni kutishga rag'batlantirilgan.
335 bab şer'i özrüsü bolmasıla ayol kişinin eri töşekке çakırganda baştasının aramlık doğrusida. 1749 hadis Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Er kişi ayolunu töşekke çakırsa ayalı unumay bunundan xafa bolup yetip kalsa ferişler o ayolga taң atqılarını toquydu. Buxari ve Müslim rivayet kılgan. Yani bir rivayette o ayol erinin kızı kelgiçe deyilgen. Hadisinin mühim noktaları. Birinci, ayol kişinin eriga qarta ada qilish tegishlik baş tartib bolmaydigan mecburiyetleri bulup, eri birge boluş üçün çaqırsa maqul boluş mecburiyeti şu mecburiyetlerdendir. Ayol kişi bu mecburiyetin kesel yoki ayz yoki periz rozuga o'xshash özür bolgan sharoitda baş tartsa bolmaydiganligi. İkinci, ayol kişi erining talbiga aytganlik özürsiz maqul bolmasa, maqul bolguchilik muddatda ferishtalarning qarag'ish lannetlariga uchraydi. Hadisdagi chaqirilgan vaqtga kişinin xas qilinishi talabga ayollarning qo'shilishining o'zurligini ta'kidlash uchun bo'lgan. Chunki kechida talab kuchli bo'ladi. 3. Ayol kishi o'zining bosh tortganligidan erining g'azablanmaydiganligini bilsa, bu holda farishtalarning la'nat o'qimaydiganligi, eng yaxshisi ayol turmushining xushal xo'rim davomlashi va mehribonlikning kuchayishi uchun qo'shilsa yaxshi ekanligi. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qarindoshlar, yaxshilar bahsini o'qib 741 bet 336 vaqt kelgan. Davomlashtiramiz. Yenida bar turuqliq erning ruxsatsiz ayol kishining nafli ro'za tutishining haromligi to'g'risida. 1750 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ayol kishining eri bar turuqliq erining ruxsatsiz nafli ro'za tutishi va birovni uyga kirishga ruxsat qilishi haromdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, yenida bar chaqda ayol kishining erining yiqilishiga to'sqinlik bo'lgan nafli ro'zani erining ruxsatsiz tutishiga bo'lmaydiganligi. Chunki erning haqqi ayolning nafli ro'za tutishidan ustun turadi. Agar ayol kishi ruxsatsiz nafli ro'za tutganda erining ayolining nafli ro'zasini buzitishining durust bo'lganligi. Ikkinchi, ayol kishi eri yoqtirmaydigan kishilarni va ilm talab qilsa mujohidning ajri bo'lganligi. Erining ruxsatsiz uyga boshlasa harom bo'ladiganligi. 337 bab birer imamga iqtido qilguvchining imomdan burun ruku yoki sajdadan beshini ko'tarishining haromligi to'g'risida. 1751 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom sizlardan bir kim beshini imomdan burun ko'tarsa, u Allohning uning beshini eshakning beshida qilib qo'yishidan qo'rqmamdi degan. Yoki suratini eshakning suratidek mubaddal qilib qo'yishidan qo'rqmamdi degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, namozning ruku, sajda yoki qiyomga o'xshash asosiy rukunlarida imomdan ilgari ketishning harom ekanligi. Haromlikning dalili shuki, bu qilmishning jazosi eng qattiq azob bo'lgan chiroyining mubaddal qilinishi deb aytilgan. Lekin u kishining namozi gunoh bilan ado topadiganligi. Ikkinchi, yuqorqi ishni uning hukmini bilib turib qasddan qilsa harom bo'ladiganligi. Uchinchi, namozda imomga ergashganda namozning kamol ado bo'ladiganligi va namozning Alloh taoloning dargohida maqbul bo'ladiganligi. 338 bab namozda turgan kishining qo'lini biqinga qo'yib turishining yaxshi emasligi to'g'risida. 1752 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Rasululloh namozda turgan odamning qo'lini biqinga qo'yib turishdan cheklagan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi namozda qo'lini beliga qo'yib turishning yaxshi emasligi. Bunda qilishning akavurlikning ifodasi ekanligi. Tabarani va Bayhaqi rivoyat qilgan yana bir hadisda namazda bilim tuturuş dozaq ahlining ishi deyilgan. Lekin biror o'zri sababli qo'lini biliga qo'ysa bo'lganligi. 339 bab tamoq tayyor bo'lib kishining nafsi taqildab turgan yoki oldi orqa tahorat qilib turgan chog'da namoz o'qishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1753 hadis Oisha radhiyallohu anha da rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning mundaq deganligini anglagan. Tamoq tayyor bo'lib qolganda va tahorat Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, yemek-ichmek bar turib, och qo'rsoq yoki ussizlik holatida namoz o'qishning yaxshi emasligi. Chunki bunda qilganda namozni huzuri qalb bilan o'qib bo'lmaydiganligi. Ikkinchi, cho'ng kichik tahorat qilib ketayotgan holatda namoz o'qisa yaxshi bo'lmaydiganligi. Chunki bunda qilish kishining fikrini chechib, namozda xushu bilan turib bo'lmaydiganligi. Uchinchi, namozga hali vaqt bor bo'lsa, tamoq tayyor bo'lib qolganda va tahorat qilib turganda namoz o'qishning makruh ekanligi. Agar namoz vaqti qisqarib qolgan bo'lsa, namoz o'qisa bo'laveradiganligi. Yaxshilar bahsi 742 bet 340 bab namozda turib osmon qarashni ma'ni qilish to'g'risida. 1754 hadis Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kishilar namozda turib nimishqa osmonga qaraydi, ular hargiz undaq qilmasin. Undaq qildigan bo'lsa, ularning ko'zlari ko'r bo'lsin. Buxoriy rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, namoz orasida osmonga qarashning yaxshi emasligi. Chunki bunda qilganlik adabsizlik va xushuni buzish hisoblanadi. Ikkinchi, namoz sirtida duo qilayotgan yoki o'ylanayotganda osmonga qarashning yaxshi ish ekanligi. 341 bab namozda turgan odamning uzrsiz uyoq bu yoqqa qarashining yaxshi emasligi to'g'risida. 1755 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, men payg'ambar alayhissalomdan namoz o'qiyotgan kishining o'ng so'lga qarash masalasini so'radim. Payg'ambar alayhissalom bu bo'lsa bandaning namozidan shaytonning o'g'irlab ketganligi bo'ladi degan. Buxoriy rivoyat qilgan. 1756 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: namozda turib u yoq bu yoqqa qarashdan saqlangan. Chunki namozda turib u yoq bu yoqqa qarashning o'zi kishini halokatga olib boradi. Qarashga majbur bo'lib qolsang, farz namozda emas, nafl namozda qarag'in. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari. Birinchi, namozda u yoq bu yoqqa qarashning yaxshi emasligi. Chunki bunday qilish g'ofillikning va xushuning kamligining alomati bo'lib, shaytonning aldirishib kelganligi. Shaytonning namoz o'quvchilarni g'aflatga qo'yishga tirishadiganligi. Shuningdek, namozda u yoq bu yoqqa qarash halokat sababi ekanligi. Chunki bu qilmish ibodat vaqtida shaytonning vasvasasiga erishib, Alloh taolodan yuz o'girish bo'lib qolganligi. Odatdagi makruh ishlarga sil qarash va makruh ishlarni qilaverishning haromga olib boradiganligi. Ikkinchi, namozda biror uzr bo'lsa, u yoq bu yoqqa qarashga bo'ladiganligi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom Hunayn tarafda turib dushman tarafga kechida oyoqcha avatgan. Atigan bombat o'qitib, oyoqcha kelgan tarafga qaragan degan rivoyat bor. Uchinchi, nafl ibodatlarda u yoq bu yoqqa qarashning makruhligi farz ibodatlarga qaraganda yengilroq bo'ladi. Chunki shariatning farz ibodatga ko'ngil bo'lishi nafl ibodatlarga ko'ngil bo'lishini yuqori turadi. To'rtinchi, yuqoridagi u yoq bu yoqqa qarash yuz bilan qarashni ko'rsatadi. Lekin gavdasi bilan burilib qarash bo'lsa harom bo'lib, namozni buzadi. Chunki gavdasini burab qarash qibla keltirishni iborat namozning shartiga daxl yetkazib qo'ydi. Yaxshilar bag'isi 342 bab qabrlarga qarab namoz o'qishni ma'ni qilish to'g'risida. 1757 hadis. Abu Marsad radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning mundoq deganligini anglagan. Qabrlarga qarab namoz o'qimanglar va qabrlarning ustida o'ltirmanglar. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, qabrga yuz keltirishni maqsad qilib hech qanday to'soqsiz qabrga qarab namoz o'qish harom. Agar oraliqda to'soq bo'lib qabrga yuz keltirishni maqsad qilmay namoz o'qisa yaxshi emas. Buningdagi hikmat bu Alloh taolodan boshqa o'qiganlik bo'ladi va mushriklik fitnasiga duchor bo'lib qolish xavfi bor. Ikkinchi, qabr ustida o'tirishning cheklanadiganligi. Chunki bunday qilish Alloh taolo hurmatga yaratgan insonni ko'zga ilmay xorliganlik hisoblanadiganligi. Imom Navaviy mundoq deydi: hadisshunoslar qabrga qotirish yaxshi emas. Qabr ustida o'tirish, shuningdek qabrga yo'linish, tayinib turish cheklangan ish degan. 343 bab namoz o'qiyotgan odamning oldidan o'tishning haromligi to'g'risida. 1758 hadis. Abu Juhaym Abdullah ibn Aris radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: agar namoz o'qiyotgan odamning oldidan o'tkichi o'ziga qanday gunoh bo'lganligini bilsa edi, uning namoz o'qishning oldidan o'tmay 40 kun yoki 40 yil kutib turgan albatta yaxshi bo'ladi. Rivoyat qiluvchi: men Rasulullohning 40 kun yoki 40 oy yoki 40 yil deganligini jazm qila olmadim degan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tishning harom ekanligi. Agar masjidda namoz o'qiyotgan bo'lsa, u kishi bilan sajda qilgan o'rnining o'rtasidan o'tish harom. Ikkinchi, agar masjiddan boshqa o'rinda bo'lib, oldida to'soq qo'ygan bo'lsa, to'soq bilan u kishi o'rtasidan o'tish harom. Agar to'soq yo'q holda namoz o'qiyotgan bo'lsa, oldidan o'tish harom emas. Ikkinchi, to'soq oldiga tiklab qo'ygan asa yoki boshqa narsalar bo'lib 1 yoki 1,5 metr oraliqda tikilish kerak. Agar 1 metrdan yiroq oraliqda tiklab qo'yilgan bo'lsa, oraliqdan o'tish harom emas. Yuqorqi hukm farz va nafl namozlarga o'rtaq tatbiqlanadi. Yaxshilar bag'isi 745 bab, 344 bab. Muazzin takbir aytib farz namoz o'qilgan chaqda mayli mush namozning sunnati bo'lsin yoki nafl namozlar bo'lsin, o'qishning makruhligi to'g'risida. 1759 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: farz namozga takbir aytilgan chaqda farz namozdan boshqa namoz o'qishga bo'lmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: farz namoz o'qilayotgan yoki o'qilishga oz qolgan vaqtda nafl namozni boshlashga shuru qilishga bo'lmaydiganligi. Abu Hanifa bilan Imom Malik aytadi: bomdod namozining sunnatini farz boshlanib birinchi rakat oxirlashgacha o'qib bo'lishga ko'zi yetsa, sunnatdan burun o'qisa bo'ladi. Farz namoz o'qilayotganda nafl namozni o'qishni cheklashga hikmat: birinchidan farzning to'liqligini saqlash, ikkinchidan imom bilan jamoat orasida birdaklik bo'lish uchun birinchi takbirga ulgurish. 345 bab juma kunining kunduzini ro'za tutishga, kechasini namoz o'qishga xos qilishning yaxshi emasligi to'g'risida. 1760 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: yolg'iz juma kunining kechasini tahajjud namozi o'qishga, kunlarning ichida juma kunini ro'za tutishga xos qilib olmanglar. Lekin juma kuni odatlangan ro'zalarga to'g'ri kelib qolsa, tutsanglar kerak yo'q. Muslim rivoyat qilgan.
1761 hadis. Abu Hurayra radhiyallahu anhu'dan rivoyat qilinadi ki, Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim deydi. Sizlardan bir kim cuma günü roza tutsa, onun oldidagi yoki keyindagi bir kunni qo'shib tutsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1762 hadis. Muhammad ibn Abbaddan rivoyat qilinadiki, u mundaq degan: "Men Jabir radhiyallohu anhudan Rasululloh cuma kuni roza tutishni ma'ni qilganmi deb so'rasam, u ha dedi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1763 hadis. Müminlarning anasi Juvayriya radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Rasululloh cuma kuni uning qishga kirganda u roza tutuqliq edi. Rasululloh uningga tunigin roza tutganmiding dedi. U yo'q dedi. Rasululloh atim roza tutmoqchimisan degan edi, u yana yo'q dedi. Undaq bo'lsa rozani ichib etgin dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari. Birinchi, juma kunining kunduzini rozaga yoki kechasini namoz o'qishga xos qilishning makruh bo'lganligi. Olimlar buning asosiy sababini to'ynikdek bayon qilgan. Shanba, yakshanba kunlarini ibodatga xos qilgan Yahudi xristianlarga ibodat usuli va kunlarni ulug'lash ishlarida qaram-qarshi o'tish yaxshi. Bu yerdagi cheklash haromlikni ifodalamaydi. Chunki bu yerda hayit kunlaridagi Alloh taoloning ziyofatidan roza tutib, yuz o'rishga o'xshash haromlik sabablari mavjud emas. Ikkinchi, juma kunidagi roza tövendikidek chiqarilish to'g'ri kelsa hech vaqt yo'q. Birinchi, juma kuni roza tutaman deb Alloh taologa va'da qilgan bo'lsa yoki Zulhijjaning 10-kuni degandek boshqa shariy sabab to'g'ri kelib qolsa. Ikkinchi, juma rozasini payshanba yoki shanba kuni bilan birlashtirib tutgan bo'lsa. Uchinchi, faqat juma kuni ular bir kun roza tutgan kishining ig'iz ichitishi yaxshi. 346-bab 2-3 kun yemay ichmay roza tutishning haromligi to'g'risida. 1764-hadis. Abu Hurayra va Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Rasululloh yemay ichmay ulab roza tutishni ma'ni qilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 1765-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Rasululloh yemay ichmay ulab roza tutishni ma'ni qildi. Sahobalar sen ulab roza tutsang'u dedi. Rasululloh men sizlarga o'xshamayman. Menga yeydigan va ichadigan narsalar berilib, ya'ni menga Alloh tarafından yegandek va ichgandek kuch-quvvat berilib turdi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadislarning muhim nuqtalari. Birinchi, ulab roza tutish islom ummati uchun cheklangan ish. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalom alohida xususiyatlarga ega. Gahi ummatiga majburiyat bo'lmagan ish payg'ambar alayhissalomga majburiyat bo'ladi. Ummatiga joiz ish uningga joiz bo'lmay qoladi. Ba'zida ummatiga durust bo'lgan ish payg'ambar alayhissalomni texnik yusidan uningga durust bo'lmaydi. Uchinchi, ulab roza tutish payg'ambar alayhissalomning xususiyati bo'lib, boshqa kishilarga berilmagan kuch-quvvat va sabrchanlik payg'ambar alayhissalomga berilgan. Fatih İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi. Evet. Kadın hastalıkları ve doğum 2. Poliklinik. Evet. Doktorunuz Güler Ateşer. Tamam. 3 Temmuz Salı yarın 11-16. Tamam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Nereden de geçmiş olsun. Allah razı olsun. Görüşürüz. Plakası hangisinin? 34 değil 05 05 RN 363 363 2 tane. 3 kişi. Bir motor, bir kızla bir motorun arkasında çocuk geldi. Aha. O da onun az bir şey büyüdü. Onu da çocuğun yaşta tutmaz çünkü küçüktü o da. Evet. Ondan sonra ikisi öyle